Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Allohning yo'lida nimani sarf qilmanglar, Alloh uni bilib turg'uchidir. Sura Al-Imron 92-oyat to'g'risida. Yaxshi ko'rgan mol-mulkni sadaqa qilish yaxshilikning qatoridan ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Talha Madinadagi ansariylarning ichida mol dunyosi eng ko'p kishi edi. U mol mulklarining ichidan Bayriha degan beg'ini bek yaxshi ko'rdi. U bog' payg'ambar alayhisalomning masjididan o'dildi edi. Payg'ambar alayhisalom bog'ning ichiga kirib, uning tatliq suvlaridan ichetdi. Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyat tushganda, Abu Talha: Ey Allohning payg'ambari, shaksizki Alloh taolo yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar dedi. Haqiqatan men mol-mulklarimning ichida Bayha degan beg'imni bek yaxshi ko'raman. U Alloh yo'lida sadiqa bo'lsin. Men uning savobini Allohdan umid qilaman. Ey Allohning payg'ambari, sen uni Alloh taolaning sen ko'rsatgan bo'yicha bir taraf qilgan dedi. Payg'ambar alayhisalom pah bu foydali mol bo'ldi. Bu foydali mol bo'ldi. Ya'ni Alloh taolaning dargohida savobi ko'p mol bo'ldi. Men sening so'zingni angladim. Men sening uni urug' tuqqanlaringga sadiqa qilishingni to'g'ri ko'raman dedi. Abu Talha: ey Allohning payg'ambari, men sen deganda qilaman dedi. Ondan Abu Talha beg'ini urug' tuqqanlariga va tog'asining bolalariga bo'lib berdi. Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi. Umar roziyallohu anhu: ey Allohning payg'ambari, men Xaybardagi olgan nisibamdan yaxshiroq bir molga erisholmadim. Sen u nisibamni qandoq bir taraf qilishimga buyursan dedi. Payg'ambar alayhisalom aslisini tutib qilib, uning foydasini Alloh taolaning yo'lida sadaqa qilgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Tavrat nozil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhisalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shi va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shundan keyin, ya'ni ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin, kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Islom dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergashinglar. U ya'ni Ibrohim mushriklardan emas edi. Sura Al-Imron 93, 94, 95-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Muhammad alayhisalomdan so'ralgan savollari to'g'risida. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum yahudiylar payg'ambar alayhisalomning yoniga kelib, biz payg'ambardan boshqasini bilmaydigan bir necha xil xislatlarni senda so'raymiz dedi. Payg'ambar alayhisalom: sizlar mendan xohlagan narsanglarni so'ranglar, lekin men sizlar biladigan bir narsani so'zlab bersam, ya'ni men sizlarning savollaringizga to'g'ri javob bersam, sizlar menga ergashib islomga kirishga, Alloh taolaning ahdisini va Yaqub alayhisalom o'zining bolalaridan olgan va'dini menga beringlar dedi. Ya'ni men sizlarning savollaringizga javob bersam, sizlar menga ergashinglar va ergashishga va'da beringlar dedi. Yahudiylar shunday qilaylar dedi. Payg'ambar alayhisalom: undaq bo'lsa, xohlaganlarni so'ranglar dedi. Yahudiylar: sen bizga 4 xislatdan xabar bergan dedi. Ya'ni sen bizga Isroil, ya'ni Yaqub alayhisalom o'ziga qaysi yemekliklarni harom qilganligini, er kishi bilan ayol kishining spermasining qandoq bo'lganligini, spermadan o'g'il bilan qizning qandoq yaratilganligini va bu savolsiz payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhisalom demakchi qandoq o'ylaydiganligi va farishtalarning qaysini uningga yaqin ekanligi to'g'ri xabar bergan dedi. Payg'ambar alayhisalom agar ular bu ishlarni so'zlab bersa, ularning o'ziga ergashganligiga va'da ilib bo'lgandan keyin yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan zot, ya'ni Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar Isroil, ya'ni Yaqub alayhisalom qattiq kasal bo'lib qilib, kesli uzungacha saqaymaganda, agar Alloh uning kesiliga shifolik bersa, buning shukr etish uchun o'zi eng yaxshi ko'radigan ichimlik to'gining sutini va eng yaxshi ko'radigan tamoqqa to'gining go'shini yeyishni o'ziga harom qilib nazar qilganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar: ey Allohning payg'ambari, shundoq bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhisalom: ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhisalom Tavratni Musoga tushirgan. Ibodatga yolg'iz o'ziga loyiq bo'lgan Allohning
Nam bilan sizlardan so'rayman. Sizlar er kishining spermisining oq rangda qo'yiq bo'lganligini, ayol kishining spermisining suyuq seriq rang bo'lganligini, o ikki spermidan qaysi biri besib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bolaning spermisi eshib ketguchiga o'xshaydiganligini, agar er kishining spermisi ayol kishining spermisidan besib ketganda, o spermining Alloh taolaning izni bilan o'g'il bo'lganligini, agar ayol kishining spermisi er kishining spermisidan besib ketsa, o spermining Alloh taolaning izni bilan qiz bo'lganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar ha dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh ularga guvoh bo'lgan dedi. Payg'ambar alayhissalom Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Savotsiz bu payg'ambarning ikki ko'zi uxlasa, uning dilining uxlamaydiganligini bilamsizlar dedi. Ular ha dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh guvoh bo'lgan dedi. Yahudiylar payg'ambar alayhissalomga farishtalardan kimning sana eng yaqin ekanligi bizga deb bergan, andan biz sana agishimiz yoki agishmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom mening yaqinim Jibrildir. O Alloh taolo avatgan har bir payg'ambarning yaqinidir. Albatta biz sana agashdik dedi. Shu chog'da Alloh taolo mundoq dedi: aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgarigina, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mo'minlarga bishorat berguchi, Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Sura Baqara 97-oyat. İsrail ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shti va boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Yaqub alayhissalom uni o'ziga Tavrat tushishdan burun harom qildi. Bu oyatning buning oldidagi oyatlar bilan bundoq ikki turlik munosabati bor. Uning biri Isroil Yaqub alayhissalom o'zi eng yaxshi ko'radigan narsani o'ziga harom qilib, o narsalarni Alloh yo'lida tark etdi. Qolgan narsalarni harom qilish ularning shariatida durust edi. Bu Alloh taolaning yaxshi ko'rgan narsalardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyatidir. Din keyindir. Yaqub alayhissalomning kesilga shifoliq bersa, uningga shukr etish yusidan o'zi yaxshi ko'radigan to'g'rining suti va go'shini o'ziga harom qilganligi bizning shariatimizda yo'l qo'yilgan. Bu bizning shariatimizdagi banda Alloh taolaning yo'lida o'zi yaxshi ko'radigan va uning erishishga tashna bo'lgan narsani sadiq qilishdan iborat hukmga munosibdir. Alloh taolo bandalarni o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan sadiq qilishga buyurib mundoq dedi: Allohni so'yish yusidan xish aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabillarga, ya'ni pul melidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishga pul mol yordam berish yaxshi amal kirdi. Sura Baqara 177-oyatning bir qismi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Sura Inson 8-oyat. U munosabatning ikkinchisi. Alloh taolo yuqoridagi oyatlarda xristianlarga va ularning Isa alayhissalom to'g'risida xato e'tiqodlariga raddiya berib va ularning yolg'onchiliklarini oshkorlab, Isa alayhissalom va uning onasi to'g'risidagi haqiqatni bayon qilib, Isoni o'zining qudrati va o'zining irodasi bilan qandoq yaratganligini va Bani Isroillarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirish uchun uni ularga payg'ambar qilib avatganligini so'zlab o'tgan edi. Bu yerda Yahudiylarga Alloh ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin raddiya berishga va ularning inkor qilgan hukmining barhaq amaldan qoldirilganligini bayon qilishga boshladi. Alloh taolo ularning kitobi Tavratda mundoq degan: Nuh alayhissalom kemidan tushgan vaqtida Alloh taolo ularga zimindagi o'milaydigan jonliqning hammasini yeyishga ruxsat berdi. Ondan Isroil, ya'ni Yaqub o'ziga to'gining go'shti bilan uning sutini harom qildi. Uning bolalari bu ikki narsani harom deb bilishda Yaqub alayhissalomga agishdi. Tavrat bu narsalarni va undan boshqa narsalarni harom qilib keldi. Alloh taolo Adam alayhissalomga qizlarini o'zining o'g'illariga ilib berishga ruxsat qilgan edi. Bu ruxsat bir zamondan keyin harom qilindi. Bir ayolni yana bir ayoldan ortiq ko'rish Ibrohim alayhissalomning shariatida durust edi. Ibrohim alayhissalom Saradan Hajarni ortiq ko'rgan edi. Bu ish Tavratda Yahudiylarga harom qilindi. Shuningdek, ojiz singilni bir kishining birla vaqt elishi durust edi. Buni Yaqub alayhissalom qilgan edi. Ondan bu Yahudiylarga Tavratda harom qilindi. Buning hammasi ularning qo'ldagi kitobi Tavratda bayon qilingandir. Bu xil ishlar bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatida bo'lgan o'zgarishdir.
Shuningdek, Alloh taolo Tavratda harom qilgan ba'zi narsalarni Isa alayhissalomga halol qilib yo'lga qo'yib bergan narsada Isaga ergashmaslikda ularning nima haddi bor? Balki ular Isoni yolg'onchiga chiqardi va uningga qarshilik qildi. Shuningdek, Alloh taolo Muhammad alayhissalomni uning bilan birga avatgan to'g'ri din, to'g'ri yo'l va buvisi Ibrohim alayhissalomning diniga ularning erishmaslikka nima haddi bor? Tavrat nazil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Tavrat tushishdan burun Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan taomdan boshqa hamma taomlarni Bani Isroilga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rasul bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Ya'ni cheksiz Tavrat bilan bizga haqiqatni so'zlaguchidir. Shuningdek keyin ya'ni ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Ya'ni biz yuqorida bir payg'ambar bilan, ya'ni bir payg'ambarning shariatining oraliqida o'zgarishning bo'lganligini bayon qilib bo'lgandan keyin kim Alloh taologa yolg'onni choplasa va Alloh taolo yahudiylarga shanba kunligi dam olishni va davomli Tavratni ching tutishni yo'lga qo'yib berdi. Ularni hujjat va paketlar bilan Alloh tarafiga chaqiradigan boshqa bir payg'ambarni avatmadi deb da'vo qilsa, bu da'voni qiluvchilar zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh taolo Qur'onda xabar bergan va yo'lga qo'yib bergan narsida rostchildir degan. Islom dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergashinglar. U ya'ni Ibrohim mushriklardan emas edi. Ya'ni sizlar Alloh taolo Muhammad alayhissalomning tili orqali Qur'onda yo'lga qo'yib bergan islomdan iborat Ibrohim alayhissalomning diniga ergashinglar. Chunki u shak yo'q bir haqiqat. Hech qanday payg'ambar u yo'ldan mukammalroq va ochiqroq to'g'ri bir yo'lni ekelmagandir degan. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning diniga ergashish to'g'risida mundaq deydi: Ey Muhammad, bu mushriklarga aytqinki, Parvardigorim meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, botil dinlardan to'g'ri dinga buralgan Ibrohimning diniga boshladi. Ibrohim mushriklardan emas edi. Sur An'am 161-oyat. Ondan sana botil dinlardan haq dinga buralg'ichi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'ichi Ibrohimning diniga ergashgan. Ibrohim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sur Nahl 123-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Uningda ochiq alomatlar borki, maqomi Ibrohim shularning biri. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Qodir bo'la olgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Kimki inkor qiladigan, ya'ni hajni tark etadigan, ziyni o'ziga. Shubhasizki Alloh ahli jahondan, ya'ni ularning ibodatidan behojatdir. Sura Al-Imron 96-97-oyat to'g'risida. Ka'baning ibodat uchun silingan tunji uy ekanligi to'g'risida. Haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Ya'ni Ka'ba tavof qilish, namoz o'qish va e'tikofda o'tirishga o'xshash barliq kishilarning ibodat qilish uchun tunji silingan uydir. Shundaqla Ibrohim alayhissalom xristian va yahudiylarning har ikkilisi Ibrohim alayhissalomni o'zlarining dinida va o'zlarini uning yo'lida deb gumon qilishdi. Ya'ni salgan uydir. Ular Ibrohim alayhissalom salgan uydir. Ular o'zlarini Ibrohim alayhissalomning dinida deb gumon qiladi. Lekin ular Alloh taolaning buyrug'i bilan Ibrohim alayhissalom salgan va kishilarni haj qilishga chaqirgan Baytullohga haj qilish uchun bormaydi. Ka'ba ibodat qilish uchun tunji silingan uy bo'lg'achqa Alloh taolo mundaq deydi: Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Imom Ahmad Abu Zar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, tunji bo'lib zamonga silingan masjid qaysi?" deb so'radim. U Haram masjidi deb javob berdi. Men uningdan keyingisi qaysi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidi deb javob berdi. Men u ikkisining oraliqida qancha vaqt bor deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom 40 yil bor. Qayerda namoz o'qishga to'g'ri kelsa, shu yerda o'qigan. Uning hammasi masjiddir deb javob berdi. Ka'baning Makka deb atalishi va Makkaning ismlari to'g'risida. Alloh taolo haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir degan oyat ediki, Makka bo'lsa mashhur rivoyatga asosan Makkaning ismlaridandir. Makka bu ism bilan ataldi, chunki zolimlar Makkada boshlarini egatdi deyiladi. Kishilar Makkada qisd
bildiganligi uchun shundoq deb atagan degan ko'z qarashim bor. Olimlar Makka halok qilg'uchi, chunki u zolimlarni halok qiladi. Qistonchilik, chunki hayda qistonchilik bo'ldi. Makkaning ma'nosi bilan o'xshash. Baytul Atiq, tunji uy. Baytul Haram, urush qilib cheklangan uy. Baladul Amin, tinch shahar. Ma'mun, xotirjam o'rin. Ummu Rahmi, rahmatning manbasi. Ummul Qura, kanitlarning markazi. Salah, o'ngshug'chi. Arish, taxt. Qadis, gunohlardan poklug'chi. Muqaddasa, pok o'rin. Annasa, qo'g'lug'chi, chunki Ka'baning qishida yomonlik qilgan kishi uningdan haydab chiqariladi. Albasa, vayron qilg'uchi, chunki Ka'baning yinda gunoh o'tkazgan kishini Ka'ba vayron qiladi. Xotima, zolimlarning hayvasini sundiruvchi. Nasaha, qo'g'lug'chi. Ar-Rais, bosh, chunki Makka boshqa kanitlarning beshi hisoblanadi. Kusa, Ibrohim alayhissalom, Ismoil alayhissalom Iroqdagi Kusa degan yerdan kelib Makkaga yerlashgan tunji kishilar bo'lg'achqa Kusa degan nom bilan ataldi. Balda, shahar, chunki Makkaning oldida boshqa shaharlar shahar hisoblanmaydi. Bunya, bino qilingan. Ba'zilar Ka'ba yer yuzida bino qilingan uylarning ichidagi eng ulug' uy bo'lg'achqa shundoq atalgan deydi. Va ba'zilar uni Ibrohim alayhissalom bino qilgan bo'lg'achqa shundoq atalgan deydi. Va Al-Ka'ba, ko'p shakllik, chunki Ka'ba to'rtchasidir degan ismlar bilan ataldi. İbrahim alayhissalom turgan o'rin maqom Ibrohim to'g'risida. Uningda ochiq alomatlar borki, ya'ni Ka'bada uni Ibrohim alayhissalomning solganligining oshkora alomatlari bor. Shaksiz Alloh taolo uni katta va ulug' qildi. Ondan Alloh taolo mundoq deydi: "Maqom Ibrohim shularning biri." Ya'ni bu oyatda ko'zda tutilgan tosh Ka'baning temi qo'pirilib, egizlab ketganda Ibrohim alayhissalom tomni texim egiz qo'pirish uchun ustiga chiqib turgan. Uning o'g'li Ismoil alayhissalom pastda turib, toshlarni sunib bergan vaqtdagi Ibrohimning dastlab turgan toshdir. U tosh Ka'baning temiga yaqin yo'lab qo'yilgan edi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning xalifalik zamonida hojilarning Ka'bani tavof qilishga osonlik yaratib berish uchun va tavof qilayotganlarning tavofdan keyin uning qishida namoz o'qiyotgan kishilarga daxl qilib namozidan ozdirib o'tmaslik uchun uni sharq tarafga o'tkazib qo'ydi. Chunki Alloh taolo u toshning qishida namoz o'qishga buyurib mundoq dedi: "Kishilarga maqomi Ibrohimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar" dedik. Sura Baqara 125-oyatning bir qismi. Bu haqda yuqorida nurg'unlagan hadislarni bayon qildik. Uningda ochiq alomatlar borki, maqom Ibrohim shularning biri. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uningda oshkora alomatlar bor. Ibrohim alayhissalomning turgan o'rni u alomatlarning biridir. Mujohid Ibrohim alayhissalomning ikki putining u tashdagi izi oshkora alomatdir dedi. Boshqa olimlarmi shu ko'z qarashga qo'shildi. Haramning xotirjam o'rin ekanligi to'g'risida. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Ya'ni bir narsadan qo'rqgan kishi haramga kirsa, hamma qo'rqinishdan xotirjam bo'ladi. Islom kelishdan burungi zamonda shundoq edi. Bu haqda Hasan Basri va boshqalarmi mundoq deydi: Islom kelishdan burun zamonda bir kishi odam o'ltirib qo'yib, bo'yniga yongdan to'qilgan bir parcha raxtni ortib haramga kiraversa, haramning u odam ichida o'ltirilgan odamning bolasi yo'liqsimi yoki haramdan chiqqunchalik uningga chiqilmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ular ya'ni mushriklar ko'rmamdiki, biz haramni amon joy qildik. Holbuki ularning atrofidagi kishilar asir ilinyotidi va o'ltirilyotidi. Sura Ankabut 67-oyatning bir qismi. Bu uy ya'ni Baytulloh Allohning parvardigoriga ibodat qilsinki, ularni ochliqda oziqlantirdi. Ularni qo'rqinishdan amin qildi. Sura Quraysh 3-4-oyat. Haramning xotirjam o'rin bo'lganligining hurmati uchun haram ichida bir qism ishlarni qilish cheklangandir. Masalan, uningdagi uy hayvonlarini ovlash, ularni ovlaridan urkitish, uning daraxtlarini kesish va uning o'choqlarini yulish qatorliqlar. Bu haqda sahobalardan nurg'unlagan hadislar rivoyat qilindi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilgan tuvandagi hadis shu hadislarning qatoridandir. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Makka fathi bo'lgan kuni mundoq deganligini rivoyat qiladi: bugundan boshlab hijrat qilish tugadi, lekin jihad qilish va jihodga niyat qilish bordir. Jihodga chaqirilsanglar, jihodga chiqinglar. Payg'ambar alayhissalom u kuni yana mundoq deydi: Alloh taolo bu shaharni, ya'ni Makkani osmon zaminni yaratgan kuniga hurmatli qilgan.
Bu shahar Alloh taolaning harom qilishi bilan toki qiyomat kunigacha hurmatli qilingandir. Mendan burun hech bir kishiga Makkada urush qilish halol qilinmagan edi. Menga kunduzda 1 soatlab urush qilish halol qilindi. Ondan yana Makka Alloh taolaning harom qilishi bilan toki qiyomat kunigacha harom qilindi. Uning tikini o'rilmaydi, hayvonlari urkitilmaydi. Uningda tushib qolgan narsa faqat o'z narsining tushib qolganligini kishilarga e'lon qilib, uni egasiga yetkazib beradigan kishidan boshqa bir kishi olmaydi. Uning yeshil o'tcho'blari yo'linmaydi. Abbos, ey Alloh taolaning payg'ambari, sen bizga izhir degan daraxtni kesishimizga ruxsat qilsang, uni to'mirchilik va zaygarchilik kasblarida yiqilg'i qilish va uylarimizning ustini yepish uchun ishlatamiz dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularga izhir degan daraxtni kesishga ruxsat qildi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Shurey Adaviyning mundoq deganligini rivoyat qildi. U Amir ibn Said Makkaga elchi avatilgan vaqtida uningga ey boshliq, Makka fathi bo'lgan kunning ertasi payg'ambar alayhissalom so'zlagan. Uning so'zlaganligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. U o'z qulqim bilan anglab yod elib olgan bir so'zni sana so'zlab berishimga ruxsat qilsang dedi. Amir uning ruxsat qildi. U so'zini boshlab mundoq dedi. Payg'ambar alayhissalom avval Alloh taologa hamd sano aytgandan keyin cheksiz Makkani Alloh hurmatli qilgandir. Uni kishilar hurmatli qilgan emas. Alloh taologa va qiyomat kuniga iymon keltirgan kishining uningda qon to'kishi va uning daraxtlarini kesishi halol emas. Agar bir kishi payg'ambar alayhissalom bu yerda urush qilgan, shun bu yerda urush qilishga bo'ladi deb qarasa, uning Alloh faqat payg'ambarga uningga urushni ruxsat qildi. Sizlarga ruxsat qilmadi denglar. Alloh taolo menga kunduzli 1 soatlab urush qilishni halol qilindi. Cheksizki uning hozirgi haromligi uning burungi haromligiga o'xshashdir. Bu yerda hozir bo'lgan kishi so'zini yo'q kishiga yetkazib qo'ysin dedi. Ondan Abu Shurayhdan sen bu so'zlarni Amirga so'zlab bersang, Amir sana nima dedi deb so'radi. Va Amir menga ey Abu Shurayh, men buni sendan yaxshiroq bilaman. Haram degan asiga bir kishini o'ldirib yoki buzg'unchilik qilib, qechib berib uning kirgan kishiga panohlik bermaydi deb javob berdi. İmam Muslim Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sizlardan biringlarning Makkadagi qurol ko'tarib yurishi halol emas. Abdullah ibn Adi ibn Hamra Zuhri payg'ambar alayhissalomning Makka bozoridagi Hazvara degan yerida turib Makkaga Allohning nomi bilan qasam qilaman, sen albatta Alloh taolaning ziminining eng yaxshisi va Alloh taolaning ziminidan Allohga eng yaxshi ko'rindigini sen. Agar men sendan qo'g'lab chiqarilmagan bo'lsam, hargiz chiqib ketmaydim deganligini angladim deydi. Hajning farz ekanligi to'g'risida. Qodir bo'lgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Bu haj qilishning farz ekanligini bayon qilib kelgan oyatdir. Haj qilish islom dinining asosiy prinsiplarining biri ekanligi to'g'risida nurg'unlagan hadislar bor. Butun musulmonlarga uning shunday ekanligida birlik keldi. Qur'on va hadisning mazmuniga va musulmonlarning o'rtaq qarashi bo'yicha qaraganda, haj qilishga qodir bo'lgan har qanday musulmonga umrda bir qatam haj qilish farz bo'ladi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bizga vaz aytib, ey xaloyiqlar, shubhisizki haj qilish sizlarga farz qilindi. Sizlar haj qilinglar dedi. Bir kishi ey Allohning payg'ambari, har yil haj qilamizmi deb so'radi. Bu kishi savolni 3 qatam so'rag'ichlik payg'ambar alayhissalom unga javob bermadi. Ondan payg'ambar alayhissalom agar ha desam albatta haj qilish har yili farz bo'lib qoladi va sizlar unga qodir bo'la olmaytinglar. Payg'ambar alayhissalom so'zini davom qilib, men sizlarga yo'l qo'ygan narsalar sizlarga menga yo'l qo'yinglar. Ya'ni men sizlarni mundoq qilinglar deb buyurmasam, sizlar uni qilamizmi deb so'rab turib olmanglar. Sizlardan ilgari o'tgan kishilar o'rinsiz ko'p savol so'rganligi va o'zlariga avatilgan payg'ambarlar bilan qarshilashganligi sababidan halok bo'lgan edi. Men sizlarni bir ishga buyursam, sizlar uni imkoniyatlarning yetishicha qilinglar va men sizlarni bir ishdan to'ssam uni qilmanglar dedi. Hajning farz ekanligini inkor qilgan kishining kofir bo'lganligi to'g'risida. Kimki inkor qilgan, ya'ni hajni tark etadigan ziyni o'ziga. Shubhisizki Alloh ahli jahannamdan, ya'ni ularning ibodatidan behojatdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid va boshqalar mundoq deydi. Hajning farz ekanligini inkor qilgan kishi cheksiz kofir bo'ladi. Alloh taolo uningdan behojatdir. Abu Bakr Ismoil Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi haj qilishga kuchi yetib turibmi haj qilmasa, uning yahudi yoki xristian holatda o'lgani bilan hech farqi yo'q.
Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad aytqinki, ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar nima uchun Allohning oyatlarini inkor qilsizlar, vaholanki Alloh qilmishinglarga shahiddir. Ey Muhammad aytqinki, ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar islom dinini haqiqiga shahid bo'lib turib, nima uchun Allohning yo'lini agri ko'rsatishni qasdlab, mu'minlarni uningdan to'ssizlar. Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. Sura Al-Imron 98-99 oyat to'g'risida. Ahli kitobning kafir bo'lganligi va Alloh taolaning yo'lidan to'sqanligi uchun ularga malomat qilish to'g'risida. Ahli kitobning kafirlari odam bolasining kattasi, hamma payg'ambarlarning oxirgisi, osmon zaminning parvardigorining payg'ambari, Hashim jamiyatidan, arab millatidan, Makkalik savodsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomga oid ilgirki payg'ambarlar xush bishorat bergan xabarlarni bilimlar orqali Muhammad alayhissalom ilib kelgan dinni Alloh tarafidan ekanligini bilib turib, haqiqatga takabburlik qilganligi, Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganligi va mu'minlarni haq yo'ldan to'sganligi uchun Alloh taolo ularga malomat qiladi. Ahli kitobning qo'llaridagi ilgiriki payg'ambarlardan qolgan kitobga xiloflik qilgan shu ishlariga va payg'ambar alayhissalomni yolg'onchi deb uni inkor qilish va uningga tinchlik qilmishlariga Alloh taolo o'zining guvohchi bo'lganligi bilan ularni ogohlantirdi va ularning qilgan ishlaridan g'ofil emasligini xabar berdi. Alloh taolo ularning shu qilmishiga qarta u kuni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi dedi. Mana shu kunda Alloh ularni jazolaydi. Sura Shuara 88-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, agar ahli kitobdan bir firqaga itoat qilsanglar, mu'min bo'lganinglardan keyin ular sizlarni kafir qilib qo'ydi. Sizlarga Allohning oyatlari o'qilayotgan, ya'ni vahiy uzilib qolmay, Allohning oyatlari nozil bo'layotgan va oranglarda Allohning payg'ambari hayot tursa, qandoqmi kafir bo'lasizlar? Kimki Allohga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishadigan, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ladi. Sura Al-Imron 100-101 oyat to'g'risida. Musulmonlarni ahli kitobga bo'ysunishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'min bandalarini payg'ambari Muhammad alayhissalomni ularga payg'ambar qilib avatib berishdan iborat ato qilgan ne'matiga hasad qiladigan bir turkum ahli kitoblarga bo'ysunishdan to'sidi. Alloh taolo ahli kitobning mu'minlarga hasad qilganligi to'g'risida mundoq deydi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dinlarning haqligi oshkor bo'lgandan keyin hasad qilish yuzidan sizlarni iymoninglardan qaytarib kafir qilishni orzu qiladi. Sura Baqara 109-oyatning bir qismi. Shuningdek Alloh taolo bu yerda mundoq deydi: agar ahli kitobdan bir firqaga itoat qilsanglar, mu'min bo'lganinglardan keyin ular sizlarni kafir qilib qo'ydi. Sizlarga Allohning oyatlari o'qilayotgan, ya'ni vahiy uzilib qolmay, Allohning oyatlari nozil bo'layotgan va oranglarda Allohning payg'ambari hayot tursa, qandoqmi kafir bo'lasizlar? Ya'ni shaksizki, kufrlik sizlardan yiroqdir. Alloh sizlarni undan saqlasin. Shubhisizki Alloh taolaning oyatlari kech kunduz uzilmay tushyotdi. Allohning payg'ambari bu oyatlarni sizlarga o'qib berdi va uni sizlarga yetkazdi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning buni oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Ey kuffarlar, sizlar nemishqa Allohga iymon keltirmaysizlar? Halbuki payg'ambar sizlarni parvardigoringlarga iymon keltirishga chaqirdi. Alloh sizlardan chin ahd oldi. Agar iymon keltirishni iroda qilsanglar, iymonga oldiranglar. Sura Hadid 8-oyat. Bu vaqtda hadisda mundoq rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni sahobalaridan sizlar iymon etgan kishilarning ichidan kimning iymoniga bek hayron qolsizlar deb so'radi. Ular farishtalarning iymoniga deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom ular o'zlarining parvardigorining yonida tursa qandoq iymon etmasin dedi. Sahobalar payg'ambarning iymoniga dedi. Payg'ambar alayhissalom vahiy payg'ambarlarga tushadigan tursa, sahobalar qandoq iymon etmasin dedi. Ular undoq bo'lsa bizning iymonimizga dedi. Payg'ambar alayhissalom men sizlarning oranglar tursam, sizlar qandoq iymon etmaysizlar dedi. Ular undoq bo'lsa u kimlar? Ular kimlar dedi. Payg'ambar alayhissalom ular sizlardan keyin kelib Qur'on va hadislarni ching eslab, uning iymon etadigan kishilardir dedi. Kimki Allohga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishadigan, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ladi. Ya'ni shuning bilan birga Alloh taologa eslash va uning tavakkul qilish hidoyat tepishga cho'ng asosdir. Ozg'unlikdan yiroq bo'lish uchun alohida tayyorlikdir. To'g'ri yo'lni tepish va maqsadga yetish uchun katta vositadir. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey müminler, Allah'a layık rəvişdə təqvadarlıq qılınlar. Faqat musulmanlıq haltınlar bilən vafat bulunlar. Həmmənlər Allah'ın ağamçısığa, yəni Allah'ın diniga məhkəm yepişinlar. Ayrılmanlar. Yani sizlerden ilgiri Yahudiler ve Nasaralar ixtilaf qilishqandek, dinde ixtilaf qilishmanglar. Allah'ın sizlerge bergen nimetini eslanglar. Öz vaqtida sizler özara düşman edinglar. Allah dilanlarını birleştirdi. Allah'ın nimeti bilen özara qerindaş boldinglar. Sizler dozaq çuqurunun girvekide edinglar. Allah sizlerini İslam arqılıq onundan qutquzdi. Sizlerden hidayet tepişanlar üçün Allah ayetlerini sizlerge şundaq bayan qılıdı. Sura Al-İmran 102-103 ayet to'g'risida. Allah Taologa loyiq ravishda taqvodorlik qilish degan nima? Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilish deganlik Allohga bo'ysunish, uningga asi bo'lmaslikni, Allah Taoloni unutib qolmay eslab turishni, Allah Taoloning bergan ne'matlarini tanmay shukr etishni ko'rsatadi. Enes radhiyallohu anhu'nun bir bende özünün tilini saklamoqcha Allah'a layık ibadet ravishda taqvodorlik qilolmaydi deganligini rivoyat qildi. Faqat musulmonlik holatinglar bilan vafodor bo'linglar. Vafot bo'linglar. Yani sizler musulmonlik holatinglar bilan o'lishinglar uchun teninglar saq vaqtida islom dinini yaxshi saqlanglar. Chunki Alloh taolaning bandalariga tutqa yo'li shundan iboratki, banda qandoq bir amalda yashasa, uni shu amal bo'yicha o'ltirdi va nimaning ustida o'lsa, uni qabrdan shu bo'yicha turg'izdi. Biz Allah Taala yaxshi ko'rmaydigan amalimiz bilan o'ltirilib, shu amal bilan qabrdan turg'izilib qilishdan panoh tilaymiz. Amin. İmam Ahmed Mujahidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar Ka'bni tavob qilyotdi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma o'ltirgan edi. Uning yonida hosiga o'xshash bir narsa bor edi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma payg'ambar alayhisalomning ey mu'minlar, Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar. Faqat musulmonlik holatinglar bilan vafot bo'linglar degan oyatni o'qib, agar do'zaxga kirgan kishilarning yeydigan tamoqi bo'ldigan, ta'mnayt ochiq, purqnayt betbuy, zaqqum degan daraxtning mevasini suyidan zaminga bir tomchi temib ketsa, o zamindagi kishilarning yemekliklarini hammasini ochiq qilib etgan bo'ladi. Agar bir tomchisi shu darajada ochiq bo'lsa, taomi zaqqum daraxtidagi bo'lgan do'zaxdagi kishilarning holi nima bo'lib ketar deganligini so'zlab berdi. İmam Ahmed Jabir radhiyallohu anhu'nun mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhisalomning vafot bo'lishidan 3 kun burun sizlarning biringlar o'lganda Alloh taolaning yaxshi gumon, ya'ni yaxshilikni umid qilib o'lsin deganligini angladim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundoq deydi: "Bendam men to'g'riliq qandoq gumonda bo'lsa, men shu gumon bo'yicha durman. Eğer bendem Allah günahimni kechiruvdi deb gumon qilsa, men uning gunohini kechiraman. Tavbamni qabul qildi deb gumon qilsa, tavbasini qabul qilaman." Allah Taolaning arg'amchisiga chin esilishga va jamoatni lozim tutishga buyurganligi to'g'risida. Hammanglar Allah'ның ağamçısıga, yani Allah'ın diniga məhkəm yepişinglar, ayrılmanglar. Yani sizlerden ilgirki Yahudiler ve Nasaralar ixtilaf qilishqandek dinde ixtilaf qilishmanglar. Allah'ның arg'amchisiga degan ayetining ma'nosi Allah Taolaning va'dasiga deganlik bo'ladi deganlarmi bor. Ayrılmanglar. Yani sizlerden ilgiri Yahudiler ve Nasaralar ixtilaf qilishqandek dinde ixtilaf qilishmanglar. Yani ular cemaatler, yani ko'pchilikni lozim tutishga buyurdi ve bo'lgunchilikdan to'sdi. Bölgünçilikten tosup ittifaqlashishga buyurgan nurg'unlagan hadislar bor. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jazman Allah Taala sizlardan 3 narsaga rozi bo'ladi va 3 narsaning sizlarda bo'lishini yomon ko'rdi. Sizlarning Allah Taolaga bir narsani sherik keltirmay ibodat qilishinglar, hammanglarning Allah Taolaning arg'amchisiga chin eslib bo'linib ketmaslikinglar va Allah Taala sizlarning ishinglarga ega qilgan kishiga, ya'ni sizlarning başlıqlarga samimiy bo'lishinglardan iboratdir. Sizlarning undaqmish deyishinglarni, ya'ni foydasi yo'q so'zlarni ko'p qilishinglar, to'l suar so'rashinglar va mol-mulkni o'rinsiz yerlarga ishlatib zoya qilishinglardan iborat 3 ishni yomon ko'rdi. Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi.
Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Bu oyat Aws va Xazraj qabilasi to'g'risida tushgandir. Islom kelishdan burun ularning oraliqida qattiq adovatlar bor bo'lib, ularning o'ttirisida urush ko'p sodir bo'ladi. Ham urush uzun so'zlab ketadi. Alloh taolo islomni avatgandan keyin ularning ichidan islomni qabul qilgan kishilar Alloh yo'lida do'st bo'lishadigan va yaxshilarda yordamlashadigan qarindoshlarga aylandi. Alloh seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan kuchlantirdi. Alloh mu'minlarning dillarini birlashtirdi. Sen yer yuzidagi butun boylikni sarf qilibmi, ularning dillarini birlashtirilmayding. Lekin Alloh o'zining qudrat kamolisi bilan ularni inoq qildi. Shubhisizki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Anfal 62-63 oyatlar. Ular o'zlarining kufrligi sababi bilan do'zax cho'qurining girvikida edi. Alloh ularni iymonga boshlash orqali uningdan qutuldirdi. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarga Hunayn urushida o'ldirib tushgan g'animatlarni bo'lishadigan kuni Alloh taolaning musulmonlarni do'zaxdan qutuldirib olish va ularning dillarini birlashtirishdan iborat ularga bergan ne'matini eslatib o'tdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning uning ko'rsatib berishi bo'yicha islomga yangidan kirgan musulmonlarga g'animatlarni ko'proq bo'lib bergan edi. Aslida bu tadbir bo'lib, bu tadbirni musulmonlar bo'libmi ansariylar tushunolmay Payg'ambar alayhissalomdan azroq xafa bo'lib qolgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularga xutba so'zlab mundoq dedi: "Ey ansariylar guruhi, men sizlar bilan uchrashganda sizlar ozg'unlik edinglar. Alloh taolo men orqali sizlarni to'g'ri yo'lga boshladi. Sizlar chechalonga edinglar. Alloh men orqali sizlarni birlashtirdi. Sizlar faqir edinglar. Alloh taolo men orqali sizlarni boy qildi" dedi. Payg'ambar alayhissalom har bir so'zini qilganda ular Alloh va uning payg'ambari bizga hamma narsadan ustun va qadrlik deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarning oranglarda xayrlik ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib yomon ishlarni ma'ni qiladigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguchilardir. Ro'shan dalillar kelgandan keyin ayrilib ketishgan va ixtilof qilishgan kishilar, ya'ni yahudiylar va nasoralardek bo'lmanglar. Ana shular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqiradi. Ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qariydi. Yuzi qarayganlarga farishtalar aytadiki, iymon etganinglardan keyin kafir bo'ldinglarmi? Kafir bo'lganliginglar uchun azobni tetidinglar. Yuzi oqarganlar Allohning rahmatidan, ya'ni jannatda bo'ladi. Ular uningda, ya'ni jannatda mangu qoladi. Bu Allohning oyatlaridir. Ularni ey Muhammad sana rost o'qib beramiz. Allah jahon ahliga zulm qilishni xohlamaydi. Osmonlar va zamindagi shaylar Allohning mulki, maxluqoti va bandalaridir. Hamma ishlar Allohga qaytariladi. Sura Al-Imron 104-105, 106, 107, 108, 109 oyat to'g'risida. Alloh taolaning diniga da'vat qilish to'g'risida. Sizlarning oranglarda xayrlik bir ishga da'vat qiladigan, ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib yomon ishlarni man'i qiladigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguchilardir. Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: ular sahobalar, mujohid va olimlarning ichidagi alohida bir turkum kishilardir. Bu oyatning maqsadi Alloh taolaning diniga da'vat qilish. Bu ummatning ichidagi har bir kishiga uning qudratining yetishicha farz bo'lsa-mu, ularning ichida bir turkum kishilar bu ish uchun atlanib chiqsin demoqchi. Bu haqda Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: sizlardan bir kishi yomon ishni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartsin. Agar qo'li bilan o'zgartishga kuchi yetmasa, tili orqali o'zgartsin. Agar til orqali o'zgartishga kuchi yetmasa, ko'ngilda norozilik bildirsin. Ko'ngilda norozilik bildirish iymonning eng ojiz ekanligining alomatlaridir. Imom Ahmad Huzayfa ibn Yamaniydan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Mening jinim uning erkak bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, albatta sizlar yaxshilikqa buyursizlar va yomonlikdan to'ssizlar. Unda qilmasanglar, Alloh taolo sizlarga yaqinda bir azobni avatishi mumkin. Unda sizlar Alloh taologa duo qilsanglar, u sizlarning duoyinglarni ijobat qilmaydi." Bu mazmunda hadislar nihoyat ko'pdir. Alloh xolisa boshqa o'rinlarda yana keltiramiz. Bo'linib ketishdan to'sish to'g'risida. Ro'shan dalillar kelgandan keyin ayrilib ketishgan va ixtilof qilishgan kishilar, ya'ni yahudiylar va nasoralardek bo'lmanglar. Ya'ni Alloh taolo bu ummatni ilgirki ummatlarga o'xshash ochiq paketga ega qilgan turqliq, ularning bo'linib ixtilof qilishib, yaxshilikqa buyurmaslik va yomonlikdan to'smaslikdek ahvoliga o'xshib qilishidan to'sidi. Imom Ahmad Abu Amir Abdullah ibn Luhayning mundoq deganligini rivoyat qiladi:
Biz Muaviya ibn Abu Sufyan bilan birga haj qilgan edik. Makkaga kelgan vaqtimizda Muaviya ibn Sufyan peshin namozini o'qib bo'lib, payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini bizga so'zlab berdi. Haqiqatan ahli kitoblar o'zlarining dinida 72 guruhga bo'lindi. Shaksiz bu ummat, ya'ni islom ummati pat arada 73 guruhga bo'lindi. Bularning ichidagi bir guruhdan boshqasi hammasi do'zaxda bo'ladi. U bir guruh bo'lsa, islomning haqiqiy yo'lida mangan jamoatdir. Mening ummatlarimning ichidagi bir turli kishilar chiqadi. Ular xuddi yuqumliq kasal, shu kasal yuqqan kishilarning qon tomiri va butun ustixonlarigacha singib ketganiga o'xshash, heliqi bo'linish u kishilar orasiga shundoq singib ketadi. Muaviya ibn Sufyan yana mundaq deydi: "Ey arablar guruhi, Allohning nomi bilan qasamki, agar sizlar payg'ambaringlar elib kelgan dinni barpo qilmasanglar, albatta sizlardan boshqa kishilar uni barpo qilmaydi" dedi. İttifoqliq va ittifoqsizlikning qiyomat kunidagi natijalari to'g'risida. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqardi, ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qariydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: Qiyomat kuni sunnatga ergashib mangan kishilarning yuzlari oq, bid'atxo'r va bo'lgunchi kishilarning yuzlari qora bo'ladi. Yuz qarayganlarga farishtalar aytadiki, iymon etganlardan keyin kafir bo'ldinglarmi? Hasan Basri bular munofiqlardir dedi. Kafir bo'lganliklarinlar uchun azobni tetanglar. Bu sifat hamma kafirlarga umumyuzlikdir. Yuzi oqarganlar Alloh taoloning rahmatida, ya'ni jannatda bo'ladi. Ular uningda, ya'ni jannatda mangu qoladi. Imom Tirmiziy bu oyatning ma'nosi haqida Abu G'olibning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Umama Damashqning yo'llariga isib qo'yilgan nurg'unlagan odam boshlarini ko'rib, bular do'zaxning itlaridir. Eng yomon o'limda o'lgan kishi, osmonning ostida o'lgan kishi, ya'ni o'liki ko'milmay qolgan kishidir. Eng yaxshi o'limda o'lgan kishi bu xil kishilar o'ltirayotgan kishidir deb andin shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqaradi. Ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qariydi degan oyatni oxirigacha o'qidi. Abu G'olib Abu Umamiga: "Sen uni payg'ambar alayhissalomdan anglaganmiding?" dedi. U: "Agar men uni bir qitim yoki ikki qitim yoki 3 qitim yoki 4 qitim, hatto 7 qitimgacha sanadi anglagan bo'lsam, sizlarga so'zlab bermaydim" dedi. Bu Allohning oyatlaridir. Ular: "Ey Muhammad, sen rost o'qib bermiz. Allah jahon ahliga zulm qilishni xohlamaydi. Ya'ni u ularga zulm qiluvchi emasdir, balki u zulm qilmaydigan adil hokimdir. Chunki u hamma ishga kuchi yetguchidir, hamma narsani bilguchidir. Shundoq bo'lgan ekan, uning mahluqotlari ichidan bir kishiga zulm qilishga hech qanday bir ehtiyoj tug'ilmaydi. Osmonlar va zamindagi shaylar Allohning mulki, mahluqoti va bandalaridir. Hamma ishlar Alloh qaytariladi. Ya'ni dunyo oxiratda xolig'ini bo'yicha hukm qilguchidir." Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'a chiqarilgan yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. Agar ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar iymon etsa, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan vahiyga ishonsa, ular uchun dunyo va oxiratda albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlarmi bor. Ularning to'lisi fosiqlardir. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazolmaydi. Agar sizlar bilan urushsa, sizlarga orqasini qilib qochadi. Ondan ularga yordam berilmaydi. Ularning qayerda bo'lmasin, Allohning va musulmonlarning himoyasida bo'lganliklaridan boshqalari xorliqib yetib qoladi. Allohning g'azabiga uchirdi, muhtojlikqa cho'mdi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari va payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari uchundir. Ularning Allohning farmonidan chiqib ketganliklari va Allohning cheklamasidan eshib ketganliklari uchundir. Sura Al-Imron 110, 111, 112 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ummatini eng yaxshi ummat ekanligi va uning ortiqchiligi to'g'risida. Allah Taala Muhammad alayhissalomning ummatini eng yaxshi ummat ekanligidan xabar berib mundaq deydi: "Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'a chiqarilgan yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar." Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi:
Sizlar kishilarga eng foyda yetkazadigan kishilarsizlar. Chunki sizlar kishilarni islomga zanjirlar bilan bo'yinlaridan so'ragandek ilib kelisizlar. Shuningdek Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid, Atiya, Ufi, Ikrama, Ato va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Sizlar kishilarga eng foyda yetkazadigan kishilardir. Sizlar İmam Ahmad, Tirmizi ve İbn Majahning hadisida Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Sizlar 70 ümmetni to'liqlovchidirsizlar. Sizlar ularning eng yaxshisi va Alloh taolaning nazarida eng hurmatliroqdirsizlar. Shaksiz bu ummat yaxshiliklarga eng burun yetish vositasiga o'zining payg'ambari Muhammad alayhissalom orqali erishdi. Chunki payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning maxluqotlarining eng isli va payg'ambarlarning eng hurmatlikidir. Allah Taala uni ilgari o'tgan payg'ambarlarga bermagan mukammal va katta bir shariat bilan avatdi. Uning shariatida bo'lmagan kishilarning ko'p amallari uning shariatidagi kishining qilgan azroq amalning o'rnini bosolmaydi. İmam Ahmad Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Man ilgirki payg'ambarlardan hech qaysisiga berilmagan narsalar berildi. Sahobalar "Ey Alloh taolaning payg'ambari, u narsalar nima?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "O narsalar shuningdan iboratki, kofirlarning dillariga qo'rqinch silish orqali menga yordam berildi. Zaminlarni ochquchi berildi. Men Ahmad deb ataldim. Tuproq menga pokiz qilib berildi va mening ummatim ummatlarning eng yaxshisi qilindi" dedi. Said ibn Musayyib radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mening ummatim 70 ming kishidan tashkil qilgan bir guruh yuzlari kechirki to'lin ayning nuridek nur holatida jannatga kirdi deganligini angladim. Shu chaqda Ukasha ibn Mihsan Asadi degan kishi uchtiki kiyimni ko'targan holda qo'pib, "Ey Allohning payg'ambari, mening shularning qatoridan bo'lishim uchun Alloh duo qilsang" dedi. Payg'ambar alayhisalom "Ey Alloh, uni ularning qatoridan qilsang" dedi. Ondan ansarlarning ichidan bir kishi qo'pib, "Ey Allohning payg'ambari, meningmi ularning qatoridan bo'lishim uchun Alloh duo qilsang" dedi. Payg'ambar alayhisalom "Ukasha sendan chaqqan chiqdi" dedi. Payg'ambar alayhissalomning ummatning ortiqchiligini va u ummat Alloh taologa eng hurmatlik va dunyo oxiratdagi eng yaxshi ummat ekanligini bayon qilib kelgan boshqa bir turdagi hadislar. Imom Ahmad Jabir radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan mening ummatimdan menga ergashgan kishining qiyomat kuni jannatga kiradigan kishilarning 4dan biri bo'lishini umid qilaman. Shuning bilan biz Allohu akbar deb takbir aytdik. Payg'ambar alayhissalom "Men sizlarning jannatga kiradigan kishilarning 3dan biri bo'lishinglarni umid qilaman" dedi. Biz Allohu akbar deb aytdik. Payg'ambar alayhissalom "Men sizlarning jannatga kiradigan kishilarning yerim bo'lishinglarni umid qilaman" dedi. İmam Buxoriy va Muslim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, payg'ambar alayhissalom bizga "Sizlar jannatga kiradigan kishilarning 4dan biri bo'lishinglarga rozi bo'lamsizlar" dedi. Shuning bilan biz Allohu akbar deb takbir aytdik. Ondan payg'ambar alayhissalom "Sizlar jannatga kiradigan kishilarning 3dan biri bo'lishga rozi bo'lamsizlar" dedi. Ondan biz yana Allohu akbar deb takbir aytdik. Payg'ambar alayhissalom haqiqatan "Men sizlarning jannatga kiradigan kishilarning 4dan biri bo'lishinglarni umid qilaman" dedi. İmam Ahmad Burayda radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Jannatga kiradigan kishilar 120 saf bo'ladi. Uning 80 safi bu ummatdan bo'ladi." Abdurazzaq Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Biz dunyoga eng oxirda keldik. Qiyomat kuni eng oldida kelamiz. Jannatga boshqalardan burun kiramiz. Lekin bizdan ilgari o'tgan kishilarga bizdan burun kitob berildi. Bizga ulardan keyin berildi. Qur'onda Alloh taolo o'z irodasi bilan ular ixtilof qilishib qolgan haqiqatga bizni boshladi. Ular juma kunida ixtilof qilishib qolgan edi. Musulmon emas kishilar juma kunida bizga ergashguchidir. O kunning ertasi, ya'ni shanba kuni Yahudilar uchundir. O'gini, ya'ni yakshanba kuni xristianlar uchundir." Bu hadislarning hammasining ma'nosi Alloh taolaning tövəndə kelgan oyatining ma'nosiga o'xshashdir. "Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'i chiqarilgan yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar." Bu ummatning ichida bu sifatlar bilan sifatlangan kishi ular bilan birga mushu madiylar va maqtashlarning ichiga kirdi.
Bu vaqtda Qatada mundaq deydi. Biz Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning bir hejda kishilarning aldirayotganini ko'rib, "Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirib chiqarilgan eng yaxshi ummatsizlar" degan oyatni o'qiganligi. Ondan kimki o'zining bu ummatdan bo'lganligi uchun xursand bo'lsa, u Alloh taolaning bu ummat bo'lgan shartni ado qilsin deganligini angladik. Bir kishi bu sifatlar bilan sifatlanmasa, Alloh taolo ayblagan ahli kitoblarga o'xshab qoladi. Alloh taolo ahli kitobni ayblab mundaq dedi. Ular o'zlari qilgan yomon ishlaridan bir-birini to'smaydi. Sura Maida 79-oyat. Shunga Alloh taolo bu ummatni bu sifatlar bilan maqtab bo'lib, ahli kitobni ayblashga boshlab mundaq deydi. Agar ahli kitob, ya'ni Yahudilar, Nasaralar iymon Isa, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan vahiyga ishonsa, ular uchun dunyo va oxiratda albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlarim bor. Ularning to'lisi fosiqlardir. Ya'ni ularning ichida Alloh taologa, sizlarga tushirilgan Qur'onga va o'zlariga tushirilgan kitoblarga ishonganlar ozdir. Ularning ko'p qismi ozg'unlik, kufrlik, fosiqlik va osiylik ichidadir. Bismillahirrohmanirrohim. Musulmonlarning ahli kitob ustidan g'alaba qildiganligiga berilgan xush bishorat to'g'risida. Alloh taolo mu'min bandalariga ahli kitob kofirlarining ustidan g'alaba qildiganligini xabar berib mundaq deydi. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazolmaydi. Agar sizlar bilan urushsa, sizlarga orqasini qilib qochadi. Undan ularga yordam berilmaydi. Amaliyotda shuningdek bo'ldi. Haqiqatan Alloh taolo Xaybar kuni Xaybardagi Yahudilarni xorladi va bosh ekkizdi. Shuningdek ulardan ilgari Madinadagi Yahudilardan Bani Qaynuqa, Bani Nazir, Banu Qurayz qabilalarining Yahudilarini bosh ekkizdi. Shuningdek sahobalar Shamdagi xristianlarni tarmar qildi va ulardan Shamning hukmronligini mangulik tortib oldi. İsa alayhissalom tushib xristianning belgisi bo'lgan kristni sundirib, cho'chqini o'ltirib, jizyani bekor qilib, islomdan boshqasini qabul qilmay va Muhammad alayhissalomning shariati bilan hukm qilg'uchilik islom guruhi Shamda mangulik bo'ladi. Ularning qayerda bo'lmasin, Allohning va musulmonlarning himoyasida bo'lganlaridan boshqalari xorliqqa bitib qoldi. Ya'ni ular qayerda bo'lsin, Alloh taolo ularga qutulmaydigan xorliq va izlashni bitiryapti. Lekin ahli kitoblarning ichidan o'z dinida qilib jizya to'lashni va islom dinining hukmlarini yurgizishni qabul qilganlar yoki ahd tuzishganda va asarlarini bartaraf qilganda musulmonlardan birining kepilligiga o'tganlar xorliq va izlash bitilganlarning sirtida qoldi. Olimlarning bir rivoyatiga asosan musulmon qulmi ahli kitobga kepil bo'la oladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu Alloh taolaning bu oyatining ma'nosi haqida mundaq deydi. Ya'ni Alloh taolo va kishilardan bo'lgan ahdi bilan deganlik bo'ladi. dedi. Mujohid, Ikrama, Ato, Zakhok, Hasan, Qatada, Sudi va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi shuning o'xshash dedi. Allohning g'azabiga uchirdi, muhtojlikqa cho'mdi. Ular shuningga haqliqdir. Ularning shundoq bo'lishi taqdirda va shariat hukmida bitilib ketgandir. Shun Alloh taolo mundaq dedi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari va payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari uchundir. Ya'ni ularni mushundoq bo'lishga ilib borgan sabab ularning o'zini cho'ng tutishi, tajovuzchilik va hasad qilishdir. Shuning bilan ularning oqibati oxiratning xorliqiga tutishadigan xorliq va muhtojlik bo'ldi. Ularning Allohning farmonidan chiqib ketganliklari va Allohning cheklamasidan eshib ketganliklari uchundir. Ya'ni ularning Alloh taolaning oyatlariga kofir bo'lganligi, payg'ambarlarni o'ltirganligi, Alloh taolaning buyrug'iga osiylik qilganligi, Alloh taolaning cheklagan ishlarini qilganligi va Alloh taolaning shariatiga tajovuz qilganligi sababidandir. Alloh bizni uningdan saqlasin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bir xil emas. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudilar, Nasaralardan kechillari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Ular Allohga va oxirat kuniga ishonadi, yaxshi ishlarga buyuradi, yomon ishlardan to'sadi, xayrli ishlarni qilishga aldiraydi. Ana shular yaxshilardandir. Ular har qanday yaxshilikni qilsin, u bekor ketmaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi.
Şübhəsizki kafirlarning mollari, bollari Allohning azobi oldida hargiz hech narsaga dol bo'lolmaydi. Ular do'zax ahlidir. Do'zaxda mangu qoladi. Ularning bu dunyoda riyo qilib bergan sadiqalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning ziroatiga tegib, uni nobud qilib o'tgan sovuq shamolga o'xshaydi. Egillarining gunohi tufaylidan nobud qilingan bu ziroatga o'xshash Alloh ularning yaxshi amallarini barbod qiladi. Ularga Alloh zulm qilmadi va lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Sura Al-Imron 113, 114, 115, 116, 117 oyat to'g'risida. Ahli kitob ichidan musulmon bo'lgan kishining ortiqchiligi to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq va boshqalar Ibn Abbos radhiyallohu anhumani mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan bu oyatlar Abdullah ibn Salam, Asad ibn Ubayd, Sa'laba ibn Sa'ya, Usayd ibn Sa'ya va undan boshqa ahli kitob olimlaridan iymon keltirgan kishilar to'g'risida tushdi. Ya'ni ahli kitoblarning ichidan ilgari ayblanib o'tgan kishilar bilan ularning ichidagi musulmon bo'lganlar barobar emas. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: ular bir xil emas. Ya'ni ularning hammasi barobar emas, balki ularning ichida mu'minlarmi va zolimlarmi bor. Shuning uchun Alloh taolo mundoq deydi: ahli kitobdan, ya'ni yahudiylar, nasoralardan kechalari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Ya'ni ahli kitobning ichida Alloh taolaning buyrug'i bilan mangadigan, shariatiga bo'ysunadigan, payg'ambariga ergashadigan, kechalari tahajjud namozi o'qiydigan, namozlarida Qur'on o'qiydigan kishilarmi bor. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavrotga va Injilga ishonadiganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Sura Al-Imron 199-oyatning bir qismi. Ular har qanday yaxshilikni qilsin, u bekor ketmaydi. Balki Alloh ularga to'liq mukofot beradi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Ya'ni har qanday kishining qilgan amal ibodati maxfiy bo'lmaydi va yaxshilik qilgan kishining ajri bekor ketmaydi. Ondan Alloh taolo mushriklarning kofirlaridan xabar berib mundoq deydi: shubhisizki kofirlarning mollari, bollari Allohning azobi oldida hargiz hech narsaga dol bo'lolmaydi. Ya'ni Alloh taolo kofirlarni azoblamoqchi bo'lganda, Alloh taoloning azobidan ularning mol-mulklari va bollari qutuldira olmaydi. Ular do'zax ahlidir. Do'zaxda mangu qoladi. Kofirlarning qilgan sadiqasi to'g'risida. Alloh kofirlarning qilgan sadiqasi haqida misol keltirib mundoq deydi: ularning bu dunyoda riyo qilib bergan sadiqalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning ziroatiga tegib, uni nobud qilib o'tgan sovuq shamolga o'xshaydi. Hatta bu oyatdagi sovuq shamol degan so'zning ma'nosi ushshuk va mo'ldir deganlik bo'ladi, dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu va Mujohid kuydiriladigan o't deganlik bo'ladi, dedi. Bu Ibn Abbos radhiyallohu anhuning burun degan so'zi bilan o'xshashdir. Chunki qattiq sovuq shamol xususan mo'ldir ziroat va mevalarni xuddi bir narsani o't kuydirganda kuydirib o'tadi. Ya'ni qattiq sovuq shamol yoki o't pishqili oz qolgan ziroatlarga tushsa, ziroatlarni vayron qilib, uning mevasini yoki dinini to'kib o'tadi. Shuning bilan ziroatlarning egsi hosilga eng muhtoj bo'lgan vaqtda undan ayrilib qoladi. Xuddi bu ziroatning mevasi yo'qib ketganiga o'xshash, Alloh kofirlarning bu dunyoda qilgan amal ibodatlarining savobini yo'q qilib o'tadi. Shuningdek, ular yaxshi amallarini asqatmaydigan narsalar orqali elib bordi. Ularga Alloh zulm qilmadi, va lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey müminler, özəңlərdən bolmağanlarını, yəni münafıqlarını sirdaş qılıb almаңlar. Ular sizlərə buzğunçılıq qilishda boşanlıq qılıb qalmaydı. Ular sizlərinin müşəqqət qilishinglarını arzu qılıdı. Ularning düşmənligi ağızlarından ma'lum bo'lib turdi. Ularning dillarida yo'shirgan düşmənligi texim cho'ngdir. Shubhasizki, agar tushunadigan bo'lsanglar, sizlarga nurg'un oyatlarni bayon qildik. Ey müminlər jamoasi, sizlar ularni do'st tutasizlar. Ular sizlarni do'st tutmaydi. Sizlarga bo'lgan düşmənlikni yo'shirin tutadi. Sizlar hamma samoviy kitobga ishonisizlar. Shundoq turuqliq ular sizlarni o'ch ko'rdi. Ular sizlar bilan uchrashganda iymon etdik deydi. O'zlari yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan ochiqdan barmoqlarini tishlaydi. Ey Muhammad, aytqinki, ochiqinglar bilan o'linglar. Ya'ni Alloh o'lguninglarga qadar ochiqinglarni davomlashtirsin. Allah haqiqatan dillardagini bilguchidir. Agar sizlarga kamchilik, mo'lchilik, nusrat, g'animat qatorliq biror yaxshilik yetsa, ular bundan qayg'urdi. Agar sizlarga ig'irchilik, qahatchilik va mag'lubiyat qatorliq biror yomonlik yetsa, ular bundan xushal bo'ladi. Agar sizlar ularning arziyatiga sabr qilsanglar va so'zinglarda, harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, ularning hiylasi sizlarga qilchi ziyon yetkazolmaydi. Allah ularning qilmishlarini haqiqatan to'liq bilguchidir. Sura Al-Imron 118, 119, 120 oyat to'g'risida. Müminlərdən başqanı sirdaş tutmaslık to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mümin bəndələrini munofiqlarni sirdaş tutishdan to'sdi. Munofiqlar müminlərə buzg'unchilik qilishdan bo'shanlik qilmaydi. Ya'ni ular o'zlarining butun kuchi va butun hiyla-mekanlarini ishqa silib, sizlarga qarshilik qilish va zarar yetkazishga tirishadi. Müminlərning qiyinchilikda va jafo mushaqqatda qilishini orzu qiladi. O'zinglardan bo'lmaganlarni, ya'ni munofiqlarni sirdash qilib olmanglar. Ya'ni boshqa dinliklarni sirdash qilib olmanglar. İmam Buxoriy, Nasa'iy va boshqalar Abu Sa'id radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah əvətgən hər bir peyğəmbər qoyub qoyğan hər bir orun basar üçün iki sirdaş buludu. Bir sirdaş onu yaxşılıq buyuruydu. Onunğa rəğbətləndirdi. Yəni bir sirdaş onu yamanlıq buyuruydu və onunğa qızıqdırdı. Yamanlıqqa buyuruyduğun sirdaşның yamanlıqıdan saqlanıb qalğan kişi həqiqətən onu saqlab qalğan kişidir. İbn Abu Hatim İbn Abu Dahqana'nın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Umar ibn Xattab radhiyallohu anhuga biri Hira degan yerlik bir katib bola bor ekan, sen uni o'zingga katib qilib olsang bo'lmamdi deganda, u unda qilsam mu'minlardan bo'lmagan birini sirdosh qilib olgan bo'laman dedi. Oyat bilan bu asarda musulmonlarning dushmanlarga yetib qilishidan qo'rqadigan, ularning ichki ishlarini va sirlarini bilib qolgan yerda kotiblik va shunga o'xshab boshqa ishlar uchun zimmiylarni ishlatishning durust emasligiga pokit bordir. Shuning uchun Alloh taolo bunday deydi. Ular sizlarga buzg'unchilik qilishda bo'shanlik qilib qolmaydi. Ular sizlarning mushaqqat qilishinglarni orzu qiladi. Alloh taolo bunday dedi. Ularning dushmanligi ig'izlaridan ma'lum bo'lib turdi. Ularning dillarida yo'shirgan dushmanliklari texmi cho'ngdir. Ya'ni islom va musulmonlarga dillarida yo'shirgan dushmanlik va adovat ular so'zlayotganda diqqatsizlikdan ularning tillarida va yuzlarida oshkor bo'lib qoladi. Bu aqlli kishi uchun maxfiy emas. Shon Alloh taolo bunday deydi. Agar tushunadigan bo'lsanglar, sizlarga nurg'un oyatlarni bayon qildik. Ey mu'minlar jamoasi, sizlar ularni do'st tutasizlar, ular sizlarni do'st tutmaydi. Ya'ni ey mu'minlar, munofiqlarning sizlarga oshkor qilgan iymoni uchun ularni do'st tutasizlar. Halbuki ular ichidimi, teshidimi sizlarni do'st tutmaydi. Sizlar hamma samoviy kitobga ishonisizlar. Shundoq turuqliq ular sizlarni o'ch ko'rdi. Faqat sizlar Alloh taolo tushirgan kitobga shak qilmaysizlar. Ular shak qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni sizlar o'zinglarning kitobiga, ularning kitobiga va uningdan ilgari tushgan kitoblarga iymon etisizlar. Ular sizlarning kitobinglarga iymon etmaydi. Aslida sizlarning ularni yomon ko'rishinglar haqliqdir. Ular sizlar bilan uchrashganda iymon etdik deydi. O'zlari yolg'on
yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan ochiqlikdan barmoqlarini tishlaydi. Bu munofiqlarning holidir. Ular Alloh taolo o'zlari yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan ochiqlikdan barmoqlarini tishlaydi degan oyatida bayon qilgandek, sirtqi ko'rinishda mu'minlarga iymon etgan kishilarda ko'rinishga tirishadi. Lekin amaliyotda bo'lsa ular mu'minlarning dushmanidir. Ey Muhammad, aytqinki, ochiqinglar bilan o'linglar. Ya'ni Alloh o'lguninglarga qadar ochiqinglarni davomlashtirsin. Allah haqiqatan dillardagini bilgichidir. Ya'ni sizlar mu'minlarga qanchalik hasad qilib ochiqlansanlar bilan sizlar Alloh taolaning o'zining ne'matini mu'min bandalariga to'liq berdiganligini va dinni mukammal qilib berdiganligini, o'zining so'zi bo'lgan Qur'onni va dinni ustun qildiganligini cho'qim bilib qo'yinglar va ochiqda bo'g'ilib o'linglar. Allah haqiqatan dillardagini bilgichidir. Ya'ni sizlar mu'minlarga qarta dillaringlarda saqlagan o'chmanlik, hasad va adovatni Alloh taolo bilgichidir. U sizlarni dunyoda sizlar arzu qilgan narsadan boshqasini berish bilan oxiratda do'zaxdagi mangulik azob bilan jazolag'ichidir. Agar sizlarga kengchilik, mo'lchilik, nusrat, g'animat qatorliq biror yaxshilik yetsa, ular buningdan qayg'uradi. Agar sizlarga ig'irchilik, qahatchilik, mag'lubiyat qatorliq biror yomonlik yetsa, ular buningdan xushol bo'ladi. Bu holat, ya'ni mu'minlarga mo'lchilik va yordam yetsa, ularning soni ko'payib va yordamchilari kuchaysa, munofiqlar o'sal bir holatga tushib qoladi. Agar musulmonlarga biror xatar yetsa yoki Alloh taolaning hikmati uchun Uhud urushida bo'lgandek dushmanlar musulmonlarning ustidan g'alaba qilsa, munofiqlar xushallanib ketadi. Bu ularning mu'minlarga bo'lgan o'chmanligining nihoyatda kuchli ekanligini bildiradi. Alloh taolo mu'min bandalariga mundaq deydi: agar sizlar ularning arziyatiga sabr qilsanglar va so'zinglarda, harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, ularning hiylasi sizlarga qilch ziyon yetkazolmaydi. Ya'ni bu Alloh taolo ularni sabr qilish, taqvodorlik qilish va ularning dushmanlarini hamma tarafdan qo'rshab turadigan Rabbiga tavakkul qilish bilan yomon kishilarning ziyonkashligidan va buzuqlarning hiylasidan saqlanishga qilingan tavsiyadir. Alloh taolo hammaga qodirdir. U xohlagan narsa bo'ladi, xohlamagan narsa bo'lmaydi. Hamma narsa uning taqdir qilinishi va uning xohishi bo'yicha bo'ladi. Alloh taologa tavakkul qilgan kishiga Alloh taolo yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan Uhudga chiqib, mu'minlarni urush saplariga o'rinlashtirding. Allah so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. O'z vaqtida sizlardan ikki guruh, Bani Salama aymiqi bilan Bani Harisa aymiqi ojizlik ko'rsatmoqchi, ya'ni qo'rqib urush maydonidan qaytmoqchi bo'ldi. Allah ularning madadkori edi. Mu'minlar jami ahvol va jami ishlarida Allohga tavakkul qilsin. Allah sizlarga Badrda nusrat ato qildi, halbuki sizlar kuchsiz edinglar. Saninglar va qurolinglar oz edi. Allohning sizlarga bergan nusratiga shukr qilish yuzidan Allohdan qo'rqinglar. Uhud urushining bayoni Sura Al-Imron 121, 122, 123-oyat to'g'risida. Uhud urushining bayoni to'g'risida. Allah taolo bu oyatlarda Uhud urushini va uningga qatnashgan mu'minlarni sinag'anligini, mu'minlar bilan munofiqlarning oraliqini ayirish uchun va sabr qiluvchilarning sabrini bayon qilib keldi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan, Qatada, Sudi va boshqalar bu oyatda so'zlangan voqealikdan ko'p sondagi ulamolarning ko'z qarashiga asoslanganda Uhud urushi maqsad qilingan dedi. Uhud urushi Hijrining 3-yili Shavvol oyining ma'lum bir shanba kuni bo'lgan. Ikrama Shavvol oyining o'rtadagi shanba kunida bo'lgan dedi. Bu urushning sababi bir yil ilgari Badr urushida mushriklarning katta boshlari o'ldirildi. Abu Sufyonning yetakchiligidagi savdo karvoni salomat qoldi. Ularning karvonlari Makkaga qaytganda Badr urushida o'ldirilgan kishilarning bolalari va o'ldirilmay saqlangan boshqalar Abu Sufyonga "Sen bu mollarni Muhammad bilan urush uchun ishlatgan" dedi. Abu Sufyon bunun qo'shildi. Shuning bilan ular Habash va boshqalardan bo'lib 3000 yaqin odam to'plab urush uchun Madina tarafga qarab yo'lga chiqdi. Ular Madinaning udulidagi Uhud tog'iga yaqin bir yerga kelib tushdi. Payg'ambar alayhisalom juma namozini o'qib bo'lib, Malik ibn Amir deb atalgan Banu Najjarlik bir kishining namozini tushirdi va kishilarga urush uchun dushmanlarning oldiga chiqish yoki chiqmay Madinada turaverish to'g'riliq maslahat soldi.
Abdullah ibn Ubay degan munofiq Madinada turishga maslahat ko'rsatib, agar kofirlar Uhudning qishiga tushgan o'rinda tursa, o'zlari uchun foydasi o'rinda turgan bo'ladi. Agar ular Madinaga urushga kirsa, erlar ularga qarshi urush qiladi. Ayollar va kichik bolalar o'gizlarga chiqib olib, ularga tosh otadi. Agar ular Madinaga kirmay qaytib ketsa, ziyon tortgan holatda qaytib ketadi dedi. Boshqa tarix kitoblarida bu so'zni asli degan kishi payg'ambar alayhissalomdir. Munofiqlarning boshqa Abdullah ibn Ubay urushdan qochib payg'ambar alayhissalom shu fikrga qo'shilgan deb bayon qiladi. Bu qismning bosh oyog'idagi mazmunlar shuni isbotlaydi. Sahobalarning ichidan Badr urushiga qatnasha olmagan bir turkum kishilar ularning oldiga chiqishga maslahat berdi. Ondan payg'ambar alayhissalom uyga kirib urush kiyimlarini kiyib chiqdi. Ularning ba'zisi biz payg'ambar alayhissalomni majburlab qo'ydikmi qandoq deb pushaymon qilib, payg'ambar alayhissalomga ey Allohning payg'ambari, agar xohlasang ularning oldiga chiqmay Madinada tursaq dedi. Payg'ambar alayhissalom bir payg'ambar jang kiyimlarini kiyib bo'lganda Alloh uningga hukm qilg'uchilik, ya'ni urushib bir taraf bo'lmoqchilik, uning orqaga qaytishi durust emas dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom manga yaqin sahabasi bilan urushga otlandi. Yo'lning yarmiga kelganda Abdullah ibn Ubay degan munofiq payg'ambar alayhissalomning so'ziga qo'shilmaganligiga achchiqlanib, askarlarning 3dan birini elib qaytib ketdi. U va uning odamlari musulmonlar bugun biz sizlarning urushganliklaringizni bildigan bo'lsak, albatta biz sizlarga agshatdik va lekin biz bugun sizlarni urushmaydi deb qaraymiz dedi. Qolgan askarlar bilan payg'ambar alayhissalom yo'lini davomlashtirib, Uhud tog'ining Madinaga yaqin bir jilg'idagi tuzlanligiga kelib tushdi. Payg'ambar alayhissalom askarlarni Uhud tog'i tarafiga orqasini qilib turg'izib, biz urushga buyruq bermoqchi, hech kim urushmasin dedi. Payg'ambar alayhissalom 700 ga yaqin sahobalar bilan urushga tayyorlandi. O'qiya qo'shinining Bani Amr ibn Avfning qarindoshi Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildi. Shu kuni o'qiyachilarning soni 50 edi. Payg'ambar alayhissalom ularga: "Sizlar bizni kofirlarning otliq qo'shinida mudofaa qilinglar. Biz sizlarning tarafingizda hujumga uchrab qolmaylik. Agar biz g'alaba qilsakmi yoki ular g'alaba qilsa-mu, sizlar o'rningizda ching turinglar. Agar qo'shinlarning jasadimizni elib qochganligini ko'rsanglarmi, sizlar o'rningizdan hargiz midilmanglar" dedi. Payg'ambar alayhissalom ikki urush kiyimi kiygan edi. Bayroqni Bani Abduddarning qarindoshi Mus'ab ibn Umayrga berdi. Payg'ambar alayhissalom u kuni ba'zi kichik bolalarga jangga chiqishga ruxsat qildi va ba'zilarga Uhud urushidan 2 yilga yaqin vaqt o'tgandan keyin Xandak urushida urushga chiqishga ruxsat qildi. Quraysh kofirlari 3000 kishi bilan urushga tayyorlandi. Ular bilan birga bir tarafdan o'rinlashtirilgan 200 otliq qo'shin bor bo'lib, otliq qo'shinning o'ng qismiga Xolid ibn Valid, so'l qismiga Ikram ibn Abu Jahl qo'mondan edi. Bayroqni Bani Abduddarga berdi. Ikki tarafning oraliqida bo'lgan urushni Alloh taolo xolisa o'z o'rnida bayon qilamiz. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan Uhudga chiqib mu'minlarni urush saflariga o'rinlashtirding. Ya'ni sahobalarning o'rinlarida turg'izib urushga buyurganda ularni o'ngga va so'lga ayirsan. Alloh so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh sizlarning so'zinglarni anglovchidir va dillaringlardagini bilguchidir. O'z vaqtida sizlardan ikki guruh, ya'ni Bani Salama aymaqi bilan Bani Harisa aymaqi ajizlik ko'rsatmoqchi, ya'ni qo'rqib urush maydonidan qaytmoqchi bo'ldi. Alloh ularning madadkori edi. Mu'minlar jimi ahvol va jimi ishlarida Allohga tavakkul qilsin. Imom Buxoriy Jabir ibn Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat bizning haqqimizda tushgan. Biz Banu Harisa va Banu Salama deb ikki guruh edik. Bu oyatda Alloh ularning madadkori edi degan so'zining bo'lganligi uchun bu oyatning bizning haqqimizda tushganligi meni xursand qiladi. Badr urushida musulmonlarning soni oz, tayyorlik oddiy turuqliq, Alloh taolaning yordami bilan g'alaba qilganligini eslatish to'g'risida. Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi. Ya'ni Badrda urush Hijrining 2-yili Ramazon oyining 17-kuni, ya'ni juma kunida yuz bergan edi. U kunda musulmonlarning soni oz bo'lsa-mu, Alloh taolo islomni va musulmonlarni aziz qilgan, shirik keltirishdek ozg'unlik yo'lini yo'q qilib, haq bilan nohaq oraliqini ayirgan kundir. Bu kuni musulmonlarning soni 310 edi. Ularning ichida 2 otliq, 70 to'gilik qolganlari piyoda edi. Ularda zarur bo'lgan tayyorliklar to'liq emas edi. U kuni kofirlarning soni 900 dan minggacha edi.
Ular tömür kiyim ve qalpoq kiygan, to'liq tayyorlangan bo'lib, jang otlarining ustida edi. Shundoq bo'lsa-mu Alloh taolo payg'ambarini aziz qildi. Vahiysini oshkor qildi, ya'ni dinni ustun qildi. Payg'ambar alayhissalom va uning ergashgan mu'minlarning yuzlarini yo'riq qildi. Shayton va uning ergashuvchilarini barbod qildi. Shuning uchun Alloh taolo o'zining mu'min taqvodor bandalariga bergan ne'matlarini eslatib mundoq dedi: Allah sizlarga Badrida nusrat ato qildi. Halbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi. Allah sizlarga bergan nusratga shukr qilish yusidan Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni sizlarning soninglar oz edi. Ular bilib qo'ysinki, yordam haqiqatan Alloh tarafidan keladi. Hargiz sonning ko'pligi tayyorlikning to'liqligi bilan bo'lmaydi. Shuni Alloh taolo yana bir oyatda mundoq dedi: Allah sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilch asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zamin sizlarga tor tuyuldi. Ondan mag'lub bo'lib Rasulullohni ozg'in mu'minlar bilan tashlab orqanglarga qarab qochdinglar. Ondan Alloh payg'ambarga va mu'minlarga marhamat qilib xotirjamlik bag'ishladi. Sizlarga qo'shinlarni, ya'ni sizlarga yordamga farishtalarni tushirdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Shuning bilan sizlar g'alaba qildinglar. Alloh kofirlarni o'ldirilish va asar inilish bilan azobladi. Kofirlarning jazosi ana shu. Shuningdan keyin Alloh xohlagan odamga tavbani nasib qiladi. Ya'ni islom diniga kirishga muvaffaq qiladi. Alloh nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Tavba 25, 26, 27-oyatgacha. Badri degan atalg'u Makka bilan Madina oralig'idagi bir quduq bilan atalgan mahalla bo'lib, u quduqni qazgan Badr ibn Narin degan kishining nomi bilan atalgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, jazonini qatma-qat oshirib yemanglar. Maqsadinglarga erishish uchun Allohdan nahiy qilingan ishlarni tark etib qo'rqinglar. Kofirlar uchun tayyorlangan do'zaxdan, ya'ni do'zaxga kirishga sabab bo'lgan yomon ishlardan saqlaninglar. Sizlarga rahmat qilinishi uchun Alloh va payg'ambarga itoat qilinglar. Parvardigoringlarning mag'firatiga va taqvodorlar uchun tayyorlangan kengligi osmon zamincha keladigan jannatga oldiringlar. Taqvodorlar kengchilikdimi, qisqinchilikdimi, Alloh yo'lida pul-mol sarf qiladiganlar, o'z uch ilishqa qodir turuqliq ochiqini yutadiganlar, yomonlik qilgan yoki bo'zaq qilingan kishilarni kechirib o'tadiganlar, Allah yaxshilik qilguvchilarni do'st tutadi. Kechiradiganlardir. Allah yaxshilik qilguvchilarni do'st tutadi. Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohini kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Ularning yana yuqorqi xislatlarga ega kishilarning mukofoti Parvardigor tarafidan bo'lgan mag'firat va ostidan ustonlar iqib turadigan jannatlardir. Bu yerlarda ular mangu qoladi. Yaxshi ish qiluvchilarning erishadigan savobi nimliga yaxshi. Sura Al-Imron 130-oyatdan 136-oyatgacha. Jazonining mutlaq haromligi to'g'risida. Allah Taala mu'min bandalarini jazoni xo'rlik qilish va jazoni qatma-qat yeyishdan to'sdi. Ular islom kelishidan ilgari mezgilda birarsiga qarz bersa, qarzning vaqti to'shqanda qarz olgan kishiga qarzni qaytara olmasa, uning o'sim bilan qo'shib bergan deydi. Agar qarz olgan kishi qarzni o'z vaqtida qaytara olmasa, qarzni o'sim bilan qaytaradi. Bu har yili shunday davomlashaveradi. Oxirida ozroq pul qatlanib hatta nihoyatda jiq pulga aylanib qoladi. Allah Taala bandalarining dunyo va oxiratdan jannat tepish uchun ularni taqvodorlik qilishga buyurdi. Ularni do'zaxdan qo'rqitib, ogohlantirib mundoq dedi: Kofirlar uchun tayyorlangan do'zaxdan, ya'ni do'zaxga kirishga sabab bo'lgan yomon ishlardan saqlaninglar. Sizlarga rahmat qilinishi uchun Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Yaxshi ishlarni qilishga va jannatga erishishga rag'batlantirish to'g'risida.
Allah Taala müminlarni yaxshi ishlarni qilishga va Alloh taologa yaqin bandalardan bo'lishga rag'batlantirib mundoq deydi: Parvardigoringlarning mag'firatiga va taqvodorlar uchun tayyorlangan, ya'ni kofirlarga do'zax tayyorlangandek, mu'minlarga tayyorlangan kenglikka osmon zamincha keladigan jannatga oldiranglar. Bu oyatning ma'nosi jannatning bek uzun ekanligiga bishoratdir. Xuddi jannatning to'shaklarining sifatidagi ular astarlari qalin tovardan bo'lgan to'shaklarga yo'lindi. Sura Rahmon 54-oyatning bir qismi. Degan oyatdagi agar jannatning to'shaklarining astarlari qalin tovardan bo'lsa, tesha nimadan bo'ldigando deganga o'xshash. Bu oyatning ma'nosi jannatning kengligi uning uzunligiga o'xshashdir. Chunki jannatda arshning ostidagi bir gumbazdir. Gumbaz shakllik narsaning kengligi uning uzunligi bilan o'xshashdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Sizlar Alloh taoladan jannatni so'ranglar, Firdavs degan jannatni so'ranglar. Haqiqatan Firdavs jannatlarning eng ustidagisi va eng oliysidir. Uningdan jannatlarning iriq o'stanlari ikilib chiqadi. Uning o'g'isi Rahmon taolaning, ya'ni Rahmon sifatli Alloh taolaning taxtidir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning Parvardigoringlarning mag'firatini, kengligi osmon zaminda kelgan jannatni qo'lga keltiringlar degan oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Sura Hadid 21-oyatning bir qismi. Bazzar Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, Alloh taolaning kengligi osmon zamincha keladigan jannatga oldiranglar degan oyatiga qaraganda, jannatning kengligi osmon zamincha bo'lsa, do'zax qayerda deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: Kechini ko'rmadingmi? Kecha kelib hamma narsani qoplasa, ya'ni hamma narsani qorong'ulikning qo'yniga olsa, kunduz qayerda dedi. U kishi Alloh xohlagan yerda dedi. Payg'ambar alayhissalom shuningdek do'zaxmi Alloh taolo xohlagan yerda bo'ladi dedi. Bu hadis ikki xil ma'noni ifodalab beradi. Uning bir ma'nosi kunduzda. Biz kechining qayerdaligini bilmasakmi, bilmaganligimiz kechining yo'qligini ifodalaydi. Shuningdek do'zaxmi Alloh xohlagan bir yerda bo'ladi. Ya'ni bir ma'nosi kunduz olamning bir tarafida bo'lsa, kecha ya'ni bir tarafida bo'ladi. Shuningdek jannat osmonlarning ustidagi, arshning ostidagi eng oliy bir yerda bo'lsa, do'zaxning eng tuvan bir yerda bo'ladi. Undaq bo'lgan ekan jannatning osmon zaminning kengligidek bo'lishi bilan do'zaxning Alloh xohlagan bir o'rinda bo'lishining hech qanday qarama-qarshi yo'qdir. Alloh taolo jannatga kiradigan kishilarning sifatlarini bayon qilib mundoq deydi: Taqvodorlar kengchilikdimi, qisqinchilikdimi Alloh yo'lida pul-mol sarf qiladiganlar, ya'ni qiyinchilik va kengchilik ixtiyoriy va ixtiyorsiz, sog'lom yoki kasallik holatida deganlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shurun va oshkor yo'sinda xayr-ihson qiladiganlar Parvardigoringning dargohida savob topadi. Sura Baqara 271-oyatning bir qismi. 274-oyatning bir qismi. Buning umumiy ma'nosi ularni Alloh taologa bo'ysunishdan, Alloh taoloning roziligini izlab sadiqa qilishdan va o'zlarining urug' tuqqanlari va boshqa kishilarga har xil yaxshiliklarni qilishdan hech qanday bir ish to'sib qola olmaydi. O'ch ilishga qodir turuqliq, ochiqini yutadiganlar, yomonlik qilgan yoki bo'zaq qilingan kishilarni kechiradiganlardir. Ya'ni ular ochiq kelgan vaqtida ochiqini yutadiganlar va ochiqini yo'shirish bilan o'zlariga yomonlik qilgan kishini kechiradiganlardir. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Kishilarni yiqitgan kishi kuchli hisoblanmaydi, lekin haqiqiy kuchli odam ochiqlangan vaqtida o'zini tutib olgan kishidir. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhu madan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Bir kishi qarzdor faqir kishiga muhlat bersa yoki undan u qarzni ko'chirib etsa, Alloh uni jahannamning o'tidan saqlaydi. Agah bo'linglarki, haqiqatan jahannamning amali cho'ngdiki qattiq yerdir. Amali do'ngdiki qattiq yerdir degan so'zini 3 qatim takrorlagandan keyin agah bo'linglar, haqiqatan do'zaxning amali o'yladiki yumshoq yerdir. Baxtli odam fitnalardan saqlangan odamlardir. Bir bandaning ochiqini yutishi Alloh taolo yaxshi ko'radigan bir ishdir. Bir banda Alloh roziligi uchun ochiqini yutsa, Alloh uning qalbini iymonga to'shqizadi.
imom ahmad Sahli ibn Muazning dadasidan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi ochiqini chiqarib olishga qodir turib uni yutib etsa, alloh taolo uni qiyomat kuni xaloyiqlarning oldida chaqiradi ham unga hurlar ichidan xohlaganini tanlab olish ixtiyorligini berdi. ibn Mardaviy ibn Umar roziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ochiqini besib olganlarga beriladigan savoblarning ichida alloh taoloning roziligi uchun bir qitim ochiqini besib olgan kishining savobi eng kattadir. O'ch ilishga qodir turuqliq ochiqini yutadiganlar, ya'ni ular kishilarga ochiqlanmaydi, balki o'zlaridan kishilarning ranjib qilishidan saqlanadi. Kishilarga ochiqlanmaydiganligi bilan alloh taolodan savob umid qiladi. Yomonlik qilgan yoki bo'za qilgan kishilarni kechiradiganlardir. Ya'ni ular kishilarning yomonliklarini to'sish bilan billa o'zlariga yomonlik qilgan kishini kechiradi. Ular dillarida bir kishiga yomonlik qilishni o'ylamaydi. Bu eng asl axloqdir. Shu Alloh taolo mundoq deydi. Alloh yaxshilik qiluvchilarni do'st tutadi. Hadisda mundoq deb keldi. 3 ish bor. Uning rostligiga qasam ichaman. Birinchisi qilgan sadaqa mol-mulkni kemaytilmaydi. Ikkinchisi Alloh taolo boshqalarning yomonligini kechirgan bandini aziz qiladi. Uchinchisi bir kishi Alloh taolo roziligi uchun kamtar bo'lsa, Alloh taolo uning martabasini ustun qiladi. Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Ya'ni ular bir gunohni qilib qolsa, u gunohiga tavba qiladi va Alloh taoladan kechirib o'tilishini tilaydi. Imom Ahmad Abu Hurayra roziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi gunoh qilsa, undan u Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirsang desa, Alloh taolo bandam gunoh qildi, undan u gunohini kechiradigan va gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigorning borligini bildi. Men bandamning gunohini kechirib o'tdim deydi. Undan u kishi yana gunoh qiladi. Ondan Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirgin desa, Alloh taolo bandam o'zining gunohini kechiradigan va gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigorning borligini bildi. Cheksiz men bandamning gunohini kechirib o'tdim deydi. Ondan u yana gunoh qilib, Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirgin deydi. Alloh taolo bandam o'zining gunohini kechiradigan va uning gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigor borligini bildi. Cheksiz men bandamning gunohini kechirib o'tdim deydi. Ondan u yana gunoh qilib, Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirgin deydi. Alloh taolo bandam o'zining gunohini kechiradigan va uning gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigorning borligini bildi. Men sizlarni guvohlik qilaman, haqiqatan men bandamning gunohini kechirdim, u xohlaganini qilsin deydi. Abdurazzoq Anas ibn Malik roziyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taoloning taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Alloh yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi degan oyatga tushganda iblis shayton yig'lab ketgan edi. Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ya'ni Alloh taolodan boshqa bir gunohni kechira olmaydi. Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Ya'ni ular gunohlariga tavba qildi, Alloh taologa qaytdi. Gunohini davomlashtirmadi va qayta gunoh qilib qolsa-mu uningga tavba qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid va Abdullah ibn Ubayd ibn Umayr mundoq deydi. Kimki tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qildi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taoloning tuvandagi oyatining ma'nosi bilan o'xshashdir. Ular yana tavba qiluvchilar Allohning o'z bandalarining tavbasini qabul qilganligini bilmamdi. Sura Tavba 104-oyatning bir qismi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, undan Alloh taoladan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi, nihoyatda mehribon ekanligini ko'rdi. Imom Ahmad Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhissalomning munbar ustida turib, mundoq deganligini rivoyat qiladi. Boshqalarga rahim qilinglar, sizlarmi rahim qilinsizlar. Gunohinglarning kechirilishini so'ranglar, gunohinglar kechiriladi. Kishilarning so'zlariga ergashuvchi kishilarga voy. Qilmishlarining yomonligini bilib turib davomlashtirgan kishilarga voy. Alloh taolo jannatga kiradigan kishilarning sifatlarini bayon qilib mundoq deydi. Ularning ya'ni yuqorqi xislatlarga ega kishilarning mukofoti Parvardigori tarafidan bo'lgan mag'firat va ostidan o'stanlar iqtirgan jannatlardir. Bu yerlarda ular mangu qoladi. Yaxshi ish qiluvchilarga erishadigan savob nima degan yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey Muhammad, o'z vaqtida sen mo'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa, yana yetmamdo deydi. Shundoq, u yetidi. Agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib uni amriga itoat qilsanglar, dushman darhol hujum qilib kelganda Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam berdi. Allah uni yana farishtalar orqali yordam berishini faqat sizlarga xushxabar bo'lsin va dilinglar shuning bilan xotirjam bo'lsin. Shuning bilan dushmanning sonining ko'pligidan qo'rqmasin deb qildi. Yordam faqat g'olib, hikmat bilan ish qilguvchi Alloh tarafidandir. Allohning yordami kofirlarning bir turkumini halok qilish uchun yoki ularni riso qilib, ularning umidsiz holda mag'lub bo'lishlari uchundir. Ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas. Allah ya ularning musulmon bo'lsa tavbasini qabul qiladi, ya ular zolim bo'lganlik uchun kufrda ching tursa, ularni azobga duchor qiladi. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohning mulkidir. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Allah mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Al-Imron 124, 125, 126, 127, 128, 129 oyat to'g'risida. Farishtalar bilan yordam berish to'g'risida. Tafsirshunos olimlar bu va'daning, ya'ni farishtalar bilan yordam berishga qilgan va'daning Badr urushida bo'lganmi yoki Uhud urushida bo'lganmi degan masala haqida mundaq ikki xil ko'z qarash keldi. Uning biri Alloh taolaning ey Muhammad, o'z vaqtida sen mo'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa, ya'ni yetmamdo deydi degan oyati bilan Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi degan oyati grammatika jihatdan bog'lanishliqdir. Bu ko'z qarash Hasan Basri, Amr ibn Shahbi, Rabi ibn Anas va boshqalardan rivoyat qilindi. Ibn Jarirmi bu ko'z qarashni to'g'ri deb qaradi. Ubbad ibn Mansur Hasanning Alloh taolaning ey Muhammad, o'z vaqtida sen mo'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa, yana yetmamdo deydi degan oyatida bu Badr kunidir deganligini rivoyat qildi. Amir Shahbining mundoq deganligini rivoyat qilindi. Badr kuni Kuruz ibn Jabir degan kishining mushriklarga yordam berganligi haqidagi xabar musulmonlarga yetib bordi. Bu ish musulmonlarga ig'ir keldi. Shuning bilan Alloh taolo o'z vaqtida sen mo'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa yetmamdo, ya'ni yetmamdo degan oyatini tushirdi. Kuruz degan kishiga kofirlarning yangiganligi to'g'ri xabar yetib berdi, u mushriklarga yordam bermas bo'ldi. Alloh taolo musulmonlarga 5000 farishta bilan yordam bermadi. Rabi ibn Anas Alloh taolo musulmonlarga 1000 farishta bilan yordam berdi, ular 3000 bo'ldi, ondan 5000 bo'ldi dedi. Agar bu oyatlar bilan, ya'ni farishtalar dastlabda 3000, ondan 5000 bo'lib tushganligini bayon qilib kelgan oyatlar bilan Alloh taoloning Badr urushi to'g'riliq bayon qilib kelgan, o'z vaqtida duo qilib Parvardigoringlardan yordam tilanglar, Alloh sizlarga orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman deb duoyinglarni ijobat qildi. Allah sizlarga faqat g'alaba qiladiganlarga bishorat berish va ko'ngillarni aram topqizish uchun yordam berdi. Yordam faqat Alloh tarafidan keladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Anfal 9-10 oyatlar. Ya'ni orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman degan oyatning orliqligining qandoq birlashtiradiganligi to'g'risida savol qo'ysa, buning beriladigan javob mundaq bo'ladi. Alloh taolaning orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman degan oyati, ya'ni 1000 dan orqama-orqa tushib yuqorqi son to'liqlandi deb kelganlikdan bu oyatlarning orliqligiga hech qanday qarim-qarshilik yo'q. Buningdan bu va'daning Badr kuniga tava ekanligi chiqib turdi. Shundaqla farishtalarning urush qilganligi Badr kunida bo'lgan. Shundaq bu u yetidi. Agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib, uning amriga itoat qilsanglar, dushman darhol hujum qilib kelganda Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam beradi. Ikki xil qarashning yana biri bu va'da Alloh taolaning ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan Uhudga chiqib, mo'minlarni urush saflariga o'rinlashtirding degan so'z bilan bog'lanishliqdir. Undoq bo'lganda farishtalar bilan yordam berish Uhud kunida ekanligi chiqadi. Va lekin u kunda farishtalar bilan yordam berilmaganligi. Alloh taolaning agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib uning amriga itoat qilsanglar degan oyatidan chiqib turdi. Ya'ni ular sabr qilmadi, balki qochdi.
Andın birmi farishta bilan yordam berilmadi. Dushman darhol hujum qilib kelganda, Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam berdi. Abu Ishoq Sabiy Harisa ibn Muzarribdan Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Badr kuni farishtalarning nishoni oq yung edi. Ularning nishoni otlarining chekillarida bor edi. Maghul ular sallalar bilan nishonlangan edi deydi. Ya'ni farishtalarning nishoni Badr kuni qora salla, Hunayn kuni qizil salla edi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qilindi. Farishtalar Badr kundan boshqa kunda urushmagan. Ibn Abu Hatim Yahya ibn Ubadning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zubayr radhiyallohu anhu Badr kuni seriq salli bilan yuzini yugib olgan holat edi. Farishtalar seriq salli bilan tushdi. Allah ona yana farishtalar orqali yordam berishni faqat sizlarga xushxabar bo'lsin va dilinglar shuning bilan xotirjam bo'lsin. Shuning bilan dushmanning sonining ko'pligidan qo'rqmasin deb qildi. Ya'ni Alloh taolaning farishtalarni tushirishi va sizlarga ularni tushirganligini bildirishi faqat sizlarga xush bishorat berish va ko'ngillarni xotirjam qilish uchundir. Agar Alloh xolasa, sizlar urush qilmasanglarmi, o'zining dushmanlari ustida albatta g'alaba qila oladi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: agar Alloh xolasa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdanlar ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymonlilarni sinash uchun jihodga amr qildi. Allohning yo'lida o'ldirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Alloh bekor qilib etmaydi. Alloh ularni hidoyat qiladi va holini yaxshilaydi. Alloh ularni jannatga kirgizadi. Alloh uni ularga tonutdi. Ya'ni jannatga kirgan odam o'zining u yerdagi joyini ilgari ko'rgandekla bilindi. Sura Muhammad 3-oyatdan 6-oyatgacha. Allohning yordami kofirlarning bir to'krimini halok qilish uchun yoki ularni rasvo qilib, ularni umidsiz holda mag'lub bo'lishlar uchundir. Ya'ni Alloh taolaning sizlarni jihad qilishga va sabr qilishga buyurishida bir hikmat bordir. Shuning uchun mu'minlar bilan urushgan kofirlarga bo'lgan hamma ehtimollikni bayon qilib mundaq deydi: Allohning yordami kofirlarning bir turkumini halok qilish uchun yoki ularni rasvo qilib, ularning umidsiz holda mag'lub bo'lishlar uchundir. Ya'ni kofirlarning bir turkumini halok qilish yoki ularni rasvo qilish. Ularni maqsadga yetkazmay mag'lub qilish uchundir. Ondan Alloh taolo dunyo va oxiratda hukm qilish o'ziga xos ekanligi to'g'risida mundaq deydi: ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas. Ya'ni hamma ish menga xosdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ularga biz va'da qilgan azobning ba'zisini sana ko'rsatsakmi, ya'ni sening hayot vaqtingda nozil qilsakmi, yoki seni mushriklarga azob kelishdan burun qabzruh qilsakmi, sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob olishdir. Sura Ra'd 40-oyat. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sana topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Sura Baqara 272-oyatning bir qismi. Shubhasizki sen xohlagan odamni hidoyat qila olmaysan, lekin Alloh o'z xohlagan odamni hidoyat qiladi. Sura Qasas 56-oyatning bir qismi. Muhammad ibn Ishaq Alloh taolani: ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas degan oyatining ma'nosi haqida mundaq dedi: ey Muhammad, bandalar ustida men seni hukm qilishga buyurgan hukmdan boshqa hech qanday hukmni chiqara olmaysan. Alloh taolo mu'minlar bilan urushgan kofirlarga bo'lgan boshqa ehtimollarni bayon qilib mundaq deydi: Alloh ya ularning musulmon bo'lsa tavbasini qabul qildi, ya'ni kufrlikqa qilgan tavbasini qabul qilib gumrohlikdan to'g'ri yo'lga boshlaydi. Ya ular zolim bo'lganligi uchun kufrda ching tursa ularni azobga duchor qildi. Ya'ni kofir bo'lganligi va gunoh o'tkazganligi uchun ularni dunyo oxiratda azoblaydi. Ular shu azobga loyiqdir. Imom Buxoriy Salimning dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom bomdod namozining 2-rakatida rukudan bosh ko'targanda Sami Allohu liman hamida Robbana lakal hamdni o'qib bo'lib, ey Alloh, paloni va paloniga la'nat qilgan degan edi. Alloh taolo: ey Muhammad, hech ish bandalarining ishlarining tadbiri, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas degan oyatni nozil qildi. Imom Ahmad Salimning dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom: ey paloni,
Ya Allah, palanaga la'nat qilgin. Ya Allah, Haris ibn Hisham, Suhayl ibn Amr, Safvan ibn Umayyalarga la'nat qilgin degan edi. Alloh taolo ey Muhammad, ish seni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoring emas degan oyatni nozil qildi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir kishining zinaga yoki uning foydasiga duo qilmoqchi bo'lsa, rukudan keyin duo qunutni o'qiydi. Ba'zi vaqtlarda sami Allohu liman hamida, Rabbana lakal hamd deganda ey Alloh, Valid ibn Valid, Salama ibn Hisham, Ayyash ibn Rabi'ah va boshqa ojiz mu'minlarni qutuldirgan va sening azobingni muzarga qattiq qilgan va sen ularning yillarini Yusuf alayhissalomning yillariga o'xshash qahatchilik qilgan deganni oshkorimi deb qo'yadi. Hatto Alloh taolo ey Muhammad, hech ish ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas degan oyatni nozil qilg'icha bundat namozida arab mahallaridan ma'lum mahallaga ba'zi kishilarga ey Alloh faloni va faloni la'nat qilgan deydi. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida payg'ambar alayhissalomning yuzi yerilib ketdi. Payg'ambar alayhissalom payg'ambarning yuzini yerayotgan bir millat qandoq nijot topadi dedi. Ondan ey Muhammad, hech ish ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoring emas degan oyat tushdi. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida payg'ambar alayhissalomning udul tishi sinib ketdi va yuzi yerilib hatto qon uning yuzigacha iqib tushdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa duo qilib, payg'ambariga bunda qilgan millat qandoq nijot topadi dedi. Shuning bilan Alloh taolo ey Muhammad, hech ish ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoring emas degan mushu oyat tushirdi. Osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasi Allohning mulkidir. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Ya'ni hamma narsa Alloh taoloning ilkida. Osmon zamindagi hamma maxluqot Alloh taoloning bandasi. U xohlagan hukmni qilg'uchidir. Uning hukmiga hech kim qarshi tura olmaydi. U qilgan ishidan so'ralmaydi, lekin maxluqotlar qilgan ishidan so'raladi. Alloh mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlardan ilgari nurg'un ummatlar kelib ketdi. Yer yuzida sayr qilinglar. Haqni yolg'onga chiqarganlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Bu Qur'on umumiy insonlarga bayondir. Ya'ni halol bilan haromni ochiq bayon qiladi. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatguchidir va vaznasihatdir. Jihoddan bo'shib qolmanglar. Shahid bo'lganlar uchun qayg'urmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar ustunlik qozonasizlar. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashla shikastlik yetdi, ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Bu kunlarni insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni g'albini hamisha bir firqada qilmay, bir kun bu firqada, bir kun u firqada qilamiz. Bu Allohning haqiqiy mu'minlarni munofiqlardan ayirish uchundir. Sizlarni shahidlardan qilishi, ya'ni sizlardan ba'zilarini shahidlik darajasiga musharraf qilishi uchundir. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mu'minlarni ularga yetgan musibat orqali poklashi uchundir. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Ey mu'minlar jamoasi, Alloh sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, ya'ni ayrimay turib, faqat og'zingizlarla iymon etish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlar o'lim, ya'ni dushman bilan uchrashishdan ilgari uni orzu qiladinglar. Mana uni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Endi nimishqa mag'lub bo'lasizlar? Sura Al-Imron 137-oyatdan 143-oyatgacha. Uhud urushida musulmonlarga kelgan musibatning hikmatini bayon qilish to'g'risida. Uhud urushida mu'minlarning ichidan 70 kishi shahid qilindi. Alloh taolo bu mu'minlarga kelgan musibatga tasalli berib mundoq deydi: Sizlardan ilgari nurg'un ummatlar kelib ketdi. Ya'ni bu ish sizlardan ilgari payg'ambarlarning ummatlariga kelgan. Oxirida yaxshi oqibat va mu'minlarga yomon oqibat kofirlarga bo'ladi. Yer yuzida sayr qilinglar. Haqni yolg'onga chiqarganlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar.
Bu Qur'on umumiy insonlarga bayondir. Ya'ni halol bilan haromni ochiq bayon qiladi. Ya'ni Qur'onda hamma ishlarning ochiq bayoni bor. Shundaqla ilgirki ummatlar bilan dushmanlarning qandoq bo'lganligi bor. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatkichi va nasihatdir. Ya'ni Qur'on cheklangan va gunoh bo'lgan ishlardan to'squchidir. Dillaringlarga hidoyat ato qilg'uchidir. Alloh taolo mo'minlarga tasalli berib, yana mundoq deydi: Jihatdan bo'shib qolmanglar, ya'ni sizlar kelgan musibatning sababi bilan ajizlashib qolmanglar. Shahid bo'lganlar uchun qayg'urmanglar. Agar mo'min bo'lsanglar, ustunlik qozonasizlar. Ya'ni ey mo'minlar, yaxshi oqibat va g'alaba sizlarga mansubdir. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashla shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Sizlarning ishchanlardan ba'zanlar jarohatlangan va ba'zi turkum kishilar o'ldirilgan bo'lsa, sizlarning dushmanlaringlarmo yaralandi va o'ldirildi. Bu kunlarni insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni g'albini hamisha bir firqada qilmay, bir kuni bu firqada, bir kuni u firqada qilamiz. Keyingi yaxshi oqibat sizlarga mansub bo'lsa-mu, bir hikmat uchun bir qatim dushmanlarni sizlarning ustinglardan g'alaba qildiramiz. Bu Alloh taolaning haqiqiy mo'minlarni munofiqlardan ayirish uchundir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: Bu dushmanlar bilan bo'lgan urushda kimning sabr qilganligini ko'rishimiz uchundir. Sizlarni shahidlardan qilishi, ya'ni sizlarni ba'zilarni shahidlik darajasiga musharraf qilish uchundir. Ya'ni ular Alloh taolaning yo'lida o'ldiriladi va Alloh taolaning rizoligini izlab jonlarini beradi. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mo'minlarni ularga yetgan musibat orqali poklashi uchundir. Ya'ni agar ularning gunohlari bo'lsa, ularning gunohlari kechiriladi. Agar ularning gunohi bo'lmasa, ularga kelgan musibat sababidan uning darajalari ko'tariladi. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Chunki kofirlar g'alaba qilsa, hadidan ishib ko'ranglab ketadi. Bu ularning vayron bo'lish sababidir. Ey mo'minlar jamoasi, Alloh sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihodning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, ya'ni ayirmay turib, faqat og'zinglarda iymon etdiq deyish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar. Ya'ni Alloh taolo sizlarni sinamagicha ichinglardagi mujohidlarning dushman bilan urushganda sabr qilganligini ko'rmaguncha jannatga kirgizmaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Sizlar texi ilgarikilar uchirgan kulfatlarga uchirmay turib jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlardan ilgari o'tgan mo'minlar ig'irchiliklarga, kulfatlarga uchirgan va cho'chitib o'tilgan edi. Sura Baqara 214-oyatning bir qismi. Alif Lam Mim insonlar iymon etdiq deb qo'yish bilan sinalmay tark etilmas deb o'ylamdi. Sura Ankabut 1-2 oyatlar. Sizlar o'lim, ya'ni dushman bilan uchrashishdan ilgari uni orzu qilardinglar. Mana uni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Endi nimishqa mag'lub bo'lasizlar? Ya'ni ey mo'minlar, sizlar bu kun kelishdan burun dushmanlar bilan uchrashishni va urushishni orzu qilgan edinglar. Mana sizlar orzu qilgan va talab qilgan kun yetib keldi. Endi urush qilishinglar va sabr qilishinglar lozim. Hadisda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi bayon qilindi: Sizlar dushman bilan uchrashishni orzu qilmanglar va Alloh taoladan xotirjamlikni so'ranglar. Agar sizlar dushman bilan uchrashsanglar, sabr qilinglar. Bilinglarki, jannat qilishning soyasi ostidadir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Mana uni o'z ko'zinglar bilan ko'ringlar. Endi nimishqa mag'lub bo'lasizlar? Ya'ni kishilarning urushish uchun saf tuzgan qilich shamsharlarning yaltirgan va nayzalarning giralishib ketgan vaqtida o'limni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, agar sizlar kofirlarga itoat qilsanglar, ular sizlarni arqonlarga, ya'ni kufrga yondirdi. Shuning bilan ziyon tortib qolasizlar. Undaq emas, ya'ni ular sizlarning itoat qiladigan madadkorlar emas. Alloh sizlarning madadkorlardir. Uningga itoat qilinglar. U yordam qiluvchilarning eng yaxshisidir. Ilohligi haqida hech bir dalil tushirmagan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga shirik qilganliklari uchun kofirlarning dillariga qo'rqinch solamiz. Ularning boradigan joyi do'zaxdir. Zolimlarning joyi, ya'ni do'zax haqiqatan yomon joydir. Alloh sizlarga qilgan dushmanliklarga qarshi nusrat ato qilishdan iborat va'dasida turdi. Allohning izni bilan ularni qirib Alloh sizlar yoqtiradigan g'albini ko'rsatgandan keyin zaiflashib qoldinglar. Payg'ambarning amri to'g'risida janjallashdinglar.
payg'ambarning amriga bo'ysunmadinglar. Ba'zinglar dunyoni ko'zladinglar, ba'zinglar oxiratni ko'zladinglar. Ondan Alloh sinash uchun sizlarni dushmandan qaytardi. Ya'ni sizlarni g'albadan mag'lubiyatga yuzlantirdi. Va sizlarni haqiqatan afv qildi. Alloh mo'minlarga marhamat qiluvchidir. O'z vaqtida payg'ambar: "Ey Allohning bandalari, mening tarafimga kelinglar. Men Rasulullohdurman. Kimki jihad maydonida qaytsa, u jannatga kirdi" deb orqanglardan sizlarni chaqirib turadi. Sizlar hech kishiga qaramay qochatdinglar. Bundan keyin qo'linglardan ketgan narsaga, ya'ni g'animatga, beshinglarga kelgan musibatga, ya'ni mag'lubiyatga qayg'urmasliklaringiz uchun Alloh sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Ya'ni sizlarni g'animatdan mahrum qilganning ustiga mag'lubiyat bilan jazoladi. Alloh qilmishinglardan xabardordir. Sura Al-Imron 149, 150, 151, 152, 153 oyat to'g'risida. Kafirlarga bo'ysunishni to'sish va Uhud urushidagi yengish va yengilishning sabablari to'g'risida. Allah Taala mo'minlarni kafir va munofiqlarga itoat qilishdan ogohlantirdi. Chunki ularga itoat qilish dunyo va oxiratda halok bo'lish yo'liga ilib boradi. Shun Allah Taala mundaq deydi: "Ey mo'minlar, agar sizlar kafirlarga itoat qilsanglar, ular sizlarni orqanglarga, ya'ni kufrga yondirdi. Shuning bilan ziyon tortib qolasizlar." Ondan Allah Taala mo'minlarni o'ziga itoat qilishga, o'zidan yordam so'rashga va o'ziga tavakkul qilishga buyurib mundaq deydi: Undaq emas. Ya'ni ular sizlarning itoat qiladigan madadkoringlar emas. Alloh sizlarning madadkoringlardir. Uningga itoat qilinglar. U yordam qiluvchilarning eng yaxshisidir. Ondan Alloh Taala musulmonlarning dushmanlarining Alloh Taolaga kafir bo'lganligi va shirk keltirganligi sababi bilan ularga oxiratda tayyorlab qo'ygan azob va mushaqqatlar bilan billa dunyoda ularning dillariga dunyoda qo'rqinch soldiganligidan va xor qildiganligidan mo'minlarga xush bishorat berib mundaq deydi: Ilohligi haqida hech bir dalil tushirmagan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sharik qilganliklari uchun kafirlarning dillariga qo'rqinch solamiz. Ularning boradigan joyi do'zaxdir. Zolimlarning joyi, ya'ni do'zax haqiqatan yomon joydir. Imom Buxoriy va Muslimning hadisida payg'ambar alayhissalom mundaq deganligi rivoyat qilindi: "Menga ilgirki payg'ambarlardan birortasiga berilmagan 5 xil aloyidlik berildi. Ya'ni menga 1 oylik musofa yiroqlikdagi kafirlarning dillariga qo'rqinch sinish bilan yordam berildi. Zamin masjid va pokiza qilib berildi. G'animatlar halol qilindi. Menga shafaat qilish imtiyoz berildi va har bir payg'ambar faqat o'zining millatiga xos avatilgan bo'lsa, men umumyuzlik hamma kishiga avatildim. Allah sizlarga qilgan dushmanliklarga qarshi nusrat ato qilishdan iborat va'dasida turdi. Allohning izni bilan ularni qiravatatdinglar. Ya'ni atiganda qiravatatdinglar. Allah sizlar yoqtiradigan g'albini ko'rsatgandan keyin zablashib qoldinglar. Payg'ambarning amri to'g'risida janjallashdinglar. Payg'ambarning amriga bo'ysunmadinglar. Ba'zinglar dunyoni ko'zladinglar, ba'zinglar oxiratni ko'zladinglar. Ondan Alloh sinash uchun sizlarni dushmandan qaytardi. Ya'ni sizlarni g'albadan mag'lubiyatga yuzlantirdi va sizlarni haqiqatan afv qildi. Alloh mo'minlarga marhamat qiluvchidir. Ya'ni tog' ustidagi o'qiyotchilar qilgandek kafirlarning yengilganligini ko'rib o'lja qiziqqanlik sababi bilan Alloh taolo sizlarni sinash uchun mag'lub qildi. Kafirlarning soni jiq va tayyorlik to'liq bo'lganligi, musulmonlar soni oz va tayyorligi bo'lmaganligi uchun Alloh taolo sizlarning qilmishinglarni kechirib o'tdi. Imom Buxoriy Bara radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Uhud urushi bo'lgan kuni mushriklar bilan uchrashdik. Payg'ambar alayhisalom o'qiyotchilardan tarkib topgan bir qism askarlarni tog' ustiga o'rnashtirdi va ularga Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildi. Ularga: agar sizlar bizning g'alaba qilganligimizni ko'rsanglarmi, o'rninglardan medirlamanglar. Ularning bizning ustimizdan g'alaba qilganligini ko'rsanglarmi, bizga yordam bermanglar dedi. Ya'ni bizga yordam beramiz deb o'rninglardan qo'zg'alib ketmanglar dedi. Biz ular bilan jang maydonida uchrashgan edik. Dushmanlar oldimizdan qochdi. Hatto biz ayollarning puchqoqlarini turib olganligida ularning putlariga solgan xalqonlarining ko'ringan holatida tog' tarafga yugurganligini ko'rdik. Ondan ular yana tog'ning ustidagi o'qiyotchi qism o'ljada to'lishib tog'dan tushishga tamshalganda Abdullah ibn Jubayr payg'ambar alayhisalom bizga o'rninglardan medirlamanglar degan bo'lsa-mu, ular uning gapini anglamadi. Mag'lubiyat musulmonlar yuzlandi. Shuning bilan sahobalardan 70 kishi shahid bo'ldi. Oldin Abu Sufyan egizrak bir yerga chiqib, kishilarning ichida Muhammad bormi deb tovladi. Payg'ambar alayhisalom sahobalarga uning javob bermanglar dedi. Ondan kishilarning ichida Abu Quhofaning o'g'li Abu Bakr bormi deb tovladi. Payg'ambar alayhisalom uning javob bermanglar dedi.
Ondan o kishilarning ichida Umar ibn Xattob bormi deb to'g'lab, haqiqatan ularning hammasi o'libdi. Agar tirik bo'lgan bo'lsa, albatta javob beradi dedi. Umar o'zini tutib ololmay, "Ey Allohning dushmani, yolg'on aytding. Haqiqatan Alloh seni g'amkin qildigan narsani qoldirib qo'ydi. Ya'ni Alloh sen o'libdi degan kishilarni o'limda saqladi" dedi. Abu Sufyan Vibal, ya'ni bir butning ismini sen ustun bo'l dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom sahobalariga uning javob beringlar dedi. Ular biz nima deymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh ustun va katta danglar dedi. Ular shundoq deganda Abu Sufyan Uzza bizning butimiz, sizlarning uzzayinglar yo'q dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom javob beringlar dedi. Ular biz nima deymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh bizning madadkorimizdir, lekin sizlarning madadkoringlar yo'q dedi. Ular shundoq dedi. Abu Sufyan yana bugun sizlar yengildinglar. Badr urushida biz yengilgan edik. Tanga tang bo'ldik. Urush degan yanglish bo'lib turdi. Sizlar u yer bu yerlardan kesilgan o'liklarni topsanglar, mendan yomon gumon qilmanglar. Ularni men undaq qilishga buyurmagan dedi. Muhammad ibn Ishaq Abdullah ibn Zubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zubayr ibn Avvam men Hindi va uning ayol hamrohlarining putlaridagi xalqlari ochiq ko'ringandek holatda hech nimsini olmay qochganligini ko'rdim. Ondan biz kafirlarni qovganda tog'dagi o'qiyotchilar o'z yig'ishni ko'zlab urush maydoniga tushib, bizning keyin tarafimizni kafirlarning otliq qismiga echib berdi. Kafirlarning otliq qismlari bizning orqa tarafimizdan besib keldi. Birisi sheksiz Muhammad o'ldi deb vaqirdi. Ondan biz keyinimizga yondik. Biz kafirlarning tug' ko'tarib olgan kishilarni o'ldirib to'qqa ularning ichidan birisimi yaqin kelmaydigan kelgan vaqtda kafirlarning otliq qo'shini ustimizga bostirib keldi. Mushriklarning to'g'ri toki uni Alqama Harisaning qizi Amra olg'icha yerga tashlaniqliq turdi. Unda u to'g'ni Qurayshliklarga berdi. Qurayshliklar to'g'ni yo'gidi. Ondan Alloh sinash uchun sizlarni dushmanni qaytirdi. Ya'ni sizlardan g'albini mag'lubiyat yuzlandirdi. Ibn Ishaq mundaq deydi. Adi ibn Najjarning bolalaridan biri bo'lgan Qosim ibn Abdurrahman ibn Robi'a menga mundaq deb berdi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning tog'asi Anas ibn Nazar mujohid va ansarlardan bo'lib o'zlarining qo'llaridagi qurollarini tashlab turgan bir turkum kishilarning ichida turgan Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu va Talha ibn Ubaydullohning qishig'iga kelib, sizlarga nima bo'ldi dedi. Ular payg'ambar alayhissalom o'ldirildi dedi. Anas ibn Nazar payg'ambar alayhissalom o'ldirilgandan keyin yashab nima qilsizlar? Qo'ponglar u o'lgan yo'lda sizlarmi o'linglar dedi. Ondan dushman tarafga qarab otlanib, hatto shahid bo'lib ketkichilik dushman bilan urushdi. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening tog'am Anas ibn Nazar Badr urushida yo'q edi. U men payg'ambar alayhissalomning birinchi qatimni qilgan urushga qatnasha olmabdiman. Agar Alloh taolo meni payg'ambar alayhissalom bilan birga mushriklarga qarshi urush qilishga nasib qilsa, albatta mening qanday ish qilganligimni Alloh taolo ko'rsatdi dedi. U Uhud urushiga qatnashdi. U kuni musulmonlar yengilib qochdi. U ey Alloh, haqiqatan men ularning qilgan ishidan, ya'ni musulmonlar qochib ketganligini sana uzr aytaman. Men kofirning ishidan ado judaman dedi-da, qilishni ko'tarib dushman tarafga ilgirlab mangdi. U Said ibn Muozga yo'liqib uningga "Ey Said, nega mangding? Men haqiqatan Uhud tarafdan jannatdan purqin puravataman" deb kofirlarning sepiga ilgirlab kirib urushib shahid bo'ldi. U uning ayol bir tuqqini barmoqlari yoki uning badanlaridan bo'lgan biror alomat orqali tanib olmoqchilik uning jasadini hech kim taniy olmadi. Uning 80 necha yeri nayza, qilich, o'qya bilan yaralangan edi. Uhud urushida musulmonlarga yetgan mag'lubiyatni bayon qilish to'g'risida. Imom Buxoriy Qays ibn Abu Hazimning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Uhud urushida payg'ambar alayhissalomni qo'llash uchun Talhaning qo'lining yaralanganligini ko'rdim. Ya'ni qo'liga tekkan o'qya va qilichlarning zarbasidan uning qo'li yaralangan edi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Osmon Nahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Uhud urushida musulmonlarga yetgan mag'lubiyatni bayon qilish to'g'risida.
Kimki jihad maydoniga qaytsa, u jannatga kirdi deb arqonlardan sizlarni chaqirib turadi. O'z vaqtida payg'ambar: "Ey Allohning bandalari, mening tarafimga kelinglar, men Rasulullohdurman." Ya'ni sizlar dushmandan qo'rqib tog' tarafga qochgan vaqtinglarda payg'ambar sizlarning qochmay dushmanga qayta hujum qilishinglar uchun keyninglardan chaqirib turadi. Payg'ambar sizlarning qochmay dushmanga qayta hujum qilishinglar uchun keyninglardan chaqirib turadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi Uhud urushida mushriklar musulmonlarga qattiq bir hujum qilib, ularni yengib olganda musulmonlarning ba'zilari Madinaga kirib oldi va ularning ba'zisi tog' ustiga Qurom tosh tarafga minib, uni ustiga chiqib oldi. Payg'ambar alayhisalom kishilarni "Men tarafga kelinglar, ey Allohning bandalari, men tarafga kelinglar, ey Allohning bandalari" deb chaqirishga boshladi. Ondan Alloh taolo ularga taqqa chiqib olganligini va payg'ambar alayhisalomning ularni chaqirganligini bayon qilib, yuqorqi oyatni tushirdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Qatada, Rabi' va Ibn Zayd qatorliqlarmi shunga o'xshash bayon qildi. Ansari va muhojirlarning payg'ambar alayhisalomni qo'g'daganligi to'g'risida Imom Buxoriy Qays ibn Abu Hazmning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Uhud urushida payg'ambar alayhisalomni qo'g'dash uchun Talhaning qo'lining yaralanganligini ko'rdim. Imom Buxoriy va Muslim Abu Usmon Nahidning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom kofirlar bilan urush qilayotgan mezgildagi ba'zi vaqtlarida payg'ambar alayhisalom bilan birga Talha ibn Ubaydulloh va Saiddan boshqalar qolmagan edi. Said ibn Musayyib Said ibn Abu Waqqasning mundoq deganligini rivoyat qildi. Uhud urushida payg'ambar alayhisalom menga o'zining o'qyalarini chiqarib berib, "Ota-onam senga fido bo'lsin, kofirlarni otqin" dedi. Said ibn Abu Waqqas yana mundoq deydi: "Men Uhud urush kuni ustida oq kiyim bor ikki kishini payg'ambar alayhisalomning o'ng va so'l yonida turib, uni qo'g'dab nihoyat qattiq urush qilayotganligini ko'rdim. Men u ikkisini o kundan burun ko'rmagan edim va undan keyin ko'rmadim. Bu ikkisi bo'lsa Jibril va Mikoil alayhisalomdir." Abu Asvad Urva ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Banu Jamhaning qarindoshi Ubay ibn Xalaf Makkadagi chaqda payg'ambar alayhisalomni o'ldirishga qasam ichdi. Uning qasam ichganligi payg'ambar alayhisalom xabar topdi. Qasam ichganligidan payg'ambar alayhisalom xabar topdi. Payg'ambar alayhisalom agar Alloh xolisa balki men uni o'ldirman dedi. Uhud urushi bo'lganda Ubay agar Muhammad saq qolsa men saq qolmayman deb niqobni taqib, ya'ni temir chapan bilan temir qalpoqni kiyib urushga kirdi. U payg'ambar alayhisalomni o'ldirish uchun hujum qildi. Bu chaqda Banu Abduddarning qarindoshi Mus'ab ibn Umayr teni bilan payg'ambar alayhisalomni qo'g'dash uchun Ubay ibn Xalafning oldiga chiqdi va shahid bo'ldi. Payg'ambar alayhisalom Ubay ibn Xalafning bo'ynini uning kiygan temir chapani bilan temir qalpoqining orliqidagi yo'chiqni ko'rib, u yerga naysini tiqdi. Shuning bilan u etidan yerga yiqildi. Uning naysi tiqilgan yerdan hech qanday qon chiqmadi. Uning qishig'iga o'z odamlari kelib uni elib ketdi. U xuddi koldek ho'kiraydi. Uning odamlar uningga nimaga shuncha azoblansan, nihoyatda azroq jidirilib ketibdi dedi. Ondan u odamlarga payg'ambar alayhisalomning balki men Ubay ibn Xalafni o'ldiraman degan so'zini so'zlab berib, mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, men tortayotgan azob majozdagi kishilarda bo'lgan bo'lsa edi, albatta ularning hammasi o'lib ketadi. Ondan u o'lib do'zaxga kirdi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Sura Mulk 11-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslimning hadisida Sahal ibn Said payg'ambar alayhisalomning yordar bo'lganligi to'g'risida so'raldi. U payg'ambar alayhisalomning yuzi yaralandi, uning uduldishi sunib ketdi va temir qalpoq uni yaralantirib etdi. Payg'ambar alayhisalomning qizi Fatima uning qinini yuvdi. Ali qalqon bilan qonning ustiga suv quyib berdi. Fatima suvni quygan sari qonning jiq chiqib ketayotganligini ko'rib, bo'rining qumchidan azroq ko'ydirib, uning kulni yaralangan yeriga chopdi. Qon andan to'xtadi. Allah sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Ya'ni sizlarni g'animatdan mahrum qilganning ustiga mag'lubiyat bilan jazoladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: Bu yerda deyilgan g'amning biri payg'ambar alayhisalom o'ldirildi degan chaqda paydo bo'lgan ruhsizlanish, keltirib chiqargan mag'lubiyatning g'ami bo'lsa, yana biri mushriklarning musulmonlardan burun tog' ustiga chiqib olganligini ko'rganda bo'lgan. Hatto payg'ambar alayhisalom: "Ey Alloh, ularning taqqa bizdan burun chiqishi loyiq emas" dedi. Abdurrahmon Avf radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Birinchi g'am yangiganlik sababi bilan, ikkinchi g'am payg'ambar alayhisalom o'ldirildi degan xabarni anglash bilan bo'ldi. Chunki payg'ambar alayhisalom
o'ltirilganligi ularga nisbatan yengilganlikdanmi ig'ir edi. Mujahid va Qatada mundaq deydi. Birinchi g'am payg'ambar alayhisolamning o'ltirilganligini anglash, ikkinchi g'am ularning o'ltirilganligi va yordam bo'lganligidir. Sudi mundaq deydi. Birinchi ularning qo'ldan ketgan g'alaba va o'lja uchundir. Ikkinchi g'am dushmanlarning ulardan burun taqqa chiqib olganligi uchundir. Allah qilmishinglardan xabardordir. Bismillahirrohmanirrohim. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tarafidan o'ltirilgan. U vafot bo'lsa yoki o'ltirilsa, arqonlarga inib olamsizlar. Ya'ni iymondan yana murtad bo'lamsizlar. Kimki orqasiga inib oldigan, ya'ni murtad bo'ladigan, u Allohga qilchi ziyon yetkazolmaydi. Allah shukr qiluvchilarni mukofotlaydi. Hech kishi Allohning iznisiz o'lmaydi. Allah har odamning ajalini bitib o'tgan. Odamning umrini qo'rqinchoqlik uzartolmaydi, botirlik qisqartolmaydi. Kimki dunyo savobini ko'zlasa, uningga dunyoning savobini beramiz. Uning oxiratdagi nasibasi bo'lmaydi. Kimki oxiratning savobini ko'zlasa, uningga oxiratning savobini beramiz. Shukr qiluvchilarni mukofotlaymiz. Nurg'un payg'ambarlar bilan ko'plagan xudogo'y ulamolar birlikda jang qildi. Ular Alloh yo'lida yetgan kulfatlardan ruhsizlanmadi, bo'shashmadi, bosh egmadi. Alloh o'zining yo'lida duch kelgan qiyinchiliklarga chidashlik beruvchilarni do'st tutdi. Ularning so'zi faqat Parvardigorimiz gunohlarimizni, ishimizda chekdan oshganligimizni mag'firat qilgin, qadamlarimizni jang maydonida mustahkam qilgin va kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin degandan boshqa bo'lmadi. Allah ularga dunyoning savobini, ya'ni dushmanlar ustidan g'alaba qilishni va oxiratning yaxshi savobini, ya'ni jannat va uning ne'matlarini ato qildi. Allah yaxshilik qiluvchilarni do'st tutadi. Sura Al-Imron 144-oyatdan 148-oyatgacha. Uhud urushida payg'ambar alayhissalom o'lib ketdi deb xabar tarqalgan chog'dagi holatlar to'g'risida. Uhud urushida musulmonlar yengilib, ba'zilari shahid bo'lgan edi. Shayton Muhammad o'ldirildi deb baqirdi. Ibn Qum'a degan kishi mushriklarning hiniga "Men Muhammadni o'ldirib o'tdim" deb bordi. Shuning bilan bu xabar nurg'un kishilarning dillarida gumon paydo qildi. Hatto ular payg'ambar alayhissalomning haqiqatan o'ldirilganligiga ishonib qoldi. Va Alloh taolo bayon qilgandek, burungi payg'ambarlarning o'ldirilganidek payg'ambar alayhissalomni o'ldirilibdi deb o'yladi. Shuning bilan musulmonlar ichida ruhsizlik va bo'shonlik holati ko'rildi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. Ya'ni u payg'ambarlar muqaddas vazifasini ustiga ilishda va payg'ambarlarning o'ldirilganligida Muhammad uchun namundir. Ibn Abu Najih otasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muhojirlardan bir kishi qonga milinib yotgan bir ansariyning endi o'tib "Ey paloni, sen Muhammad alayhissalomning o'ldirilganligini angladingmi?" dedi. Ansari: "Agar Muhammad o'ldirilgan bo'lsa, u maqsadiga yetdi. Sizlar o'zingizlarning dininglarni qo'llab urush qilinglar" dedi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. Ondan Alloh taolo tushkunlashgan kishilarni ayblab mundaq dedi: "U vafot bo'lsa yoki o'ldirilsa, arqonlarga inib olamsizlar, ya'ni iymondan inib murtad bo'lamsizlar. Kimki orqasiga inib oldigan, ya'ni murtad bo'ladigan, u Allohga qilchi ziyon yetkazolmaydi. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi." Ya'ni shukr qiluvchilar degan payg'ambar alayhissalomga bo'ysungan, uning dinini qo'g'dab urush qilgan, tirik bo'lsin yoki o'lik bo'lsin, uning yo'liga ergashgan kishilardir. Ba'zi kitoblarda payg'ambar alayhissalom vafot bo'lganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning bu oyatni o'qiganligi bayon qilindi. Imom Buxoriy Oysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lganda Abu Bakr Sanih degan yerdagi uydan otga minib keldi. U otdan tushib masjidga kirib, kishilarga gap qilmasdan Udul Oyshaning uyiga kirdi. U payg'ambar alayhissalomning jasadini qashaq barmoqchi bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom paxtadan to'qilgan bir parcha raxt bilan yuvib qo'yilgan edi. Abu Bakr payg'ambar alayhissalomning yuzini ichib, uni ustiga o'zini tashlab yuzlariga so'ydi. Yig'lab turib: "Ota-onam senga fido bo'lsin. Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo seni ikki
ki qitim o'ltirmaydi. Ammo sana yozilgan bu o'lim seni dunyodan ilib ketdi. Abu Bakrning mundaq deyishi sahobalarning nazarida payg'ambar degan o'lmaydi, bundoq bo'lgan ekan payg'ambar alayhissalom o'lmadi degan qarash bor edi. Shun Abu Bakr yuqorqi so'zni qilgan. Zuhri ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Umar kishilarga so'z qilyotdi. Abu Bakr chiqib, "Ey Umar, o'ltir" dedi. Umar o'ltirg'il unmadi. Kishilar Umarni tashlab qo'yib Abu Bakrning qishig'i bordi. Abu Bakr Alloh taologa hamd sano aytgandan keyin so'zini boshladi. Mundaq dedi: "Agar kimki Muhammadga ibodat qildi ekan, Muhammad rasululloh o'ldi. Kimki Allohga ibodat qildi ekan, haqiqatan Alloh tirikdir. U menga o'lmaydi" deb Alloh taolaning tövendagi oyatini o'qidi. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. U vafot bo'lsa yoki o'ldirilsa, orqanlarga yenib olamsizlar, ya'ni iymondan yenib murtad bo'lamsizlar. Kimki orqasiga yenib oldi ekan, ya'ni murtad bo'ldi ekan, u Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Allohning nomi bilan qasamki, Abu Bakr bu oyatni o'qigan qadar kishilar xuddi Alloh taolaning bu oyatni tushirganini bilmaydigandek u oyatni Abu Bakrdan qabul qilishdi. Uni anglagan har bir kishi bu oyatni o'qib chiqdi. Said ibn Musayyab Umar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allohning nomi bilan qasamki, Abu Bakr bu oyatni o'qiganda men bu oyatni xuddi tunji qitim Abu Bakrdan anglagandek o'rnimdan ketib qoldim. Hatto ikki futim titrab yerga yiqilib tushdim. Hech kishi Allohning iznisiz o'lmaydi. Alloh har odamning ajalini kutib etgan. Odamning umrini qo'rqinchoqlik uzarta olmaydi, botirlik qisqarta olmaydi. Ya'ni bir kishi Alloh taolaning uningga bekitib bergan yashash muddatini yashab bo'lib o'ladi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Alloh har odamning ajalini kutib etgan. Bu oyatning ma'nosi tövendagi oyatning ma'nosiga o'xshash. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi Lavhul Mahfuzda yozilgan. Sura Fatir 11-oyatning bir qismi. Allah sizlarni, ya'ni sizlarning otanglar Adamni laydan yaratdi. Ondan ajlanlarni bekitdi. Sizlarning tirildigan vaqtinglar Allohning dargohida ma'lumdir. Sura An'am 2-oyatning bir qismi. Bu oyatlar qo'rqinchoqlarni jihad qilishga rag'batlantirish maqsad qilingandir. Chunki urushda oldiga ilgarilash va keyin chekinish bir kishining umrini qisqarta olmaydi va uzarta olmaydi. Bu haqda Ibn Abu Hatim Habib ibn Subbahning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musulmonlarning ichidan Hujr ibn Adi ismli bir kishi musulmonlarga sizlarni dushmanlarning yiniga bir suzuk suvdan, ya'ni Dejli daryosidan o'tishonlar nima to'sib qo'ydi deb bu oyatni o'qidi. Hech kishi Allohning iznisiz o'lmaydi. Alloh har odamning ajalini kutib etgan. Odamning umrini qo'rqinchoqlik uzarta olmaydi, botirlik qisqarta olmaydi. Ondan iti bilan Dejli daryosiga bo'sib kirdi. Uning keyinidan boshqa kishilarmi bo'sib kirdi. Dushmanlar ularni ko'rib diva keldi deyishib orqalariga qochib ketdi. Kimki dunyo savobini ko'zlasa, uningga dunyoning savobini beramiz. Uning oxiratlikning nasibasi bo'lmaydi. Kimki oxiratning savobini ko'zlasa, uningga oxiratning savobini beramiz. Ya'ni bir kishining qilgan amali faqat dunyo uchun bo'lsa, u dunyodan Alloh taolo uningga taqdir qilib berganga erishadi. Uningga oxiratda hech qanday narsa berilmaydi. Bir kishi qilgan amal bilan oxiratni ko'zlasa, Alloh taolo uningga oxiratlikni va dunyolikni beradi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilgan manfaatining ba'zisini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech nasiba yo'q. Sura Shura 20-oyatning bir qismi. 20-oyat. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohligini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Undan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mu'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qildi ekan, undaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Sura Isra 18-19-oyat. Shukr qilguvchilarni mukofotlaymiz. Ya'ni biz shukr qilguvchilarga ularning qilgan shukrisiga va amaliga qarta dunyo oxiratda rahmatimiz va marhamatimizni ato qilamiz. Ondan Alloh taolo mu'minlarning Uhud urushida yetgan musibatiga tasalli berib mundaq dedi: Nurg'un payg'ambarlar bilan ko'plagan xudogo'y ulamolar birlikda jang qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida o'xshamagan ko'z qarashlar bor.
Ular tövəndikiler. Birinci, onun mənisi nurg'unlagan payg'ambarlar o'ltirildi. U payg'ambarlar bilan ularning sahobalaridanmi bir munchalar o'ltirildi. Ibn Jarir buni to'g'ri deb qaradi. Ikkinchi, uning ma'nisi nurg'unlagan payg'ambarlarning sahobalari ularning ko'z oldida o'ltirildi. Ibn Ishoqning Muhammad alayhissalomning tarjimali degan kitobidagi so'zi boshqa bir ma'noni ifodalab berdi. Ya'ni nurg'un payg'ambarlarga o'lim musibati keldi. Ular bilan birga bo'lgan kishilar o'zlarining payg'ambarlari o'ltirilgandan keyin ruhsizlanmadi. Düşmanları bilan urushishdan bo'shashmadi. Alloh va dinning yo'lida jihad qilishda kulfatlarga bosh egmadi. Mana bu haqiqiy sabrdir. Alloh o'zining yo'lida duch kelgan qiyinchiliklarga chidashlik berguchini do'st tutadi. Suhayl degan kishi bu so'zni quvvatladi. Alloh taolaning nurg'un payg'ambarlar bilan ko'plagan xudogo'y ulamolar birlikda jang qildi degan oyatining ma'nosiga qaraganda bu so'zning to'g'ri tarafi bordir. Shuningdek, Umayviy degan kishi bu so'zni G'azot to'g'risidagi kitobida Muhammad ibn Ibrohimning kitobidan misol qilib keltirdi. Sufyan Savri ibn Mas'udning ko'plagan xudogo'y ulamolar degan oyatining ma'nosi haqida minglarcha deganlik bo'ladi deganligini rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Ikrama, Hasan, Qatada, Sudir, Rabi'ata, Xurosani qatorliqlar mundoq deydi. Nihoyatda ko'p kishilar deganlik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Hasanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ko'plagan olimlardir. Hasandan rivoyat qilingan yana bir rivoyatda ular chidamliq va taqvodor olimlardir deganligi bayon qilindi. Ular Alloh yo'lida yetgan kulfatlardan ruhsizlanmadi, bo'shashmadi, bosh egmadi. Alloh taolaning bo'shashmadi degan oyatining ma'nosi haqida Qatada va Rabi' ibn Anas ular o'zlarining payg'ambarning o'ltirilishi bilan bo'shib ketmadi deganlik bo'ladi dedi. Bosh egmadi. Ya'ni ular Allohning payg'ambar urush qilgan yo'lda urushib shahid bo'lib ketguncha o'zlarining aqidasidan va dindan hargiz yanmadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Ular bosh egmadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va Ibn Zayd mundoq deydi. Ular o'zlarining dushmanlariga bosh egmadi. Alloh o'zining yo'lida duch kelgan qiyinchiliklarga chidashlik beruvchilarni do'st tutadi. Ularning so'zi faqat Parvardigorimiz gunohlarimizni, ishimizda chekdan oshganligimizni mag'firat qilgin, qadamlarimizda jang maydonida mustahkam qilgin va kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin degandan boshqa bo'lmadi. Alloh ularga dunyoning savobini, ya'ni dushmanlar ustidan g'alaba qilishni va oxiratning yaxshi savobini, ya'ni jannat va uning ne'matlarini ato qildi. Alloh yaxshilik qiluvchilarni do'st tutquchidir. Bismillahirrohmanirrohim. G'amdan keyin Alloh sizlarga aminlik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdak bosdi. Ya'ni bir qisminglar, ya'ni munofiqlar o'zlari bilan bo'lib ketdi. Ya'ni kuffarlar qayta hujum qilarmi deb jon qayg'usi bilan bo'lib ketdi. Ular jahilat davri kishilariga o'xshash Allohga qarta noto'g'ri gumonda bo'ldi. Ular bizga Alloh va'da qilgan g'alabadan nasibi bormi deydi. Aytqinki, hamma ish haqiqatan Allohning ilkida. Ular sana oshkora qilmaydigan narsalarni o'z ichida yo'shirdi. Ular agar bizga g'alabadan azroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi deydi. Ey Muhammad, aytqinki, agar sizlar o'ylaringlarda bo'lgan taqdirdami, aranglardagi o'ltirilishi bitilgan kishilar cho'qim o'zlarining o'ldigan joylariga berishidi. Allohning qazosidan qochib qutulg'il bo'lmaydi. Allohning mundaq qilishi ko'ngillardagini sinash va qalbinglardagi narsalarni poklash uchundir. Alloh ko'ngillardagini yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin bilguchidir. Ikki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda ichinglardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni, ya'ni ba'zi qilmishlari, ya'ni payg'ambarning amriga muxolifatchilik qilganligi tufaylidan shayton teyildirishga urindi. Alloh haqiqatan ularni afv qildi. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Sura Al-Imron 154-155 oyat to'g'risida. Urush bo'layotganda mu'minlarni mugdak bosganligi va munofiqlarning sarasimga tushib qolganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlar g'amkin holatida turganda ularga mugdak besishdan iborat xotirjamlikni tushirganligidan xabar berdi. Bundaq vaqtda mugdakning tushganligi Alloh taolaning ularga omonlik berganligining alomatidir. Bu vaqtda Alloh taolo Badr urushining qissasida mundaq dedi. O'z vaqtida Alloh tinchlantirish uchun sizlarga uyqu bag'ishladi. Sura Anfal 11-oyatning bir qismi.
İmam Buxoriy Abu Talha radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida men mugdak besib ketgan kishilarning ichida bor edim. Hatto qilichim qo'limdan bir necha qatim tushib ketdi. Yana tushib ketdi. Olaman, yana tushib ketdi. Olaman, yana tushib ketdi. İmam Tirmiziy Abu Talhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Uhud urushi kuni beshimni ko'tarib atrofimga qarsam, hammasi qalqinni tutib mugdab o'ltiradi. O'zlarini o'ylashdan boshqa g'amlar yo'q bir guruh munofiqlar bo'lib, ular qo'rqinchoq va haqiqatni qayrib qo'ygan kishilardir. Bular jahiliyat davrida kishilariga o'xshash Allohga qarta noto'g'ri gumonlarda bo'ldi. Ya'ni ular yolg'onchilardir va Alloh taologa shak qilguvchilardir. Hamdan keyin Alloh sizlarga aminlik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdak bosdi. Ya'ni mu'minlar Alloh taologa ishonchi kuchli va haqiqiy tavakkul qiluvchilardir. Ular Alloh taoloning payg'ambari Muhammad alayhisalomga yordam berdiganligiga va uning orzusiga yetkazdiganligiga chin qalbidan ishonadi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq dedi: "Balki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Bu gumrohlik dillaringlarga chiroyli tuyuldi. Sizlar yomon gumonda, ya'ni ular o'ltirilib, birimi saq qaytmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'lg'uchi qavm bo'ldinglar." Sura Fatih 12-oyatning bir qismi. Shuningdek munofiqlar agar mushriklar bu soatning o'zida kelsa, ular g'alaba qilib, islom va musulmonlar shak yo'q tugashdi deb e'tiqod qilishdi. Iymon qalbida chin o'rnagan kishilarning holi shundoq bo'ladi. Ular biror yomon ishga yo'liqsa, bu vaqtda yomon gumonlarni qiladi. Ondan Alloh taolo ularning shu vaqtda deydigan so'zlaridan xabar berib mundoq deydi: "Ular bizga va Alloh va'da qilgan g'alabadan nasibi bormi?" deydi. Ondan Alloh taolo mundoq deydi: "Aytqinki, hamma ish haqiqatan Allohning ilkida. Ular sana oshkora qilmaydigan narsalarni o'z ichida yo'shirdi. Ondan Alloh taolo ularning ko'ngillarida yo'shirgan narsalarini bayon qilib mundoq deydi: Ular agar bizga g'albadan azroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi." Ya'ni munofiqlar bu so'zni payg'ambar alayhissalomdan yo'shirdi. Ibn Ishoq Abdullah ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Zubayr: "Biz qattiq qo'rqib ketib, Alloh taolo bizga uyquni avatganda, men o'zimni payg'ambar alayhissalom bilan bir yerda turgan holatimda ko'rdim. U chaqda bizning ichimizdagi har bir kishining boshlari uyqudan pastga sangilib ketgan edi. Allohning nomi bilan qasamki, shaksiz men Muntab ibn Qushayr degan munofiqning agar bizga g'albadan ozroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi degan so'zini tushimdagidekla anglab, uni esimga ilib oldim. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat tushirdi. Ular agar bizga g'albadan ozroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi deydi. Ey Muhammad, aytqinki, agar sizlar o'ylaringlarda bo'lgan taqdirdami, aranglardagi o'ltirilishib tutilgan kishilar cho'qim o'zlarining o'ldigan joyiga berishidi. Allohning qazosidan qochib qutulg'il bo'lmaydi. Bu Alloh tarafidan putilib ketgan ish va qochib qutulg'il bo'lmaydigan bir hukmdir. Allohning mundoq qilishi ko'ngillardagini sinash va qalbinglardagi narsalarni poklash uchundir. Ya'ni Alloh taolo yomon bilan yaxshini, mu'min bilan munofiqni ayirish, kishilarga gap so'zlari va ish harakatlaridan ochiq bo'lish uchun shunday qildi. Alloh ko'ngillardagini yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin bilguchidir. Uhud urushida ba'zi mu'minlarning jangdan yuz o'rganligining va ularning kechirilganligining bayoni to'g'risida. Ikki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda ichinglardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni ba'zi qilmishlari, ya'ni payg'ambarning amriga muxolifatchilik qilganligi tufaylidan shayton tiyildirishga urindi. Ya'ni ularning ilgari qilgan ba'zi gunohlarining sababi bilan deganlikdir. Salaf olimlarining ba'zisi mundoq deydi: yaxshilikqa berilgan savoblarning ichidan yaxshilikning keyindan yana bir yaxshilikni nisb qilish, yomonlikqa berilgan jazoning qatoridan u yomonlikning keyindan yana yomonlikqa giribtor qilib qo'yishdir. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: Alloh haqiqatan ularni afv qildi, ya'ni ularning urushdan qochganligini afv qildi. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga aldirib ketmaydi. Imom Ahmad Shaqiqning mundoq deganligini rivoyat qildi. Abdurrahmon ibn Avf Valid ibn Uqba bilan uchrashdi. Valid uningga sen nemishqa mu'minlarning boshlig'i Osmonga qo'pollik qilding dedi.
Abdurrahman onunğa sen onunğa yani Osman'a yetkizip koygan. Men Uhud günü urushdan qaçmadım. Badri günü urushdan qilib qalmadım ve Ömer'nin zamanıski açarçılıqda yurtni tashlab boshqa yerga ketmadim dedi. Velid bu gapni Osman'a yetkizdi. Osman Velidga amma uning men Uhud günü urushdan qaçmadim degan gapiga kelsak, u qandoqmi Alloh taolaning degan gapiga kelsak, qandoqmi Alloh taolo kechirib o'tgan bir gunoh bilan meni ayblaydi. Alloh taolo bu gunohni kechirib o'tib mundoq dedi. Ikki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda ichinglardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni ba'zi qilmishlari, ya'ni payg'ambarning amriga muxolifatchilik qilganligi tufaylidan shayton tiyildirishga urindi. Alloh haqiqatan ularni afv qildi. Ammo uning men Badri kuni urushdan qilib qolmadim degan gapiga kelsak, men u chaqda payg'ambar alayhissalomning qizi Ruqiyaning kesiliga qarab o'tdim. Hatto u shu kasal bilan vafot bo'lib ketdi. Payg'ambar alayhissalom menga urushda olgan o'ljidan bir kishilik nasiba ayirib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom bir kishilik nasiba ayirib qo'ygan kishi albatta u urushga qatnashgan hisoblandi. Ammo uning men Umarning zamonasiga acharchilikda yurtni tashlab boshqa yerga ketmagan degan gapiga kelsak, men Umarning zamonasiga acharchilikni tashlab boshqa yerga ketdim. Chunki men u acharchilikqa chiday olmayman va u chiday olmaydi. Sen berib bu gaplarni Abdurrahmonga so'zlab bergan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, safarga chiqqan yoki g'azotga chiqqan qarindoshlar haqida ular yenimizda bo'lganda o'lmaydi va o'ltirilmaydi degan kofirlarga o'xshash bo'lmanglar. Alloh buni ularning dillarida hasrat qilsin. Alloh tirildirdi va o'ltirdi. Ularning g'azotga chiqmasligi ularni o'limdan qutuldira olmaydi. Allah qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Shubhisizki, agar sizlar Alloh yo'lida, ya'ni g'azotda o'ltirilsanglar yoki g'azotga ketib berib o'z ajringlar bilan o'lsanglar, sizlarga Alloh tarafidan bo'lgan mag'firat va rahmat albatta ularning to'playdigan dunyosidan ortiqdir. Agar sizlar o'z ajringlar bilan o'lsanglar yoki jang maydonida o'ltirilsanglar, oxiratda cho'qim Allohning dargohiga to'plansizlar. Alloh sizlarni amalinglarga qarab mukofotlaydi. Sura Al-Imron 156, 157, 158 oyat to'g'risida. O'lim va qazo qadarga tutgan muomalada kofirlarga o'xshab qilishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo kofirlar o'zlarining safar va urushlarida o'lib ketgan qarindoshlar to'g'risidagi agar ular u ishlarni qilmagan bo'lsa, ya'ni safarga va urushga chiqmagan bo'lsa, ularga bu musibat kelmaydi deydigan qarishiga mu'min bandalarning qarishining o'xshab qilishidan to'sib mundoq dedi. Ey mu'minlar, safarga chiqqan yoki g'azotga chiqqan qarindoshlari haqida ular yenimizda bo'lganda o'lmaydi va o'ltirilmaydi degan kofirlarga o'xshash bo'lmanglar. Alloh buni ularning dillarida hasrat qilsin. Ya'ni ularning qarindoshlarining o'lganligiga va o'ltirilganligiga texmi hasratlanish uchun Alloh taolo bu o'yni ularning dillariga soldi. Ondan Alloh taolo ularga radiyat berib mundoq deydi. Alloh tirildirdi va o'ltirdi. Ularning g'azotga chiqmasligi ularni o'limdan qutuldira olmaydi. Ya'ni yaratish Alloh taolaning qo'lida. Hamma ish Alloh taolaning ilkida. Bir kishining tirilishi va o'lishi faqat Alloh taolaning xohishi va taqdir qilishi bilan bo'ladi. Har qanday kishining umrining uzun va qisqa bo'lishimi faqat Alloh taolaning bitib etgani bo'yicha bo'ladi. Alloh qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Ya'ni uning bilimi mahluqotlarning hammasiga yetarlikdir. Alloh taologa ularning ishlaridan kichikgina bir narsa maxfiy emas. Shubhisizki, agar sizlar Alloh yo'lida, ya'ni g'azotda o'ltirilsanglar yoki g'azotga ketib berib o'z ajringlar bilan o'lsanglar, sizlarga Alloh tarafidan bo'lgan mag'firat va rahmat albatta ularning to'playdigan dunyosidan ortiqdir. Ya'ni bu oyat Alloh taolaning yo'lida o'ltirilish va o'lishning Alloh taolaning rahmatiga, mag'firatiga va roziligiga erishishga vosita bo'lganligini va Alloh taolaning yo'lida o'ltirilish va o'lishning dunyodagi hayotdan va yo'qolib ketadigan mol-mulkni to'plagandan yaxshi degan ma'nolarni o'z ichiga oladi. Alloh taolo o'lgan yoki o'ltirilgan kishilarning hammasining qaytish o'rni Alloh taolaning dargohi ekanligidan va ularning dunyoda qilgan amaliga qarab yaxshi amalga mukofot, yomon amalga jazo beradiganligidan xabar berib mundoq deydi. Agar sizlar o'z ajringlar bilan o'lsanglar yoki jang maydonida o'ltirilsanglar, oxiratda cho'qim Allohning dargohiga to'plansizlar. Alloh sizlarni amalinglarga qarab mukofotlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning rahmati bilan sen ularga muloyim bo'lding. Agar qo'pol, bag'ri qattiq bo'lgan bo'lsang, ular cho'rangdan tarqab ketadi. Ularni afv qil. Ular uchun mag'firat tiligin.
İşte ular bilan kengayishgin. Kengayishgandan keyin bir ishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Allah haqiqatan tavakkul qilguvchilarni do'st tutadi. Agar Allah sizlarga yordam bersa, sizlarni hech kishi yengolmaydi. Agar Allah sizlarga yordamini tark etsa, Allohdan boshqa sizlarga kim yordam beradi? Müminler yalnız Allah'a tevekkül kılsın. Yani hamma işini Allah'a topshirsin. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Yani buni tasavvur qilgan bo'lmaydi. Kimki g'animatga xiyonat qildi ekan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsasi bilan, yani xiyonat qilgan narsasini gejgisiga ortilgan holda keladi. Her kishining qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobi kamayib etib, hasilarning jazosini oshirib etib zulm qilinmaydi. Allohning roziligini izlagan kishi Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishiga o'xshamdi. Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishining boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nim degan yomon joy. Allohning dargohida ularning darajasi turlik bo'ladi. Alloh ularning qilmishlarini ko'rib turuvchidir. Alloh mu'minlarga Allohning oyatini tilovat qiladigan, ularni gunohlardan pok qiladigan, ularga kitobni va hikmatni, ya'ni Qur'on bilan sunnatni o'rgatadigan, o'zlaridan bo'lgan bir payg'ambar avatib, ularga cho'ng ihson qildi. Halbuki ular burun ochiq gumrohlikda edi. Sur Al-Imron 159, 150, 60, 161, 162, 163, 164 oyat to'g'risida. Rahim dillik va muloyimlik payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning sifatlari ekanlik to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni dilining muloyim bo'lishini, uning buyruqlariga agashgan va to'sqan ishlaridan yongan ummatlariga ne'mat qilib berganligi to'g'risida payg'ambarga xitob qilib mundoq deydi. Allohning rahmati bilan sen ularga muloyim bo'lding. Ya'ni agar sana va ularga Alloh taolaning rahmati bo'lmasa, qaysi narsa seni ularga muloyim qildiradi? Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundoq deydi. Bu Muhammad alayhissalomning axloqidir. Alloh uni asl axloq bilan avatdi. Bu oyat ma'ni jihatda Alloh taolaning bu oyatiga o'xshab ketadi. Ey insonlar, shubhisizki sizlarga o'z aranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulfat chekishinglar uningga ig'ir tuyuladi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir. Mu'minlarga amroqdir. Nihoyatda kuyimchandir. Sura Tavba 128-oyat. Agar qo'pol, bag'ri qattiq bo'lgan bo'lsang, ular cho'rangdan tarqab ketadi. Ya'ni agar sen ularga gap so'zda, muomalada qattiq bo'lgan bo'lsang, albatta ular atrofingdan tarqab ketib, seni yolg'iz tashlab qo'yadi. Lekin Alloh taolo ularni sening atrofingda to'pladi va ularning dillarini birlashtirish uchun seni muloyim qildi. Bu to'g'risida Abdullah ibn Amr mundoq deydi. U ilgirki samoviy kitoblarda payg'ambar alayhissalomning sifatlarini so'zi qo'pol, dili qattiq emas, bozorlarda kichik boldek vaqirab jaqirmaydigan, yomonlikqa yomonlik qilmaydigan, kechiradigan, asl axloqliq deb bayon qilganligini ko'rdim. Maslahat bilan ish ko'rishga buyurganligi to'g'risida. Ularni afu qil, ular uchun mag'firat tilagin. İşte ular bilan kengayishgin. Shunga payg'ambar alayhissalom bir ishni qilmoqchi bo'lsa, sahobalarning u ishda ruhliq bo'lishi va ularni rozi qilish uchun ularga maslahat soladi. Payg'ambar alayhissalom ularga tövendagi ishlarda maslahat solgan. Payg'ambar alayhissalom Badr kuni sahobalarga karvonning oldiga chiqish yoki chiqmaslik to'g'risida maslahat soldi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, agar sen bizni dengizga kirishga buyursangmi, albatta biz sen bilan kiramiz. Agar sen bizni zaminning eng yiroq yeriga berishga boshlab mangsangmi, albatta biz sen bilan boramiz. Biz sana Musoning odamlari, ya'ni Yahudiylar Musoga sen Parvardigoring bilan berib, ikkinglar urushib kelinglar, biz bu yerda o'ltirib turaylik degandek demaymiz. Va lekin biz sana mang'in, bizmi sen bilan mang'imiz. Urushlarda oldingda yoki ikkiningda turamiz deymiz." Ya'ni bu kuni payg'ambar alayhissalom sahobalarga urush qiladigan o'rinning qayerda bo'lishi kerakligi to'g'risida maslahat soldi. Munzir ibn Amir Mu'naq Laymut degan sahobiy dushmanning oldiga ozroq ilgirlash maslahati berdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga Uhud urushida Madinada turish yoki dushmanning oldiga chiqish to'g'risida maslahat soldi. Sahobalarning ko'pinchisi dushmanning oldiga chiqish planini ko'rsatdi. Shuning bilan sahobalar dushmanning oldiga chiqdi. Xandak urush kuni kofirlar bilan ularga shu yillik Madinaning barliq mevasining 3/1 qismini berish sharti bilan sulh tuzish to'g'risida maslahat soldi. Payg'ambar alayhissalom Said ibn Muoz bilan Said ibn Ubada
Payg'ambar alayhissalomga Said ibn Muoz bilan Said ibn Ubada qo'shilmadi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom sulh tuzishni amaldan qoldirdi. Ularga Hudaybiya kuni mushriklarning ballariga hujum qilish to'g'risida maslahat soldi. Oldin Abu Bakr Siddiq payg'ambar alayhissalomga biz bu yerga urush qilib kelmadik, umr qilib keldik deganda payg'ambar alayhissalom uning so'ziga qo'shildi. Aisha radhiyallohu anhaga buxtan choplanib qolgan vaqada payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Ey musulmonlar guruhi, sizlar menga mening ayollarimni ayiblagan va ularga tuhmat choplagan kishi to'g'risida maslahat beringlar. Allohning nomi bilan qasamki, men ayollarimning biror yomon ish qilganligini bilmayman. Buxtan choplaganlar ayollarimni kimlarga chetib buxtan choplaydi? Allohning nomi bilan qasamki, men buxtan choplagan kishida yaxshilikdan boshqasini bilmayman." Payg'ambar alayhissalom Ali bilan Usamaga Aisha radhiyallohu anhadan ajrashib ketish to'g'risida maslahat soldi. Shundaqla payg'ambar alayhissalom ularga urush qilishga doir ishlarda va undan boshqa ishlarda maslahat soladi. Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Maslahat siling'uchi omonat qabul qilg'uchidir." Ya'ni bir odam maslahat solsa, maslahat silingan odam xuddi bir omonat olgan kishiga o'xshash bo'lib, uning omonatni o'z o'rniga yetkazish qarz bo'lgandek, silingan maslahatga samimiy maslahat berish va uning sirrini saqlash qarzi bor. Maslahatlashgandan keyin Allohga tavakkul qilish to'g'risida. Kengayishdan keyin bir ishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni sen ularga bir ishda maslahat solsang va u qilishga bel bog'lasang, uni qilishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Alloh haqiqatan tavakkul qiluvchilarni do'st tutadi. Agar Alloh sizlarga yordam bersa, sizlarni hech kishi yengolmaydi. Agar Alloh sizlarga yordamini tark etsa, Allohdan boshqa sizlarga kim yordam beradi? Müminler yalnız Allah'a tevekkül kılsın. Yani hamma ishni Allohga topshirsin. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tövendeki oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Yordam faqat g'olib, hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidandir. Sura Al-Imron 126-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalomning g'animatga xiyonat qilmaydiganligi to'g'risida. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Ya'ni buni tasavvur qilg'il bo'lmaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid va Hasan qatorliqlar bu oyatning ma'nosi payg'ambarning xiyonat qilishi loyiq emas deganlik bo'ladi dedi. Ibn Jarir Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat Badr kuni yo'qolib ketgan qizil rangli bir raxt to'g'risida tushgan. U raxt yo'qolib ketganda ba'zi kishilar uni payg'ambar alayhissalom olgan bo'lishi mumkin dedi. Ular bu haqda ko'p tortishganlik uchun Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Buni tasavvur qilg'il bo'lmaydi. Kimki g'animatga xiyonat qiladigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsa bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsa kechgisiga ortilgan holda keladi. Alloh taolo bu oyat orqali payg'ambar alayhissalomning mayli u ustiga payg'ambarlik omonatini ado qilishda bo'lsin yoki o'ljalarni taqsim qilishda bo'lsin yoki uningdan boshqa ishlarda bo'lsin, hamma xiyonatlarni oqladi. Kimki g'animatga xiyonat qiladigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsa bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsani kechgisiga ortilgan holda keladi. Har kishining qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobini kamaytirib o'tib, asiylarning savob jazosini oshirib o'tib zulm qilinmaydi. Bu qattiq tahdiddir. Payg'ambar alayhissalom nurg'unlagan hadislarda bunda xiyonat qilishdan to'sib keldi. İmam Ahmad Abu Malik Ashja'idan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning dargohida eng chong xiyonat zimin xiyonat qilishdir. Sizlar ikki kishini zimin yoki hovlida, ya'ni bir mahallada o'ltirishda qo'shni o'ltirganlikni ko'rsizlar. Ondan u ikkisining biri yana birining ziminidan bir gaz kelgidek yerni bo'lib oladi. Agar u biri bir gaz yerni bo'lib olsa, qiyomat kuni u yer 7 qat yerdan taqqoq bo'lib u kishining bo'yniga silindi. İmam Ahmad Abu Humayd Saidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Azid qabilasidan Ibn Lutbiya ismli bir kishini sadiq yig'ishga tayin qildi. U kishi sadiqini yig'ib kelib, bu sizlarning, bu menga hadiya qilingan narsa dedi. Payg'ambar alayhissalom munbarga chiqib, biz sadiq yig'ishga avatgan xodimning nima qilg'ini. U sadiqqa yiqqan yerdan qaytib kelib, bu sizlarning menga hadiya qilingan deydi. Ata onasining uyida o'ltirib baqsin, uningga biror narsa hadiya qilinamdi yo'q. Mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot bilan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlarning ichinglardan bir kishi sadiqidan bir narsani ilib olsa, u qiyomat kuni u narsani o'zining yelkasida ko'tarib keladi. Agar u narsa to'ga
Bo'lgan bo'lsa, u hovligan holda keladi. Agar kala bo'lsa, mo'rigan holda keladi yoki qo'y bo'lsa, ma'rigan holatda keladi deb ikki qo'lini yuqoriga ko'tardi. Hatto biz uning qo'ltiqining oqligini ko'rdik. Ondan payg'ambar alayhisalom: "Ey Alloh, men yetkazdimmi?" deb 3 qatim takrorladi. Imom Tirmiziy Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom meni Yamanga avatdi. Men yo'lga chiqib bo'lganda orqamdan birsini avatibdi. Shuning bilan men qaytib keldim. Payg'ambar alayhisalom: "Men nimishqa sening kayningda odam avatgan bilamsan? Sen meni rostimsiz bir narsaga tegib qo'yma, chunki unda xiyonatdir. Kimki g'animatga xiyonat qiladigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsa bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsani gajgisiga ortilgan holda keladi. Shuning uchun seni chaqirgan edim. Endi sen yo'lingga mang'an" dedi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhisalom bizga xiyonat haqida so'zlab, xiyonat qilishning va uning oqibatining haqiqatan yomon ekanligini bayon qilib mundoq dedi. Qiyomat kuni biringlarning xiyonat qilgan tөгini huvligan holatida gardinda ko'tarib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan" deganini ko'rib qolmay. Agar ko'rib qolsam, men uningga Alloh taoladan hech qanday narsaga ega bo'la olmayman. Men xiyonat qilgan kishining xiyonat qilishining haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. Qiyomat kuni biringlarning xiyonat qilgan otni kishnigan holda gardinda ko'tarib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan" deganini ko'rib qolmay. Agar ko'rib qolsam, men senga Alloh taoladan hech qanday narsaga ega bo'lmayman. Men xiyonat qilishning haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. Qiyomat kuni biringlar xiyonat qilgan raxt va kiyim-kechaklarni gardinda lapildatib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan" deganini ko'rib qolmay. Agar ko'rib qolsam, men senga Alloh taoladan hech qanday narsaga ega bo'la olmayman. Men xiyonat qilishning haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. Qiyomat kuni biringlarning xiyonat qilgan oltin kumushlarni gardinda ko'tarib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan" deganini ko'rib qolmay. Agar ko'rib qolsam, men senga Alloh taoladan hech qanday narsaga ega bo'la olmayman. Men xiyonat qilishning haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. İmam Ahmad Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Xaybar kuni sahobalardan bir turkum kishilar kelib, "Paloni shahid bo'ldi, pustani shahid bo'ldi" deyishib, bir odamga kelib, "Bu shahid bo'ldi" deyishdi. Payg'ambar alayhisalom: "Yo'q, shaksiz men uni xiyonat qilgan bir to'n yoki bir purkanchining sababidan do'zaxda ko'rdim" dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom: "Ey Ömer, sen berib kishilarning orasida jannatga faqat mo'minlarla kiralaydi" deb jakarlagan dedi. Ondan men chiqib jannatga faqat mo'minlarla kiralaydi deb jakarladim. Ishonchlik odam bilan xiyonatchining barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Allohning roziligini izlagan kishi Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishiga o'xshamdi. Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishining boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nimdegan yomon joy. Ya'ni Alloh taolo yo'li qo'ygan ishlarda Alloh taolaning diniga ergashib, Alloh taolaning roziligi va uning katta savobiga erishgan va uning azobidan qutulib qolgan kishi bilan Alloh taolaning g'azabiga yo'liqqan kishi barobar bo'lamdi. Qiyomat kuni Alloh taolo g'azabiga yo'liqqan kishining o'rni jahannamdir. Jahannam nimdegan yomon o'rin. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Tuvandagi oyatlar bu oyatlarning qatoridandir. Ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan narsaning haq ekanligini bildigan odam haqni ko'rmaydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'lamdi. Sura Ra'd 19-oyatning bir qismi. Biz yaxshi va'dani qilgan, ya'ni jannatni va'da qilgan odam uni topadi. U dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsalar bilan biz foydalandirgan. Sura Qasas 61-oyatning bir qismi. Allohning dargohida ularning darajasi turlik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri va Muhammad ibn Ishoq yaxshi kishilar va yomon kishilarmi darajaga bo'lindi dedi. Abu Ubayda va Kisai mundoq deydi: Yaxshi kishilarning jannatdagi o'rinlari farqli bo'ladi. Yomon kishilarning do'zaxdagi o'rinlari farqli bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Sura An'am 132-oyatning bir qismi. Allah ularning qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo ularga ularning qilgan ishlarining ajrini to'liq beradi. Ularning qilgan yaxshi ishlaridan kichikkinimi tutib qilinmaydi. Qilgan yomon ishlariga kichikkinimi qo'shib qo'yilmaydi. Balki yaxshi ish qilgan bo'lsa mukofot, yomon ish qilgan bo'lsa jazo beriladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning avatilishining biz uchun katta bir ne'mat ekanligi to'g'risida.
Allah müminlerge Allah'ın ayetlerini tilavet kıladigan, özlerinden bolgan bir peygamber avatib, ularga çoğun ihsan kıldı. Yani müminler peygamber aleyhisselam bilen sözleşişalisin, onundan soruyalıсын, onun bilen bir yerde oltursun ve onundan menfaatlansın deb ularning milletidin avatdi. Bu vaqtda Allah Taala mundaq deydi: Ey Muhammed aytqinki, men faqat sizlarga o'xshash bir insonman. Menga vahiy qilindiki, sizlarning ilahinglar yolg'iz bir ilahdir. Sura Kaf 110-oyatning bir qismi. Biz senden ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga albatta qamoq yetdi. Bozorlarda minib yuratdi. Sura Furqon 20-oyatning bir qismi. Biz senden ilgari faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni payg'ambar qilib, ularga vahiy qildik. Sura Yusuf 109-oyatning bir qismi. Ey jinlar va insonlar jamoasi, sizlarga o'z ichinglarda mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Sura An'am 130-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalomning ularning millatidan bo'lganligi ular uchun cho'ng bir ne'matdir. Agar payg'ambar ulardan bo'lsa, ular uning bilan so'zlasha oladi va tushunilmagan narsalar bo'lsa, uningdan so'ray oladi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: Allohning oyatlarini tilovat qiladigan, ya'ni Qur'onni o'qib beradigan, pok qilinadigan, ya'ni ularning shirik aqidasi va islomga kirishdan burunqi ularga singib ketgan nachar axloq va buzuq aqidalaridan ularni poklash uchun ularni yaxshilikqa buyuradigan, yomonlikdan to'sadigan kitobni, hikmatni, ya'ni Qur'on bilan sunnatni o'rgatadigan bir payg'ambarni avatib, ularga cho'ng ihson qildi. Halbuki ular burun ochiq gumrohlikda edi. Ya'ni ular bu payg'ambar kelishdan burun hamma odam biladigan ochiq gumrohlikda va nodonlik ichida edi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kufrga o'zlarini atganlar, ya'ni so'zlari va harakatlari bilan kufrga chapashlaydigan munofiqlar seni g'amgin qilmasin. Ular haqiqatan kufr bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh oxiratda ularga savobdan hech bir nasiba bermaslikni xohlaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. İmanni kufrga tegishganlar, ya'ni mazkur munofiqlar kufri bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrni uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimizni va ajlini kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xor qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mu'mindan ayirmoqchi. Mu'minlar ya'ni sizlarni hozirgi petinglarcha qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdanmi xabardor qilmaydi. Va lekin Allah payg'ambardan xohlaganini tanlab, uningga Muhammad alayhissalomga munofiqlarning holini bildirgandek aytni bildirdi. Allah va uning payg'ambariga iymon etinglar. Agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Allah o'z fazlidan bergan narsalarga, ya'ni pul molga bexillik qildiganlar, bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonliqdir. Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib silindi. Osmonlarning va yerning varasi Allohningdir. Ya'ni koinotdagi hamma narsa Allohning mulki bo'lib, ular fani bo'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytadi. Alloh qilgan amalinglardan xabardordir. Sura Al-Imron 176, 177, 178, 179, 180 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga berilgan tasalli to'g'risida. Allah Taala payg'ambarga mundaq deydi: Ey Muhammad, kufrga o'zlarini atganlar, ya'ni o'z so'zlari va harakatlar bilan kufrga chapashlaydigan munofiqlar seni g'amkin qilmasin. Bu payg'ambar alayhissalomning kishilarga bir kuyimchanligini ifodalaydigan oyatlar bo'lib, kofirlarning qarshilik qilishi va haqni qabul qilmasligi payg'ambar alayhissalomni g'amkin qiladi. Ular haqiqatan kufr bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Allah oxiratda ularga savobdan hech bir nasiba bermaslikni xohlaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Iymonni kufrga tegishganlar, ya'ni mazkur munofiqlar kufr bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrni uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimiz va ajlini kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xor qiluvchi azobga duchor bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tövendagi oyatlarining ma'nolariga o'xshab ketadi. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimiz
O'zlariga tez yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Sura Mu'minun 55-56 oyatlar. Bu Qur'onni inkor qilganlarni man qo'yib etgan. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlandiramiz. Sura Qalam 44-oyat. Ularning mollari va avlodlari seni ajablantirmasin. Allah dunyoda bular orqali ularni jazolashni, ularning kofir beti jon uzishini iroda qiladi. Sura Tavba 85-oyat. Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mo'mindan ayirmoqcha, mo'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petinglarcha qo'ymaydi. Ya'ni Allah o'zining do'sti va dushmanini chidamliq mo'minni buzuq munofiqlardan ayiradigan imtihondan birini qilishi lozim edi. Alloh taolo mo'minlarni sinagan imtihon Uhud urushi kuni bo'ldi. U imtihon bilan mo'minlarning iymonini, ularning chidamligi, jafoga bardoshlik berishi va ularning Allohga va uning payg'ambariga bo'ysunganligi oshkor bo'ldi. Shundaqla munofiqlarning abtibashirsi eshib tashlandi. Shuning bilan munofiqlarning qarshilashi, jihatdan qo'rqqanligi va Alloh taologa va uning payg'ambariga qilgan xiyonati oshkor bo'ldi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mo'mindan ayirmoqcha, mo'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petinglarcha qo'ymaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Alloh taolo mo'minlar bilan munofiqlarning orasini Uhud kuni ayirdi. Qatada mundaq deydi: Alloh taolo ularning orasini jihad va hijrat bilan ayirdi. Allah sizlarni g'aybdan xabardor qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo mo'min bilan munofiqning orasini ayiradigan tashqi sabablarni bekitmagan bo'lsa, sizlar kimning mo'min, kimning munofiq ekanligini bilmaytinglar. Chunki iymon va munofiq degan Alloh taolo insonlarning qalbiga o'rnashtirgan narsadir. Va lekin Alloh payg'ambarlaridan xoliganini tanlab, uningga Muhammad alayhisalomga munofiqlarning holini bildirgandek g'aybni bildirdi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning mono oyatining ma'nosiga o'xshash. Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybdan hech bir odamni xabardor qilmaydi. Faqat Allah o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Uning oldiga va orqasiga kuzatchi farishta silib qo'ydi. Sura Jin 26-27 oyatlar. Allohga va uning payg'ambarlariga iymon etinglar. Agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Bexilni eplash va bexillikdan ogohlantirish to'g'risida. Allah o'z fazlidan bergan narsaga, ya'ni pul-molga bexillik qilganlar bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonlidir. Ya'ni bexil mol to'plash uchun o'ziga foyda olib keladi deb gumon qilib qolmasin. Undoq qilish oxiratda uningga ziyonlidir va dunyoda ham ziyonlik bo'lishi mumkin. Ondan Alloh taolo qiyomat kuni bexilning to'plagan melining oqibatining qanday bo'lganligini bayon qilib mundaq deydi: Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib silindi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo bir kishiga mol-mulk bersa, ondan u molning zakotini ado qilmasa, u mol zaharning nihoyat ko'pligidan beshining terisi tushib ketgan, ko'zining ustida 2 dona qor chikiti bor cho'ng bir yilonning surtiga o'zgartiriladi. Qiyomat kuni u yilon mol egasining giliga chambar shaklida yog'ishib, uni bo'g'ib, 2 o'tkir tishi bilan uning qo'lini tishlab, "Men sening mol-mulking, men sening boyliqing" deydi. Ondan payg'ambar alayhisalom bu oyatni o'qidi. Allah o'z fazlidan bergan narsalarga, ya'ni pul-molga bexillik qilganlar bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonlidir. İmam Ahmad Abdullah'dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Melining zakotini ayirmagan bir bandiga davomli uning keyinda qo'g'lab yuradigan, beshining terisi tushib ketgan bir cho'ng yilon keladi. U banda yilondan qochadi. Yilon uni qo'g'lab yuradi. "Men sening boyliqing" deydi. Ondan Abdullah bu oyatni o'qidi. Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib silindi. Osmonlarning va yerning marasi Allohningdir. Ya'ni koinotdagi hamma narsa Allohning mulki bo'lib, ular fani bo'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytariladi. Ya'ni Alloh sizlarni ega qilgan mollarni sadiq qilinglar. Sura Hadid 7-oyat. Allah qilgan amlonlardan xabardordir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yarmiga teng keladigan tursa,
ya'ni Uhud g'azotida sizlardan 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badriy g'azotida bo'lsa mushriklardan 70 kishini o'ltirgan, 70 kishini esir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytqinki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga eris bo'lganliginglardan bo'ldi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ikki qo'shin uchrashgan kunda, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar to'qnashgan Uhud jangida sizlarga kelgan musibat Allohning irodasi bilan kelgandir. Bu haqiqiy mu'minlarni bilish, ya'ni ayirish uchundir va munofiqlarni bilish va ayirish uchundirki, ularga kelinglar, Alloh yo'lida urush qilinglar, yoki o'zinglarni qo'danglar deyilsa, ular urushdan xabar topgan bo'lsa, albatta sizlarga agishatdiq, ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qilatdiq dedi. O kunda ular iymonga qaraganda kufrga yaqin edi. Ular ko'ngillarida yo'q narsalarni og'izlarida dedi. Ular yo'shirganni, ya'ni nifoq bilan mushriklikni Alloh obdan biladi. Bu ya'ni Allohning urushga chiqishini xohlamagan munofiqlarni ayirish uchundirki, ular uylarida o'ltirib qarindoshlariga, agar ular ya'ni mu'minlar bizga bo'ysungan bo'lsa, ya'ni nasihatimizni anglab urushdan qaytgan bo'lsa, o'ldirilmaydi dedi. Muhammad bu munofiqlarga aytganki, agar urushga chiqmaslik o'limdan qutuldirilgan bo'lsa, o'limni o'zinglardan dafi qilib boqinglar. Agar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar. Sura Al-Imron 165, 166, 167, 168 oyat to'g'risida. Uhud urushida mu'minlar kelgan musibatning sababi va hikmati to'g'risida. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yermaga teng keladigan tursa, Ibn Abu Hatim, Ibn Umar, Ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida musulmonlar Badr urushida kofirlardan fidya olganlik uchun jazolandi. Musulmonlardan 70 kishi o'ldirildi. Sahobalar qochib ketdi. Payg'ambar alayhisolamning udul tishi sundirildi. Beshiga kiygan temir qalbaqi beshini yaralantirayotganda oqqan qon uning yuziga yiqib tushdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yarmiga teng keladigan tursa, ya'ni Uhud g'azotida sizlardan 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badriy g'azotida mushrik bo'lsa, mushriklardan 70 kishini o'ldirgan, 70 kishini asir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytganki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga eris bo'lganliginglardan bo'ldi. Ya'ni sizlar kofirlardan fidya olganliginglarning sababi bilan sizlarga bu musibat yetdi. Muhammad ibn Ishoq, ibn Jurayj, Rabi ibn Anas va Sudi qatorliqlar aytganki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga erish bo'lganliginglardan bo'ldi degan oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Sizlar payg'ambar alayhissalomning o'qiyotchilar uninglardan mindirlamanglar degan buyruqiga osiylik qilganliginglarning sababi bilan deganlik bo'ldi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Ya'ni Alloh xohlagani bilan hukm qiladi. Uning hukmiga hech kim qarshi tura olmaydi. Ikki qo'shin uchrashgan kunda, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar to'qnashgan Uhud jangida sizlarga kelgan musibat Allohning irodasi bilan kelgandir. Ya'ni sizlarning dushmanlarning oldida qaytishinglar, ularning sizlardan bir turkum kishilarni o'ldirib o'tishi va bir turkumlarini yaralantirishi Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'lgandir. Bu ishlarda Alloh taolaning bir hikmati bordir va munofiqlarni bilish, ya'ni ayirish uchundirki, ularga kelinglar, Alloh yo'lida urush qilinglar yoki o'zinglarni qo'danglar deyilsa, Uhud kuni Abdullah ibn Ubay ibn Salul degan munofiqqa agishib, yo'lning yarmidan qaytib ketgan. Munofiqlarning keynidan mu'minlar kelib, ularni jang maydoniga qaytarib urush qilishga, musulmonlarga yordam qilishga va musulmonlar sepiga qo'shilishga harakatlantirdi. Munofiqlar ularga mundaq deb javob qaytardi. Ular urushdan xabar topgan bo'lsa, albatta sizlarga agishatdiq, ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qilatdiq dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi. Biz sizlarning urush qilganliklaringizni bilgan bo'lsak,
albatta sizlarga ergashatdik va lekin sizlar urush qilmaysizlar. Bu kunda ular iymonga qaraganda kufrga yaqin edi. Olimlar bu oyatlar bilan kishining ahvolining o'zgarib turadiganligiga pokit keltirdi. Ya'ni ba'zi vaqtda kufrlik yaqin holatlar va ba'zi vaqtda iymonga yaqin holatda bo'ladi. Ular ko'ngillarida yo'q narsalarni yig'izlarida dedi. Bu oyatning qatorida munofiqlarning urushdan to'xtab xabar topgan bo'lsak, albatta sizlarga ergashatdik, ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qildik degan so'zidir. Chunki munofiqlar Quraysh kofirlarining Badr urushida kelgan musibat sababi bilan musulmonlardan necha hassa jiq bo'lib, musulmonlarga shiddat bilan urush uchun yiroq yerdan kelganligini va urushning cho'qim bo'lganligini biladi. So'ng Alloh taolo mundoq dedi: ular yo'shirganni, ya'ni nifoq bilan mushriklikni Alloh obdan biladi. Bu ya'ni Allohning urushga chiqishni xohlagan munofiqlarni ayirishi uchundirki, ular uylarida o'ltirib qarindoshlariga agar ular, ya'ni mo'minlar bizga yo'shirgan bo'lsa, ya'ni nasihatimizni anglab urushdan qaytgan bo'lsa o'ldirilmaydi dedi. Ya'ni bizning ularga urushga chiqmay uyda o'ltirishga bergan nasihatimizga qo'shilgan bo'lsa, o'ldirilganlarning qatorida o'ldirilmaydi. Muhammad bu munofiqlarga aytganki, agar urushga chiqmaslik o'limdan qutuldirilgan bo'lsa, o'limni o'zinglardan daf'i qilib beqinglar. Agar da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ya'ni jangga chiqmay uyda o'ltirish bir odamni o'ldirish yoki o'lishdan saqlab qolgan bo'lsa, ey munofiqlar, sizlar o'lmasanglar bo'ladi. Halbuki o'lim sizlarga mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdami yetib keladi. Agar sizlar yuqorida qilgan da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, o'zinglardan o'limni to'sib beqinglar. Mujohid Jabir ibn Abdullohning bu oyat Abdullah ibn Ubay ibn Salul haqida tushgan deganligini rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib, Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi. Ya'ni jannatning ne'matlaridan atigan oqshomda mangulik rizqlantirib turiladi. Ular Allohning o'zlariga bergan fazlidan xursanddir. O'zlarining orqasidan taqa yetib kelmagan, ya'ni shahid bo'lmay tirik qolgan qarindoshlariga oxiratda na qo'rqinch, dunyodan ayrilganligiga na qayg'u yo'q ekanligi bilan xush xabar berishni tilaydi. Ular Alloh tarafidan berilgan ne'mat va fazlni, mo'minlarning ajrini Allohning bekor qilib o'tmaydiganligi bilan xush xabar berishni tilaydi. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Allohning va payg'ambarning chaqiriqiga ovoz qo'shganlar, ular ya'ni mo'minlardan yaxshi amallarni qilganlar va taqvodorlik qilganlar cho'ng savobga erishadi. Mushriklar tarafdori bo'lgan odamlar ularga shak shubhasizki kishilar, ya'ni Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin to'pildi. Ulardan qo'rqinglar dedi. Bu so'z ularning iymonini kuchaytirdi. Ular bizga Alloh kifoya, Alloh nimadan yaxshi hami dedi. Ular Allohning ne'mati va fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday ziyon zahmatga uchirmadi. Ular Allohning roziligini izladi. Alloh ulug' fazl egasidir. Ana shu shayton o'z do'stlarini, ya'ni kuffarlarni qo'rqitadi. Agar mu'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar. Mendan qo'rqinglar. Sura Al-Imron 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175 oyat to'g'risida. Shahidlarning fazilati to'g'risida. Alloh taolo shahidlar bu dunyoda o'ldirilsa-mu, ularning jonlarini oxiratda tirik bo'lib oziqlanib turadiganligidan xabar berdi. Imom Muslim Masruhning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Abdullohdan Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi, ya'ni jannatning ne'matlaridan adigan oqshomda mangulik rizqlantirib turiladi degan oyatning ma'nosi to'g'riliq so'radik.
Abdullah haqiqatan biz bu haqda payg'ambar alayhissalomdan so'ragan edik. Payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob berdi: ularning jonlari yeshil bir qushning po'kinida bo'ladi. Qushning arishining ostida isib qo'yilgan qo'ndoqlar bor. U jannatda xohlagan yerga uchib boradi. Ondan hali qo'ndoqqa qaytib keladi. Ondan shahidlarning Parvardigor ularga qarab, sizlar bir narsa orzu qilamsizlar deydi. Ular biz yana qaysi narsani orzu qildik? Biz jannat xohlagan yerimizga uchib yursak deydi. Alloh taolo bu savolni 3 qatim takrorlaydi. Ular bir narsa so'ramiz bo'lmaydiganligini tushunib, ey Parvardigorim, biz sening yo'lingda yana qayta bir qatim o'ltirilib shahidlikning hozirgidek yuqori darajaga erishimiz uchun sendan jonlarimizni jasadlarimizga qaytarishingni so'raymiz deydi. Alloh taolo ularga hech qanday narsaga hojati yo'qligini ko'rib, ularni o'z holiga qo'yib qo'ydi. İmam Ahmad Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shahiddan boshqa ajali bilan o'lib Alloh taolaning dargohida yaxshilikka erishgan har qanday bir jon dunyoga qaytish orzusida bo'lmaydi. Faqat shahid bo'lgan odam shahidlikning fazilatini ko'rganlik uchun dunyoga qaytib Alloh taolaning yo'lida yana bir qatim o'ltirilishni xohlaydi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida sizlarning qarindishinglarga musibat yetib, ular shahid bo'lganda Alloh taolo ularning jonlarini yeshil bir qushning po'kinida qildi. Qush jannatning o'stanlariga keladi va jannatning mevalaridan yeydi. Arishning soyasi ostida isib qo'yilgan oltindan yasalgan qo'ndoqlarga kelib qo'nadi. Ular yemak-ichmaklarini ajoyib shirin turadigan o'rinlarining nihoyatda chiroyli ekanligini ko'rib, koshki bizning dunyoda qolgan qarindoshlarimiz Alloh taolaning bizga qilgan marhamatini bilsa edi, jihad qilishni tashlamaydi va urush qilishdan qo'rqmaydi deydi. Alloh taolo men ularga sizlarning bu so'zinglarni yetkazaman deb Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi. Ya'ni jannatdagi ne'matlaridan adigan oqshomda mangulik rizqlantirib turiladi degan oyatni tushirdi. Shuningdek Qatada, Rabi' va Zakha qatorliqlar bu oyat Uhud urushida o'ldirilib ketgan kishilar haqida tushdi deydi. Abu Bakr ibn Mardavi Jabir ibn Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom menga qarab, ey Jabir, ko'ngling sunuqdek ko'rinsang-o dedi. Men ey Allohning payg'ambari, dadam shahid qilinib zimmasidagi qarz va bir oilani menga tashlab qo'ydi dedim. Payg'ambar alayhissalom men sana Alloh taolaning bir kishiga so'zlamoqchi bo'lsa, uningga faqat parda orqasidan so'zlaganligini, ammo sening dadangga 100 turan so'zlaganligini xabar beraymi dedi. Deb mundaq dedi. Alloh taolo dadangga sen mendan bir narsa tilgan, men tilgan narsani beray dedi. Dadang men sendan mening dunyoga qaytarilib, sening yo'lingda ikkinchi qatim o'ltirilishimni so'rayman dedi. Ondan Alloh taolo men burun o'lgan kishilar dunyoga qaytmaydi degan edim. Ya'ni Lavhul Mahfuzda o'lgan kishilarning dunyoga qaytishi yo'q deb yozilib bo'lgan. Shunga sen dunyoga qayta olmaysan dedi. Dadang ey Parvardigorim, undaq bo'lsa sen dunyoda hayot qolgan kishilarga bu yerdagi ne'matlarni yetkazib qo'ygan dedi. Shuning bilan Alloh taolo Allohning yo'lida shahid bo'lganlar o'lik deb gumon qilmagan. Balki ular tirik bo'lib, Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi. Ya'ni jannatning ne'matlaridan atigan oqshomda mangulik rizqlantirilib turiladi degan oyatni nozil qildi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shahidlar jannatning eshigining oldidagi bir o'stangning qishida bir yeshil gumbazning ichida turdi. Ularning rizqi jannatdan adigan kechda chiqib turdi. Bu hadislardan shahidlarning turlariga bo'linganligini, ularning ichida ba'zilarining jonlarining jannatda uchib yuradiganlardan bo'lganligini va ba'zilarining jannatning eshigi oldidagi o'stang qishida bir yeshil gumbazning da bo'lganligini bilib olgan bo'ladi. Va yoki ularning eng oxirgi to'xtaydigan yeri bu o'stang bo'lib, ular u yerga kelib jamlashib adigan va kechki rizqi u yerda bo'ladigan bo'lishi mumkin. Yana bir hadisda
Payg'ambar alayhissalomning mo'minlarning jinniningmi jannatda xohlagan yerga uchib yuradiganligi, jannatning mevasidan yeydiganligi, uning ichidagi yeshilchiliklarni shodxuromlik va Alloh taoloning jannatda ularga tayyorlagan ne'matlarini ko'rdiganligini bayon qilib, mundaq deydi: Mo'minning jini hatto Alloh taolo uni qiyomat kuni uni jasadiga qaytarguchilik jannatning daraxiga qo'nib yuradigan bir qushdir. Payg'ambar alayhissalom yana bir hadisda mundaq deydi: Haqiqatan mo'minlarning jonlari jannatdagi bir qushning shaklida bo'ladi. Ammo shahidlarning jonlari yuqorida so'zlab o'tgandek yeshil qushlarning po'konlaridan bo'ladi. Shahidlarning jonlari shahid bo'lmagan mo'minlarning jonlariga nisbatan yulduzlarga o'xshaydi. Biz Alloh subhanahu va taolodan bizni iymonimizda mustahkam qilishini, ular Allohning o'zlariga bergan fazildan xursanddir. O'zlarining orqasidan tixa yetib kelmagan, ya'ni shahid bo'lmay tirik qolgan qarindoshlariga oxiratda na qo'rqinch, dunyodan ayrilganligiga na qayg'u yo'q ekanligi bilan xushxabar berishni tilaydi. Imom Buxoriy va Muslim Anas radhiyallohu anhuning ma'lum bir etigini Ma'un degan quduq beshida o'ltirib ketgan 70 ansariyning qissasi to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom duo qunut o'qib, ularni o'ltirgan kishilarga beddua qildi va ularga la'nat o'qidi. Anas radhiyallohu anhu yana mundaq dedi: Parvardigorimizga uchrashganligimiz va uning bizdan rozi bo'lganligini odamlarimizga yetkazib qo'yinglar degan oyat tushdi. Biz u oyatni hatto u oyat amaldan qoldirilgan qadar o'qiydik. Ular Alloh tarafidan berilgan ne'mat va fazilni, mo'minlarning ajrini Allohning bekor qilib o'tmaydiganligi bilan xushxabar berishni tilaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishaq mundaq deydi: Ya'ni shahidlar qilgan va'dining amalga oshirilganligidan va savobning to'liq berilganligidan xush bishorat oldi va xursand bo'ldi. Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslama bu oyat shahidlar va shahidlardan boshqa hamma mo'minlar uchun mo'minlarni o'z ichiga oladi. Chunki Alloh taolo payg'ambarlarga bergan savob va fazilatini bayon qilsalar, keyinlar mo'minlarga bergan narsalarni bayon qiladi dedi. Hamraul Asad urushi va uningga qatnashgan kishilarning fazilati to'g'risida. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Alloh taolaning va payg'ambarning chaqiriqiga ovoz qo'shganlar bu ish Hamraul Asad kuni bo'lgan. Buning jarayoni mundaq: mushriklar Uhud urushida musulmonlar ustidan g'alaba qilgandan keyin o'zlarining shaharlariga qaytishdi. Ular yo'lda ketib, nemishqa urushni Madinaga davomlashtirmagandimiz, uni oxir qatimliq bo'lgan bir urush qilgandimiz deb pushaymon qilishdi. Buningda yana ularning qilgan pushaymonlaridan payg'ambar alayhissalom xabar topdi. Payg'ambar alayhissalom ularga musulmonlarning kuchining borligini ko'rsatib, bir qo'rqitib qo'yish uchun musulmonlarni kofirlarning orasida qo'g'lashga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom Jabir ibn Abdullohdan boshqa Uhud urushida qatnashmagan bir kishigami qo'g'lag'uchi qo'shinga qatnashishga ruxsat qilmadi. Musulmonlar garchi urushda qattiq yaralangan bo'lsa-mu, Alloh taologa va uning payg'ambariga bo'ysunib jangga otlandi. Ibn Abu Hatim Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qildi: Mushriklar Uhud urushidan yonganda Muhammadni o'ltirilmadinglar va uning odamlarini qo'g'lamadinglar. Ya'ni ularni ko'p o'ltirolmadinglar yoki asirga ololmadinglar. Bu nihoyat afsuslanarli ish bo'ldi. Orqanglarga qaytinglar deydi. Payg'ambar alayhissalom bundan xabar topib, musulmonlarni ularning keyindan qo'g'lashga buyruq berdi. Shuning bilan musulmonlar qo'zg'alib, Hamraul Asad yoki Abu Uyaynaning quduqining qishig'iga yetib keldi. Shuning bilan mushriklar kelar yili qaytib kelamiz deb qaytib ketdi. Ondan payg'ambar alayhissalom qaytib keldi. Bu bir urush hisoblandi. Ondan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Allohning va payg'ambarning chaqiriqiga ovoz qo'shganlar, ular ya'ni mo'minlardan yaxshi amallarni qilganlar, taqvodorlik qilganlar cho'ng savobga erishadi. Bu oyatning haqida Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men Urviga: "Ey qiz qarindishimning bolasi, Uhud urushida payg'ambar alayhissalomga musibat yetganda mushriklarmi qaytishdi. Payg'ambar alayhissalom mushriklarning qayta yenib kelishidan ansirab, mushriklarning keyindan kim qo'g'lab chiqadi dedi. Shuning bilan musulmonlarning ichida 70 kishi tayyor bo'ldi. Ularning ichida otang Zubayr va buvang Abu Bakr bor edi dedim.
Mushriklar tarafdor bo'lgan odamlar ularga shak shubsizki kishilar ya'ni Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin topildi. Ulardan qo'rqinglar dedi. Bu so'z ularning iymonini kuchaytirdi. Ya'ni kafir tarafdori bo'lgan kishilar kafirlarning to'planganligi va ularning jiqliqidan mu'minlarni qo'rqitdi. Mu'minlar kafirlarni cho'ng bilmay Alloh taologa tavakkul qildi va Alloh taolodan yordam so'radi. Ular bizga Alloh kifoya, Alloh nimdan yaxshi hami dedi. Imom Buxoriy İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bizga Alloh kifoya, Alloh nima degan yaxshi hami degan so'z Ibrohim alayhissalom o'tga tashlangan chog'da degan edi. Va payg'ambar alayhissalom mushriklar tarafdori bo'lgan odamlar musulmonlarga va payg'ambar alayhissalomga Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin topildi. Ulardan qo'rqinglar degan chog'da dedi. Shuning bilan Alloh taolo mundoq dedi. Ular Allohning ne'mati va fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday ziyon zahmatga uchirmadi. Ular Allohning roziligini izladi. Alloh ulug' fazl egasidir degan oyat haqida Bayhaqi Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ularning sog' salomat qolganligi Alloh taolaning ularga bergan ne'matidir. Bir karvon ularning qishdan o'tgan edi. Bu haj mavsumi edi. Payg'ambar alayhisalom u karvonning mollarini setib olib, undan nurg'unlig'an foyda oldi. Ondan uni foydani sahobalarga ulashtirib berganligimi Alloh taolaning ularga qilgan katta fazldir. Ana shu shayton o'z do'stlarini, ya'ni kuffarlarni qo'rqitadi. Ya'ni shu so'zni deguchi shaytondir. U sizlarni o'zining do'stlaridan, ya'ni kafirlardan qo'rqitadi va sizlarga ularning kuchli ekanligi orqali qo'rqinch soladi. Agar mu'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Ya'ni sizlarga shunda qo'rqinch solsa, sizlar menga tavakkul qilinglar va mendan yordam so'ranglar. Men sizlarga kifoyadirman. Ularga qarshi sizlarga yordam berguchi bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Allah bendisiga ya'ni Muhammad alayhissalomni qo'g'dashga va uningga yordam berishga yetarlik emasmi? Ular seni Allohdan boshqa ma'budlar bilan qo'rqitadi. Alloh gumroh qilgan odamni hech hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Alloh hidoyat qilgan odamni hech ozdiruvchi bo'lmaydi. Alloh g'olib dushmanlarini jazolovchi emasmi? Agar ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratgan deb so'rasang, shubhasizki ular Alloh yaratgan deydi. Aytqinki, agar Alloh menga biror ziyon zahmat yetkazishni iroda qilsa, uni dabi qilishga, ya Alloh menga rahmat qilishni iroda qilsa, uni to'sib olishga, Allohdan boshqa sizlar ibodat qilayotgan ma'budlar qodir bo'la olamdi? Menga aytib beringlar-chi. Aytqinki, menga Alloh kifoyadir. Tavakkul qilguvchilar uningga tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishni Allohga topshirsin. Sura Zumar 36, 37, 38 oyatgacha. Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengsizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ajizdir. Sura Nisa 76-oyatning bir qismi. Ular shaytonning qo'shonidir. Bilinglarki, shaytonning qo'shoni ziyon tortquchidir. Sura Mujadala 19-oyatning bir qismi. Alloh Lavhul Mahfuzga men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Mujadala 21-oyat. Kimki Allohning diniga yordam berdigan, albatta Alloh uningga yordam berdi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Alloh sizlarga dushmanlar qarshi yordam berdi. Qadaminglarni urush maydonlarida barqaror qiladi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Sura Muhammad 7-oyat. Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'lgan guvohchilar hozir bo'lgan kunda albatta yordam beramiz. U kunda kafirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sura G'ofir 51-52-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Allah bo'lsa haqiqatan faqir, biz bo'lsak boy degan kishilar, ya'ni yahudiylarning so'zini Allah haqiqatan angladi. Ularning so'zlarini va payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklarini xotirlab qo'yamiz. Ya'ni nomi amaliga muakkal farishtalarga buni ularning nomi amaliga yozishni buyuramiz. Hamda oxiratda farishtalar tili orqali ko'ydiruvchi azobni tetinglar deymiz. Bu sizlarning qilmishinglarning tufaylidandir. Allah bandalariga zulm qiluvchi emasdir. Ular Tavratda
Allah bizni osmondan tushgan o't yeb ketadigan bir qurbonlik keltirmaycha haqiqatan hech bir payg'ambarga iymon keltirmaslikka buyurdi dedi. Bu iftira bo'lib, Allah ularni buyurgan emas. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, sizlar aytgan mo'jizalar va sizlar aytgan mo'jiz bilan haqiqatan nurg'un payg'ambar keldi. Agar sizlar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, ularni nimishqa o'ltirdinglar? Ey Muhammad, ular seni yolg'onga chiqargan bo'lsa, qayg'urib ketmagin. Sendan ilgari o'tgan mo'jizalarni, kitoblarni, ya'ni Ibrohim alayhissalomga nozil qilingan sahifalarga o'xshash samoviy kitoblarni va nurli kitobni, ya'ni Tavrat, Injilga o'xshashlarni elib kelgan nurg'un payg'ambarlarmi yolg'onga chiqarilgan edi. Sura Al-Imron 181, 182, 183, 184 oyat to'g'risida. Allah Taola'nın müşriklarga bergan ogohlantirishi to'g'risida. Said ibn Jubayr ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taola'ning kimki Allohga qarz asana berdikan, ya'ni Allohning yo'lida pul melini xushallik bilan sarf qiladikan, Allah uningga necha hassa, ya'ni 10 hassadan 700 hassagacha ko'p qaytirdi. Sura Baqara 245-oyatning bir qismi. degan oyati tushganda Yahudilar: "Ey Muhammad, sening Parvardigoring bandalaridan qarz so'rg'idek peqir bo'lib qoldimi?" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Allah bo'lsa haqiqatan peqir, biz bo'lsak boy degan kishilar, ya'ni Yahudilarning so'zini Allah haqiqatan angladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatda bu so'zni Tanhas ismli bir Yahudi qilgan bo'lib, u bu so'zni qilganda Abu Bakr radhiyallohu anhu uni urgan. Bu ikkisi davolashib payg'ambar alayhissalomning yoniga borganda Yahudi yuqorida qilgan so'zini tinib olgan. Shuning bilan Alloh taolo u Yahudini haqiqatanmi shu so'zini qilganligini isbotlab yuqoridagi oyatni nozil qilgan. Ularning so'zlarini xotirlab qo'ymiz degan bu oyat Yahudilarga tahdiddir. Shunga bu oyatni Alloh taolo payg'ambarlarni nahaq o'ldirganliklarini xotirlab qo'ymiz. Ya'ni nam amaliga muakkad farishtalarga buni ularning nam amaliga yozishni buyuramiz degan oyati bilan bir yerda keltirdi. Ya'ni yuqoridagi oyat ularning Alloh taolo to'g'riliq degan so'zidir. Bu ularning Alloh taolaning payg'ambariga qilgan ishlaridir. Alloh taolo ularga shu ishlari uchun eng yomon azob berguchidir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Hamda oxiratda farishtalar til orqali ko'ydiruvchi azob tetinglar deymiz. Bu sizlarning qilmishinglar tufaylidandir. Alloh bandalariga zulm qiluvchi emasdir." Ya'ni bu oyat ularni mot qilish va past qo'yga tushirish uchun kelgandir. Ular Tavratda Alloh bizni osmondan tushgan o't yeb ketadigan bir qurbonlik kelmaguncha haqiqatan hech bir payg'ambarga iymon keltirmaslikka buyurdi dedi. Bu iftira bo'lib, Alloh ularni buyurgan emas. Ya'ni Alloh taolo bu oyati bilan bir payg'ambar Alloh taolo tarafidan payg'ambar bo'lib kelsa, u payg'ambarning ummatidan ba'zilar bir o'tning osmondan tushib mol sadiqa qiluvchining qabul bo'lgan sadiqasini yeb ketishi, shu ummatga kelgan payg'ambarga berilgan mo'jizaning biri bo'lmasa, u payg'ambarga ishonmaslikka Alloh taolo kitoblarimizda, ya'ni Tavratda ahd qilgan deb gumon qilgan kishilarni yolg'onchiga chiqarishidir. Buni Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Hasan qatorliqlarmi shundoq degan. Ey Muhammad, ularga aytqinki, sizlar aytgan mo'jizalar va sizlar aytgan mo'jiza bilan, ya'ni qabul qilingan qurbonliklarni yeb ketadigan o't bilan haqiqatan nurg'un payg'ambar keldi. Agar sizlar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, ularni nimishqa o'ltirdinglar? Ondan Alloh taolo o'zining payg'ambari Muhammad alayhissalomga tasalli berib mundaq deydi: "Ey Muhammad, ular seni yolg'onga chiqargan bo'lsa, qayg'urib ketmagin. Sendan ilgari o'tgan mo'jizalarni, kitoblarni, ya'ni Ibrohim alayhissalomga nozil qilingan sahifalarga o'xshash samoviy kitoblarni va nurli kitobni, ya'ni Tavrat, Injilga o'xshashlarni elib kelgan nurg'un payg'ambarlarmi yolg'onga chiqarilgan edi. Ya'ni kofirlarning seni yolg'onchiga chiqarganligi seni bearam qilmasin. Chunki sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar ochiq va keskin faktlarni elib kelibmi yolg'onchilikka chiqarildi. Ular sana ulgudir." Bismillahirrohmanirrohim. Har bir jon egisi o'limning ta'min tetig'ichidir. Sizlarning ajringlar, ya'ni amallaringlarning savobi qiyomat kuni to'liq beriladi. Kimki do'zaxdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi. Dunyo tirikchiligi faqat aldaydigan moldanlar iboratdir. Ya'ni aldaydigan narsa bo'lib, ozg'ina bahramon bo'lgandan keyin tugaydi. Sizlar mollaringlarda sadiqaga buyrilish va ofat yetish bilan va jonlaringlarda qatl qilinish, asir ilinish,
kesel bo'lish bilan cho'qim sinansizlar. Sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar va Nasoralardan, mushriklardan cho'qim nurg'un yomon so'z anglaysizlar. Agar yuqorqi ahvol yuz berganda sabr qilsanglar, so'zinglar va harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, undaqda bu haqiqatan iroda bilan qilinishga tegishli ishlardandir. Sura Al-Imron 185-186 oyat to'g'risida. Har bir jon egisi o'limning ta'min tetiydiganligi to'g'risida. Allah Taala har bir jon egisining o'limning ta'mini tetiydiganligidan iborat hamma maxluqotlarga umumyuzlik bo'ldigan bu bir ahvoldan xabar berib mundoq deydi. Zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Azimatlik va karamlik Parvardigoringning zoti mangu qoladi. Sura Rahman 26-27 oyatlar. Ya'ni faqat Allah Taala o'lmay tirik qoladi. Jin va insonlarning hammasi o'ladi. Shuningdek farishtalar va arshni ko'tarib turadigan farishtalarmi o'ladi. Faqat birdan bir tanhala Allah o'lmay qilib qoluvchidir. Allah Taala hamma narsaning avvalgisi bo'lgandek, hamma narsaning oxirgi bo'ladi. Bu oyat hamma kishilarga tasallidir. Chunki yer yuzida bir kishimi qolmay o'lib ketadi. Allah Taala belgilab bergan muddat tugasa va Odam alayhisalomdan tortib toki yaralmoqchi bo'lgan insonlarning hammasi o'lib tugasa, Allah Taala qiyomatni qoyim qildi. İnsanlarni tirildirib, ularning cho'ng kichik amallarining hammasidan hisob oladi. Har qanday kishiga zarrachilikmi zulm qilmaydi. Shunga Allah Taala mundoq deydi: sizlarning ajringlar, ya'ni amallaringlarning savobi qiyomat kuni to'liq beriladi. Kimlarning murodiga yetkuchilardan bo'lganligi to'g'risida, kimki do'zaxdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi. İbn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jannatda qamchining o'rinchilik yer dunyo va uning ichidagi narsadan yaxshidir. Agar xohlasanglar Alloh taolaning kimki do'zaxdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi degan oyatini o'qinglar. Dunyo tirikchiligi faqat aldaydigan moldan iborat. Ya'ni aldaydigan narsa bo'lib, ozg'ini bahramon bo'lgandan keyin tugaydi. Ya'ni bu dunyoning ishini arzimas va tuvan ko'rsatish uchundir. Chunki bu dunyo tugab ketadigan ozg'in bir narsadir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: sizlar dunyo tirikchiligini ortiq ko'rsizlar, oxirat yaxshidir va boqiydir. Sura A'lo 16-17 oyat to'g'risida. Sizlarga qandoq narsa berilmasin, u dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsadir va dunyo tirikchiligining zinnatidir. Allohning dargohida savob eng yaxshidir, eng boqiydir. Tushunmamsizlar? Sura Qasas 60-oyat. Imom Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi: Allohning nomi bilan qasamki, oxiratga nisbatan dunyo xuddi sizlarning biringlar barmoqini dengizga tiqibla chiqarganiga o'xshashdir. U barmoqining dengizdan qanchalik suv ilib chiqa oladiganligiga qarab boqsin. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Dunyo degan manfaat o'rnidir, tashlanib qolguchidir. Ibodatga loyiq bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, dunyo egillarining qo'ldan ketib qolguchidir. Sizlar bu manfaat o'rnidan kuchinglarning yetishicha Alloh taolaning ibodatini qo'lga keltirib olinglar. Kuch-qudrat Alloh taolaga xosdir. Mo'minlarning sinaldiganligi va uningga dushmandan arziyat yetib turadiganligi to'g'risida. Sizlar mollaringlarda sadiqaga buyurilish va ofat yetish bilan va jonlaringlarda qatl qilinish, asir inilish, kasal bo'lish bilan cho'qim sinansizlar. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning biz sizlarni bir oz qo'rqinch bilan, bir oz qahatchilik bilan mollaringlarga, jonlaringlarga, bolalaringlarga, ziroatlaringlarga yetadigan ziyon bilan cho'qim sinaymiz. Sura Baqara 155-oyatning bir qismi. degan oyatning ma'nosiga o'xshashdir. Ya'ni mu'min meliga yoki o'ziga yoki bol chaqalariga yoki ayollariga musibat kelish bilan sinildi. Mu'min o'zining diniga qarab sinildi. Agar u dinda ching turadigan kishi bo'lsa, sinoqning cho'ng keladi. Sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar va Nasoralardan, mushriklardan cho'qim nurg'un yomon so'z anglaysizlar. Mu'minlar Madinaga hijrat qilib kelganda, Badr urushi bo'lishidan burun ahli kitob va mushriklardan ularga kelgan ko'ngilsizliklarga Alloh taolo tasalli berib va ulardan bu ko'ngilsizliklarni ko'tarib o'tkichilik ahli kitob va mushriklarni kechirishga va sabr qilishga buyurib mundoq deydi:
Agar yuqorqi ahvollar yuz berganda sabr qilsanglar, so'zinglar va harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, undaqda bu haqiqatan iroda bilan qilinishga tegishli ishlardandir. İmam Buxoriy Usama ibn Zeydning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Badr urushi bo'lishdan burun Fadak degan shaharda ustiga to'qilgan raqs silingan bir eshakka minib, orqasiga Usama ibn Zeydni mindirib, Haris ibn Hazraj jamoatiga Said ibn Ubadning kesilini yo'qlab kelish uchun mangdi. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Ubay degan munofiq bor bir so'rindan o'tdi. Bu chog'da tek Abdullah ibn Ubay musulmon bo'lmagan edi. So'rin butqa ibodat qildigan mushriklar, yahudiylar va musulmonlardan tark topgan edi. So'rinda Abdullah ibn Ravaha bor edi. Payg'ambar alayhissalom mingan eshakning oyog'idan chiqqan chang to'zon o'ltiruvchilarga to'zib ketgan edi. Abdullah ibn Ubay burnini kiyim bilan etevlab, bizga to'pat to'zatmanglar dedi. Shu chog'da Payg'ambar alayhissalom ularga salom berib to'xtab eshakdan tushdi va ularni Alloh taolaning diniga da'vat qilib, ularga Qur'on o'qib berdi. Abdullah ibn Ubay ey inson, ya'ni Payg'ambar alayhissalom demoqchi, agar sen degan so'z haq bo'lsa, undan chiroyli narsa yo'q. Sen so'zing bilan so'rinlarimizga kelib bizga arziyat bermagan. O'z o'rnida qaytib ketib qishingga kelgan kishiga qissa so'zlab bergan dedi. Shuning bilan Abdullah ibn Ravaha radhiyallohu anhu ey Alloh taolaning payg'ambari, sen bizning so'rinlarimizga mayli chang to'zon bilan yoki so'zlaring bilan kelsang, shaksiz biz uni yaxshi ko'ramiz dedi. Ondan musulmonlar, mushriklar va yahudiylar tillashib ketdi. Hatto ular o'rinlaridan turib urushib ketgil tasliq qildi. Payg'ambar alayhissalom ta ular tinchlanguncha ularni pastga tushirish bilan avvar bo'ldi. Ondan Payg'ambar alayhissalom eshakka minib Said ibn Ubada radhiyallohu anhuning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhissalom uningga ey Said, sen Abu Habab, ya'ni Abdullah ibn Ubayning degan so'zini anglamadingmi? U mundaq gaplarni qildi dedi. Ondan Said ey Allohning payg'ambari, uni kechirib o'tgan, sana kitobni tushirgan Allohning nomi bilan qasamki, albatta Alloh taolo sana tushirgan haq dinni keltirdi. Bu shaharning, ya'ni Madinaning odamlari Abdullah ibn Ubayga toj kiygizishga va uni boshliq qilishga birlik kelgan edi. Ondan Alloh taolo sana bergan haqiqat bilan uningga unumidi. Ya'ni Alloh taolo seni payg'ambar qilib bu yerga avatdi. Sening kelishing bilan uning boshliq bo'lgan ishi amaldan qoldi. U shu sabab bilan siqildi, yana hasad qildi. Mening qarshimda bu qilgan ishim shuning sababi bilan bo'lgandir dedi. Shuning bilan Payg'ambar alayhisalom uni kechirib o'tdi. Payg'ambar alayhisalom va uning sahobalari Alloh taolo ularni buyurganidek mushriklar va ahli kitoblarni kechirib o'tdi va ulardan kelgan ko'ngilsizlikka bardoshlik berdi. Alloh taolo kofirlar bilan urush qilishga ruxsat qiluvchilik, Payg'ambar alayhisalom Alloh taolaning buyrug'iga asosan ularni kechirib keldi. Badr urushida Alloh Payg'ambar alayhisalomga Qurayshning katta boshlarini o'ltirishga nisb qildi. Ya'ni Badr urushida Qurayshning cho'nglari o'ltirildi. Abdullah ibn Ubay ibn Salul va uning bilan birga bo'lgan mushriklar bu bizning peshimizga kelgan bir ish dedi. Shuning bilan ular islom diniga kirganlikni jakarlab Payg'ambar alayhisalomga bay'at qildi. Haqiqat tarafda turgan yoki yaxshilikqa buyurgan yoki yomonlikdan to'sgan kishilarga jafo, mushaqqat va ko'ngilsizliklar doimli yo'liqib turdi. Buningga Alloh razoligi uchun bardoshlik berishi va Alloh taoladan yordam so'rashi lozim. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni yahudiylardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yo'shilmaslikka ahd oldi. Lekin buni, ya'ni ahdini ular orqasiga cho'rib o'tdi va uni ozg'in badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib olgani nima degan yomon. Ey Muhammad, qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'rdigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Sura Al-Imron 187, 188, 189 oyat to'g'risida. Ahli kitobning ahdlarini orqasiga cho'rib o'tganligi va haqiqatni yo'shirganligi uchun ayblanganligi to'g'risida. Bu oyat Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda uningga ishonishga va boshqa kishilarning u payg'ambar bo'lib kelgan hamon uning iymon keltirib uningga ergashishga tayyorlik bilan turish uchun, shundaqla payg'ambar alayhissalomning so'zini kishilar orasida tarqatishga ilgirki payg'ambarlarning tillari orqali Alloh ahdi olgan ahli kitoblarga Alloh taolaning qilgan bir tahdididir va ayblishidir. Ahli kitoblar u haqiqatni yo'shirdi.
ya'ni dunyo va oxiratda va'da qilgan yaxshilikni eng oddiy va arzimas bo'lgan mol dunyoga tegishdi. Ularning bu tegishishi ajabmi bir yomon tegishish bo'ldi. Bu oyat ham olimlarni ahli kitobning mangan yo'llarida mangib qilib, ahli kitobga yetgan ziyonning ularga yetib kelishidan ogohlantirishdir. Olimlarning mas'uliyati bo'lsa, o'zlaridagi yaxshi ishlarga boshlaydigan foydali bilimlarni boshqalarga yetkazish va u bilimdan bir narsani yo'shirib qolmaslikdir. Bu haqda payg'ambar alayhisalom mundaq deydi: kimki bildigan narsani yo'shirib qolmaslik, kimki bildigan bir narsani savol so'rasa, ya'ni bir narsadan savol so'rasa, ondan uni yo'shirsa, uningga qiyomat kuni o'tdan yuvgan silindi. Ahli kitobning qilmagan ishlari uchun maqtanishini yaxshi ko'rdiganligini ayblash to'g'risida. Muhammad qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'rdigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: kimki o'zini bilimli qilib ko'rsatish uchun yolg'on da'vo qilsa, ya'ni bilmagan narsani bilaman desa, Alloh taolo uning bilimini ozaytib o'tadi. Ya'ni Imom Muslim rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deb keldi: berilmagan narsa bilan ko'ranglagan kishi yolg'on ikki kiyimni kiygan kishiga o'xshash. Ya'ni bilim yo'q turib bilimli kishida ko'ranglagan kishi kiyim kiygan kiyimi kishilarning bo'lib, uni o'zining kiyimi deb ko'rsatgan yoki amaliyotda bir kiyim kiyib turib kishilarga ikki kiyim kiygandek maqtangan kishiga o'xshashdir. Imom Ahmad mundaq deb rivoyat qiladi: Marvan eshkiga qaraydigan Rafiqa: ey Rafi', sen Ibn Abbas radhiyallohu anhuning qishiq berib, uningga ishimizdagi qilgan ishidan xursand bo'lgan va qilmagan ish uchun maqtilishni yaxshi ko'rgan hamma kishi azoblanadigan bo'lsa, albatta hammamiz azoblanamiz degan dedi. U berib Ibn Abbas radhiyallohu anhuga bu gapni degandan keyin Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyat sizlarga emas, ahli kitoblar haqida tushdi deb bu oyatni o'qidi. O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni yahudiylardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yo'shirmaslikka ahd oldi. Lekin buni, ya'ni ahdini ular orqasiga cho'rivatdi va uni ozg'in badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib olgani nima degan yomon. Ey Muhammad, qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'radigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: payg'ambar alayhissalom yahudiylardan bir narsa so'radi. Yahudilar payg'ambar alayhissalomga xuddi so'ralgan savolning naq o'ziga javob bergandek ko'rsatib, uning qishidan qaytib chiqdi. Hamda ular bu ish uchun maqtandi va uning so'ragan savoliga javob bermay yo'shirib qolganligi uchun xursand bo'ldi. Imom Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi: payg'ambar alayhissalomning zamonasida bir turkum munofiqlar payg'ambar alayhissalom urushga chiqqanda urushga chiqmadi. Payg'ambar alayhissalomga qarshilik qilib uylarida xotirjam o'tirganligi bilan xushal bo'lishdi. Payg'ambar alayhissalom urushdan qaytib kelganda munofiqlar payg'ambar alayhissalomga uzr aytib qasam ichdi va qilmagan ish uchun maqtilishni yaxshi ko'rdi. Shuning bilan bu oyat tushdi: ey Muhammad, qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'rdigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuldi deb gumon qilmagan. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Ya'ni Alloh taolo hamma narsaning egasidir. Ya'ni hamma narsaga kuchi yetguchidir. Alloh taoloni hech narsa ojizlashtira olmaydi. Shuning uchun Alloh taoladan qo'rqinglar. Uning bilan qarshilashmanglar. Uning achchiqlanishidan va intiqom olishidan saqlaninglar. Chunki u tangdish yo'q, katta va kuch qudratlidir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ular o'rturgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turadi. Osmonlarning va zaminning yaratilishi to'g'risida fikr yurgizadi. Ular aytadi: Parvardigorimiz, buni bekor yaratmading, sen poktursan, bizni do'zax azobidan saqlagin. Parvardigorimiz, sen kimniki do'zaxga kirgizdikansan, uni albatta xor qilgan bo'lasan. Zolimlarga hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Parvardigorimiz,
Biz haqiqatan bir chaqiruvchining, ya'ni Muhammad alayhissalomning Rabbinglarga iymon etinglar deb iymonga chaqirganligini angladik. Iymon etdik. Parvardigorimiz bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, yomonliklarimizni yo'q chiqargin, bizni yaxshilarning qatorida qabzruh qilgin. Parvardigorimiz bizga payg'ambarlaring orqali va'da qilgan narsani, ya'ni itoat qilganlarga xos bo'lgan jannatni bergin. Qiyomat kuni bizni rasvo qilmagin. Sen haqiqatan va'dangga xiloflik qilmaysan. Sura Al-Imron 190, 191, 192, 193, 194 oyat to'g'risida. Aql egillari uchun Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan paketlar aql egillarining sifatlari, so'zlari va duolari to'g'risida. Shubhasizki, osmonlarning va zaminning yoritilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egillari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ya'ni egizligi, kengligi, tuvanligi, qattiqligi va osmon zamin oraliqidagi sayyorlar, turg'un yulduzlar, zamindagi dengizlar, tog'lar, cho'l bayovonlar, dal daraxt va o'simliklar, ziroatlar, yel yemishlar, hayvonotlar, yer osti boyliqlari va rangi, purqi, ta'mi, xususiyati o'xshash bo'lmagan foydali narsalar kecha bilan kunduzning almashishi va ikkisining uzun qisqa bo'lishi va barobar bo'lishlarining hammasi g'olib hikmat bilan ish qilguvchi buyuk Alloh taolaning o'rinlashtirishidir. Mazkur narsalar bu vaqtda yaxshi o'ynalmaydigan nodonlardek emas, balki har qanday narsaning haqiqatini tushunoladigan aql egillari uchun albatta Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan ochiq alomatlardir. Alloh taolo aqlsiz Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatib beradigan ochiq paketlarni ko'rsimi uningda yuz o'raydiganligi to'g'risida mundaq dedi. Osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinidi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qindi. Sura Yusuf 105-106 oyat to'g'risida. Ondan Alloh taolo aql egallarini sifatlab mundaq dedi. Ular o'r turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turdi. Imom Buxoriy Imron ibn Husaynning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sen o'r turib namoz o'qi, agar uning qadri bo'lolmasang o'ltirib o'qi, agar uning qadri bo'lolmasang yenichilab o'qi dedi. Ya'ni ular Alloh taolaning dillarida, tillarida har qanday ahvol ostida zikr qilishdan to'xtab qolmaydi. Osmonlarning va zaminning yoritilishi to'g'risida fikr yurgizadi. Ya'ni ular osmon bilan zaminning ichidagi alomatlarni, yaratquchining kattaligi, uning qudratini, uning bilimini, uning hikmatini, uning tanlashini va uning rahmatini uqtiradigan hikmatlarni tushunadi. Alloh taolo o'zining zotini, sifatlarini, yo'l qo'ygan ishlarini, taqdirini uqtiradigan qilib yaratgan narsalar bilan ibrat olmagan kishilarni ayblab mundaq deydi. Osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinadi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qinadi. Sura Yusuf 105-106 oyat to'g'risida. Alloh taolo aql egallarini maqtab mundaq deydi. Ular o'r turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turdi. Osmonlarning va zaminning yoritilishi to'g'risida fikr yurgizadi. Balki mazkur aql egallari yomon ishlarni qilgan odamlarni jazolashni, yaxshi ishlarni qilganlarni mukofotlash uchun foydasiz narsani yaratishdan pok ekanligini tonib, ular aytadi. Parvardigorimiz buni bekor yaratmading, sen poktursan, bizni do'zax azobidan saqlagan deydi. Ya'ni hamma narsalarni bir hikmat bilan yaratgan, hamma kamchiliklardan va foydasiz ishlardan qilishdan pok bo'lgan Alloh o'z qudrating bilan bizni do'zax azobidan saqlagan, sen rozi bo'ladigan, sening jannatingga kelib boradigan, dardlik azobingdan saqlaydigan yaxshi ishlarni qilishimizga nasib qilgan. Payg'ambar alayhissalomning tahajjud namozi o'qish uchun kechada qopsa Sura Al-Imronning oxiridagi 10 oyatni o'qiydiganligini rivoyat qilindi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning ayollaridan biri bo'lgan Amma acham Maymunaning qishida qo'nib qoldim. Payg'ambar alayhissalom ayollari bilan biror soatcha so'zlashib, ondan uxlab qoldi.
Kechini oxirgi 3dan 1 bo'lganda qopib o'ltirib, osmonga qarab, shubhisizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalil bor degan oyatni o'qidi. Keyin qopib tahorat oldi va tahorat namozini o'qidi. Ondan 11 rakat tahajjud namozi o'qidi. Bilal azan aytgandan keyin 2 rakat bomdodning sunnatini o'qib bo'lib chiqib, kishilarga bomdod namozini o'qib berdi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. İbn Merdavi Ataning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Ibn Umar va Ubayda ibn Umayr uchimiz Aisha radhiyallohu anhaning yiniq mangdiq. Biz uning qishig'iga kirganda biz bilan uning orliqida parda bor edi. Aisha "Ey Ubayda, sen nima sababdan bizni ziyorat qilib turmaysan?" dedi. Ubayda bir shoirning uzun-uzunda ziyorat qilsang mehr muhabbat ashudo degan mazmundagi she'rni o'qidi. Ondan Ibn Umar o'z gapimizga kelsak, siz bizga payg'ambar alayhisolamdan ko'rgan, siz eng hayron qoldirgan ishni birini deb bergan bo'lsangiz dedi. Aisha yig'lab turib, uni hamma shay hayron qarorliq edi. U mening uyimga mening navbatim kelgan kechasi kirdi. Hatto uning badani mening badanimga tegdi. Ondan menga meni Parvardigorimga ibodat qilib qo'ygan bo'lsangiz dedi. Ondan men Allohning nomiga qasamki, shaksiz men sizlarning Alloh taologa yaqinchilik qilishlarini va Parvardigorlariga ibodat qilishlarini yaxshi ko'raman dedim. Shuning bilan u Allohga ibodat qilish uchun o'rnidan turib tahorat oldi. Tahorat uchun suvni ko'p ishlatmadi. Ondan namoz o'qidi. Namozda yig'ildi. Hatto soqollari ho'l bo'lib ketdi. Ondan sajdaga bordi. Yana yig'ildi. Hatto yerni ho'l qilib etdi. Keyin yenicha yetib, hatto Bilal kelib, bomdod namoziga azon aytqicha yig'ildi. Ondan Bilal: "Ey Allohning payg'ambari, nima uchun shuncha yig'laysan? Haqiqatan Alloh sening ilgari qilgan va keyin qilishi mumkin bo'lgan gunohlaringni kechirib o'tgan tursa" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Bilal, sana voy, meni yig'lashimdan nima to'sib qoladi? Haqiqatan men bu kecha Alloh taolaning shubhisizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor degan oyat tushdi" deb bu oyatni o'qidi va uni ma'nosi haqida o'ylanmagan kishining holi voy dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning duosini Parvardigori ijobat qildi. Men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi ish qiluvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Sizlar bir-biringlarni to'ralgan, hijrat qilganlar, yurtlaridan haydab chiqarilganlar, mening yo'limda, ya'ni Allohning dini uchun arziyat tortganlar, urushga qatnashganlar, ya'ni mening yo'limda urushganlar va mening yo'limda o'ldirilganlarning gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'q chiqarman. Albatta ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizaman. Bu ularning yaxshi amallari uchun Alloh tarafidan berilgan mukofotdir. Allohning dargohida yaxshi mukofot, ya'ni jannat bor. Sura Al-Imron 195-oyat to'g'risida. Alloh taolaning aql egalarining qilgan duolarini ijobat qildiganligi to'g'risida. Ularning duosini Parvardigori ijobat qildi. Said ibn Mansur Ummu Salamaning jamoatidan bo'lgan bir kishining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ummu Salama radhiyallohu anha payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, biz ayollarning qilgan hijrati haqida Alloh taolaning azroqmi oyat tushirganligini anglamadik" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Ularning duosini Parvardigori ijobat qildi. Men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi qiluvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Ansariylardan bo'lgan ayollar Ummu Salamaning payg'ambar alayhissalomdan savol so'raganligi, biz ayollarga tunji qatimliq ilgirlash bo'ldi dedi. Men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi ish qiluvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Bu musulmonlar bo'lsa, uning duosining ijobat bo'lganligining ifodasidir. Ya'ni mayli er bo'lsin yoki ayol bo'lsin, har qanday bir kishiga uning qilgan ishiga qarab mukofot yoki jazo berguchidir. Sizlar bir-biringlardan to'ralgan, sizlarning hammanglar savobimga barobar erishsizlar. Hijrat qilganlar, ya'ni Alloh taologa sherik keltiradigan yurtni tashlab iymon yurtiga kelganlar, do'stlar, qarindoshlar, tuqqanlar va qo'shnilardan ayrilganlar, yurtlaridan haydab chiqarilganlar, ya'ni mushriklar ularga arziyat berib, hatto ularni orasidan chiqib ketishga qistagan edi. Mening yo'limda, ya'ni Allohning dini uchun arziyat tortganlar, ya'ni ularning o'zlarining yurtlaridan haydab chiqarilishi jinoyati ularning faqat sheriki yo'q bir Alloh taologa iymon etganligi uchundir. Alloh taolo bu haqda mundaq dedi: "Ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganinglar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi.
Sura Mumtahina 1-oyatning bir qismi. Ular müminlarni faqat g'olib, madiga loyiq Allohga iymon etganliklari uchunla yomon ko'rdi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Buruj 8-9-oyatlar. Urushga qatnashganlar, ya'ni mening yo'limda urushganlar va mening yo'limda o'ldirilganlarning gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'q chiqarman. Ya'ni Alloh taolaning yo'lida urushib, iti va o'zi o'ldirilib ketish shahidlar erishilgan darajalarning eng yuqorisidir. İmam Müslim'nin hadisida mundaq rivoyat qilindi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, agar men Allohning yo'lida sabr qilgan, savob umid qilib qochib ketmay, ilgirlagan holatda urush qilsam, Alloh taolo mening xatoliklarimni kechirib o'tamdi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Ha" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom u kishiga "Nima deding?" dedi. U kishi degan gapini qayt dedi. Payg'ambar alayhissalom qarzdan boshqasini shundoq qiladi, ya'ni qarzdan boshqa xatoliklarni kechirdi, lekin qarzni kechirmaydi. Jibril alayhissalom menga hiyla shunday xabar qildi dedi. Gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'q chiqarman. Albatta ularni ostida o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizaman. Ya'ni jannatlarning ichida sut, asal, may va rangi o'zgarmaydigan suvlardan iborat xilma-xil sharoblar o'stanglar oqidi. Cennette yana ko'z ko'rib bakmagan, quloq anglab bakmagan, birisining diliga kechib bakmagan naz ne'matlar bor. Bu ularning yaxshi amallari uchun Alloh tarafidan berilgan mukofotdir. Ya'ni Alloh taolo mukofotni o'ziga nisbat berdi. Bunda qilish mukofotni jiq berish uchundir. Chunki hisobsiz berguchi bo'lgan Alloh bir narsa bersa oz bermaydi. Allohning dargohida yaxshi mukofot, ya'ni jannat bor. Ya'ni yaxshi ish qilgan kishilar uchun Alloh taolaning dargohida mukofotlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlarning pul mol, obro'y, martaba izlash yuzasidan shaharlarda kezib yurishlari seni aldamasin. Bu ozg'ina bahramand bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. U nima degan yomon to'shak. Parvardigoriga taqvodorlik qilgan kishilar ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardan bahramand bo'lib, u yerda mangu qoladi. Bu Alloh tarafidan bo'lgan kutuvlishdir. Allohning dargohidagi narsalar, ya'ni mukofot va hurmat yaxshi bandalar uchun kuffarlar bahramand bo'lgan baqasi yo'q ozg'ina rohatdan ortiqdir. Sura Al-Imron 196, 197, 198-oyat to'g'risida. Dunyoga berilib ketgan kishilarga oldinib ketishdan ogohlantirish va yaxshi kishilarga beriladigan mukofotni bayon qilish to'g'risida. Bu ozg'ina bahramand bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. U nima degan yomon to'shak. Ya'ni noz ne'matlarga cho'kib ketgan u kofirlarga ko'z qirangni salmag'in. Pot arada bu ne'matlarni hammasi yo'qolib ketadi va ular qilgan yomonlik sababi bilan xorlandi. Bizning ularga shu ne'matlarni berishimiz ularni asta-asta gumrohlikqa potirish uchundir. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nolariga o'xshab ketadi. Allohning oyatlarini, ya'ni Qur'on to'g'risida faqat kofirlar mujodala qilishidi. Ularning shaharlarda berib kelish yurishlariga mag'rur bo'lib ketmagin. Sura G'ofir 4-oyat. Ey Muhammad aytqinki, Allohga yolg'onni chaplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutulolmaydi. Ular bu dunyodan ozg'ina vaqtla bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kofir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitimiz. Sura Yunus 69-70-oyatlar. Ularni dunyodan ozg'ina muddat bahramand qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Sura Luqman 24-oyat. Ey Muhammad, kofirlarning halok bo'lishiga oldirmag'in. Ularga ozroq muhlat bergin. Uzoq qolmay ularga qandoq qildiganligini ko'rsin. Sura Tarix 17-oyatning bir qismi. Biz yaxshi va'dani qilgan, ya'ni jannatni va'da qilgan odam uni topadi. U dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsalar bilan biz foydalanadigan, ondan qiyomat kuni azobga duchor bo'lgan odam bilan o'xshashmi? Sura Qasas 61-oyat. Alloh taolo kofirlarning dunyodagi holini va ularning oxir qaytish o'rni bo'lgan do'zaxni bayon qilib bo'lgandan keyin mundaq deydi. Parvardigoriga taqvodorlik qilgan kishilar ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardan bahramand bo'lib, u yerda mangu qoladi. Bu Alloh tarafidan bo'lgan kutuvlishdir. Ibn Jarir Abu Darda radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Mümin bolsun yoki kafir bolsun, onun ölüm yaxşılıqdır. Mening gapimga ishonmagan kishi Alloh taolaning bu oyatini o'qisin. Allohning dargohidagi narsalar, ya'ni mukofot va hurmat, yaxshi bandalar uchun kuffarlar bahramand bo'lgan baqasi yo'q ozg'in rohatdan ortiqdir. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrni uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimiz va ajalni kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchun ular oxiratda xor qilg'ich azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 178-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. İmam Buxoriy Sahil ibn Saidi radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning yo'lida bir kun jihodga tayyor bo'lib turish dunyo va uning ishrik narsadan yaxshidir. Imom Muslim Salman Farisi radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning yo'lida urush qilish uchun bir kecha kunduz tayyor bo'lib turish bir oy ro'za tutgan va kechasi bidor bo'lib namoz o'qigandan yaxshidir. Agar shahid bo'lsa, uning qilgan amali va rizqi uningga yetib turadi va shaytondan xotirjam bo'lgan bo'ladi. Imom Ahmad Fuzala ibn Ubayd radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Allohning yo'lida jihodga tayyor bo'lib o'lgan kishidan boshqa o'lgan kishining amallari u o'lgan hamon xotirlanishdan to'xtab qoladi. Ammo Alloh taolaning yo'lida tayyor bo'lib o'lgan kishining amali qiyomat kunigacha avib turadi va u kishi qabrining fitnasidan xotirjam bo'ladi. Imom Tirmizi ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Do'zaxning o'ti tegmaydigan ikki xil ko'z bor. Biri Alloh taoladan qo'rqib yig'ilgan ko'z, yana biri Alloh taolaning yo'lida kechasi post turib kuzatchilik qilgan ko'z. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Dinarning quli, darhatning quli va yo'lli qora raxtning quli. Bu raxt balki o'z vaqtida bir qimmat bo'lishi mumkin. Halok bo'lib ketsin. Ya'ni bu mollar dunyoga bek amroq bo'lganlikdan va butun tirishchanligini shuningga qaratganlikdan ular xuddi u narsalarning quldek bo'lib qoladi. Agar bu xil kishilarga mol dunyo berilsa, ular Allohdan rozi bo'ladi. Agar berilmasa, ochiqlaydi. Halok bo'lsin. Uning beshiga, oyog'iga almishib ketsin. Uning beshi oyog'iga almishib ketsin. Agar uningga kichikkin bir arziyat kelsa, u uningdan qutulish uchun bir yordamchi topolmaydi. Sochlari paqpaygan va putlari to'pa holatda itining buyugini Alloh taolaning yo'lida tutgan banda uchun salomlar bo'lsin. Agar u kishi askarlarning oldida qo'yilsa, uningga rozi bo'lib, askarning oldida turadi. Agar oxirida qo'yilsa, oxirida turadi. U ruxsat so'rasa, unga ruxsat berilmaydi. Birining gunohini tilab olsa, tiliga ijobat qilinmaydi. İbn Jarir Zayd ibn Aslamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Ubayda Umar ibn Xattobga Rumda nihoyat cho'ng bir qo'shinning to'planganligini, ulardan qo'rqib turayotganligini xabar berib xat yozdi. Ondan Umar uningga Alloh taologa hamd sano va payg'ambar alayhissalomga durud o'qib bo'lgandan keyin bir mo'min bandiga qanchalik qiyinchilik kelsin, Alloh taolo o qiyinchilikdan keyin u mo'minga bir chiqish yo'li ato qilib beradi. Hargizmi bir qiyinchilik ikki osonlikdan ustun kelmaydi. Sheksiz Alloh taolo kitobida mundoq dedi: "Ey mo'minlar, taat ibodatning mushaqqatlariga va sizlarga yetgan ig'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga ziyoda chidamli bo'linglar. Chegaralaringlarni saqlab jihodga tayyor turinglar. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni uning amriga muxolifatchilik qilmanglar" deb xat yozdi. Imom Hafiz ibn Asakir Abdullah ibn Mubarakning tarjimahalida mundoq Muhammad ibn Ibrohim Abu Sakinaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Mubarak ikki haram qo'ynida taat qilgan qarindosh. Bizga salsang gar nazar tushunarsan ishingni. Boshqalarning namdalsa yeshi bilan yuzidin, mujohidlar yuyishar qini bilan tinini. Ba'zilarning otlari harsa o'yin beygida, otlarimiz halsirar bo'skach dushman sepini. Gar yurishar ba'zilar turab mushki ambarni, biz go'yo ishpardur ot tuzutgan qumchanga.
Mujohidga mundoq deb xabar berdi payg'ambar: jang to'pisi qo'ngandan yiroq do'zax uchqani shahid o'lik emas deb chaqirildi. Rabbimiz kelgan jihad qo'yniga o'lmas shahid bo'lg'ili degan she'rni aytib berib men yozdirdi. Men uning bilan xo'shlashib chiqdim. Abdullah ibn Muborak Hijriyning 170 yoki 177-yili bu she'rni men orqali Fazl ibn Iyozga avatdi. Men Haram masjidida Fazl ibn Iyoz bilan uchrashib u xatni berdim. U xatni o'qib yig'lab ketdi va qarindishim Abdullah ras aytibdi, menga samimiy nasihat qilibdi dedi. Ondan o'z sen hadis to'plag'ili kelgan odam o'xshamamsan dedi. Men shundoq dedim. U undoq bo'lsa bu hadisni sening Abdullahning xatini menga yetkazganlik uchun xotirlab olgan deb tuvandagi hadisni so'zlab berdi. Mansur ibn Mu'tamar Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, menga Alloh taolaning yo'lida jihad qilgan kishining savobiga erisha oladigan amal ibodatdan birini o'rgatib qo'ygan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sen herib qolmay namoz o'qishga, bir kunmi kemaytmay ro'za tutishga qodir bo'la olamsan" dedi. U kishi: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, men bu ishlarni qilishga bek ojizlik qilaman" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Mening jinim uning qo'li bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar shu ishlarni qilishga kuching yetsa, bu Alloh taolaning yo'lida jihad qilgan kishilarning darajasiga va ularning savobiga yetolmaysan. Sen mujohidning itining jihodni ko'tarib bog'liqda tursimu, mujohidga nurg'unlagan yaxshilikning yezildiganligini bilamsan" dedi. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qilmanglar. Ya'ni sizlar hamma ishinglarda va har qanday ahvolda Allohdan qo'rqinglar deganlikdir. Mushu mazmunda payg'ambar alayhissalom Muozni Yaminga avatganda uningga mundoq dedi: "Sen har qanday yerda bo'lsang Alloh taoladan qo'rqqin, bir yomonlikqa bir yaxshilikni agashtirgin. Ya'ni bir yomonlik qilib qolsang, uning keyindan yaxshilikdan birini qilgin. Yaxshilik yomonlikni o'chirdi. Sen kishilarga yaxshi muomala qilgin va ularni yaxshi axloq bilan axloqlantirgin." Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir Muhammad ibn Ka'b Qo'yzining mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni men Alloh taolo bilan sizlarning oranglardagi narsada mendan qo'rqinglar. Yaqin kunda, ya'ni qiyomat kunida sizlar menga yo'liqqanda nijot topquchilardan bo'linglar. Shuning bilan Sura Al-Imronning tafsiri tugdi. Alloh taologa tugmas hamd sanolar bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavratga va Injilga ishonadiganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Allohning oyatlarini ozg'in bedelga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartirib etmaydi. Ularga Parvardigorning dargohida savob beriladi. Allah haqiqatan tez hisob olg'uchidir. Sizlarga yetgan eg'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga ziyoda chidamli bo'linglar. Chegaralaringlarni saqlab jihodga tayyor turinglar. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni uning amriga muxolifatchilik qilmanglar. Sura Al-Imron 199-200-oyat to'g'risida. Ba'zi ahli kitoblarning ahvoli va ularga beriladigan ajr to'g'risida. Alloh taolo ahli kitobning ichidan bir turkum kishilarning Alloh taoladan o'zlariga tushirilgan kitoblarga ishonish bilan birga payg'ambar alayhissalomga tushirilgan kitob Qur'onga haqiqiy ravishda ishonganligidan va Alloh taolaga bo'ysunganligidan xabar berib mundoq deydi: Allohning oyatlarini ozg'in bedelga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartirib etmaydi. Bular mayli Yahudiylar bo'lsin yoki xristianlar bo'lsin, bular ahli kitobning yaxshilari va ularning ichidan tanlanganlaridir. Alloh taolo ahli kitoblarning ichidan Alloh taologa iymon keltiradigan kishilarning bo'lganligi to'g'risida mundoq dedi: Qur'ondan ilgari biz kitob, ya'ni Injil, Tavrat nozil qilganlar, ya'ni Nasoralar va Yahudiylarning mu'minlari Qur'onga ishondi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tomonidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan bundan burun musulmon edik deydi. Ularning qilgan savr taqti uchun ularga qo'sh savob berildi.
Ular yaxshilik orqali yomonlikni dafiy qiladi. Biz ularga rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qiladi. Sura Qasas 52, 53, 54-oyatgacha. Biz ato qilgan kitobni tegishli ravishda o'qiydiganlar bor. Ana shular uningga ishonadi. Sura Baqara 121-oyatning bir qismi. Musaning qavmining, ya'ni Bani Isroilning ishida kishilarni haq bilan to'g'ri yo'lga boshlaydigan, haq bilan to'g'ri hukm qiladigan bir jamoa bor. Sura A'rof 159-oyat. Ular bir xil emas. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudiylar, Nasoralardan kechilari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Sura Al-Imron 113-oyat. Qur'onga ishoninglar yoki ishonmanglar mayli, chunki ishonishinglar uningga kamalat, ishonmaslikinglar uningga nuqson elib kelmaydi degan. Shubhisizki Qur'on nozil bo'lishidan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chog'larida ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz poktur, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Ular yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo tazarru qiladi. Sura Isro 107-oyatdan 109-oyatgacha. Ahli kitobdan iymon aytganlarmi bor, lekin ular Abdullah ibn Salam va shuningdek Yahudiylarning olimlaridan iymon aytgan ozg'in kishilardir. Yahudiylarning ichidan iymon aytganlarning soni 10 kishiga bormaydi. Ammo xristianlarning ichidan to'g'ri yo'lni topgan va haqqa bo'ysungan, ya'ni iymon aytganlar xeyli ko'pdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ey Muhammad, Yahudiylar va mushriklarning mu'minlarga hammadan qattiq dushman ekanligini cho'qim bayqaysan. Biz Nasara degan kishilarning do'stlik jihatda mu'minlarga hammadan yaqin ekanligini cho'qim bayqaysan. Bu Nasaralarning ichida ulamolar, rohiblar bo'lganligi va haqni qabul qilishda takabburlik qilmaydiganliklari uchundir." Sura Maida 82-oyat. Ularga Parvardigorning dargohida savob beriladi. Hadisda mundaq bayon qilindi: Ja'far ibn Abu Talib radhiyallohu anhu Sura Maryamni Habashlarning podshohi Najoshining huzurida o'qigan edi. Podshoh yig'lab ketdi. Uning bilan birga uning yendiki poplarning boshliqlari va ularning olimlari yig'lab ketdi. Yig'idan hatto ularning soqollari yo'l bo'lib ketdi. Bu yerda bu payg'ambar alayhissalom sahobalarini tunji qitim Habashiston, hozirgi Etiopiyaga hijrat qilishga buyurgan. Bu vaqtda Habashistonliklarning xristian dini edi. Bu qitim hijrat qilib borgan sahobalarning boshlig'i Ja'far ibn Abu Talib edi. Bu voqea shu chog'da yuz bergan edi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Najoshi o'lganda payg'ambar alayhissalom uning o'lganlik xabarini sahobalarga yetkazib, sizlarning Habashdagi bir qarindishinglar, ya'ni diniy qarindishinglar o'ldi. Sizlar uning namozini o'qinglar dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom bir tuzanlikka chiqib, sahobalarni sepga tizib uning atab jinoz namozi o'qidi. Ahli kitob orasida haqiqatan Alloh iymon keltiradigan degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Najih Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni ular ahli kitobning musulmonlaridir. Ubad ibn Mansur mundaq dedi: "Men Alloh taolaning ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan degan oyatning ma'nosi haqida Hasan Basriydan so'ragan edim. U mundaq javob berdi: Ular payg'ambar alayhissalom kelishdan ilgarimi bor bo'lgan ahli kitoblardir. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin ular uning ergashdi va islomni to'nidi. Shuning bilan Alloh taolo ularga ularning payg'ambar alayhissalomdan burun o'zlarining diniga ishonganligi uchun bir ajr va Muhammad alayhissalomga iymon keltirganligi uchun yana bir ajr berdi dedi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Musadin payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Qo'sh ajr beriladigan 3 kishi bor. Ularning ichidan birisi ahli kitob ichidan payg'ambariga va menga iymon etgan kishilardir. Alloh taolaning oyatlarini ozg'in badalga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartirib etmaydi. Ya'ni ular o'zlari bildigan bilimlarni ularning ishidagi bir turkum ezib ketgan kishilar yo'shirgandek yo'shirmaydi. Balki ular uni hech qanday qaxtalab qilmay keng tarqatadi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Ularga Parvardigorning dargohida savob beriladi. Alloh haqiqatan tez hisob olg'uchidir.
chidamliq bo'lishga va chegaralarni saqlash uchun tayyor turishga buyurganlik to'g'risida. Ey mo'minlar, taat ibodatning mushaqqatlariga va sizlarga yetgan ig'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga ziyoda chidamliq bo'linglar. Chegaralaringlarni saqlab jihodga tayyorlik qilinglar. Hasan Basri mundaq deydi: Alloh taolo mo'minlarni o'zi rozi bo'lgan islom dinining yo'lida ularga kelgan jafo mushaqqat va qiyinchiliklarga chidamliq bo'lishga ular toki bu dunyodan ketguchilik hayotida xushalliqqa erishganligi yoki ziyon zahmatga uchraganligi, xotirjamlikka erishganligi yoki jafo mushaqqatlarga yo'liqqanligi sababidan bo'shab ketmay islomda mustahkam turishga va o'zlarining dinini yo'shirgan dushmanlarga qarshi texmo chidamliq bo'lishga buyurdi. Salaf olimlarimiz bu oyatning ma'nosini yuqoridagidek bayon qildi. Ammo tayyor bo'lib turish deganimiz ibodat qildigan o'rinda davomli bo'lish deganlik bo'ladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Sahil ibn Hanif va Muhammad ibn Ka'b Qurayzi qatorliqlar tayyor bo'lib turish degan bir namozni keyindan yana bir namozni saqlash deganlik bo'ladi dedi. Bu to'g'riliq Imom Muslim va Nasai Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men sizlarga Alloh taolo xatoliklarni o'chiradigan va martabalarini ko'targan bir ishdan xabar beraymi? U ish bo'lsa suvning sovuq bo'lganiga va shuning o'xshash qiyinchilik yetgan vaqtda tahoratni to'liq ilish, masjidlarga ko'p birish va bir namozdan keyin yana bir namoz saqlashdir. Mana bu tayyorlikdir. Tayyor bo'lib turish degan dushmanlar bilan uchrashishga, islom davlatlarining chegaralarini saqlash va dushmanlarning islom rayoniga tajovuz qilib kirib qilishdan to'sishga tayyor bo'lib turishni bildirdi degan ko'z qarashim bor. Bu xil tayyorlikqa rag'batlantirib va uning savobini bayon qilib kelgan hadislar nihoyat ko'pdir. Tövəndə kelgan hadislar bularning ba'zilaridir. Bismillahirrohmanirrohim. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sura Nisa, Madinada nazil bo'lgan 176 oyat. Bu suraning Madinada tushganligi va uning ba'zi oyatlarining fazilati to'g'risida. Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sura Nisa Madinada tushgan. Shuningdek Ibn Mardavi, Abdullah ibn Zubayr va Zayd ibn Sabitning bu sura Madinada tushdi deganligini rivoyat qiladi. Hakim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan sura Nisoda 5 oyat bor. Dunyo va dunyoning ichidagi narsaning hammasi bu 5 oyat meni xursand qilgandek xursand qila olmaydi. Bu 5 oyat bo'lsa, Alloh haqiqatan zarracha zulm qilmaydi. Agar kishining zarracha yaxshilik bo'lsa, Alloh uni hassilab ziyoda qiladi. Sura Nisa 40-oyatning bir qismi. Agar sizlar man'i qilingan cho'ng gunohlardan saqlansanglar, Karimimizga elib kichik gunohlaringlarni yo'q chiqaramiz. Sura Nisa 31-oyatning bir qismi. Alloh haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Qolgan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Sura Nisa 48-oyatning bir qismi. Ular ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay o'zlariga zulm qilganda. Sura Nisa 64-oyatning bir qismi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilg'uchi nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Sura Nisa 110-oyat. degan oyatlardir. Hakim ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar mendan Sura Nisa to'g'risida so'ranglar. Haqiqatan men Qur'onni kichikimdan tortib o'qiydim. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratgan, shu insondan, ya'ni o'z jinsidan, uning juftini, ya'ni Havvoni yaratgan va ulardan, ya'ni Adam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratgan Parvardigoringlardan qo'rqinglar.
Bir-biringlardan narsa so'raganda nomi bilan so'raydigan Allohdan qo'rqinglar. Sizlar rahimni uzib qo'yishdan saqlaninglar. Allah haqiqatan sizlarni, ya'ni butun ahvolinglarni kuzatib turg'uchidir. Sura Nisa 1-oyat. Taqvodorlik qilishga va urug' tuqqanlarga yaxshilik qilishga da'vat qilish to'g'risida. Allah Taala maxluqotlarini o'ziga ibodat qilishga buyurib, ularni bir jondan yaratganligini, ya'ni tunji qitim Adam alayhissalomni yaratib, u uxlayotgan holatida so'l qovurg'isidan ayoli Havvoni yaratganligini, u ikkisi orqali butkul insonlarni yaratganligini bayon qilib mundoq deydi: "Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratgan. Shu insondan, ya'ni o'z jinsidan uning juftini, ya'ni Havvoni yaratgan Parvardigoringlardan qo'rqinglar." Hadisda mundoq keldi: "Sheksiz ayol kishi qovurg'idan yaratildi. Qovurg'ining 3 tarafi egridir. 3 tarafi egridir. Sen qovurg'ini tuzlayman desang, uni sundirib qo'ysan." Ya'ni bu yerdagi qovurg'ini tuzlayman desang degani, agar ayolning mijozini birlik qitimda o'zgartiraman deb qolsa, ayoldan ajrashib ketish oqibatiga duch keladi. Shu ayollarga xuddi agar qovurg'iga muomala qilgandek nihoyat ehtiyot bilan muomala qilish lozim. Agar sen uni agri qovurg'idan o'z peticha manfaatlanay desang, uningdan manfaatlanaysan. Allah ulardan, ya'ni Adam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratdi. Ya'ni Allah Taala Adam va Havvodan nurg'unlagan erlarni va ayollarni yaratdi. Ularning turlari, sifatlari, ranglari va tillari o'xshamagan holatda dunyoning har qaysi joylariga tarqaldi. Ularning oxirgi qaytadigan o'rni Allohning dargohi bo'ladi. Bir-biringlardan narsa so'raganda nomi bilan so'raydigan Allohdan qo'rqinglar. Sizlar rahimni uzib qo'yishdan saqlaninglar. Ya'ni sizlar Alloh taologa bo'ysunish bilan uningdan qo'rqinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak mundoq deydi: "Nomi bilan kelishim tuzadigan va va'da qilishadigan Alloh taolodan qo'rqinglar." Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujohid, Ikrama, Hasan, Zakhak va Rabi ibn qatorliqlar mundoq deydi: "Sizlar urug' tuqqandarchilikni uzishdan saqlaninglar, balki urug' tuqqanlarga yaxshilik qilib, tuqqandarchilikni mustahkamlanglar. Allah haqiqatan sizlarni, ya'ni butun ahvolinglarni kuzatib turg'uchidir. Ya'ni u sizlarning hamma ishinglarni va hamma holatlaringlarni kuzatguchidir." Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: "Allah hamma narsani ko'rib turg'uchidir." Sura Buruj 9-oyatning bir qismi. İmam Buxoriyning hadisida mundoq deb keldi: "Sen Alloh taologa xuddi sen uni ko'rayotgandek ibodat qilgin. Agar sen uni ko'rmasangmi, jazman u seni ko'rib turdi." Alloh taolo insonlarga ularning bir-biriga mehribonlik qilishi, o'zlarining orasidagi faqir va ojizlarga yaxshilik qilishi uchun ularning aslida bir ota va bir onadan tug'ilgan qarindosh ekanligini eslatdi. İmam Muslim Jarir ibn Abdullohning mundoq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga Muzar qabilasining bir turkum faqirlari kelganda, Payg'ambar alayhissalom peshin namozini o'qib bo'lib, kishilarga tabliq qilyotdi. Tabliğida Allah Taalaning: "Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratgan, shu insondan, ya'ni o'z jinsidan uning juftini, ya'ni Havvoni yaratgan va ularni, ya'ni Adam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratgan Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Bir-biringlardan narsa so'raganda nomi bilan so'raydigan Allohdan qo'rqinglar. Sizlar rahimni uzib qo'yishdan saqlaninglar. Allah haqiqatan sizlarni, ya'ni butun ahvolinglarni kuzatib turg'uchidir. Va ey mu'minlar, Allohdan qo'rqinglar. Har odam ati, ya'ni qiyomat kuni uchun yaxshi amallardan nimalarni tayyorlaganligiga qarasin." Sura Hashr 18-oyatning bir qismi. Degan oyatini o'qiganligi ondan sahobalarni sadiq qilishga rag'batlantirib, bir kishi dinardan, darhamdan, bug'doydan va xurmadan sadiq qilsin deganligi bayon qilindi. Yana bir rivoyatda bu suraning 5-dan boshlab 3 oyat o'qidi deb bayon qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Yetimlarning mol-mulkini ular balog'atga yetgan chog'da beringlar. Yaxshisini yomonga, ya'ni ularning mollarining yaxshisini o'zinglarning mollaringlarning yomoniga tegishib olmanglar. Ularning mol-mulkini o'zinglarga
o'zinglarning mol mulkiga qo'shib yevolmanglar. Bu haqiqatan cho'ng gunohdir. Agar yetim qizlarga o'ylanib adil muomalada bo'lolmasliklaringlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berilmasliklaringlardan qo'rqsanglar, uni tark etib, o'zinglar yoqtiradigan boshqa ayollardan 2ni, 3ni va 4ni ilishinglarga bo'ladi. Agar ularning orasida adil bo'lolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, bir xotin bilan yoki qo'l ostinglardagi cho'rilar bilan kifoyalansanglar bo'ladi. Bir xotin bilan kifoyalanish zulm qilmaslikqa eng yaqindir. Ayollarga ularning mahrlarini xushallik bilan sovg'a qilib beringlar. Agar ular uningdan bir qismini sizlarga o'tinib bersa, uni mazzilik, singishlik, ya'ni pok halol bilib yanglar. Sura Nisa 2, 3, 4-oyat to'g'risida. Yetimlarning mol mulklarini saqlashga buyurish to'g'risida. Allah Taala yetimlarga ega bo'lgan kishilarni yetimlar balog'atga yetganda ularning mol mulkini to'liq qaytarib berishga buyurdi va yetimlarga ega bo'lganlarni va mollarni yavilishdan va uni o'zining mollariga qo'shib olishdan to'sidi. Shu Allah Taala mundoq deydi: yaxshisini yomonga, ya'ni ularning mollarining yaxshisini o'zinglarning mollaringlarning yomoniga tegishib olmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Musayyib va Zuhri mundoq deydi: ya'ni sen yetimga o'roqni berib semizni ilib olma deganlik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibrohim Naxai va Zakhak mundoq deydi: yetimga saxtisini berib o'zing aslisini ilib olma. Sudi mundoq deydi: ularning biri yetimning semiz qo'yini ilib olib, uning o'rniga o'roq qo'ydan birini saplab qo'yib, bir qo'yga bir qo'y bo'ldi va rast darhamni ilib olib, uning o'rniga yolg'on darhamni berib, bir darhamga bir darham bo'ldi deydi. Ularning mol mulkini o'zinglarning mol mulkiga qo'shib yevolmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid, Said ibn Jubayr, Muqotil ibn Hayyan, Sudi va Sufyan ibn Husayyin qatorliqlar mundoq deydi: sizlar uni, ya'ni yetimning mollarini o'zinglarning mollari bilan aralashtirmanglar, bo'lmasa uni yeb qo'ysizlar. Bu haqiqatan cho'ng gunohdir. Ibn Abbas radhiyallohu anhu bu oyatning ma'nosi to'g'risida mundoq deydi: ya'ni nihoyatda cho'ng gunohdir. Shuningdek, Mujohid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan ibn Sirin, Qatada, Muqotil ibn Hayyan, Zakhak, Abu Malik, Zayd ibn Aslam va Abu Sinan qatorliqlar bu oyatning ma'nosini Ibn Abbas radhiyallohu anhu degandek bayon qildi. Bu oyatning umumiy ma'nosi yetimlarning mollarini o'zinglarning mollariga qo'shib yevolishinglar jazman cho'ng gunoh va cho'ng xatolikdir. Sizlar buningdan saqlaninglar deganlikdir. Yetim qizlarga to'yliq berishda adil bo'lish to'g'risida. Agar yetim qizlarga o'ylanib adil muomalada bo'lolmasliklaringlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turgan qizga beriladigan mahrni berolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, uni tark etib, o'zinglar yoqtiradigan boshqa ayollardan 2 va 3 va 3ni va 4ni ilishinglarga bo'ladi. Ya'ni sizlarning biringlarning igdorchiligida yetim qiz bo'lsa, u odam o qizni almoqchi bo'lib, o qizga chiroy va boshqa jihatlarda o'xshash bo'lgan qizlarga beriladigan to'yliqni berolmaslikdan qo'rqsa, u odam o qizni olmay, uningdan boshqa qizlarni olsin. Allah o odamning rizqini kamaytirib qo'ymaydi. Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qildi: igdorchiligida bir yetim qiz bor odam bo'lib, u qiz u odamning mol mulkiga va xo'rmiligiga sherik edi. U odam o qizni nikohiga oldi. Bunday qilishi o qizni yaxshi ko'rganlikdan bo'lmay, balki u qizning mol mulkini ko'zlaganligidan edi. Shuning bilan bu oyat nozil bo'ldi. Imom Buxoriy Urva ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi: u Aisha radhiyallohu anhadan bu oyatning ma'nosi haqida so'radi. Aisha radhiyallohu anha: ey hamshiramning o'g'li, bu bir odamga ega bo'lgan yetim qizdir. Qiz bu odamning meliga sherik edi. U kishi qizning mol mulkiga va uning chiroyiga qiziqib qilib, u qizga to'yliq berishda adil bo'lmay, u qizdan boshqasini olganida beradigan to'yliqni bermasdan u qizni olmoqchi bo'ldi.
Ondan yetim qizlarga ega bo'lgan kishilar yetim qizlarga odillik qilmay turib va to'yliqni to'liq bermay turib ularni elishdan cheklandi. Agar ular o yetim qizlarga adil bo'lolmasa, ularga ko'ngli tortgan boshqa qizlardan elishga ruxsat berildi. Kishilar bu oyatni tushib bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalomdan fatvo so'rashga boshladi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Ey Muhammad, sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Sura Nisa 127-oyatning bir qismi. Aisha radhiyallohu anha Alloh taolaning ularni erga bermaysizlar. Sura Nisa 127-oyatning bir qismi. degan oyatining ma'nosi sizlarning biringlar qishidagi yetim qizning mol mulki oz bo'lsa, o'zi chiroyli bo'lmasa, uni olmaydi degan bo'ladi, dedi. Yetim qizlarning mol mulki oz bo'lganligi va chiroyli bo'lmaganligi sababi bilan ularni elishni xohlamaganligi uchun ular mol mulki ko'p va chiroyli qizlarning mol mulkiga va chiroyiga qiziqib olmoqchi bo'lganlar o qizlarga to'yliqni to'liq bermaguncha ularni elishdan cheklandi. Faqat 4 ayol elishga ruxsat qilinganligi to'g'risida. O'zinglar yoqtiradigan boshqa ayollardan 2ni, 3ni va 4ni elishinglarga bo'ladi. Ya'ni sizlar o yetim qizlardan boshqa xohlagan ayollarni elinglar. Xohlasanglar 2ni, 3ni, 4ni elinglar. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va ko'plagan olimlar bu oyatga asosan bir odamning bir vaqtda birdan 4 gacha xotinni nikohida saqlashi durust. Lekin 4 dan ortiq saqlasa bo'lmaydi dedi. Chunki bu yerdagi oyatning mazmuni xotin elishni yo'l qo'yish to'g'riliqdir. Agar 4 dan ortiq xotinni saqlash durust bo'ladigan bo'lsa, albatta Alloh taolo bu to'g'riliq bayon qiladi. Imom Ahmad Salimning otasining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Saqafiylik G'aylan ibn Salama musulmon bo'lganda uning 10 ayoli bor edi. Payg'ambar alayhissalom uningga ayollaringning ichidan 4ni tanlab olgin dedi. G'aylan ibn Salama 4ni tanlab oldi. U Umarning xalifalik davri kelganda bu 4 ayolni taloq qilib etdi va mol mulkini bolalariga taqsim qilib berdi. Umarga bu vaqt xabar yetganda Umar uningga haqiqatan men shayton o'g'irlikcha so'z anglayotganda sening o'lim xabaringni anglab bilib bu ishni sening ko'nglingga soldimkin deb gumon qilaman. Sen ozli yashaydigandek tursan. Allohning nomi bilan qasamki, sen ayollaring bilan yenishsan va taqsim qilib bo'lgan mol mulkingni qaytarib olsan. Yoki sen o'lganda men ayollaringga sening mollaringdan miros bo'lib beraman. Va Abu Rig'olining qabrisini chalma-kesak qilgandek sening qabringni chalma-kesak qilishga buyurman dedi. Umar uning ayollari bilan yenishishga buyurishga sabab u o'lganda ayollariga mol mulkidan miros bo'lib berish lozim bo'ladi. Ma'lum bir kishining men o'lgandan keyin ayollarim mendan miros oldigo deb ayollarining xetini berishi to'g'ri emas. Shunga Umar bu yerda u kishini ayollari bilan yenishishga, agar yenishmasa u o'lgandan keyin uning ayollariga uning mol mulkidan mirosni elib berdiganligini degan. Bu vaqtda shundoq dalil olamizki, agar bir kishining 4 dan ortiq ayolni saqlashi durust bo'lsa, albatta payg'ambar alayhissalom G'aylan ibn Salamning qolgan ayollarini uning amrida qilishga ruxsat qiladi. Ularmi G'aylan ibn Salama bilan billa islom diniga kirgan edi. Payg'ambar alayhissalomning G'aylanni ayollarining ishidan 4ni tanlab olib, qolganlarini qo'yib berishga buyurganligi albatta 4 dan ortiq ayolni biroqla nikohida saqlashning durust emasligini bildirdi. Adil bo'lolmasligidan qo'rqqanda bir ayol bilan o'tish to'g'risida. Agar ularning orasida adil bo'lolmasliklaridan qo'rqsanglar, bir xotin bilan yoki qo'l ostinglardagi cho'rlar bilan kifoyalansanglar bo'ladi. Adil bo'lolmaydiganlik to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: qancha tirishsanglarmi ayollaringlarga muhabbatda va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'lolmaysizlar. Sura Nisa 129-oyatning bir qismi. Lekin cho'rlarning orasida adillik qilish vojib emas, balki bu mustahabdir. Adillik qilish yaxshidir. Qilmasa hech qanday gunoh bo'lmaydi. Bir xotin bilan kifoyalanish zulm qilmaslikka eng yaqindir. To'yliq berishning vojibligi to'g'risida. Ayollarga ularning mahrlarini xushallik bilan sovg'a qilib beringlar. Bu oyat to'g'risida sahobalar va tabiinlarning bir necha xil ko'z qarashlari bor. Bu ko'z qarashlarni yig'inchoqlab aytganda, har kishining ayol kishiga to'yliq berishi vojibdir. To'yliqni u ayollarga xushallik va rozilik bilan berish lozim. Agar er kishi men sana munchilik to'yliq beraman deb to'yliqni atab bo'lgandan keyin
yoki to'yliqdan bir qismini berib bo'lgandan keyin ayol qolgan bir bo'lakini agar erga o'tinib bersa, uni halol pok deb yesa bo'ladi. Shun Alloh taolo mundoq dedi: agar ular uningdan bir qismini sizlarga o'tinib bersa, uni mazzalik, singishlik, ya'ni pok halol bilib yanglar. Bismillahirrohmanirrohim. Allah tirikchiliklarning asosi qilgan mollaringlarni ahmoqlarga tutqizib qo'ymanglar. Ularni yemak, ichmak, kiyim-kechaklar bilan ta'minlanglar. Ularga chiroyli so'z qilinglar. Yetimlarni balog'atga yetganga qadar sinab turinglar. Ularda mollarini boshqara oladigan holatni bayqasanglar, ularga mol-mulkni topshirib beringlar. Ularning cho'ng bo'lib qilishidan qo'rqib, mol-mulkni buzib chechib yevolmanglar. Yetimga vasi bo'lganlardan kimki boy ekan, vasi bo'lganlik haqqi uchun yetimning mol-mulkini yeyishdan o'zini saqlasin. Sizlardan kimki yo'qsul ekan, u o'z emgikining haqqi uchun muvofiq ravishda yesin. Ular ya'ni balog'atga yetgan yetimlarning mol-mulkini topshirib beradigan chaqda boshqalarni guvoh qilib qo'yinglar. Alloh hisob ilishga yetarlikdir. Sura Nisa 5-6 oyat to'g'risida. Aqli kam, galvon, laqva kishilarni mollarini xohlagancha ishlatishdan cheklash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalariga tirikchilikning asosi qilib bergan mollarni aqli kam va go'mish kishilarning o'zining mollarini qalayimqon ishlatishga sharoit yaratib berishidan to'sidi. Shunlashqa aqli kam va go'mishlarga o'zlarining mollarini ishlatishdan tuvandagi sabablar tufaylidan cheklash hukmi yo'lga qo'yildi. Birinchi, mol egasining yeshi kichik bo'lsa, ikkinchi, aqldan adashib qolgan bo'lsa, uchinchi, aqli iqtidori ojiz yoki dini sus odam bo'lib, molni yomon yerlarga ishlatib qilish ehtimolligi bo'lib qolsa. Yana bir kishi aqlsizligi, dindor yoki yaxshi emasligi sababidan mol-mulkini haroq yoki zina yoki qimor deganga o'xshash yomon yerlarga ishlatsa, u kishiga cheklama qo'yildi. Gerçi mal o kişinin igdorchiligida bo'lgani bilan haqiqatda u mol Allohning mulkidir. U Allohning mulkini yomon yerlarga ishlatishdan to'sishi lozim. 4. Vayron bo'lib ketish ehtimolligi bo'lsa, vayron bo'lib ketish deganimiz bir kishi nihoyatda nurg'un qarzga bog'lib qolgan bo'lsa, uning mol-mulki qarzlarini ado qilishga yetmasa, bu ahvolda qarz egalari hokimdan vayron bo'lgan kishiga mollarini xohlagancha sarf qilishga cheklama qo'yishni talab qilsa, hokim uningga cheklama qo'ydi. Mana bu melini xohlagancha ishlatishdan cheklaydigan sabablardir. Alloh tirikchiliklarning asosi qilgan mollaringlarni ahmoqlarga tutqizib qo'ymanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Oyatdagi ahmoqlar degan so'zdan kichik bolalar va ayollar ko'zda tutiladi. Shuningdek Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Hakim ibn Uyayna, Hasan va Zakhak qatorliqlarmi aqli kamlardan oyatdagi ahmoqlar degan so'zdan kichik bolalar va ayollar ko'zda tutiladi dedi. Said ibn Jubayr, ular yetim bolalar dedi. Mujohid, Ikrama, Qatada, ular ayollar dedi. Mollarini ishlatishdan cheklangan kishilarni yemak-ichmak bilan ta'minlash to'g'risida. Ular yemak-ichmak, kiyim-kechaklar bilan ularni yemak-ichmak, kiyim-kechaklar bilan ta'minlanglar. Ularga chiroyli so'z qilinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni turmush uchun sana ato qilingan mollarni ayolingga yoki bolalaringga berib tugitib qo'yib, ondan ularning qo'llariga qarab qolmagin. Balki mollaringni ching tutib, uni yaxshi boshqargin. Uni tijorat orqali yaxshiligin hamda ularning kiyim-kechaklarini va yemak-ichmaklarini o'zing beradigan ta'minlovchi bo'lgin. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi. Bu oyat bola chaqa va cheklim qo'yilgan kishilarga kiyim-kechak va yemak-ichmak berish, yaxshi so'z va yaxshi muomala qilish qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Yetimlarning mollarini ular balog'atga yetganda sinab beqib ondan ularga berish to'g'risida. Yetimlarni balog'atga yetgan qadar sinab turinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Hasan, Sudi va Muqotil ibn Hayyan qatorliqlar mundoq deydi. Yetimlarni sinab beqinglar. Mujohid balog'atga yetganda degan oyat haqida mundoq deydi. Ya'ni ihtilom yoshiga yetsa. Ko'p sondagi olimlar mundoq dedi.
Bir balaning balog'atga yetishida mundaq ikki xil alomat bo'ladi. Birinchi alomat uning ehtilam bo'lishi bilan u qachonki uxlaganda o'zidan spermaning itilib chiqqanini ko'rsa, shu chog'da balog'atga yetgan hisoblanadi. Bu vaqtda Abu Davud Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning ehtilam bo'lgandan keyin yetim hisoblanmaydi. Bir kun kechgacha gap qilmay shuk turib yaxshi bo'lmaydi deganligini angladim. Imom Abu Davud Aisha radhiyallohu anha va boshqa sahobalardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi rivoyat qiladi. Qalam 3 xil kishidan ko'tarilib ketdi. Ya'ni bu 3 xil kishining o'tkazib solgan xatoliklari yozilmaydi. Ularning birinchisi kichik bola balog'atga yetguncha, ikkinchisi uxlab qolgan kishi uyg'onguncha, uchinchisi ilishib qolgan kishi o'ngshalguncha. Balog'atga yetishning ikkinchi alomati 15 yoshga to'liq to'shqan bo'lishi shart qilindi. Ya'ni bir bola 15 yoshga kirguncha ehtilam bo'lmasa, u 15 yoshga kirganda balog'atga yetgan hisoblanadi. Ular bu hukmni payg'ambar alayhissalomning tövendagi hadisidan oldi. Imom Buxoriy va Muslim ibn Umar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Uhud kuni urushga chiqish uchun payg'ambar alayhissalomga namozat qilib ko'rsatildim. Men u chaqda 14 yoshda edim. Payg'ambar alayhissalom menga ruxsat qilmadi. Men Xandak kuni urushga chiqish uchun payg'ambar alayhissalomga namozat qilib ko'rsatildim. Men u chaqda 15 yoshda edim. Payg'ambar alayhissalom menga ruxsat qildi. Umar ibn Abdul Aziz bu hadisni anglagandan keyin mundaq dedi. Bu vaqtda kichik bilan cho'nglikning oraliqidagi farqdir. Olimlar uyatliq joyining atrofiga ungan tuk balog'atga yetganlikning alomatimi yoki emasmi degan masala to'g'riliq ixtilof qilishib qoldi. Lekin to'g'ri bo'lgan ko'z qarash uyatliq joyga tuk unganlik balog'atga yetganlikning alomatidir. Imom Ahmad va Atiya Qurazi qatorliqlar rivoyat qilgan hadisi buning pokitidir. Atiya Qurazi mundaq deydi: Biz Qurayzi urushida payg'ambar alayhissalomning qishig'i ilib berildik. Ya'ni Qurayzlik Yahudilar payg'ambar alayhissalom bilan tuzgan ahdini buzib, payg'ambar alayhissalom qarshi Xandak urushiga kelgan. Kofirlar bilan birlashgan. Payg'ambar alayhissalom u urushga kelgan kofirlarni Alloh taolaning yordami bilan yenggandan keyin bu Yahudilarning adabini berish uchun ularning qabilasiga kelgan. Shu chaqda avrat joyiga tuk chiqqanlarning hammasini o'ltirib, tuk chiqmaganlarni qo'yib berilgan edi. Menmo tuk chiqmaganlardan edim, qo'yib berildim. Ularda mollarini boshqara oladigan holatni bayqasanglar, ularga mol mulkini topshirib beringlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Jubayr mundaq deydi: Ya'ni sizlar ular o'zlarining dinda mahkam turalog'idek va mollarini boshqarib saqlayolog'idek holatni ko'rsanglar, ularning mollarini o'zlariga topshirib beringlar. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va Hasan Basri qatorliqlarmi shuningga o'xshash bayon qildi. Fiqhshunos olimlar mundaq deydi: Kichik bola qachon o'zining to'g'ri dinda mahkam turalog'idek va mol mulkini boshqarolog'idek bo'lganda, uning ustidagi cheklama ko'tarilib ketadi. Kichik vaqtida uning igdorchilik qilgan kishining qo'lidagi bolaning mol mulklari uningga topshirib beriladi. Faqir kishilarning yetimlarning mollaridan o'zlarining emgakiga loyiq ravishda yeyishning durustligi to'g'risida. Ularning cho'ng bo'lib qilishdan qo'rqib, mol mulkini buzib chechib yevolmanglar. Ya'ni Alloh taolo bu oyatda yetimlarning mollarini yeyishga zarur, hojati bo'lmaganlarning yeyishidan to'sdi. Yetimga vasiy bo'lganlardan kimki boy ekan, vasiy bo'lganlik haqqi uchun yetimning mol mulkini yeyishdan o'zini saqlasin. Sizlardan kimki yo'qsul ekan, u o'z emgakining haqqi uchun muvofiq ravishda yesin. Ya'ni uning emgakiga tushlik yesin deganlikdir. Ibn Abu Hatim Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat yetimlarga ega bo'lgan kishilar to'g'risida tushdi. Imom Ahmad Amir ibn Shuaybning cho'ng dadasining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomdan: "Mening mol mulkim yo'q va lekin mening igdorchiligimda yetim bola bor, men qanday qilishim kerak?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom uningga: "Sen qo'lingdagi yetimning mol mulkidan isrof qilmay, buzib chochmay, bir narsasini tiqib olmay va o'zingning mol mulkini saqlamasdan, ya'ni sen uning mol mulkini yeb, o'zingninkini saqlab qo'ymasdan yegin" dedi.
Ular ya'ni balog'atga yetgan yetimlarning mol-mulkini topshirib beradigan chog'da, ya'ni yetimlar balog'atga va aql yoshiga yetganda ularga mollarini topshirib beringlar. Mollarini topshirib berganda boshqalarni guvoh qilib qo'yinglar. Alloh taolaning yetimlar mollarini topshirib qo'llariga ilib bo'lgandan keyin ulardan tinivlish yuz berib qolmaslik uchun igdorchiligida yetim bola bor kishilarni yetimlar balog'atga yetib ularga mollarini topshirib berganda boshqalarni guvohchi qilishga buyurgandir. Alloh hisob ilishga yetarlikdir. Ya'ni igdorchiligida yetimlar bor kishilar yetimlarga ega bo'lib turayotganda ularga qandoq muomalada bo'ldi va yetimlarga mollarini topshirib berganda mol to'liq topshirib berildimi yoki hisobotda to'liq bo'lib amaliyotda kam berildimi? Alloh taolo ularni kuzatishga va hisob ilishga yetarlikdir. Şu İmam Müslim'nin rivayet kılgan hadisida Peygamber aleyhisselamның Abu Zer radiyallahu anhuga mundaq deganligini rivayet qilindi. Ey Abu Zer, men haqiqatan seni aciz deb qarayman. O'zimga yaxshi ko'rgan narsani sangam yaxshi ko'raman. Sen ikki kishigimi boshliq bo'lmagan va yetimning mol-mulkiga ega bo'lmagan. Bismillahirrohmanirrohim. Ata-onasi va tuqqanlari qoldirgan mirosda, ya'ni meyitning tarakkisida erlarning hassisi bor. Ata-onasi va tuqqanlaridan qoldirgan mirosda ayollarning hassisi bor. Mayli u ya'ni taraka oz bo'lsin yoki ko'p bo'lsin, har odam Allohning adil shariatida belgilangan hassisini oladi. Taqsimot vaqtida varis emas tuqqanlar, tuqqan emas yetimlar va miskinlar hozir bo'lsa, ularga buningdan, ya'ni tarakidan ularning ko'nglini ilish uchun bir oz narsa beringlar. Ularga chiroyli so'z qilinglar. Ya'ni bu kichiklarning meli, bizning emas deganga o'xshash so'zni o'zlarini aytinglar. Kimlarki o'zlaridan qilib qoldigan kichik bolalari bo'lib, ulardan qandoq endish qildigan bo'lsa, boshqalarning qilib qolgan kichik bolalari uchunmi shundoq endish qilsin. Yetimlarning ishida Allohdan qo'rqsin va to'g'ri so'zni aytsin. Zulm qilib yetimlarning mol-mulkini nahaq yavaldiganlar shubhisizki qo'rsqiga qiyomat kuni yenib turadigan o'tni yavalgan bo'ladi. Ular yenib turgan o'tqa, ya'ni do'zaxga kirdi. Sur Nisa 7, 8, 9, 10 oyat to'g'risida. Mirosni taqsim qilish va miros tegmaydigan kishilardan miros taqsim qilingan joyga kelguchilarga ularning ko'nglini ilish uchun mirosdan ozroq bir narsa berishga buyurish to'g'risida. Said ibn Jubayr va Qatoda mundoq dedi: Mushriklar mirosni cho'ng erlarga beradi, ayollar va kichik bolalarga bermaydi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ata-onasi va tuqqanlari qoldirgan mirosda, ya'ni meyitning tarakkisida erlarning hassisi bor. Ya'ni Alloh taolo hukmda ularning hammasi miros oladi. Alloh taolaning erlarning har biriga belgilab bergan mirosning miqdori farqli bo'lsa-mu, ular miros elish huquqiga erishishda barobardir. Ibn Mardavi Jabirning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kujjaning onasi Payg'ambar alayhisalomning qishiga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, mening ikki qizim bor. Ularning otasi o'lib ketdi va u ikkisiga hech qanday miros tegmadi" dedi. Ondan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Ata-onasi va tuqqanlari qoldirgan mirosda, ya'ni meyitning tarakkisida erlarning hassisi bor. Ata-onasi va tuqqanlari qoldirgan mirosda ayollarning ham hassisi bor. Alloh xolisa bu hadisning davomini tövanda bayon qilib o'tamiz. Taqsimot vaqtida varis emas tuqqanlar, tuqqan emas yetimlar va miskinlar hozir bo'lsa, ularga buningdan, ya'ni tarakidan ularning ko'nglini ilish uchun bir oz narsa beringlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu amal qilinadigan, hukmi amaldan qoldirilmagan oyatdir. Ibn Jarirmo Ibn Abbas radhiyallohu anhuning shundoq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat amaldan qoldirilmadi va bu oyatga amal qilish vojibdir. Buningdan boshqa nurg'unlagan sahobalar va tabiinlarning Ibn Abbas radhiyallohu anhuga o'xshash bayon qilgan rivoyatlar bor. Bu oyatning hukmi amaldan qoldirilgan degan ko'z qarashmi bor? Avtorning so'z iboralarga qaraganda bu so'zning bekmi kuchga ega emasligini bildirdi. Chunki miros tegmaydiganlarga hech narsa bermay, ko'z oldida birining uni, birining buni ilib olganligini ko'rsa, ularning shu molga ko'ngli tushib qoladi. Shunga nihoyat mehribon Alloh ularga sadiq qilish, yaxshilik qilish va ko'ngilni yasash yusidan ularga oz to'la bir narsa berishga buyurdi.
Vasiyatda adillik qilish to'g'risida. Kimlarga o'zlaridan qilib qoldigan kichik bolalar bo'lib, ulardan qandoq andish qilgan bo'lsa, boshqalarning qilib qolgan kichik bolalar uchunmi shundoq andish qilsin. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatda sakratga tushib qolgan bir kishi to'g'risida tushgandir. Bir kishi sakratga tushib qolgan kishining mirosxo'rlariga ziyon yetkazadigan bir vasiyat qilganligini anglaydi. Ya'ni u sakratga tushib qolgan kishi o'zining mol-mulkining yerimini boshqalarga berishga vasiyat qilgan bo'lishi mumkin. Agar shundoq bo'lsa, uning mirosxo'rlari ziyon tortib qoladi. Ondan Allah Taala bu xabarni anglagan kishini taqvodorlik qilish yuzasidan uni, ya'ni mol-mulkini mirosxo'rlariga ziyon yetkazadigan va vasiyatni qilgan kishini to'g'ri yo'lga boshlab qo'yishga buyurdi. Ya'ni u kishiga yaxshi so'zlarni qilib, mol-mulkini boshqalarga vasiyat qilib bermay, mirosxo'rlariga qoldirib ketishga. Agar u kishi vasiyat qilishni xohlasa, 3dan 1 qismdan eshib ketmagan holatda boshqalarga vasiyat qilishga maslahat berishga buyurdi. Yiliqqa sakratga tushib qolgan odamning qilgan vasiyatidan xabar topgan yiliq odam o'zining mirosxo'rlariga ziyon kelib qilishidan qo'rqqanda, ularga nisbatan yaxshi deb qaralgan ishni sakratga tushib qolgan kishining mirosxo'rlariga ravo ko'rsin. Imom Buxoriy va Muslimning hadisida mundoq deb keldi. Payg'ambar alayhissalom Said ibn Abu Waqqasning kasalini yo'qlab uning qishig'iga kirganda, u ey Allohning payg'ambari, mening mol-mulkim nihoyat ko'p, ammo mening mirosxo'r bo'lgan bir qizim bor. Men mol-mulkimning 3dan 2 qismini sadaqa qilsam bo'lamdi dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. U yerimini-chi dedi. Payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. U 3dan 1 qismini-chi dedi. Payg'ambar alayhissalom 3dan 1 qismini sadaqa qilsang bo'ladi, lekin umi jiq ketadi dedi. Onda Payg'ambar alayhissalom uningga sen mirosxo'rlaringni kishilardan bir narsa tilaydigan faqir holatda qo'yib ketganingdan boy holatda qo'yib ketganing yaxshidir dedi. Yetimlarning mollarini yavolgan kishilarni ogohlantirish to'g'risida. Yuqoridagi ularning cho'ng bo'lib qilishidan qo'rqib, mol-mulkini buzib chechib yavolmanglar degan oyatdan cheklangan yavilish bo'lsa, yetimlarning mol-mulkini yavilishda Alloh taoladan qo'rqinglar degan ma'no ko'zda tutiladi degan rivoyat bor. Buni Ibn Jarir Avfi orqali Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan. Bu rivoyat to'g'ri bo'lib, bu rivoyatni bu oyatning keyinida yetimlarning mollarini o'rinsiz yavilishdan ogohlantirib kelgan. Alloh taolaning zulm qilib yetimlarning mol-mulkini nahaq yavoldiganlar shubhisizki qo'rsqiga qiyomat kuni yenib turgan o'tni yavolgan bo'ladi. Ular yenib turgan o'tqa, ya'ni do'zaxga kirdi degan oyatni kuchlantirdi. Bu oyatning umumiy ma'nosi sen kishilarning sendan keyin bolalaringga qandoq muomala qilishni yaxshi ko'rsang, senmi ularning bolalariga shundoq muomala qilgin. Ondan Alloh taolo ularga yetimlarning mollarini o'rinsiz yavolgan kishi qo'rsqiga haqiqatan bir o't yegan kishidir deb tushuntirdi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar halok qilg'uchi 7 xil gunohlardan saqlaninglar. Sahobalar ey Allohning payg'ambari, ular qaysilar dedi. Payg'ambar alayhissalom ular Alloh taologa sherik keltirish, sehrgarlik qilish, Alloh taolani o'ltirishni cheklagan jonlarni nahaq o'ltirib, jazoni yeyish, yetimlarning mol-mulkini yavilish, jihad maydonidan qochish, pok iffatlik taqvodor ayollarga bo'xton choplashdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah ballaraڭlarga tegadigan miras haqida tavsiya qiladiki, bir erga 2 ayolning hassisi tegadi. Agar meyitning qizi 2 yoki 2 dan ko'p bo'lsa, u chog'da ularga mirasning 3 dan 2 hassisi tegadi. Agar varis bir qiz bo'ladigan bo'lsa, uningga mirasning yarim tegadi. Agar meyitning bolalari bo'lsa, bu chog'da uning ota-onasining har biriga mirasning 6 dan 1 tegadi. Agar uning bolalari bo'lmay, mirasga faqat uning ota-onasi varislik qiladigan bo'lsa, bu chog'da uning onasiga mirasning 3 dan 1 tegadi. Qolgani otasiga tegadi. Agar meyitning ota-onasidan boshqa yana qarindoshlar bo'lsa, onasiga mirasning 6 dan 1 tegadi. Qolganini otasi oladi. Bu taqsimot meyitning vasiyati o'rinlangan va qarzi to'lanib bo'lgandan keyin elib beriladi.
Ata-ananglar va ballalaringlardan, ya'ni bu ikkisidan qaysining manfaat jihati o'zinglarga eng yaqin ekanligini bilmaysizlar. Bular Alloh tarafidan bekitilgan belgilimidir. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Nisa 11-oyat to'g'risida. Mirosni taqsim qilish, miros ilmni o'rganishga rag'batlantirish to'g'risida. Bu oyatdan keyingi bir oyat va bu suraning oxiridagi bir oyat miros ilmining oyatlari hisoblandi. Miros ilmining hukmlari bu 3 oyatdan va bu to'g'riliq kelgan hadislardan ilingandir. Biz bu yerda oyatning ma'nosini yechib kelgan hadislarni bayon qilamiz. Tuvandikisi miros ilmining o'rganishga rag'batlantirib kelgan hadisidandir. Ibn Uyayna mundaq deydi: Miros ilmi bütün bilimlerinin yerimi deb ataldı. Çünkü onunda hamma kişiler sınırlıdır. Yani hamma kişiler miros ilish ve berish ishlariga duch keladigan, bu to'g'riliq nafsining siniqiga duch keladigan bo'lg'achqa, uni o'rganish uchun bütün ilimning yerimi hisoblanadi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida. İmam Buxoriy bu oyatning ma'nosini tushuntirgan vaqtda Jabir ibn Abdullohning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Peygamber aleyhisselam bilen Abu Bekir'e Banu Salama kabilesining turalg'usiga ketib o'tib, keslimni yo'qlab uyga kirdi. Peygamber aleyhisselam kirganda, men hushsiz yotgan ekanman. U suv akaldirib tahorat olibdi. Andan shu suvdan menga chechibdi. Shuning bilan men hushimga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, mol mulkimni qandoq bir taraf qilishimga buyursan?" dedim. Andan bu oyat tushdi. Alloh ballalaringlarga tegadigan miros haqida tavsiya qiladi-ki, bir erga ikki ayolning hassisi tegidi. Bu oyatning tushish sababi to'g'riliq Jabirdan rivoyat qilingan yana bir hadis to'g'risida. İmam Ahmad Jabirning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Said ibn Rabi'ning ayoli Payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, bular Said ibn Rabi'ning ikki qizidir. O ikkisining otasi Uhud urushida shahid bo'lib ketdi. Bu ikkisining tog'asi Saidning qarindoshi. Saidning mol mulkidan bu ikkisiga hech nima qo'yib qo'ymay ilib oldi. Mol bo'lmasa bu ikkisi yotliq bo'lmaydi" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolo buningga hukm qiladi dedi. Ondan miros hukmlarini tushuntiradigan yuqoridagi oyat tushdi. Shuningdek keyin Payg'ambar alayhissalom u ikkisining tog'asining qishiga elchi avatib uningga "Sen Saidning ikki qiziga molning 3dan 2-sini bergin. U ikkisining onasiga, ya'ni Saidning ayoliga molning 8dan 1 qismini bergin. Uningdan eshib qolgani sening bo'lsin" dedi. Ya'ni masalan, uningdan qolgan mol-mulk 24 so'mlik bir narsa bo'lsa, uningdan 16 so'mni ikki qizga, 3 so'mni u ikkisining onasiga, eshib qolgan 5 so'm bo'lsa, u ikkisining tog'asiga tegadi. To'g'ri ko'z qarash Jabirning yuqoridagi hadisi mirosning hukmini izohlab kelgan. Bu oyat to'g'risida emas, balki bu suraning oxirida bolalari yo'q, qarindoshlari bor kishining mirosni qanday taqsim qilishini tushuntirib kelgan oyat to'g'risida kelgandir. Chunki Jabir kasal vaqtida uning qarindoshlari bor bo'lib, bolalari yo'q edi. Jabirning ikkinchi hadisi bu oyatning tushishiga sababchi bo'lish ehtimolligiga eng yaqindir. Farzandlarning miros taqsimotida bir erga ikki ayolning hassisi tegadiganligi to'g'risida. Alloh bolalaringlarga tegadigan miros haqida tavsiya qiladi-ki, bir erga ikki ayolning hassisi tegadi. Ya'ni Alloh sizlarni miros taqsim qilishda bolalarning o'ttirisida adillik qilishga buyurdi. Islom kelishidan burungi zamondagi kishilar hamma mollarni erlarga miros qilib o'tib, ayollarga bir narsa bermaydi. Ondan Alloh taolo er bilan ayolning oralig'ini farqli qilib, bir erga ikki ayolning hassisini berishga buyurgan bo'lsa-mu, lekin mirosga erishish huquqida ularning hammasi barobar bo'ldi. Bir erga ikki ayolning hassisini berish er kishining mol-mulkka ayolga qaraganda bek ehtiyojli bo'lganligi uchun. Ya'ni bu masalani yaxshi tushunish uchun islom dinining asli qonuniga murojaat qilishga to'g'ri keldi.
İslamning qonunida Yevropaliklar yoki hozirgi jamiyatimizdagi o'zlarini madaniyatli deb atab olgan ba'zi kishilarga yoki oilalarga o'xshash to'y qilganda qiz bolaga hech qanday mehr bermaydigan, to'ydan keyin uyning chiqimlarini ikkisi teng ko'taradigan, ikkilisi o'zining chiqimlarini o'zi qiladigan ish yo'q. İslamning qonunida bu chiqimlarning hammasini er kishi ko'taradi. Ammo ayol boy bo'lsa, xohlagan chiqimni qilsa cheklanmaydi. Hatto o'g'il taraf qizga mehr haqqini to'liq bermay turib to'y qilish durust bo'lmaydi. Uningdan boshqa bir erning onasi yoki singillari kambag'al bo'lib o'zlarining hajidan chiqolmagudek holatda bo'lsa, ularning chiqimlarini ustiga elishmi shu erning majburiyati hisoblanadi. Va buningdan boshqa masalalarning tafsilotini shunga munosabatli kitoblardan ko'rib olsa bo'ladi. Bir erga ikki ayolning hassini berish eng munosib hukmdir. Ba'zi olimlar Alloh taolaning bu oyatidan haqiqatan Alloh taolo o'zining bandalariga ota-ona o'zining bolasiga mehribon bo'lgandan bakrak mehribondir degan hukmni chiqardi. Chunki u ota-onalarni o'zlarining bolalariga miros berishga buyurdi. Buningdan uning bolalarga ota-onalardan bakrak mehribon ekanligi chiqadi. Bu vaqtda Imom Muslimning hadisida mundaq deb bayon qilindi. Payg'ambar alayhissalom asirga tushib qolgan bir ayolning bolasini izlab yurganligini, ondan u ayol bolasini asirlarning ichidan topganda uni elib o'zining bag'riga besayotganligini va emitganligini ko'rdi. Ondan payg'ambar alayhissalom sahobalarga sizlar bu ayolni o'z ixtiyori bilan bolasini o'tga tashlaydi deb qaramsizlar dedi. Sahobalar yo'q ey Allohning payg'ambari deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom Allohning nomi bilan qasam qilamanki, Alloh taolo bandalariga bu ayol bolasiga mehribon bo'lgandan bakrak mehribondir dedi. Imom Buxoriy ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Burun mol-mulkka bolalar maras orqali, ota-onalar vasiyat orqali erishadi. Ondan Alloh u hukmdan xohlaganini amaldan qoldirib, bir erga ikki ayolning hassini, ota-onaga molning 6dan 1ini va 3dan 1ini, ayolga molning 8dan 1ini va 4dan 1ini, erga molning yarmini va 4dan 1ini oldigan qildi. Bu masalani tövəndə tafsili tushundiramiz. Mirasxo'r faqat qizlarla bo'lsa, mirasning qandoq berildiganligi to'g'risida. Agar meyitning qizi 2 yoki 2 dan ko'p bo'lsa, u chaqda ularga mirasning 3 dan 2 hissasi tegadi. Ham yuqoridagi Jabir rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning Saidning 2 qiziga mirasning 3 dan 2sini buyurganligi zikr qilingan edi. Agar varis bir qiz bo'lgan bo'lsa, uningga mirasning yarmi tegadi. Qur'on va hadis meyitning qizi 2 va 2 dan ortiq bo'lsa, mirasning 3 dan 2sini bir qiz bo'lsa, yarmini oldiganligini bayon qilib keldi. Ota-onaning mirasi to'g'risida. Agar meyitning bolalari bo'lsa, bu chaqda uning ota-onasining har biriga mirasning 6 dan 1 tegadi. Ota-ona mundaq 3 xil holatda miras oladi. Birinchi, o'lgan kishining ota-onasi bilan bolalari bo'lsa, bu holatda ota-onasining har biriga mirasning 6 dan 1 tegadi. Agar o'lgan kishining faqat birli qizi bo'lsa, bu chaqda qizga molning yarmi, ota-onaning har biriga 6 dan 1 tegadi. Uningda eshib qolgan 6 dan 1ini yana ota-ona oladi. Masalan, o'lgan kishining barliq mol-mulki 60 so'mlik bo'lsa, bu masalani yuqorida 2 ga bo'ldik. Birinchi, meyitning qizi 2 yoki 2 dan ortiq bo'lsa, ota 10 so'm, ona 10 so'm, qolgan 40 so'mni qizlar teng bo'lishadi. Ikkinchi, meyitning birli qizi bo'lsa, uning 30 so'mi qizning bo'ladi. Her bir 10 so'mdan 20 so'mni ota bilan ona oladi. Qolgan 10 so'mni yana ota oladi. Bu 10 so'mga ona sherik bo'la olmaydi. Ikkinchi, masalan, o'lguchining 300 so'm puli bo'lsa, ona bundan 100 so'm oladi. Qolgan 2 so'mning hammasini ota oladi. Uchinchi, masalan, bir ayol o'lib, u ayoldan 300 so'm qimmatli mol qolgan bo'lsa, bu holat u ayolning eri 300 so'mning yarmi 150 so'mni oladi. Ondan qolgan 150 so'mni 3 hissasiga bo'lib, buning bir hissasini, ya'ni 50 so'mni ona oladi. Qolgan 2 hissasini, ya'ni 100 so'mni ota oladi.
İkinci misal, bir er kishi o'lib 400 so'm qo'yib ketgan bo'lsa, uningda uning ayoliga 100 so'm berildi. Qolgan 300 so'mni 3 ga bo'lib, uning bir hissasi 100 so'mni ana, ikki hissasini 200 so'mni ota oladi. To'rtinchi, masalan, o'lgan bola 600 so'm qo'yib qo'ygan bo'lsa, uning bir tuqqan qarindoshlari 600 so'mdan 1 so'mni ololmasimi? Ular ananing miros elishiga ta'sir qilganligidan ana faqat 100 so'm oladi. Qolgan 500 so'm otasi qoladi. 5. Masalan, agar o'lgan bu bolaning hech qanday qarindoshi yo'q bo'lsa, yoki birla qarindosh bo'lsa, bu bola ananing mirosiga ta'sir yetkazolmaydi. Ya'ni ana o'lgan boladan qolgan 600 so'mdan 200 so'm oladi, qolgan 400 so'm ota qoladi. İkinci holatda o'lgan kishining birmi bolasi yo'q, faqat ota-onasi bo'lgan bo'lsa, bu holatda ona mirosning 3dan 1ni oladi. Qolganning hammasini ota oladi. Agar ota-onasi bilan o'lgan kishining ayoli yoki o'lgan kishi ayol bo'lib uning eri qolgan bo'lsa, bu holatda er, ya'ni o'lgan ayolning eri u ayolning mol-mulkining yarmini oladi. Yoki ayol, ya'ni o'lgan kishi er bo'lsa, uning ayoli erining mol-mulkining 4dan 1ni oladi. Miros oladigan kishi mayli er yoki ayol bo'lsin, bu ikkisining biri o'zining hassini elib bo'lgandan keyin unda qolgan molning 3dan 1ni ona oladi. Qolgan 3dan 2sini ota oladi. 3-holatda o'lgan kishining ota-onasi bilan bir tuqqan qarindoshlari bo'lgan bo'lsa, mayli ular bir ota onadan bo'lsin yoki ota bir ona boshqa bo'lsin yoki ona bir ota boshqa bo'lsin, buning hech qanday farqi yo'q. Ya'ni bir er bilan bir ayolning 500 bolasi bo'lib, buning hammasi shu ikkisidan bo'lmay, ba'zisi ayolning boshqa bir erdan tuqqan bolasi bo'lsin yoki erning boshqa bir ayoldan bo'lgan bolasi bo'lsin, buning hech qanday farqi yo'q. Bu 5 bolaning ichidan qaysi o'lgan bo'lsa, bu ota-ona qolgan 4 bolasi bilan o'lgan bolaning mirosini taqsim qiladi. Bu holatda bu 4 bolaning birimi ota bor yerda hech qanday miros ololmaydi. Gerçi ular, ya'ni bolalar miros olmasimi, ularning mavjudligi onaning miros elishiga ta'sir yetkazadi. Ya'ni mirosning 3dan 1ni oladigan onani 6dan 1ni oladigan qilib qo'ydi. Ya'ni ona 6dan 1ni oladi. Qolgan qismini ota oladi. Bola 2 va 2dan yuqori bo'lgan vaqtda shundoq bo'ladi. Agar bola birli bo'lsa, bu chaqda u onaning mirosiga hech qanday ta'sir yetkazolmaydi. Ya'ni ona 3dan 1ni elayverdi. Agar mayitning ota-onasidan boshqa yana qarindoshlar bo'lsa, onasiga mirosning 6dan 1 tegadi. Qolganini otasi oladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni ular o'lgan kishining bir tuqqan qarindoshlari miros ololmasimi, onaning oldigan mirosining miqdoriga ta'sir yetkazadi. Lekin bir tuqqan qarindoshi birli bo'lsa, onaning mirosiga ta'sir yetkazolmaydi. Birdan yuqori bo'lsa, ondan ta'sir yetkazadi. Olimlar o'lgan kishining bir tuqqan qarindoshlarining onasining mirosiga ta'sir yetkazishining sababi haqida mundoq deydi. Chunki ota o'g'illarini o'ylab qo'yishni o'z ustiga oladi. Ularning chiqimlari otasining ustida bo'ladi. Mirosni taqsim qilishdan burun o'lgan kishining qarzini ado qilib bo'lib, ondan uning qilgan vasiyatini ado qilish lozim ekanligi to'g'risida. Bu taqsimot mayitning vasiyati o'rinlangan va qarz to'lanib bo'lgandan keyin elib beriladi. Ya'ni salaf va xalaf olimlarining hammasi qarzning vasiyatdan burun ado qilinganligida birlik keldi. Buni bu oyatning maqsadiga obdan diqqat qilgan kishi tushunadi. Ota-onalar bilan bolalaringlardan, ya'ni bu ikkisidan qaysining manfaat jihatdan o'zinglarga eng yaqin ekanligini bilmaysizlar. Ya'ni biz otalar va bolalarga miros berishni farz qildik. Islom kelishdan burungi va islomning dastlabki mezgillarida hozir yo'l qo'yilgan qoidaning aksicha mirosga erishish huquqida ota bilan bolaning huquqini barobar qildik. İslamның dastlabki mezgillaridagi yo'l qo'ygan qoida bo'lsa, yuqorida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning hadisida so'zlanganga o'xshash, bola molga miros orqali, ota vasiyat orqali erishadi.
Allah Taala bu qoidani amaldan qoldirib, ularning har ikkisiga molga miros orqali erishishni farz qildi. Chunki bir insonga uning otasidan dunyolik yoki oxiratlik va yoki dunyo va oxiratlik bolasidan kelmagan foyda kelishi mumkin. Yoki uning otasidan kelmagan foyda bolasidan kelishi mumkin. Ota-onanglar va bolalaringlardan, ya'ni bu ikkisidan qaysining manfaat jihatdan o'zingizlarga eng yaqin ekanligini bilmaysizlar. Ya'ni xuddi foyda buningdan ota-ona yoki boladan umidlik bo'lgandek, uningdanmi ota-ona yoki boladan umidlikdir. Shunga biz har ikkisiga ota-ona va bolaga mirosni o'xshash farz qildik. Bular Alloh tomonidan bekitilgan belgilamadir. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar ayollaringlarning bolalari bo'lmasa, bu chaqda ular qoldirgan mirosning yarmi erlar sizlarga tegadi. Agar ularning bolalari bo'lsa, ular qoldirgan mirosning 4dan 1 sizlarga tegadi. Bu taqsimot meyitning vasiyati o'rinlangan yoki meyitning qarzi to'lanib bo'lgandan keyin ilib beriladi. Agar sizlarning bolalaringlar bo'lmasa, bu chaqda ayollaringlar sizlar qoldirgan mirosning 4dan 1 tegadi. Agar sizlarning bolalaringlar bo'lsa, bu chaqda ayollaringlarga sizlar qoldirgan mirosdan 8dan 1 tegadi. Bu taqsimot meyitning vasiyati o'rinlangan yoki qarz to'lanib bo'lgandan keyin ilib beriladi. Agar miros qoldiruvchi ota-onasiz, bolasiz, er yoki ayol bo'lib, uning faqat ona bir qarindishi va ona bir hamshirisi bo'lsa, ularning har biriga mirosning 6dan 1 tegadi. Agar miros qoldiruvchining, ya'ni miros qoldiruvchi meyitning ona bir, oti boshqa qarindoshlari va hamshiralari buningdan, ya'ni birdan ko'p bo'lsa, u chaqda mirosning 3dan 1 ularning orasida o'rtoq taqsim qilindi. Bu taqsimot meyitning vasiyati o'rinlangan yoki qarzi to'lanib bo'lgandan keyin ilib beriladi. Miros qoldiruvchi odamning vasiyati varislarga ziyon yetkazmaydigan bo'lishi kerak. U Alloh tomonidan qilingan tavsiyadir. Alloh hammani bilguchidir, alimdir. Ya'ni amriga xiloflik qiluvchilarni jazolashga aldirib ketmaydi. Sura Nisa 12-oyat to'g'risida. Er-xotinning mirosi to'g'risida. Agar ayollaringlarning bolalari bo'lmasa, bu chaqda ular qoldirgan mirosning yarmi erlar sizlarga tegadi. Bu yerda bolalar bo'lsa deganlikdan o'zining bolasi bo'lishi shart emas. O'zining bolalari o'lib ketgan bo'lsa-mu, lekin uning o'g'lining bolalari uning bolasi hisobida bo'ladi. Qizining bolalari bo'lsa, uning bolasi hisoblanmaydi. Agar ularning bolalari bo'lsa, ular qoldirgan mirosning 4dan 1 sizlarga tegadi. Agar sizlarning bolalaringlar bo'lmasa, bu chaqda ayollaringlarga sizlar qoldirgan mirosning 4dan 1 tegadi. Ayol kishi almoqchi bo'lgan 4dan 1 yoki 8dan 1 bo'lgan mirosni ayol bir bo'lsa, uni hammasini oladi. Agar ayol birdan ortiq 2, 3 yoki 4 bo'lsa, bu ayollarning hammasi shu mirosga sherik bo'lib, uni teng taqsim qilib oladi. Bu taqsimot meyitning vasiyati o'rinlangan yoki qarz to'lanib bo'lgandan keyin ilib beriladi. Bu haqda yuqorida so'zlanib bo'ldi. Ona bir, oti boshqa bir tuqqan qarindoshlarning mirosdagi hukmi to'g'risida. Agar miros qoldiruvchi ota-onasiz, bolasiz, er yoki ayol bo'lib, uning faqat ona bir qarindishi va ona bir hamshirasi bo'lsa, ularning har biriga mirosning 6dan 1 tegadi. Agar miros qoldiruvchining, ya'ni miros qoldiruvchi meyitning ona bir, oti boshqa qarindoshlari va hamshiralari buningdan, ya'ni birdan ko'p bo'lsa, u chaqda mirosning 3dan 1 ularning orasida o'rtoq taqsim qilindi. Ona bir, oti boshqa bir tuqqan qarindoshlarining mirosxo'rligida 4 xil ahvol bo'ladi. Birinchi, ular ona bilan birga miros oladi. Ikkinchi, ularning er va ayollari mirosda barobar bo'ladi. Ya'ni er bilan ayol o'xshash oladi. Yuqoridagidek bir er kishi ikki ayolning hassini olmaydi. Uchinchi, ular miros qoldiruvchi o'lgan odam ota-onasiz, cho'ng dadisiz, bolasiz, nevrisiz bo'lsa, ondan keyin miros ola oladi. Agar miros qoldiruvchining naslidan yuqoridagi kishilardan birarsi hayot bo'lsa, ular yana ona bir, oti boshqa
qollar miros ololmaydi. 4. Ularning soni ko'p bo'lsa-mu, ular 3dan 1dan ziyoda miros ololmaydi. Bu taqsimot meyitning vasiyati o'rinlangan yoki qarz to'lanib bo'lgandan keyin elib beriladi. Miros qoldiruvchi odamning vasiyati varislarga ziyon yetkazolmaydigan bo'lishi kerak. Ya'ni vasiyat odillik bilan bo'lsin. Agar ba'zi mirosxo'rlarni mirosdan mahrum qilish yoki mirosni kamaytirishdek ishlar bilan mirosxo'rlikqa ziyon selish yoki miros tegadigan kishiga vasiyat orqali yana ortiq mol qoldirib qo'yish durust emas. Bu haqda Abu Davud, Tirmiziy qatorliqlarning rivoyat qilgan hadisida payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Haqiqatan Alloh taolo hamma haq egasiga uning haqqini berdi. Undaq bo'lgan ekan mirosxo'rlarga vasiyat qilish yo'qdir. Ya'ni bundaq qilganda boshqa mirosxo'rlarga ziyon yetadi. Mirosxo'rdan boshqa kishilarga vasiyat orqali qoldirmoqchi bo'lgan mol o'lgan kishining umumiy mollarining yuqorida deganimizdek 3dan 1 qismdan ortiq bo'lmasligi kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Ana shular, ya'ni Alloh bandalarining amal qilishi uchun belgilab bergan yuqoridagi ahkomlar Allohning qonunlaridir. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qiladi ekan, Alloh uni ostidan o'stanlar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. U yerlarda u mangu qoladi. Bu cho'ng muvaffaqiyat qozonishdir. Kimki Allohga va payg'ambarga osiylik qilib, Allohning qonunlarining sirtiga chiqib ketadi ekan, Alloh uni do'zaxga kirgizadi. U do'zaxda mangu qoladi. Xo'rlovchi azobga duchor bo'ladi. Sura Nisa 13-14 oyat to'g'risida. Miros to'g'risida haddidan ishib ketgan kishilarga berilgan ogohlantirish to'g'risida. Ana shular, ya'ni Alloh bandalarini amal qilishi uchun belgilab bergan yuqoridagi ahkomlar Allohning qonunlaridir. Ya'ni Alloh taolaning mirosxo'rlarga ularning o'lgan kishi bilan bo'lgan urug' tuqqanchilik munosabatiga va ularning molga bo'lgan ehtiyojiga qarab belgilagan. Bu ya'ni 4dan 1ni oladi, 6dan 1ni oladi deganga o'xshash o'lchamlar Alloh taolaning belgilamalaridir. Sizlar bundan ishib ketmanglar va chetnab ketmanglar. Kimki Allohga va uning payg'ambariga itoat qiladi ekan, Alloh uni ostidan o'stanlar eqib turadigan jannatlarga kirgizadi. U yerlarda mangu qoladi. Bu cho'ng muvaffaqiyat qozonishdir. Ya'ni hiyla mikr yo'li bilan ba'zi mirosxo'rlariga tegishlik bo'lgan nasibasidan ortiq bermaydi yoki undan kamaytib etmaydi. Kimki Allohga va payg'ambarga osiylik qilib, Allohning qonunlarining sirtiga chiqib ketadi ekan, Alloh uni do'zaxga kirgizadi. U do'zaxda mangu qoladi. Xo'rlovchi azobga duchor bo'ladi. Ya'ni uningga bundaq azob bo'lishi u osiylik qilib, Alloh taolaning hukmini o'zgartib etganligi va Alloh taolaning hukmiga qarshi chiqqanligi uchundir. Chunki Alloh taolo uningga qattiq azob, ya'ni xorlash jazosini berdi. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan bir kishi 70 yil yaxshi ishlarni qiladi, ondan u vasiyat qilganda vasiyatidan zulm qiladi. Shuning bilan u kishiga uning shu yomon ishi bilan muhr besildi yoki uning ajali shu yomon ishni qilganda tugaydi. Shuning bilan u kishi do'zaxga kirdi. Shaksiz bir kishi 70 yil yomon ishlarni qiladi, ondan vasiyat qilganda vasiyatida odillik qiladi. Ondan u kishi uchun uning yaxshilik ishi bilan muhr besildi yoki uning ajali shu yaxshi ishni qilganda tugaydi. Shuning bilan u kishi jannatga kirdi. Imom Ahmad mundaq dedi: Ondan Abu Hurayra radhiyallohu anhu: agar xohlasanglar Alloh taolaning kimki Allohga va payg'ambarlariga osiylik qilib, ondan Allohning qonunlarining sirtiga chiqib ketadi ekan, Alloh uni do'zaxga kirgizadi. U do'zaxda mangu qoladi. Xo'rlovchi azobga duchor bo'ladi degan oyatini o'qinglar dedi. Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan bir kishi yoki bir ayol 60 yil Allohning ibodati bilan bo'ladi. Ondan ular ajal to'shqanda mirosxo'rlariga qilgan vasiyatida ziyon yetkazadi. Shuning bilan ikkisiga do'zax vojib bo'ladi. Abu Davud mundaq deydi:
Ondan Abu Hurayra radhiyallohu anhu menga Alloh taolaning kimki Allohga va payg'ambariga osiylik qilib Allohning qonunlarining sirtiga chiqib ketadigan, Alloh uni do'zaxga kirgizadi. U do'zaxda mangu qoladi. Xo'rlovchi azobga duchor bo'ladi degan oyatini o'qib berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ayollaringlardan fahisha qilganlarni isbotlash uchun aranglardan 4 guvohchi keltiringlar. Agar ular guvohlik bersa, ya'ni ular guvohlik berib, ayolning jinoyatini isbotlasa, toki ayollaringlar vafot bo'lganga yoki Alloh ularga bir chiqish yo'l bergan qadar ularni o'y tutinglar. Aranglarda 2 kishi, ya'ni er bilan ayol fahish qilsa, ularni ayblanglar. Agar ular tavba qilib tuzalsa, ularni kechiringlar. Alloh tavbani bekmi qabul qilg'uchidir, to'lim mehribondir. Sura Nisa 15-16 oyat to'g'risida. Fahish qilgan ayolni uyda tutib turishga buyurganligi, ondan bu buyruqning amaldan qoldirilganligi to'g'risida. İslamning dastlabki mezgillardagi hukm bir ayol fahish qilsa, uning fahish qilganligi adil paket bilan isbotlansa, u ayol uyga solab qo'yiladi va u ayol uydan toki o'lgichilik chiqolmaydi. Shuning bilan Alloh taolo mundaq dedi: Ayollaringlardan fahish qilganlarni isbotlash uchun aranglardan 4 guvohchi keltiringlar. Agar ular guvohlik bersa, ya'ni ular guvohlik berib ayolning jinoyatini isbotlasa, toki ayollaringlar vafot bo'lganga yoki Alloh ularga bir chiqish yo'li berganga qadar ularni uyda tutinglar. Alloh taolo ularga bir chiqish yo'li berganligi bu hukmni amaldan qoldirib o'tishidir. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: Burun hüküm hatta Allah Teala Nur suresini nazil kılgıçılık şundaq, yani yuqurda sözlengендek idi. Ondan Allah Teala qamchilash yoki chalma kesak qilish hukmini yo'l qo'yish bilan yuqorqi hukmni amaldan qoldirdi. Shuningdek Ikrama, Said ibn Jubayr, Hasan, Ata Xurasani, Abu Salih, Qatada, Zayd ibn Aslam va Zakhaq qatorliqlarning shaksiz u yani bu hukmni o'z ichiga olgan oyat amaldan qoldirilgan deganligi rivoyat qilindi. Bu oyatning amaldan qoldirilganligi birlikka kelingan masaladir. Imom Muslim va boshqa imomlar Ubada ibn Samitdan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar mendan bu hukmni ilib olinglar. Mendan bu hukmni ilib olinglar. Haqiqatan Alloh taolo fahish qilib qolgan ayollarga bir chiqish yo'l berdi. To'y qilmagan er bilan to'y qilmagan ayoldan birisi fahishvozlik qilsa, uning jazosi 100 qamchi urush va 1 yil palashdir. Hozirgi zamonda turmalarga tashlasin bo'laverdi. To'y qilgan er bilan to'y qilgan ayoldan birisi fahishvozlik qilsa, uning jazosi 100 qamchi urush va chalma kesak qilishdir. Aranglarda 2 kishi, ya'ni er bilan ayol fahish qilsa, ularni ayblanglar. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va Said ibn Jubayr va o ikkisidan boshqalar mundaq deydi: Ayiblash, tillash, so'kish va oyoq bilan urush orqali bo'ladi. Bu hukm hatta Alloh taolo fahishni qamchilash yoki chalma kesak qilish hukmini bilan amaldan qoldirganga qadar davom qilgan edi. Mujahid mundaq deydi: Bu oyatda bachchivozlik qilishga 2 er kishi to'g'risida tushgan. Abu Davud ibn Abbas radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlar Lut alayhissalomning odamlarining ishlarini qilayotgan bir kishini ko'rsanglar, ya'ni bachchivozlik qilayotgan bir kishini ko'rsanglar, qilg'uchinimi va qiling'uchinimi o'ltirayotganlar. Ular tavba qilib tuzalsa, ya'ni bachchivozlik qilib qolganlar qilgan ishlarini yansa va tavba qilib o'zlarini tuzatsa, ularni kechiringlar. Yani onundan keyin ularni ayblamanglar. Chunki gunohga tavba qilgan kishi gunohi yo'q kishiga o'xshashdir. Alloh tavbani bekmi qabul qilg'uchidir, to'lim mehribondir. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq deb bayon qilingan: Sizlarning biringlarning dediki, fahish qilgan bo'lsa, uni qamchilsin, lekin uni ayblamasin. Ya'ni uningga belgilangan jazoni bersin. Jazolab bo'lgandan keyin uning qilgan ishi uchun ayblamasin. Chunki uning berilgan jazo uning qilgan gunohini yuydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah qabul qilishni va'da qilgan tavba yomonlikni nodonlikdan qilib silib, ondan uzun qolmay, ya'ni o'lim kelishdan burun tavba qilganlarning tavbasidir. Allah ana shularning tavbasini qabul qiladi. Allah hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Davomli yomon ishlarni qilib beshiga o'lim kelgan chaqda endi tavba qildim deguchilarning tavbasi va kofir peti o'lguchilarning tavbasi, ya'ni o'lim oldida iymon etdim deguchilarning iymoni qabul qilinmaydi. Ana shularga qattiq azob tayyorladik. Sura Nisa 17-18 oyat to'g'risida.
Jon halqumga yetishdan burun tövbe qilingan, tövbening qabul bo'lganlik to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda bir gunohni nodonlik bilan qilib qo'yib, ondan jinni oldigan farishtani ko'rishdan burun, ya'ni jinni halqumga yetishdan burun tövbe qilgan odamning tövbesini qabul qilganligini bayon qiladi. Mujahid va uningdan boshqalar mundoq deydi: Allah Taolaga qasddan yoki savallik bilan osiylik qilib gunoh o'tkazgan kishining hammasi u gunohdan yong'icha nodonlik qilg'ichi hisoblandi. Qatada Abu Aliyaning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalomning sahobalari bir bandaning qilib solgan hamma gunohlari nodonlik bilan qilganlik hisoblandi dedi. Abdurrazzoq mundoq deydi: Ma'mar menga Qatadaning mundoq deganligini bayon qilib berdi. Payg'ambar alayhissalomning sahobalari birdek holda qasddan qilgan yoki savallik bilan qilgan hamma gunoh nodonlik bilan bo'lgan bo'ladi deb qarashdi. Ya'ni uningdan boshqa nurg'unlagan olimlardan bu ma'noni ifodalaydigan so'z rivoyat qilindi. Ya'ni bir kishi qilib solgan gunohining hammasi, mayli u kishi u gunohni qasddan qilsin yoki qasddan qilmasin, u kishi gunohni nodonlik bilan qilgan bo'lib hisoblandi. Alloh taolo nodonlik bilan qilgan gunohni tavba qilsa kechiraman dedi. Undoq bo'lgan ekan u kishi qanchalik tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi deganlikdir. Ondan uzun qolmay, ya'ni o'lim kelishdan burun tavba qilganlarning tavbasidir. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi gunoh qilgan vaqti bilan o'limga mas'ul farishta Azrailni ko'rguncha bo'lgan araliqda tavba qilsa deganlik bo'ladi. Boshqa olimlar bu haqda o'zlarining qarashlarini o'tirib qo'ydi. Bu qarashlarning asosli mazmuni gunoh qilgan kishining o'lib ketishdan burun tavba qilishidir. İmam Ahmad ibn Ömer'den Peygamber aleyhisselamdan mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan bandaning jini uni halqumiga kelib qolmaganli bo'lsa, Alloh taolo u bandaning qilgan tavbasini qabul qiladi. Allah ana shularning tavbasini qabul qiladi. Allah hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Ammo qachonki hayotdan umidini uzsa, farishtani ko'rsa, ya'ni Azrail alayhissalom kelsa, jon halqumiga yetgan va maydasi siqilgan chog'da qilingan tavba qabul qilinmaydi. Davomli yomon ishlarni qilib beshiga o'lim kelgan chog'da endi tavba qildim deguchilarning tavbasi qabul qilinmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: Ular bizning azobimizni ko'rgan chog'da biz bir Allohga iymon etdik, biz burun Allohga shirik qilgan butlarni inkor qildik dedi. Bizning azobimizni ko'rgan chog'da iymon etgan, iymonning ularga foydasi bo'lmadi. Bu ya'ni azobni ko'rganda iymon etgan iymonning foydali bo'lmasligi Allohning bandalari orasida tutgan yo'lidir. Bu chog'da kofirlar ziyon tortquchi bo'ldi. Sura G'afir 84-85-oyatlar. Shuningdek Alloh taolo kun g'arbdan chiqib bo'lgandan keyin yer yuzidagi kishilarning qilgan tavbasini qabul qilmaydiganligiga hukm qildi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Parvardigoringning ba'zi alomatlari kelgan kunda ilgari iymon etmaganlarning yoki iymon etib yaxshi ish qilmaganlarning iymon etgan iymoni foydasiz bo'ladi. Sizlar o'zingizlarga kelgan ishlarni kutinglar, bizmi albatta kutamiz degan. Sura An'am 158-oyatning bir qismi. Va kofir peti o'lguchilarning tavbasi, ya'ni o'lim oldida iymon etdim deguchilarning iymoni qabul qilinmaydi. Ya'ni kufr, shirkligi ustida o'lgan kofirlarning qilgan pushaymoni va tavbasi uning asqatmaydi va zimin to'shqcha fidya bersimi uningdan qabul qilinmaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Abu Aliya va Rabi ibn Anas qatorliqlar mundoq deydi: Bu oyat mushriklar haqida tushgan. Imom Ahmad Usama ibn Salmonning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Zar kishilarga payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini so'zlab berdi: Bir bandaning jini mushriklik holatida chiqib ketmasa, Alloh taolo uning tavbasini cho'qim qabul qiladi yoki uning gunohlarini kechiradi. Shu Alloh taolo mushriklik holatida o'lganlar to'g'risida mundoq deydi: Ana shularga qattiq azob tayyorladik. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, ayollarga zo'rlik qilib ularni miras qilib olmoq, ya'ni bir odamning qo'lidan yana bir odamning qo'liga o'tib turgan mol o'rinda qilib olmoq sizlarga durust bo'lmaydi. Ular o'p-o'choq bir fohishni qilmagan holatda sizlar ularga bergan mahrdan bir qismini yo'lib olish uchun ularga besim ishlatmanglar.
Ular bilan chiroyliqcha tirikchilik qilinglar. Agar ularni yoqtirmasanglar, sabr qilinglar. Chunki sizlar yoqtirmaydigan bir ishda Alloh ko'p xayriyatlarni paydo qilish mumkin. Agar bir xotinni qo'yib o'tib, o'rniga yana bir xotinni olmoqchi bo'lsanglar, ularning biriga mahr qilib ko'p mol bergan bo'lsanglarmi, uningdan hech narsani qaytarib olmanglar. Uni ayolga qarchoplab va ochiq zulm qilib olamsizlar. O'zaro xilvatda bo'lishgan tursanglar va ayollar sizlardan nikoh aqidadan iborat mustahkam ahd olgan tursa, uni qandoqmi qaytarib olsizlar? Otalaringlar olgan ayollarni olmanglar, lekin buningdan ilgi olgan bo'lsanglar, afu qilindi. Bu haqda yomon, bu haqiqatan yomon ishdir. O'ch ko'rilgan qiliqdir. Bu nima degan yomon odat? Sura Nisa 19, 20, 21, 22 oyat to'g'risida. Ayollarni zo'rlik bilan miras qilib olish degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Ey mu'minlar, ayollarga zo'rlik qilib, ularni miras qilib olmoq, yana bir odamning qo'lidan yana bir odamning qo'liga o'tib turadigan mol o'rnida qilib olmoq sizlarga durust bo'lmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular ya'ni islom kelishdan burungi zamonda bir kishi o'lsa, uning ayoliga o'lguchining urug' tuqqanlari ega bo'ladi. Xolsa ularning birasi u ayolni oladi. Xolsa uni boshqalarga yotliq qilib beradi. Yoki xolsa uni hech kishiga yotliq qilib bermaydi. Ular u ayolga uning ota-onasi va urug' tuqqanlaridan huquqli edi. Shuning bilan ularning bu ishini cheklab bu oyat tushdi. Ayollarga besim ishlatishdan to'sish to'g'risida. Ular ochiq bir fohisha ishni qilmagan holatda sizlar ularga bergan mahrdan bir qismini yo'l olish uchun ularga besim ishlatmanglar. Ya'ni ayollaringlarga bergan to'yliqlarning hammasidan yoki ba'zisidan ularning o'tinib berishi yoki sizlardagi haqiqatining birasidan kechishini ko'zlab ularga ziyon yetkazmanglar. Sizlardagi haqqining birarsidan ketishini ko'zlab ularga ziyon yetkazmanglar va besim ishlatmanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Sa'id ibn Musayyib, Sha'bi, Hasan Basri, Muhammad ibn Sirin, Sa'id ibn Jubayr, Mujahid, Ikrama, Ato, Zakhak, Abu Qalaba, Abu Salih, Sudi, Zayd ibn Aslam va Sa'id ibn Abu Hilal qatorliqlar mundoq deydi. Ayollar fahish qilsa, sening uningga bergan to'yliqingni qaytarib olishing, hatto u ayolning to'yliqini sen qaytarib berish uchun uningga besim ishlatishing va uningdan ajrashib ketishing sening haqqingdir. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi. O'zinglarning ayollariga mahr uchun bergan mol-mulkdan hech qanday narsani qaytarib olish durust bo'lmaydi. Agar sizlar ular, ya'ni ayolning Allohning belgilamalariga rioya qilmasligidan qo'rqsanglar, xotinning taloq etini ilish maqsadida mol berganligi uchun u ikkisiga, ya'ni xotinga gunoh bo'lmaydi. Sura Baqara 229-oyatning bir qismi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ikrama va Zakhak qatorliqlar mundoq deydi. Bu oyatdan yolg'iz fahish qilgan ayollar ko'z tutilgan bo'lmasdan, balki sarkashlik qilgan va erning gapiga kirmagan ayollarmi ko'zda tutildi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi har ikkilan, ya'ni fahish qilgan va sarkashlik qilgan ayolni o'z ichiga oladi dedi. Ayollar bilan chiroyli chiqishib o'tishga buyurish to'g'risida. Ular bilan chiroyliqcha tirikchilik qilinglar. Xuddi sizlar ayollarning shunday qilishini yaxshi ko'rganinglardek, sizlarmi kuchinglarning yetishicha ularga so'zlaringlarni, ish-harakatinglarni va taqdirlaringlarni chiroyliqlashtiringlar. Alloh bu haqda mundoq deydi. Ayollari ustida erlarning haqlari bo'lgandek, erlari ustida ayollarning haqlari bor. Ya'ni ayollar muvofiq darajada huquqdan bahramon bo'lishi kerak. Muvofiq darajada majburiyatni o'tishi kerak. Sura Baqara 228-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom mundoq degan: "Sizlarning yaxshilaringlar o'zining ayoliga yaxshi muomala qilgan kishidir. Men ayollarimga sizlarning ichinglardagi o'zining ayolga eng yaxshilik qiladigan kishidirman." Chiqishqoq, mijoz ochiq yo'riq bo'lish payg'ambar alayhissalomning axloqlaridan bo'lib, u xotin bolalari bilan inoq o'tadi. Ularga mehribonlik qiladi. Ularning chiqimlarini keng kushadi qilib beradi va xotin bola chaqalari bilan kulishib o'ltiradi. Hatto u mehribonlik qilish ustidan mu'minlarning onasi Aisha radhiyallohu anha bilan yugurish musobaqasi o'tkazadi. Bu haqda Aisha radhiyallohu anha mundoq dedi: "Payg'ambar alayhissalom men bilan musobaqaga tushganda men uni tutib oldim. Bu men samirib ketishdan burun bo'lgan ish edi. Keyin men samirib ketganda yana musobaqaga tushdim.
Payg'ambar alayhissalom meni tutib oldi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom tang bo'ldi dedi. Payg'ambar alayhissalomning ayollari har oqshimi payg'ambar alayhissalomning navbati kelib qo'nmoqchi bo'lgan uyga yig'iladi. Payg'ambar alayhissalom ba'zi vaqtda kechki tomoqni ular bilan birga yeydi. Tomoqdan keyin ular o'zlarining uylariga chiqib ketadi. Payg'ambar alayhissalom ayollari bilan bir yerda bo'ladi. U xubdan namozini o'qib bo'lib uyiga kirib uxlashdan burun ayollari bilan ozroq muңdashadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: sizlarga Allohni oxirat kunini umid qilgan va Allohni ko'p yod etganlarga Rasululloh albatta yaxshi ulgudir. Sura Ahzob 21-oyat. Agar ularni yoqtirmasanglar, sabr qilinglar, chunki sizlar yoqtirmaydigan bir ishda Alloh ko'p xayriyatlarni paydo qilish mumkin. Ya'ni sizlarning ayollaringlarni yomon ko'rib turibmi, sabr qilib ularni saqlashinglar, dunyo va oxiratda sizlar ko'plagan yaxshiliklarni bo'lishi mumkin. Ibn Abbos radhiyallohu anhu bu oyatni ma'nosi haqida mundoq deydi: ko'plagan yaxshilik degan ayolga mehribonlik qilish deganlikdir. Ondan u ayoldan bola yuz ko'rdi. Shu bolada ko'p yaxshilik bo'ladi. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq deb keldi: Mu'min mu'min ayolni yomon ko'rmasin. U uning ishini yoqtirmagan bilan boshqa bir ishidan xursand bo'ladi. To'yliqni qaytarib olishdan to'sish to'g'risida. Agar bir xotinni qo'yib o'tib, uningga yana bir xotinni almoqchi bo'lsa, o'rniga yana bir xotinni almoqchi bo'lsanglar, ularning biriga mehr qilib ko'p mol bergan bo'lsanglarmi, uningdan hech narsani qaytarib olmanglar. Uni u ayolga qarchoqlab va ochiq zulm qilib olamsizlar. Bu oyatda to'yliqni jiq olsinmi durust bo'lganligiga pokit bordir. Umar ibn Xattob burun ayollarga to'yliqni jiq qilishdan to'siydi. Keyin u so'zidan yenib oldi. Bu vaqtda Imom Ahmad Abu Ajfai Salmonning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini angladim. Agah bo'linglar, sizlar to'yliq silishda bek oshirib etmanglar. Agar u to'yliq dunyoda hurmat sazovor qiladigan ish bo'lsa, yoki Alloh taolaning dargohida taqvolik qilganlik bo'lsa, uni qilishga payg'ambar alayhissalom sizlardan bek haqli edi. Payg'ambar alayhissalomning ayollarining va uning qizlarining to'yliqi 12 o'qiyadan ortiq bo'lmadi. Bir kishi ayolning to'yliqi bilan siniladi. Shuning bilan uning ko'nglida ayol uchun bir o'chmanlik qoladi-da, men sana hatto xoltining yipig'ichilik chiqim qildim deydi. Hafiz Abu Ya'la Masruhning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning munbiriga chiqib mundoq dedi: "Ey xaloyiqlar, sizlar to'yliqni nima deb jiqsalarsizlar? Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalarining soldigan to'yliqlari 400 dirham va uningdan tuvan edi. Agar to'yliqni jiq silish Alloh taolaning dargohida taqvolik bo'ladigan bo'lsa, yoki biror yaxshilik bo'lsa, sizlar bu ishda ularning oldiga o'tib ketolmaytinglar. Ya'ni agar to'yliqni jiq silish bu ikki ishning biri bo'lsa, payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari allaqachon buni sizlardan burun qiladi. Men buningdan keyin bir kishining bir ayolga olgan to'yliqi 400 dirhamdan ortiq bo'lib ketganini ko'rmay dedi. Ondan Umar munbardan tushdi. Qurayshlik bir ayol uning oldin to'sib: "Ey mu'minlarning boshlig'i, sen kishilarning ayollarining to'yliqida 400 dirhamdan oshirib o'tishdan to'sdingmi?" dedi. Umar ha deb javob berdi. U ayol: "Sen Alloh taolo Qur'onda tushirgan oyatini anglamadingmi?" dedi. U qaysi oyat dedi. Ondan u ayol: "Sen Alloh taolaning ularning biriga mehr qilib ko'p mol bergan bo'lsanglarmi, uningdan hech narsani qaytarib olmanglar deganligini anglamadingmi?" dedi. Ondan Umar: "Ey Alloh, gunohimni kechirgin. Hamma kishilar Umardan bek olim ekan" dedi. Ondan keyniga qaytib munbarga chiqib mundoq dedi: "Haqiqatan men sizlarni ayollarning to'yliqida 400 dirhamdan oshirib o'tishinglarni to'sgan edim. Buningdan keyin xohlagan kishi ayoliga o'zining bergisi barini bersin." Abu Ya'la mundoq dedi: "Men uning, ya'ni Masruhning ko'ngli xolig'ini qilsin dedimikin deb gumon qilaman. O'zaro xilvatda bo'lishgan tursanglar, uni qandoqmi qaytarib olsizlar?" Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu, Mujohid va Sudi qatorliqlar mundoq deydi: oyatdagi o'zaro xilvatdan jinsiy munosabat o'tkazganlik ko'zda tutilgandir. Uningdan keyin Imom Buxoriy va Muslimning hadisida payg'ambar alayhissalomning oldiga biriga la'nat aytuvchi ayol kelib
o'zaro la'natlarini aytish bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: alloh taolo ikkinglardan biringlarning yolg'onchi ekanliginglarni biladi. agar ikkinglardan biringlar tavba qilmamsizlar deb 3 qatim takrorlaganda ey Allohning payg'ambari, melim ya'ni uningga bergan to'yliqimcho dedi. Payg'ambar alayhissalom: to'yliq sening emas. agar sen bu so'zingda rostchi bo'lsang, to'yliq sen uni xotin qilganliging hisobida bo'ladi. agar sen uning yolg'on buhtan choplagan bo'lsang, to'yliqda sening texim haqqing yo'q dedi. ayollar sizlardan nikoh aqidadan iborat mustahkam ahd olgan tursa, uni qandoqmi qaytarib olasizlar? Imom Muslimning hadisida payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi bayon qilindi: sizlar ayollarga yaxshilik qilinglar, chunki sizlar ularni Alloh taolaning omonati qilib oldinglar va ularni o'zinglarga Alloh taolaning so'zi bilan halol qildinglar. Ota-onasi olgan ayollarning o'g'illariga harom ekanligi va uning aksini qilgan kishining hukmi to'g'risida. Otalarыңlar algan ayollarni almanglar, lekin buningdan ilgari algan bo'lsanglar afo qilindi. Alloh taolo ota algan ayollarni, ya'ni o'zining o'gay onasini otaga hurmat qilish yuzidan o'g'illarining ilishni harom qildi. Ayol o'g'liga otaning u ayolni o'ziga nikoh qilgan hamon harom bo'lib ketdi. Bu olimlarning orasida birlik kelgan ko'z qarashdir. Ibn Jarir Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi: islom kelishdan burungi kishilar otaning ayolini ilish va qarindosh ot-singilni birla vaqtda nikoh saqlashdan boshqa Alloh harom qilgan narsaning hammasini harom deb biladi. Ondan Alloh taolo otaning ayolini ilish va ot-singilni birla vaqtda nikoh saqlashning harom ekanligiga bu oyatni nozil qildi. Ikki hamshirni birla vaqtda amronglarda saqlashinglar harom qilindi. Sura Nisa 23-oyatning bir qismi. Bu haqiqatan yomon ishdir, o'ch ko'riladigan qiliqdir. Bu nima degan yomon odat? Shuning bilan bu ishlar bu ummatga harom qilinib, eng o'ch ko'riladigan ishlardan bo'lib qoldi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: zinoga yaqinlashmanglar, chunki u qabih ishdir, yomon yo'ldir. Sura Isro 32-oyat. Bu yerda ya'ni otalarning ayollarini bolalarga harom qilib keltirgan oyatda fohishvozlikni harom qilib keltirgan oyatlardan bo'lib, o'ch ko'riladigan qiliqdir degan so'zni qo'shib keltirdi. Bu ish uning ko'nglida qilib qoladi. Ya'ni bolasi otasining ayolini ilib bo'lgandan keyin bolaning otini o'ch ko'rishni keltirib chiqardi. Chunki bir kishi bir ayolni olsa, u kishi ko'pincha holatda ayolning burunqi erini yomon ko'rdi. Shunga mu'minlarning onalarini, ya'ni payg'ambar alayhissalomning ayollarini ilish payg'ambar alayhissalomning ummatiga harom qilindi. Chunki ular payg'ambar alayhissalomning ayollari bo'lganligi uchun ummatlarning onalaridir. Payg'ambar alayhissalom ularning otalariga o'xshashdir. Balki butun musulmonlarning birlik kelgan ko'z qarashi bilan uning haqiqiy otalarning haqqidan cho'ngdir. Uni yaxshi ko'rish boshqa kishilarni yaxshi ko'rishdan ustun turadi. Ata ibn Abu Riba mundoq dedi: o'ch ko'riladigan qiliqdir, ya'ni Alloh taolo uni o'ch ko'rdi. Bu nima degan yomon odat? Ya'ni bu uni qilgan kishi uchun nima degan yomon odat? Bir kishi bu ishni qilsa, u haqiqatan o'zining dinidan yongan bo'ladi. Ondan dindan yongan kishining qatorida o'ltiriladi. Uning mol-mulki musodara qilinib, musulmonlarning xazinasiga topshiriladi. Bu haqda Imom Ahmad va boshqa hadis olimlari rivoyat qilgan hadisda mundoq deb bayon qilindi: payg'ambar alayhissalom bir sahobini otasining ayolini olgan bir kishining qishig'a uni o'ltirib etkili va uning mol-mulkini musodara qilg'ili avatdi. Bismillahirrohmanirrohim. Yaxshi ko'rgan narsanglarni sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadaqa qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar. Allohning yo'lida nimani sarf qilmanglar, Alloh uni bilib turuvchidir. Sura Al-Imron 92-oyat to'g'risida. Yaxshi ko'rgan mol-mulkni sadaqa qilish yaxshilikning qatoridan ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi: Abu Talha Madinadagi ansariylarning ishida mol-dunyosi eng ko'p kishi edi. U mol-mulklarining ishidan Bayriha degan beg'ini bek yaxshi ko'rdi. U bog' payg'ambar alayhissalomning masjididan o'dildi edi.
Payg'ambar alayhissalom bog'ning ichiga kirib, uning tatliq suvlaridan ichetdi. Yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyat tushganda, Abu Talha: "Ey Allohning payg'ambari, shaksizki Alloh taolo yaxshi ko'rgan narsanglardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar" dedi. Haqiqatan men mol-mulklarimning ichida Beyha degan beg'imni bek yaxshi ko'raman. U Alloh yo'lida sadiqa bo'lsin. Men uning savobini Allohdan umid qilaman. Ey Allohning payg'ambari, sen uni Alloh taolaning san ko'rsatgan bo'yicha bir taraf qilgan dedi. Payg'ambar alayhissalom pah bu foydali mol bo'ldi. Bu foydali mol bo'ldi. Ya'ni Alloh taolaning dargohida savobi ko'p mol bo'ldi. Men sening so'zingni angladim. Men sening uni urug' tuqqanlaringga sadiq qilishingni to'g'ri ko'raman dedi. Abu Talha: "Ey Allohning payg'ambari, men sen deganda qilaman" dedi. Ondan Abu Talha beg'ini urug' tuqqanlariga va tog'asining bolalariga bo'lib berdi. Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi. Umar roziyallohu anhu: "Ey Allohning payg'ambari, men Xaybardagi olgan nisibamdan yaxshiroq bir molga erisholmadim. Sen u nisibamni qandoq bir taraf qilishimga buyursan" dedi. Payg'ambar alayhissalom aslisini tutib qilib, uning foydasini Alloh taolaning yo'lida sadiq qilgan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Tavrat nozil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shi va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Shundan keyin, ya'ni ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin, kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. İslam dinidan iborat Ibrohimning to'g'ri diniga ergashinglar. U ya'ni Ibrohim mushriklardan emas edi. Sura Al-Imron 93, 94, 95-oyat to'g'risida. Yahudiylarning Muhammad alayhissalomdan so'ralgan savollari to'g'risida. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir turkum Yahudiylar payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, biz payg'ambardan boshqasini bilmaydigan bir necha xil xislatlarni senda so'raymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Sizlar mendan xohlagan narsanglarni so'ranglar, lekin men sizlar biladigan bir narsani so'zlab bersam, ya'ni men sizlarning savollaringizga to'g'ri javob bersam, sizlar menga ergashib islomga kirishga, Alloh taolaning ahdisini va Yaqub alayhissalom o'zining bolalaridan olgan va'dini menga beringlar" dedi. Ya'ni men sizlarning savollaringizga javob bersam, sizlar menga ergashinglar va ergashishga va'da beringlar dedi. Yahudiylar shunday qilaylar dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Undaq bo'lsa, xohlaganlarni so'ranglar" dedi. Yahudiylar: "Sen bizga 4 xislatdan xabar bergan" dedi. Ya'ni sen bizga Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga qaysi yemekliklarni harom qilganligini, er kishi bilan ayol kishining spermasining qandoq bo'lganligini, spermadan o'g'il bilan qizning qandoq yaratilganligini va bu savodsiz payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom demakchi qandoq o'ylaydiganligi va farishtalarning qaysini uningga yaqin ekanligi to'g'riliq xabar bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom agar ular bu ishlarni so'zlab bersa, ularning o'ziga ergashganligiga va'da ilib bo'lgandan keyin Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan zot, ya'ni Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom qattiq kasal bo'lib qilib, kesli uzungacha saqaymaganda, agar Alloh uning kesilga shifolik bersa, bunga shukr etish uchun o'zi eng yaxshi ko'radigan ichimlik to'gining sutini va eng yaxshi ko'radigan tamoqqa to'gining go'shini yeyishni o'ziga harom qilib nazar qilganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar: "Ey Allohning payg'ambari, shundoq bo'lgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom Tavratni Musoga tushirgan, ibodatga yolg'iz o'ziga loyiq bo'lgan Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Sizlar er kishining spermasining oq rangda quyuq bo'lganligini, ayol kishining spermasining suyuq sariq rangda bo'lganligini, u ikki spermadan qaysi biri besib ketsa, Alloh taolaning izni bilan bolaning spermasi eshib ketguchiga o'xshaydiganligini, agar er kishining spermasi ayol kishining spermasidan besib ketganda, u spermaning Alloh taolaning izni bilan o'g'il bo'lganligini, agar ayol kishining spermasi er kishining spermasidan besib ketsa, u spermaning Alloh taolaning izni bilan qiz bo'lganligini bilamsizlar dedi. Yahudiylar: "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Alloh, ularga guvoh bo'lgan" dedi. Payg'ambar alayhissalom Yahudiylarga Tavratni Musoga tushirgan
Allohning nomi bilan sizlardan so'rayman. Savotsiz bu payg'ambarning ikki ko'zi uxlasa, uning dilining uxlamaydiganligini bilamsizlar dedi. Ular ha dedi. Payg'ambar alayhissalom ey Alloh guvoh bo'lgin dedi. Yahudilar payg'ambar alayhissalomga farishtalardan kimning sana eng yaqin ekanligi bizga deb bergan, andan biz sana agishimiz yoki agishmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom mening yaqinim Jibrildir. U Alloh taolo avatgan har bir payg'ambarning yaqinidir. Albatta biz sana agishdik dedi. Shu chog'da Alloh taolo mundaq dedi: "Aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u ya'ni Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgarigina ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qilguvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mo'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi." Sura Baqara 97-oyat. İsrail ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Yaqub alayhissalom uni o'ziga Tavrat tushishdan burun harom qildi. Bu oyatning buning oldidagi oyatlar bilan bundaq ikki turlik munosabati bor. Uning biri Isroil Yaqub alayhissalom o'zi eng yaxshi ko'radigan narsani o'ziga harom qilib, u narsalarni Alloh yo'lida tark etdi. Qolgan narsalarni harom qilish ularning shariatida durust edi. Bu Alloh taolaning yaxshi ko'rgan narsalardan sarf qilmoqcha, ya'ni mollaringlarning yaxshisini sadiq qilmoqcha, hargiz yaxshilikqa, ya'ni jannatga erisholmaysizlar degan oyatidir. Din keyindir. Yaqub alayhissalomning kesilgan shifoliq bersa, uningga shukr etish yuzasidan o'zi yaxshi ko'radigan to'g'rining suti va go'shtini o'ziga harom qilganligi bizning shariatimizda yo'l qo'yilgan. Bu bizning shariatimizdagi banda Alloh taolaning yo'lida o'zi yaxshi ko'radigan va uning erishishga tashna bo'lgan narsani sadiq qilishdan iborat hukmga munosibdir. Alloh taolo bandalarni o'zi yaxshi ko'rgan narsalardan sadiq qilishga buyurib mundaq dedi: Allohni so'yish yuzasidan xish aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga, ibn sabiylarga, ya'ni pul melidan aloqasi uzilib qolgan musofirlarga, saillarga va qullarning ozodlikqa erishishga pul mol yordam berish yaxshi amal kirdi. Sura Baqara 177-oyatning bir qismi. O'zi muhtoj turug'liq miskinga, yetimga va asirga taom berdi. Sura Inson 8-oyat. U munosabatning ikkinchisi. Alloh taolo yuqoridagi oyatlarda xristianlarga va ularning Isa alayhissalom to'g'risida xato e'tiqodlariga raddiya berib va ularning yolg'onchiliklarini oshkorlab, Isa alayhissalom va uning onasi to'g'risidagi haqiqatni bayon qilib, Isoni o'zining qudrati va o'zining irodasi bilan qandoq yaratganligini va Bani Isroillarni Alloh taologa ibodat qilishga chaqirish uchun uni ularga payg'ambar qilib avatganligini so'zlab o'tgan edi. Bu yerda Yahudiylarga Alloh ularni o'z rahmatidan yiroq qilsin raddiya berishga va ularning inkor qilgan hukmining barhaq amaldan qoldirilganligini bayon qilishga boshladi. Alloh taolo ularning kitobi Tavratda mundaq degan: Nuh alayhissalom kemidan tushgan vaqtida Alloh taolo ularga zimindagi o'milaydigan jonliqning hammasini yeyishga ruxsat berdi. Ondan Isroil, ya'ni Yaqub o'ziga to'gining go'shti bilan uning sutini harom qildi. Uning bolalari bu ikki narsani harom deb bilishda Yaqub alayhissalomga agishdi. Tavrat bu narsalarni va undan boshqa narsalarni harom qilib keldi. Alloh taolo Adam alayhissalomga qizlarini o'zining o'g'illariga ilib berishga ruxsat qilgan edi. Bu ruxsat bir zamondan keyin harom qilindi. Bir ayolni yana bir ayoldan ortiq ko'rish Ibrohim alayhissalomning shariatida durust edi. Ibrohim alayhissalom Saradan Hajarni ortiq ko'rgan edi. Bu ish Tavratda Yahudiylarga harom qilindi. Shuningdek, ojiz bir kishining birla vaqt elishi durust edi. Buni Yaqub alayhissalom qilgan edi. Ondan bu ish Yahudiylarga Tavratda harom qilindi. Buning hammasi ularning qo'ldagi kitobi Tavratda bayon qilingandir. Bu xil ishlar bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatida bo'lgan o'zgarishdir. Shuningdek, Alloh taolo Tavratda harom qilgan ba'zi narsalarni Isa alayhissalomga halol qilib yo'lga qo'yib bergan narsada Isoga agashmaslikda ularning nima haddi bor? Balki ular Isoni yolg'onchiga chiqardi va uningga qarshilik qildi. Shuningdek, Alloh taolo Muhammad alayhissalomni uning bilan birga avatgan to'g'ri din, to'g'ri yo'l va bovisi Ibrohim alayhissalomning diniga ularning erishmaslikka nima haddi bor? Tavrat nozil qilinishidan ilgari Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan yemekliklar, ya'ni to'gining go'shti va sutidan boshqa yemekliklarning hammasi Isroil avlodiga halol edi. Ya'ni Tavrat tushishdan burun Isroil, ya'ni Yaqub alayhissalom o'ziga harom qilgan taomdan boshqa hamma taomlarni Bani Isroilga halol edi.
Ey Muhammad, ularga aytqinki, agar rostchil bo'lsanglar, Tavratni elib kelib o'qib beqinglar. Ya'ni sheksiz Tavrat bilan bizga haqiqatni so'zlaguchidir. Shuningdek keyin yana ro'shan dalil maydonga kelgandan keyin kimki Alloh nomidan yolg'onni to'qiydi ekan, ular zolimlardir. Ya'ni biz yuqorida bir payg'ambar bilan yana bir payg'ambarning shariatining oraliqida o'zgarishning bo'lganligini bayon qilib bo'lgandan keyin kim Alloh taologa yolg'onni choplasa va Alloh taolo yahudiylarga shanba kunligi dam ilishni va davomli Tavratni ching tutishni yo'lga qo'yib berdi. Ularni hujjat va paketlar bilan Alloh tarafiga chaqiradigan boshqa bir payg'ambarni avatmadi deb da'vo qilsa, bu da'voni qiluvchilar zolimlardir. Aytqinki, Alloh rost aytdi. Ya'ni ey Muhammad, Alloh taolo Qur'onda xabar bergan va yo'lga qo'yib bergan narsasida rostchildir degan. İslam dininden ibaret İbrahim'den to'g'ri diniga ergashinglar. O ya'ni İbrahim mushriklardan emas edi. Ya'ni sizlar Alloh taolo Muhammad alayhissalomning tili orqali Qur'onda yo'l qo'yib bergan İslamdan ibaret İbrahim alayhissalomning diniga ergashinglar. Chunki o shak yo'q bir haqiqat. Hech qanday payg'ambar o yo'ldan mukammalroq va ochiqroq to'g'ri bir yo'lni ekelmagandir degan. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning diniga ergashish to'g'risida mundoq deydi: Ey Muhammad, bu müşriklarga aytqinki, Parvardigori meni to'g'ri yo'lga, ya'ni to'g'ri dinga, batil dinlardan to'g'ri dinga buralgan İbrahimning diniga boshladi. İbrahim müşriklardan emas edi. Sur An'am 161-oyat. Ondan sana batil dinlardan haq dinga buralg'icha, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'icha İbrahimning diniga ergashgan. İbrahim müşriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sur Nahl 123-oyat. Bismillahirrahmanirrahim. Haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Uningda ochiq alomatlar borki, maqomi Ibrohim shularning biri. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Qodir bo'la olgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Kimki inkor qiladigan, ya'ni hajni tark etadigan, ziyni o'ziga. Şüphesizki Allah ahli jahondan, ya'ni ularning ibodatidan behojatdir. Sura Al-Imron 96-97-oyat to'g'risida. Ka'baning ibodat uchun silingan tunji uy ekanligi to'g'risida. Haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir. Ya'ni Ka'ba tavof qilish, namoz o'qish va e'tikofda o'tirishga o'xshash barliq kishilarning ibodat qilish uchun tunji silingan uydir. Shundaqla İbrahim alayhissalom xristian va yahudiylarning har ikkilisi İbrahim alayhissalomni o'zlarining dinida va o'zlarini uning yo'lida deb gumon qilishdi. Ya'ni salgan uydir. Ular İbrahim alayhissalom salgan uydir. Ular o'zlarini İbrahim alayhissalomning dinida deb gumon qildi. Lekin ular Alloh taoloning buyrug'i bilan İbrahim alayhissalom salgan va kishilarni haj qilishga chaqirgan Baytullohga haj qilish uchun bormaydi. Ka'ba ibodat qilish uchun tunji silingan uy bo'lg'achqa Alloh taolo mundoq deydi: Muborakdir, jahon ahliga hidoyatdir. Imom Ahmad Abu Zar radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, tunji bo'lib zamonga silingan masjid qaysi?" deb so'radim. U Haram masjidi deb javob berdi. Men uningdan keyingisi qaysi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom Aqsa masjidi deb javob berdi. Men u ikkisining oraliqida qancha vaqt bor deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom 40 yil bor. Qayerda namoz o'qishga to'g'ri kelsa, shu yerda o'qigan. Uning hammasi masjiddir deb javob berdi. Ka'baning Makka deb atalishi va Makkaning ismlari to'g'risida. Alloh taolo haqiqatan insonlarga ibodat uchun tunji silingan uy, ya'ni Baytulloh Makkadir degan oyat ediki, Makka bo'lsa mashhur rivoyatga asosan Makkaning ismlaridandir. Makka bu ism bilan ataldi, chunki zolimlarmi Makkada boshlarini egdi deyiladi. Kishilar Makkada qisildiganligi uchun shundoq deb atagan degan ko'z qarashim bor. Olimlar Makka halok qilg'uchi, chunki u zolimlarni halok qiladi. Qistonchilik, chunki hayda qistonchilik qildi. Makkaning ma'nosi bilan o'xshash. Baytul Atiq tunji uy, Baytul Haram urushga cheklangan uy, Baladul Amin tinch shahar, Ma'mun xotirjam o'rin, Ummu Rahmi rahmatning manbasi, Ummul Qura kanitlarning markazi, Salah o'ngshig'ichi, Arish taxt, Qadis gunohlardan poklig'ichi, Muqaddasa pok o'rin, Annasa qo'g'lig'ichi, chunki Ka'baning qishida
Yomonlik qilgan kishi uningdan haydab chiqariladi. Al-basa vayron qilg'uchi. Chunki Ka'baning yinda gunoh o'tkazgan kishini Ka'ba vayron qiladi. Xotima zolimlarning hayvisini sundiruvchi. Nasaha qo'g'lig'uchi. Ar-rais bosh. Chunki Makka boshqa kentlarning beshi hisoblanadi. Kusa İbrahim alayhissalom, İsmoil alayhissalom Iroqdagi Kusa degan yerdan kelib Makkaga yerlashgan tunji kishilar bo'lg'achqa Kusa degan nom bilan ataldi. Belda shahar. Chunki Makkaning oldida boshqa shaharlar shahar hisoblanmaydi. Bunya bino qilingan. Ba'zilar Ka'ba yer yuzida bino qilingan uylarning ichidagi eng ulug' uy bo'lg'achqa shunday atalgan deydi. Va ba'zilar uni İbrahim alayhissalom bino qilgan bo'lg'achqa shunday atalgan deydi. Va Al-Ka'ba ko'p shakllik, chunki Ka'ba to'rtchasidir degan ismlar bilan ataldi. İbrahim alayhissalom turgan o'rin maqom İbrahim to'g'risida. Uningda ochiq alomatlar borki, ya'ni Ka'bada uni İbrahim alayhissalomning solganligining oshkora alomatlari bor. Shaksiz Alloh taolo uni katta va ulug' qildi. Ondan Alloh taolo mundoq deydi: "Maqom İbrahim shularning biri." Ya'ni bu oyatda ko'zda tutilgan tosh Ka'baning temi qo'pirilib, egizlab ketganda İbrahim alayhissalom tomni texim egiz qo'pirish uchun ustiga chiqib turgan. Uning o'g'li İsmoil alayhissalom pastda turib, toshlarni sunib bergan vaqtdagi İbrahimning dastlab turgan toshdir. U tosh Ka'baning temiga yaqin yo'lab qo'yilgan edi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning xalifalik zamonida hojilarning Ka'bani tavob qilishga osonlik yaratib berish uchun va tavob qilayotganlarning tavobdan keyin uning qishida namoz o'qiyotgan kishilarga daxl qilib namozidan ozdirib o'tmaslik uchun uni sharq tarafga o'tkazib qo'ydi. Chunki Alloh taolo u toshning qishida namoz o'qishga buyurib mundoq dedi: "Kishilarga maqomni İbrahimni namozgoh qilinglar, ya'ni shu yerda namoz o'qinglar" dedi. Sura Baqara 125-oyatning bir qismi. Bu haqda yuqorida nurg'ulg'an hadislarni bayon qildik. Uningda ochiq alomatlar borki, maqom İbrahim shularning biri. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uningda oshkor alomatlar bor. İbrahim alayhissalomning turgan o'rni u alomatlarning biridir. Mujohid İbrahim alayhissalomning ikki putining u tashdagi izi oshkor alomatdir dedi. Boshqa olimlarmi shu ko'z qarashga qo'shildi. Haramning xotirjam o'rin ekanligi to'g'risida. Baytullohga kirgan odam amin bo'ladi. Ya'ni bir narsadan qo'rqgan kishi haramga kirsa, hamma qo'rqinishdan xotirjam bo'ladi. Islom kelishdan burungi zamonda shunday edi. Bu haqda Hasan Basri va boshqalarmi mundoq deydi: Islom kelishdan burun zamonda bir kishi odam o'ltirib qo'yib, bo'yniga yongdan to'qilgan bir parcha raxtni ortib haramga kirib olsa, haramning u odam ichida o'ltirilgan odamning bolasi yo'liqsimi yoki haramdan chiqqunchalik uningga chiqilmaydi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Ular ya'ni mushriklar ko'rmamdiki, biz haramni amon joy qildik. Holbuki ularning atrofidagi kishilar asir ilinyotidi va o'ltirilyotidi. Sura Ankabut 67-oyatning bir qismi. Bu uy ya'ni Baytulloh Allohning parvardigoriga ibodat qilsinki, ularni ochliqda oziqlantirdi. Ularni qo'rqinishdan amin qildi. Sura Quraysh 3-4-oyat. Haramning xotirjam o'rin bo'lganligining hurmati uchun haram ichida bir qism ishlarni qilish cheklangandir. Masalan, uningdagi uy hayvonlarini ovlash, ularni ovlaridan urkitish, uning daraxtlarini kesish va uning o'choqlarini yulish qatorliqlar. Bu haqda sahobalardan nurg'ulg'an hadislar rivoyat qilindi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu rivoyat qilgan tuvandagi hadis shu hadislarning qatoridandir. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning Makka fathi bo'lgan kuni mundoq deganligini rivoyat qiladi: Bugundan boshlab hijrat qilish tugadi, lekin jihad qilish va jihodga niyat qilish bordir. Jihodga chaqirilsanglar, jihodga chiqinglar. Payg'ambar alayhissalom u kuni yana mundoq deydi: Alloh taolo bu shaharni, ya'ni Makkani osmon zaminni yaratgan kunida hurmat qilgan. Bu shahar Alloh taolaning harom qilishi bilan toki qiyomat kunigacha hurmat qilingandir. Mendan burun hech bir kishiga Makkada urush qilish halol qilinmagan edi. Menga kunduzda 1 soatla urush qilish halol qilindi. Ondan yana Makka Alloh taolaning harom qilishi bilan toki qiyomat kunigacha harom qilindi. Uning tikini o'rilmaydi, hayvonlari urkitilmaydi. Uningda tushib qolgan narsa faqat o'z narsining tushib qolganligini kishilarga e'lon qilib, uni egasiga yetkazib beradigan kishidan boshqa bir kishi olmaydi. Uning yeshil o'choqlari yo'linmaydi. Abbos: "Ey Alloh taolaning payg'ambari, sen bizga izhir degan daraxtni kesishimizga ruxsat qilsang, uni ko'mirchilik va zaygarchilik kasblarida yiqilg'i qilish
va uylarimizning ustini yepish uchun ishlatamiz dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom ularga izhir degan daraxtni kesishga ruxsat qildi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Shurey Adaviyning mundoq deganligini rivoyat qildi. U Amir ibn Said Makkaga elchi avatilgan vaqtida uningga ey boshliq, Makka fathi bo'lgan kunning ertasi payg'ambar alayhissalom so'zlagan. Uning so'zlaganligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. U o'z qulqim bilan anglab yod elib olgan bir so'zni sana so'zlab berishimga ruxsat qilsang dedi. Amir uning ruxsat qildi. U so'zini boshlab mundoq dedi. Payg'ambar alayhissalom avval Alloh taologa hamd sano aytgandan keyin cheksiz Makkani Alloh hurmat qilgandir. Uni kishilar hurmat qilgan emas. Alloh taologa va qiyomat kuniga iymon keltirgan kishining uningda qon to'kishi va uning daraxtlarini kesishi halol emas. Agar bir kishi payg'ambar alayhissalom bu yerda urush qilgan, shu bu yerda urush qilishga bo'ladi deb qarasa, uning Alloh faqat payg'ambarga uningga urushni ruxsat qildi. Sizlarga ruxsat qilmadi danglar. Alloh taolo menga kunduzni 1 soatla urush qilishni halol qilindi. Cheksizki uning hozirgi haromligi uning burungi haromligiga o'xshashdir. Bu yerda hozir bo'lgan kishi so'zimni yo'q kishiga yetkazib qo'ysin dedi. Ondan Abu Shurayhdan sen bu so'zlarni Amirga so'zlab bersang, Amir sana nima dedi deb so'radi. Va Amir menga ey Abu Shurayh, men buni sendan yaxshiroq bilaman. Haram degan asiga bir kishini o'ltirib o'tib yoki buzg'unchilik qilib qechib berib uning kirgan kishiga panohlik bermaydi deb javob berdi. İmam Muslim Jabir radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sizlardan biringlarning Makkadagi qurol ko'tarib yurishi halol emas. Abdullah ibn Adi ibn Hamra Zuhri payg'ambar alayhissalomning Makka bozoridagi Hazvara degan yerida turib Makkaga Allohning nomi bilan qasam qilaman, sen albatta Alloh taolaning zaminning eng yaxshisi va Alloh taolaning zamindan Allohga eng yaxshi ko'rindig'ini sen. Agar men sendan qo'g'lab chiqarilmagan bo'lsam, hargiz chiqib ketmaydim deganligini angladim deydi. Hajning farz ekanligi to'g'risida. Qodir bo'lgan kishilarning Alloh uchun Ka'bani ziyorat qilishi ularga farz qilindi. Bu haj qilishning farz ekanligini bayon qilib kelgan oyatdir. Haj qilish islom dinining asosiy prinsiplarining biri ekanligi to'g'risida nurg'unlagan hadislar bor. Butun musulmonlarning uning shunday ekanligida birlikka keldi. Qur'on va hadisning mazmuniga va musulmonlarning o'rtaq qarashi bo'yicha qaraganda, haj qilishga qodir bo'lgan har qanday musulmonga umrda bir qatam haj qilish farz bo'ladi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bizga vaz etib, ey xaloyiqlar, shubhisizki haj qilish sizlarga farz qilindi. Sizlar haj qilinglar dedi. Bir kishi ey Allohning payg'ambari, har yil haj qilamizmi deb so'radi. Bu kishi savolni 3 qatim so'rag'uchilik payg'ambar alayhissalom unga javob bermadi. Ondan payg'ambar alayhissalom agar ha desam albatta haj qilish har yili farz bo'lib qoladi va sizlar unga qodir bo'la olmaytinglar. Payg'ambar alayhissalom so'zini davom qilib, men sizlarga yo'l qo'ygan narsalar sizlarga menga yo'l qo'yinglar. Ya'ni men sizlarni mundoq qilinglar deb buyurmasam, sizlar uni qilamizmi deb so'rab turib olmanglar. Sizlardan ilgari o'tgan kishilar o'rinsiz ko'p savol so'rganligi va o'zlariga avatilgan payg'ambarlar bilan qarshilashganligi sababidan halok bo'lgan edi. Men sizlarni bir ishga buyursam, sizlar uni imkoniyatning tanglarning yetishicha qilinglar va men sizlarni bir ishdan to'ssam uni qilmanglar dedi. Hajning farz ekanligini inkor qilgan kishining kofir bo'lganligi to'g'risida. Kimki inkor qilgan, ya'ni hajni tark etadigan zini o'ziga. Shubhisizki Alloh ahli jahannam, ya'ni ularning ibodatidan behojatdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid va boshqalar mundoq deydi. Hajning farz ekanligini inkor qilgan kishi shaksiz kofir bo'ladi. Alloh taolo uningdan behojatdir. Abu Bakr Ismoil Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi haj qilishga kuchi yetib turibmi haj qilmasa, uning yahudi yoki xristian holatda o'lgani bilan hech farqi yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad aytqinki, ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar nima uchun Allohning oyatlarini inkor qilsizlar, vaholanki Alloh qilmishinglarga shohiddir. Ey Muhammad aytqinki, ey ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar islom dinini haqiqiga shohid bo'lib turib, nima uchun Allohning yo'lini agri ko'rsatishni qasdlab mu'minlarni uningdan to'ssizlar. Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. Sura Al-Imron 98-99 oyat to'g'risida. Ahli kitobning kofir bo'lganligi va Alloh taolaning yo'lidan to'sqanligi uchun ularga malomat qilish to'g'risida. Ahli kitobning kofirlari odam bolasining kattasi,
Hamma payg'ambarlarning oxirgisi, osmon zaminning parvardigorining payg'ambari, Hashim jamiyatidan, arab millatidan, Makkalik savodsiz payg'ambar Muhammad alayhissalomga oid ilgirki payg'ambarlar xush bishorat bergan xabarlarni bilimlar orqali Muhammad alayhissalom ilib kelgan dinni Allah tarafidan ekanligini bilib turib, haqiqatga takabburlik qilganligi, Alloh taolaning oyatlarini inkor qilganligi va mu'minlarni haq yo'ldan to'sganligi uchun Alloh taolo ularga malomat qiladi. Ahli kitobning qo'llaridagi ilgiriki payg'ambarlardan qolgan kitobga xiloflik qilgan shu ishlariga va payg'ambar alayhissalomni yolg'onchi deb uni inkor qilish va uningga tinishlik qilmishlariga Alloh taolo o'zining guvohchi bo'lganligi bilan ularni ogohlantirdi va ularning qilgan ishlaridan g'ofil emasligini xabar berdi. Alloh taolo ularning shu qilmishiga qarta u kuni hech kishiga mol va o'g'illar foyda yetkazolmaydi dedi. Mana shu kunda Alloh ularni jazolaydi. Sura Shuara 88-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, agar ahli kitobdan bir firqaga itoat qilsanglar, mu'min bo'lganinglardan keyin ular sizlarni kofir qilib qo'ydi. Sizlarga Allohning oyatlari o'qilayotgan, ya'ni vahiy uzilib qolmay, Allohning oyatlari nozil bo'layotgan va oranglarda Allohning payg'ambari hayot tursa, qandoqmi kofir bo'lasizlar? Kimki Allohga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishadigan, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ladi. Sura Al-Imron 100-101-oyat to'g'risida. Musulmonlarni ahli kitobga bo'ysunishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'min bandalarini payg'ambari Muhammad alayhissalomni ularga payg'ambar qilib avatib berishdan iborat ato qilgan ne'matiga hasad qiladigan bir turkum ahli kitoblarga bo'ysunishdan to'sidi. Alloh taolo ahli kitobning mu'minlarga hasad qilganligi to'g'risida mundoq deydi. Ahli kitob ichidagi nurg'un kishilar o'zlariga haqiqat, ya'ni dinlarning haqligi oshkor bo'lgandan keyin hasad qilish yuzidan sizlarni iymoninglardan qaytarib kofir qilishni orzu qiladi. Sura Baqara 109-oyatning bir qismi. Shuningdek Alloh taolo bu yerda mundoq deydi: Agar ahli kitobdan bir firqaga itoat qilsanglar, mu'min bo'lganinglardan keyin ular sizlarni kofir qilib qo'ydi. Sizlarga Allohning oyatlari o'qilayotgan, ya'ni vahiy uzilib qolmay, Allohning oyatlari nozil bo'layotgan va oranglarda Allohning payg'ambari hayot tursa, qandoqmi kofir bo'lasizlar? Ya'ni shaksizki, kufrlik sizlardan yiroqdir. Alloh sizlarni undan saqlasin. Shubhisizki Alloh taolaning oyatlari kech kunduz uzilmay tushyotidi. Allohning payg'ambari bu oyatlarni sizlarga o'qib beradi va uni sizlarga yetkazadi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning uni oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Ey kuffarlar, sizlar nemishqa Allohga iymon keltirmaysizlar? Halbuki payg'ambar sizlarni parvardigoringlarga iymon keltirishga chaqirdi. Alloh sizlardan chin ahd oldi. Agar iymon keltirishni iroda qilsanglar, iymonga oldiranglar. Sura Hadid 8-oyat. Bu vaqtda hadisda mundoq rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom bir kuni sahobalaridan sizlar iymon etgan kishilarning ichidan kimning iymoniga bek hayron qolsizlar deb so'radi. Ular farishtalarning iymoniga deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom ular o'zlarining parvardigorining yonida tursa qandoq iymon etmasin dedi. Sahobalar payg'ambarning iymoniga dedi. Payg'ambar alayhissalom vahiy payg'ambarlarga tushadigan tursa, sahobalar qandoq iymon etmasin dedi. Ular undoq bo'lsa bizning iymonimizga dedi. Payg'ambar alayhissalom men sizlarning oranglar tursam, sizlar qandoq iymon etmaysizlar dedi. Ular undoq bo'lsa u kimlar? Ular kimlar dedi. Payg'ambar alayhissalom ular sizlardan keyin kelib Qur'on va hadislarni ching eslab, uning iymon etadigan kishilardir dedi. Kimki Allohga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishadigan, u to'g'ri yo'lga yetaklangan bo'ladi. Ya'ni shuning bilan birga Alloh taologa eslash va uning tavakkul qilish hidoyat tepishga cho'ng asosdir. Ozg'unlikdan yiroq bo'lish uchun alohida tayyorlikdir. To'g'ri yo'lni tepish va maqsadga yetish uchun katta vositadir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar. Faqat musulmonlik holatinglar bilan vafot bo'linglar. Hammanglar Allohning og'amchisiga, ya'ni Allohning diniga mahkam yepishinglar. Ayrilmanglar. Ya'ni sizlardan ilgari yahudiylar va nasoralar ixtilof qilishgandek, dinda ixtilof qilishmanglar. Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi. Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Sizlar do'zax chuqurining girvikida edinglar. Alloh sizlarni islom orqali undan qutqizdi. Sizlarning hidoyat topishinglar uchun Alloh oyatlarini sizlarga shundoq bayon qiladi. Sura Al-Imron 102-103-oyat to'g'risida.
Allah Taolaga loyiq ravishda taqvodorlik qilish degan nima? Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohga loyiq ravishda taqvodorlik qilish deganlik Allohga bo'ysunish, uningga asi bo'lmaslikni, Alloh taolani unutib qolmay eslab turishni, Alloh taolaning bergan ne'matlarini tanmay shukr etishni ko'rsatadi. Anas radhiyallohu anhuning bir banda o'zining tilini saqlamoqcha Allohga loyiq ibodat ravishda taqvodorlik qilolmaydi deganligini rivoyat qildi. Faqat musulmonlik holatinglar bilan vafot bo'linglar. Ya'ni sizlar musulmonlik holatinglar bilan o'lishinglar uchun teninglar saq vaqtida islom dinini yaxshi saqlanglar. Chunki Alloh taolaning bandalariga tutgan yo'li shundan iboratki, banda qandoq bir amalda yashasa, uni shu amal bo'yicha o'ltiradi va nimaning ustida o'lsa, uni qabrdan shu bo'yicha turg'izdi. Biz Alloh taolo yaxshi ko'rmaydigan amalimiz bilan o'ltirilib, shu amal bilan qabrdan turg'izilib qilishdan panoh tilaymiz. Amin. İmam Ahmad Mujahidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar Ka'bni tavob qilyotdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma o'ltirgan edi. Uning yonida hosiga o'xshash bir narsa bor edi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma payg'ambar alayhisalomning ey mu'minlar, Alloh loyiq ravishda taqvodorlik qilinglar, faqat musulmonlik holatinglar bilan vafot bo'linglar degan oyatni o'qib, agar do'zaxga kirgan kishilarning yeydigan tamoqi bo'ldigan tam nayt ochiq, purq nayt betbuy, zaqqum degan daraxtning mevasini suyidan zaminga bir tomchi temib ketsa, u zamindagi kishilarning yemekliklarini hammasini ochiq qilib etgan bo'ladi. Agar bir tomchisi shu darajada ochiq bo'lsa, taomi zaqqum daraxtidagi bo'lgan do'zaxdagi kishilarning holi nima bo'lib ketar deganligini so'zlab berdi. İmam Ahmad Jabir radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhisalomning vafot bo'lishidan 3 kun burun sizlarning biringlar o'lganda Alloh taolaning yaxshi gumon, ya'ni yaxshilikni umid qilib o'lsin deganligini angladim. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundoq deydi: "Bandam men to'g'riliq qandoq gumonda bo'lsa, men shu gumon bo'yicha durman. Agar bandam Alloh gunohimni kechirdi deb gumon qilsa, men uning gunohini kechiraman. Tavbamni qabul qildi deb gumon qilsa, tavbasini qabul qilaman." Alloh taolaning arg'amchisiga chin eslashga va jamoatni lozim tutishga buyurganligi to'g'risida. Hammanglar Allohning arg'amchisiga, ya'ni Allohning diniga mahkam yopishinglar, ayrilmanglar. Ya'ni sizlardan ilgirki yahudiylar va nasoralar ixtilof qilishgandek dinda ixtilof qilishmanglar. Allohning arg'amchisiga degan oyatining ma'nosi Alloh taolaning va'dasiga deganlik bo'ladi deganlarmi bor. Ayrilmanglar. Ya'ni sizlardan ilgari yahudiylar va nasoralar ixtilof qilishgandek dinda ixtilof qilishmanglar. Ya'ni ularni jamoatlar, ya'ni ko'pchilikni lozim tutishga buyurdi va bo'lginchilikdan to'sdi. Bo'lginchilikdan to'sib ittifoqlashishga buyurgan nurg'unlagan hadislar bor. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jazman Alloh taolo sizlardan 3 narsaga rozi bo'ladi va 3 narsaning sizlarda bo'lishini yomon ko'rdi. Sizlarning Alloh taologa bir narsani sherik keltirmay ibodat qilishinglar, hammanglarning Alloh taoloning arg'amchisiga chin eslab bo'linib ketmaslikinglar va Alloh taolo sizlarning ishinglarga ega qilgan kishiga, ya'ni sizlarning boshliqinglarga samimiy bo'lishinglardan iboratdir. Sizlarning undaqmish deyishinglarni, ya'ni foydasi yo'q so'zlarni ko'p qilishinglar, to'l suar so'rashinglar va mol-mulkni o'rinsiz yerlarga ishlatib zoya qilishinglardan iborat 3 ishni yomon ko'rdi. Allohning sizlarga bergan ne'matini eslanglar. O'z vaqtida sizlar o'zaro dushman edinglar. Alloh dilinglarni birlashtirdi. Allohning ne'mati bilan o'zaro qarindosh bo'ldinglar. Bu oyat Aws va Xazraj qabilasi to'g'risida tushgandir. İslam kelishdan burun ularning oraliqida qattiq adovatlar bor bo'lib, ularning o'rtasida urush ko'p sodir bo'ldi. Ham urush uzun so'zlab ketdi. Alloh taolo islomni
Әвәткәндән keyin ularning ichidan islomni qabul qilgan kishilar Alloh yo'lida do'st bo'lishadigan va yaxshi ishlarda yordamlashadigan qarindoshlarga aylandi. Alloh seni o'zining yordami bilan va mu'minlar bilan kuchlantirdi. Alloh mu'minlarning dillarini birlashtirdi. Sen yer yuzidagi butun boylikni sarf qilibmi, ularning dillarini birlashtirilmayding. Lekin Alloh o'zining qudrat kamolisi bilan ularni inoq qildi. Shubhisizki Alloh g'olibdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Anfal 62-63 oyatlar. Ular o'zlarining kufrligi sababi bilan do'zax cho'qurining girvikida edi. Alloh ularni iymonga boshlash orqali uningdan qutuldirdi. Payg'ambar alayhissalom musulmonlarga Hunayn urushida o'ldirib tushgan g'animatlarni bo'lishadigan kuni Alloh taolaning musulmonlarni do'zaxdan qutuldirib olish va ularning dillarini birlashtirishdan iborat ularga bergan ne'matini eslatib o'tdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taolaning uning ko'rsatib berishi bo'yicha islomga yangidan kirgan musulmonlarga g'animatlarni ko'proq bo'lib bergan edi. Aslida bu tadbir bo'lib, bu tadbirni musulmonlar bo'libmi ansariylar tushunolmay Payg'ambar alayhissalomdan azroq xafa bo'lib qolgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularga xutba so'zlab mundoq dedi: "Ey ansariylar guruhi, men sizlar bilan uchrashganda sizlar ozg'unlik edinglar. Alloh taolo men orqali sizlarni to'g'ri yo'lga boshladi. Sizlar chechalonga edinglar. Alloh men orqali sizlarni birlashtirdi. Sizlar faqir edinglar. Alloh taolo men orqali sizlarni boy qildi" dedi. Payg'ambar alayhissalom har bir so'zini qilganda ular Alloh va uning payg'ambari bizga hamma narsadan ustun va qadrlik deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarning oranglarda xayrli ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib yomon ishlarni ma'ni qiladigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguchilardir. Ro'shan dalillar kelgandan keyin ayrilib ketishgan va ixtilof qilishgan kishilar, ya'ni yahudiylar va nasoralardek bo'lmanglar. Ana shular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqiradi. Ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qariydi. Yuzi qarayganlarga farishtalar aytadiki: "Iymon etganinglardan keyin kafir bo'ldinglarmi? Kafir bo'lganliginglar uchun azobni tetidinglar." Yuzi oqarganlar Allohning rahmatidan, ya'ni jannatda bo'ladi. Ular uningda, ya'ni jannatda mangu qoladi. Bu Allohning oyatlaridir. Ularni ey Muhammad sana rost o'qib beramiz. Alloh jahon ahliga zulm qilishni xohlamaydi. Osmonlar va zamindagi shaylar Allohning mulki, maxluqoti va bandalaridir. Hamma ishlar Allohga qaytariladi. Sura Al-Imron 104, 105, 106, 107, 108, 109 oyat to'g'risida. Alloh taolaning diniga da'vat qilish to'g'risida. Sizlarning oranglarda xayrlik bir ishga da'vat qiladigan, ishlarga da'vat qiladigan, yaxshi ishlarga buyurib yomon ishlarni ma'ni qiladigan bir jamoa bo'lsin. Ana shular maqsadiga erishguchilardir. Zakhak bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Ular sahobalar, mujohid va olimlarning ichidagi alohida bir turkum kishilardir. Bu oyatning maqsadi Alloh taolaning diniga da'vat qilish. Bu ummatning ichidagi har bir kishiga uning qudratining yetishiga farz bo'lsa-mu, ularning ichida bir turkum kishilar bu ish uchun atlanib chiqsin demoqchi. Bu haqda Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Sizlardan bir kishi yomon ishni ko'rsa, uni qo'li bilan o'zgartsin. Agar qo'li bilan o'zgartishga kuchi yetmasa, tili orqali o'zgartsin. Agar til orqali o'zgartishga kuchi yetmasa, ko'ngilda norozilik bildirsin. Ko'ngilda norozilik bildirish iymonning eng ojiz ekanligining alomatlaridir. Imom Ahmad Huzayfa ibn Yamaniydan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Mening jinim uning ilkid bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, albatta sizlar yaxshilikqa buyursizlar va yomonlikdan to'ssizlar. Unda qilmasanglar, Alloh taolo sizlarga yaqinda bir azobni avatishi mumkin. Unda sizlar Alloh taologa duo qilsanglar, u sizlarning duoyinglarni ijobat qilmaydi. Bu mazmunda hadislar nihoyat ko'pdir. Alloh xolisa boshqa o'rinlarda yana keltiramiz. Bo'linib ketishdan to'sish to'g'risida. Ro'shan dalillar kelgandan keyin ayrilib ketishgan va ixtilof qilishgan kishilar, ya'ni yahudiylar va nasoralardek bo'lmanglar. Ya'ni Alloh taolo bu ummatni ilgirki ummatlarga o'xshash ochiq paketga ega qilgan turqliq, ularning bo'linib ixtilof qilishib, yaxshilikqa buyurmaslik va yomonlikdan to'smaslikdek ahvoliga o'xshib qilishidan to'sidi. Imom Ahmad Abu Amir Abdullah ibn Luhayning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Biz Muaviya ibn Abu Sufyan bilan birga haj qilgan edik. Makka kelgan vaqtimizda Muaviya ibn Sufyan peshin namozini o'qib bo'lib, Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini bizga so'zlab berdi.
Haqiqatan ahli kitoblar o'zlarining dinida 72 guruhga bo'lindi. Shaksiz bu ummat, ya'ni islom ummati pat arada 73 guruhga bo'lindi. Bularning ichidagi bir guruhdan boshqasi hammasi do'zaxda bo'ladi. U bir guruh bo'lsa, islomning haqiqiy yo'lida mangan jamoatdir. Mening ummatlarimning ichidagi bir turli kishilar chiqadi. Ular xuddi yuqumli kasal, shu kasal yuqqan kishilarning qon tomiri va butun ustixonlarigacha singib ketganiga o'xshash heliqi bo'linish u kishilar orasiga shundoq singib ketadi. Muaviya ibn Subyan yana mundoq deydi: "Ey arablar guruhi, Allohning nomi bilan qasamki, agar sizlar payg'ambarlar ilib kelgan dinni barpo qilmasanglar, albatta sizlardan boshqa kishilar uni barpo qilmaydi" dedi. Ittifoqlik va ittifoqsizlikning qiyomat kunidagi natijalari to'g'risida. Shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqirdi, ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qariydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: Qiyomat kuni sunnatga ergashib mangan kishilarning yuzlari oq, bid'atxo'r va bo'lgunchi kishilarning yuzlari qora bo'ladi. Yuz qarayganlarga farishtalar aytadiki, iymon etganlardan keyin kofir bo'ldinglarmi? Hasan Basri bular munofiqlardir dedi. Kafir bo'lganliklarinlar uchun azobni tetinglar. Bu sifat hamma kafirlarga umum yuzlikdir. Yuzi oqarganlar Alloh taoloning rahmatida, ya'ni jannatda bo'ladi. Ular uningda, ya'ni jannatda mangu qoladi. Imom Tirmiziy bu oyatning ma'nosi haqida Abu G'olibning mundoq deganligini rivoyat qildi. Abu Umama Damashqning yo'llariga isib qo'yilgan nurg'unlagan odam boshlarini ko'rib, bular do'zaxning itlaridir. Eng yomon o'limda o'lgan kishi, osmonning ostida o'lgan kishi, ya'ni o'liki ko'milmay qolgan kishidir. Eng yaxshi o'limda o'lgan kishi bu xil kishilar o'ltirayotgan kishidir deb andin shu kunda, ya'ni qiyomat kunida ba'zi yuzlar, ya'ni mu'minlarning yuzlari oqiradi. Ba'zi yuzlar, ya'ni kuffarlarning yuzlari qariydi degan oyatni oxirigacha o'qidi. Abu G'olib Abu Umamiga: "Sen uni payg'ambar alayhisalomdan anglaganmiding?" dedi. U: "Agar men uni bir qitim yoki ikki qitim yoki 3 qitim yoki 4 qitim, hatto 7 qitimgacha sanada anglagan bo'lsam, sizlarga so'zlab bermaydim" dedi. Bu Allohning oyatlaridir. Ular: "Ey Muhammad, sen rost o'qib bermiz. Allah jahon ahliga zulm qilishni xohlamaydi. Ya'ni u ularga zulm qiluvchi emasdir, balki u zulm qilmaydigan adil hokimdir. Chunki u hamma ishga kuchi yetguchidir, hamma narsani bilguchidir. Shundoq bo'lgan ekan, uning mahluqotlari ichidan bir kishiga zulm qilishga hech qanday bir ehtiyoj tug'ilmaydi. Osmonlar va zamindagi shaylar Allohning mulki, mahluqoti va bandalaridir. Hamma ishlar Alloh qaytariladi. Ya'ni dunyo oxiratda xolig'ini bo'yicha hukm qilguchidir." Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'a chiqarilgan yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sadigan Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. Agar ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar iymon etsa, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan vahiyga ishonsa, ular uchun dunyo va oxiratda albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlarmi bor. Ularning to'lisi fosiqlardir. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazolmaydi. Agar sizlar bilan urushsa, sizlarga orqasini qilib qochadi. Undan ularga yordam berilmaydi. Ularning qayerda bo'lmasin, Allohning va musulmonlarning himoyasida bo'lganliklaridan boshqalari xorliqib yetib qoladi. Allohning g'azabiga uchirdi, muhtojlikqa cho'mdi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari va payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari uchundir. Ularning Allohning farmonidan chiqib ketganliklari va Allohning cheklamasidan eshib ketganliklari uchundir. Sura Al-Imron 110, 111, 112 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomning ummatini eng yaxshi ummat ekanligi va uning ortiqchiligi to'g'risida. Allah Taala Muhammad alayhissalomning ummatini eng yaxshi ummat ekanligidan xabar berib mundoq deydi: "Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'a chiqarilgan yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar." Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qildi: "Sizlar kishilarga eng foyda yetkazadigan kishilarsizlar, chunki sizlar kishilarni islomga zanjirlar bilan bo'yinlaridan so'ragandek ilib kelisizlar." Shuningdek Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujohid, Atiya, Ufi, Ikrama, Ato va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: "Sizlar kishilarga eng foyda yetkazadigan kishilardir."
sizlar. İmam Ahmad, Tirmizi ve İbn Majanning hadisida Peygamber aleyhisselam mundaq deydi. Sizlar 70 ümmetni to'liqlovchidirsizlar. Sizlar ularning eng yaxshisi ve Allah Taala'nın nazarida eng hurmatliroqdirsizlar. Sheksiz bu ümmet yaxshiliklarga eng burun yetish vositasiga o'zining Peygamberi Muhammed aleyhisselam orqali erishdi. Chunki Peygamber aleyhisselam Allah Taala'nın mahluqotlarining eng isli ve peygamberlarning eng hurmatlikidir. Allah Taala uni ilgari o'tgan payg'ambarlarga bermagan mukammal va katta bir shariat bilan avatdi. Uning shariatida bo'lmagan kishilarning ko'p amallari uning shariatidagi kishining qilgan azroq amalning o'rnini bosolmaydi. İmam Ahmad Ali ibn Abu Talib radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bana ilgirki peygamberlerden hiç qaysisiga berilmegen narsalar berildi. Sahabalar Allah Taala'nın peygamberi o narsalar nima deb so'radi. Peygamber aleyhisselam o narsalar shuningdan iboratki kafirlarning dillariga qo'rqinch silish orqali menga yordam berildi. Ziminlarning ochquchi berildi. Men Ahmad deb ataldim. Tuproq menga pokiz qilib berildi va mening ummatim ummatlarning eng yaxshisi qilindi dedi. Said ibn Musayyib radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mening ummatim 70 ming kishidan tashkil qilgan bir guruh yuzlari kechirki to'lin oyning nuridek nur holatida jannatga kirdi deganligini angladim. Shu chaqda Ukasha ibn Mihsan Asadi degan kishi ufchistiki kiyimni ko'targan holda qo'pib, "Ey Allohning payg'ambari, mening shularning qatoridan bo'lishim uchun Allohga duo qilsang" dedi. Peygamber aleyhisselam ey Allah onu ularının qatoridan qilsang dedi. Andan ansarlarning ichidan bir kishi qo'pib, ey Allohning payg'ambari, meningmi ularning qatoridan bo'lishim uchun Allohga duo qilsang dedi. Peygamber aleyhisselam Ukasha sendan chaqqan chiqdi dedi. Peygamber aleyhisselamning ummatning ortiqchiligini ve u ummat Allah Taolaga eng hurmatli ve dünya oxiratdagi eng yaxshi ummat ekanligini bayon qilib kelgan boshqa bir turdagi hadislar. İmam Ahmad Jabir radhiyallohu anhu Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan mening ummatimdan menga ergashgan kishining qiyomat kuni jannatga kiradigan kishilarning 4dan biri bo'lishini umid qilaman. Shuning bilan biz Allohu akbar deb takbir etdik. Peygamber aleyhisselam men sizlarning jannatga kiradigan kishilarning 3dan biri bo'lishinglarni umid qilaman dedi. Biz Allohu akbar deb aytdik. Peygamber aleyhisselam men sizlarning jannatga kiradigan kishilarning yerim bo'lishinglarni umid qilaman dedi. İmam Buxoriy ve Muslim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan rivoyat qildiki, Peygamber aleyhisselam bizga sizlar jannatga kiradigan kishilarning 4dan biri bo'lishinglarga rozi bo'lamsizlar dedi. Shuning bilan biz Allohu akbar deb takbir etdik. Ondan Peygamber aleyhisselam sizlar jannatga kiradigan kishilarning 3dan biri bo'lishga rozi bo'lamsizlar dedi. Ondan biz yana Allohu akbar deb takbir etdik. Peygamber aleyhisselam hakikaten men sizlarning jannatga kiradigan kishilarning 4dan biri bo'lishinglarni umid qilaman dedi. İmam Ahmad Burayda radhiyallohu anhudan rivoyat qiladi-ki, Peygamber aleyhisselam mundaq dedi. Jannatga kiradigan kishilar 120 sep bo'ladi. Uning 80 sepi bu ummatdan bo'ladi. Abdurazzaq Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Peygamber aleyhisselamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz dunyoga eng oxirida keldik. Qiyomat kuni eng oldida kelamiz. Jannatga boshqalardan burun kiramiz. Lekin bizdan ilgari o'tgan kishilarga bizdan burun kitob berildi. Bizga ulardan keyin berildi. Qur'onda Allah Taala o'z irodasi bilan ular ixtilof qilishib qolgan haqiqatga bizni boshladi. Ular juma kunida ixtilof qilishib qolgan edi. Musulmon emas kishilar juma kunida bizga ergashguchidir. O kunning ertasi, ya'ni shanba kuni yahudiylar uchundir. O'gini, ya'ni yakshanba kuni xristianlar uchundir. Bu hadislarning hammasining ma'nosi Allah Taolaning tövəndə kelgan oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Ey Muhammed ümmeti, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'i chiqarilgan yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'sadigan, Allohga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. Bu ummatning ichida bu sifatlar bilan sifatlangan kishi ular bilan birga mushu madiylar va maqtashlarning ichiga kirdi. Bu vaqtda Qatada mundaq deydi. Biz Ömer ibn Xattab radhiyallohu anhuning bir hejda kishilarning aldirayotganini ko'rib, "Ey Muhammad ummati, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'i chiqarilgan eng yaxshi ummatsizlar" degan oyatni o'qiganligi. Ondan kimki o'zining bu ummatdan bo'lganligi uchun xursand bo'lsa, u Alloh taolaning bu ummat bo'lgan shartni ado qilsin deganligini angladik. Bir kishi bu sifatlar bilan sifatlanmasa, Alloh taolo ayblagan ahli kitoblarga o'xshab qoladi. Allah Taala ahli kitobni ayblab mundaq dedi.
Ular o'zlari qilgan yomon ishlaridan bir-birini to'smaydi. Sura Maida 79-oyat. Shunga Alloh taolo bu ummatni bu sifatlar bilan maqtab bo'lib, ahli kitobni ayblashga boshlab mundoq deydi. Agar ahli kitob, ya'ni yahudiylar, nasoralar iymon Isa, ya'ni Muhammad alayhissalomga nozil qilingan vahiyga ishonsa, ular uchun dunyo va oxiratda albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlar bor. Ularning to'lisi fosiqlardir. Ya'ni ularning ichida Alloh taologa sizlarga tushirilgan Qur'onga va o'zlariga tushirilgan kitoblarga ishonganlar ozdir. Ularning ko'p qismi ozg'unlik, kufrlik, fosiqlik va osiylik ichidadir. Bismillahirrohmanirrohim. Musulmonlarning ahli kitob ustidan g'alaba qildiganligiga berilgan xush bishorat to'g'risida. Alloh taolo mu'min bandalariga ahli kitob kofirlarining ustidan g'alaba qildiganligini xabar berib mundoq deydi. Ular sizlarga azor berishdan boshqa hech qanday ziyon zahmat yetkazolmaydi. Agar sizlar bilan urushsa, sizlarga orqasini qilib qochadi. Undan ularga yordam berilmaydi. Amaliyotda shuningdek bo'ldi. Haqiqatan Alloh taolo Xaybar kuni Xaybardagi yahudiylarni xorladi va bosh ekkizdi. Shuningdek ulardan ilgari Madinadagi yahudiylardan Bani Qaynuqa, Bani Nazir, Banu Qurayz qabilalarining yahudilarini bosh ekkizdi. Shuningdek sahobalar Shamdagi xristianlarni tarmar qildi va ulardan Shamning hukmronligini mangulik tortib oldi. İsa alayhissalom tushib xristianning belgisi bo'lgan kristni sundirib, cho'chqini o'ltirib, jizyani bekor qilib, islomdan boshqasini qabul qilmay va Muhammad alayhissalomning shariati bilan hukm qilg'uchilik islom guruhi Shamda mangulik bo'ldi. Ularning qayerda bo'lmasin, Allohning va musulmonlarning himoyasida bo'lganlaridan boshqalari xorliqqa bitib qoldi. Ya'ni ular qayerda bo'lsin, Alloh taolo ularga qutulmaydigan xorliq va izlashni bitiryapti. Lekin ahli kitoblarning ichidan o'z dinida qilib jizya to'lashni va islom dinining hukmlarini yurgizishni qabul qilganlar yoki ahdi tuzishganda va asarlarini bartaraf qilganda musulmonlardan birining kepilligiga o'tganlar xorliq va izlash bitilganlarning sirtida qoldi. Olimlarning bir rivoyatiga asosan musulmon qulmi ahli kitobga kepil bo'la oladi. İbn Abbas radhiyallohu anhu Alloh taolaning bu oyatining ma'nosi haqida mundoq deydi. Ya'ni Alloh taolo va kishilardan bo'lgan ahdi bilan deganlik bo'ladi. dedi. Mujahid, Ikrama, Ata, Zakhak, Hasan, Qatada, Sudi va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi shunga o'xshash dedi. Allohning g'azabiga uchirdi, muhtojlikqa cho'mdi. Ular shunga haqliqdir. Ularning shundoq bo'lishi taqdirda va shariat hukmida bitilib ketgandir. Shun Alloh taolo mundoq dedi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari va payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari uchundir. Ya'ni ularni mushundoq bo'lishga ilib borgan sabab ularning o'zini cho'ng tutishi, tajovuzchilik va hasad qilishdir. Shuning bilan ularning oqibati oxiratning xorliqiga tutishadigan xorliq va muhtojlik bo'ldi. Ularning Allohning farmonidan chiqib ketganliklari va Allohning cheklamasidan eshib ketganliklari uchundir. Ya'ni ularning Alloh taolaning oyatlariga kafir bo'lganligi, payg'ambarlarni o'ltirganligi, Alloh taolaning buyrug'iga osiylik qilganligi, Alloh taolaning cheklagan ishlarini qilganligi va Alloh taolaning shariatiga tajovuz qilganligi sababidandir. Alloh bizni uningdan saqlasin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bir xil emas. Ahli kitobdan, ya'ni yahudiylar, nasoralardan kechillari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Ular Allohga va oxirat kuniga ishonadi. Yaxshi ishlarga buyuriydi, yomon ishlardan to'sidi, xayrli ishlarni qilishga oldiraydi. Ana shular yaxshilardandir. Ular har qanday yaxshilikni qilsin, u bekor ketmaydi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Shubhasizki kofirlarning mollari, ballari Allohning azobi oldida hargiz hech narsaga dald bo'la olmaydi. Ular do'zax ahlidir. Do'zaxda mangu qoladi. Ularning bu dunyoda riyo qilib bergan sadaqalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning ziroatiga tegib, uni nobud qilib etgan sovuq shamolga o'xshaydi. Egillarining gunohi tufaylidan nobud qilingan bu ziroatga o'xshash Alloh ularning yaxshi amallarini barbod qiladi
Ularga Allah zulüm qilmadi va lekin ular o'zlariga o'zlari zulüm qildi. Sura Al-Imron 113, 114, 115, 116, 117 oyat to'g'risida. Ahli kitob ichidan musulmon bo'lgan kishining ortiqchiligi to'g'risida. Muhammad ibn Ishaq va boshqalar Ibn Abbos radhiyallohu anhumani mundaq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan bu oyatlar Abdullah ibn Salam, Asad ibn Ubayd, Sa'laba ibn Sa'ya, Usayd ibn Sa'ya va undan boshqa ahli kitob olimlaridan iymon keltirgan kishilar to'g'risida tushdi. Ya'ni ahli kitoblarning ichidan ilgari ayiblanib o'tgan kishilar bilan ularning ichidagi musulmon bo'lganlar barobar emas. Shunga Alloh taolo mundaq dedi: ular bir xil emas. Ya'ni ularning hammasi barobar emas, balki ularning ichida mu'minlarmi va zolimlarmi bor. Shuning uchun Alloh taolo mundaq deydi: ahli kitobdan, ya'ni yahudiylar, nasoralardan kechalari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Ya'ni ahli kitobning ichida Alloh taolaning buyrug'i bilan mangadigan, shariatiga bo'ysunadigan, payg'ambariga ergashadigan, kechalari tahajjud namozi o'qiydigan, namozlarida Qur'on o'qiydigan kishilarmi bor. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavratga va Injilga ishonadiganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Sura Al-Imron 199-oyatning bir qismi. Ular har qanday yaxshilikni qilsin, u bekor ketmaydi. Balki Alloh ularga to'liq mukofot beradi. Alloh taqvodorlarni obdan biladi. Ya'ni har qanday kishining qilgan amal ibodati maxfiy bo'lmaydi va yaxshilik qilgan kishining ajri bekor ketmaydi. Ondan Alloh taolo mushriklarning kofirlaridan xabar berib mundaq deydi: shubhisizki kofirlarning mollari, bolalari Allohning azobi oldida hargiz hech narsaga dol bo'lolmaydi. Ya'ni Alloh taolo kofirlarni azoblamoqchi bo'lganda, Alloh taoloning azobidan ularning mol-mulklari va bolalari qutuldira olmaydi. Ular do'zax ahlidir. Do'zaxda mangu qoladi. Kofirlarning qilgan sadiqasi to'g'risida. Allah kofirlarning qilgan sadiqasi haqida misol keltirib mundaq deydi: ularning bu dunyoda riyo qilib bergan sadiqalari o'zlariga zulm qilgan bir qavmning ziroatiga tegib uni nobud qilib o'tgan sovuq shamolga o'xshaydi. Hatta bu oyatdagi sovuq shamol degan so'zning ma'nosi ushshuk va mo'ldir deganlik bo'ladi, dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu va Mujahid kuydiriladigan o't deganlik bo'ladi, dedi. Bu Ibn Abbos radhiyallohu anhuning burun degan so'zi bilan o'xshashdir. Chunki qattiq sovuq shamol xususan mo'ldir ziroat va mevalarni xuddi bir narsani o't kuydirganda kuydirib o'tadi. Ya'ni qattiq sovuq shamol yoki o't pishqili oz qolgan ziroatlarga tushsa, ziroatlarni vayron qilib, uning mevasini yoki dinini to'kib o'tadi. Shuning bilan ziroatlarning egsi hosilga eng muhtoj bo'lgan vaqtda undan ayrilib qoladi. Xuddi bu ziroatning mevasi yo'qib ketganiga o'xshash, Alloh kofirlarning bu dunyoda qilgan amal ibodatlarining savobini yo'q qilib o'tadi. Shuningdek, ular yaxshi amallarini asqatmaydigan narsalar orqali elib bordi. Ularga Alloh zulm qilmadi, va lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler, özаңlardan bo'lmaganlarni, ya'ni munofiqlarni sirdosh qilib olmanglar. Ular sizlarga buzg'unchilik qilishda bo'shanglik qilib qolmaydi. Ular sizlarning mushaqqat qilishinglarni orzu qiladi. Ularning dushmanligi eg'izlaridan ma'lum bo'lib turadi. Ularning dillarida yo'shirgan dushmanligi texim cho'ngdir. Shubhisizki, agar tushunadigan bo'lsanglar, sizlarga nurg'un oyatlarni bayon qildik. Ey mu'minlar jamoasi, sizlar ularni do'st tutasizlar. Ular sizlarni do'st tutmaydi. Sizlarga bo'lgan dushmanlikni yo'shirin tutadi. Sizlar hamma samoviy kitobga ishonasizlar. Shundoq turuqli ular sizlarni o'ch ko'radi. Ular sizlar bilan uchrashganda iymon etdik deydi. O'zlari yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan achchiqdan barmoqlarini tishlaydi. Ey Muhammad, aytqinki, achchiqinglar bilan o'linglar. Ya'ni Alloh o'lganlarga qadar achchiqinglarni davomlashtirsin.
Allah haqiqatan dillardagini bilguchidir. Agar sizlarga kamchilik, mo'lchilik, nusrat, g'animat qatorliq biror yaxshilik yetsa, ular buningdan qayg'uradi. Agar sizlarga ig'irchilik, qahatchilik va mag'lubiyat qatorliq biror yomonlik yetsa, ular buningdan xushal bo'ladi. Agar sizlar ularning arziyatiga sabr qilsanglar va so'zinglarda, harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, ularning hiylasi sizlarga qilchi ziyon yetkazolmaydi. Allah ularning qilmishlarini haqiqatan to'liq bilguchidir. Sura Al-Imron 118, 119, 120 oyat to'g'risida. Müminlerden boshqani sirdosh tutmaslik to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mümin bandalarini munofiqlarni sirdosh tutishdan to'sdi. Munofiqlar müminlarga buzg'unchilik qilishdan bo'shanlik qilmaydi. Ya'ni ular o'zlarining butun kuchi va butun hiyla-mekanlarini ishga silib, sizlarga qarshilik qilish va zarar yetkazishga tirishadi. Müminlarning qiyinchilikda va jafo mushaqqatda qilishini orzu qiladi. O'zinglardan bo'lmaganlarni, ya'ni munofiqlarni sirdosh qilib olmanglar, ya'ni boshqa dinliklarni sirdosh qilib olmanglar. İmam Buxoriy, Nasa'iy va boshqalar Abu Sa'id radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah avatgan har bir payg'ambar qo'yib qo'ygan har bir o'rin basar uchun ikki sirdosh bo'ladi. Bir sirdosh uni yaxshilik buyuradi, uningga rag'batlantiradi. Ya'ni bir sirdosh uni yomonlik buyuradi va uningga qiziqtiradi. Yomonlikqa buyuradigan sirdoshning yomonligidan saqlanib qolgan kishi haqiqatan uni saqlab qolgan kishidir. İbn Abu Hatim İbn Abu Dahqananing mundaq deganligini rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhuga biri Hira degan yerlik bir katib bola bor ekan, sen uni o'zingga katib qilib olsang bo'lmamdi deganda, u unda qilsam mu'minlardan bo'lmagan birini sirdosh qilib olgan bo'laman dedi. Oyat bilan bu asarda musulmonlarning dushmanlarga yetib qilishidan qo'rqadigan, ularning ichki ishlarini va sirlarini bilib qolgan yerda katiblik va shunga o'xshab boshqa ishlar uchun zimmiylarni ishlatishning durust emasligiga paket bordir. Shuning uchun Alloh taolo bunday deydi. Ular sizlarga buzg'unchilik qilishda bo'shanlik qilib qolmaydi. Ular sizlarning mushaqqat qilishinglarni orzu qiladi. Alloh taolo bunday dedi. Ularning dushmanligi ig'izlaridan ma'lum bo'lib turadi. Ularning dillarida yoshirgan dushmanliklari texmi cho'ngdir. Ya'ni islom va musulmonlarga dillarida yoshirgan dushmanlik va adovat ular so'zlayotganda diqqatsizlikdan ularning tillarida va yuzlarida oshkor bo'lib qoladi. Bu aqlli kishi uchun maxfiy emas. Shu Alloh taolo bunday deydi. Agar tushunadigan bo'lsanglar, sizlarga nurg'un oyatlarni bayon qildik. Ey mu'minlar jamoasi, sizlar ularni do'st tutasizlar, ular sizlarni do'st tutmaydi. Ya'ni ey mu'minlar, munofiqlarning sizlarga oshkor qilgan iymoni uchun ularni do'st tutasizlar. Halbuki ular ichidimi, teshidimi sizlarni do'st tutmaydi. Sizlar hamma samoviy kitobga ishonasizlar. Shundoq turuqli ular sizlarni o'ch ko'rdi. Faqat sizlar Alloh taolo tushirgan kitobga shak qilmaysizlar. Ular shak qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni sizlar o'zinglarning kitobiga, ularning kitobiga va uningdan ilgari tushgan kitoblarga iymon etasizlar. Ular sizlarning kitobinglarga iymon etmaydi. Aslida sizlarning ularni yomon ko'rishinglar haqliqdir. Ular sizlar bilan uchrashganda iymon etdik deydi. O'zlari yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan ochiqlikdan barmoqlarini tishlaydi. Bu munofiqlarning holidir. Ular Alloh taolo o'zlari yolg'iz qolganda sizlarga bo'lgan ochiqlikdan barmoqlarini tishlaydi degan oyatida bayon qilgandek, sirtqi ko'rinishda mu'minlarga iymon etgan kishilarda ko'rinishga tirishadi. Lekin amaliyotda bo'lsa ular mu'minlarning dushmanidir. Ey Muhammad, aytqinki, ochiqinglar bilan o'linglar. Ya'ni Alloh o'lguninglarga qadar ochiqinglarni davomlashtirsin. Alloh haqiqatan dillardagini bilguchidir. Ya'ni sizlar mu'minlarga qanchalik hasad qilib ochiqlansanglar bilan sizlar Alloh taolaning o'zining ne'matini
mo'min bandalariga to'liq berdiganligini va dinni mukammal qilib berdiganligini, o'zining so'zi bo'lgan Qur'onni va dinni ustun qildiganligini cho'qim bilib qo'yinglar va achchiqda bo'g'ilib o'linglar. Alloh haqiqatan dillardagi bilguchidir. Ya'ni sizlar mo'minlarga qarta dillaringlarda saqlagan o'chmanlik, hasad va adovatni Alloh taolo bilguchidir. U sizlarni dunyoda sizlar arzu qilgan narsadan boshqasini berish bilan oxiratda do'zaxdagi mangulik azob bilan jazolaguchidir. Agar sizlarga kengchilik, mo'lchilik, nusrat, g'animat qatorliq biror yaxshilik yetsa, ular buningdan qayg'uradi. Agar sizlarga ig'irchilik, qahatchilik, mag'lubiyat qatorliq biror yomonlik yetsa, ular buningdan xushal bo'ladi. Bu holat, ya'ni mo'minlarga mo'lchilik va yordam yetsa, ularning soni ko'payib va yordamchilari kuchaysa, munofiqlar o'sal bir holatga tushib qoladi. Agar musulmonlarga biror xatar yetsa yoki Alloh taolaning hikmati uchun Uhud urushida bo'lgandek dushmanlar musulmonlarning ustidan g'alaba qilsa, munofiqlar xushallanib ketadi. Bu ularning mo'minlarga bo'lgan o'chmanligining nihoyatda kuchli ekanligini bildiradi. Alloh taolo mo'min bandalariga mundaq deydi: agar sizlar ularning arziyatiga sabr qilsanglar va so'zinglarda, harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, ularning hiylasi sizlarga qilch zan yetkazolmaydi. Ya'ni bu Alloh taolo ularni sabr qilish, taqvodorlik qilish va ularning dushmanlarini hamma tarafdan qo'rshab turadigan Rabbiga tavakkul qilish bilan yomon kishilarning ziyonkashligidan va buzuqlarning hiylasidan saqlanishga qilingan tavsiyadir. Alloh taolo hammaga qodirdir. U xohlagan narsa bo'ladi, xohlamagan narsa bo'lmaydi. Hamma narsa uning taqdir qilinishi va uning xohishi bo'yicha bo'ladi. Alloh taologa tavakkul qilgan kishiga Alloh taolo yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan Uhudga chiqib, mo'minlarni urush saplariga o'rinlashtirding. Alloh so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. O'z vaqtida sizlardan ikki guruh, Bani Salama aymiqi bilan Bani Harisa aymiqi ojizlik ko'rsatmoqchi, ya'ni qo'rqib urush maydonidan qaytmoqchi bo'ldi. Alloh ularning madadkori edi. Mo'minlar jami ahvol va jami ishlarida Allohga tavakkul qilsin. Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi, holbuki sizlar kuchsiz edinglar. Soninglar va qurolinglar oz edi. Allohning sizlarga bergan nusratiga shukr qilish yuzidan Allohdan qo'rqinglar. Uhud urushining bayoni Sura Al-Imron 121, 122, 123 oyat to'g'risida. Uhud urushining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Uhud urushini va uningga qatnashgan mo'minlarning sinag'anligini, mo'minlar bilan munofiqlarning oraliqini ayirish uchun va sabr qiluvchilarning sabrini bayon qilib keldi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan, Qatada, Sudi va boshqalar bu oyatda so'zlangan voqealikdan ko'p sondagi ulamolarning ko'z qarashiga asoslanganda Uhud urushi maqsad qilingan dedi. Uhud urushi Hijrining 3-yili Shavvol oyining ma'lum bir shanba kuni bo'lgan. Ikrama Shavvol oyining o'rtadagi shanba kunida bo'lgan dedi. Bu urushning sababi 1 yil ilgari Badr urushida mushriklarning katta boshlari o'ldirildi. Abu Sufyonning yetakchiligidagi savdo karvoni salomat qoldi. Ularning karvonlari Makka ga qaytganda Badr urushida o'ldirilgan kishilarning bolalari va o'ldirilmay saqlangan boshqalar Abu Sufyonga "Sen bu mollarni Muhammad bilan urush uchun ishlatgan" dedi. Abu Sufyon bunun qo'shildi. Shuning bilan ular Habash va boshqalardan bo'lib 3000 ga yaqin odam to'plab urush uchun Madina tarafga qarab yo'lga chiqdi. Ular Madinaning udulidagi Uhud tog'iga yaqin bir yerga kelib tushdi. Payg'ambar alayhisalom juma namozini o'qib bo'lib, Malik ibn Amir deb atalgan Banu Najjarlik bir kishining namozini tushirdi va kishilarga urush uchun dushmanlarning oldiga chiqish yoki chiqmay Madinada turaverish to'g'riliq maslahat soldi. Abdullah ibn Ubay degan munofiq Madinada turishga maslahat ko'rsatib, agar kofirlar Uhudning qishiga tushgan o'rinda tursa, o'zlari uchun foydasi o'rinda turgan bo'ladi. Agar ular Madinaga urushga kirsa, erlar ularga qarshi urush qiladi. Ayollar va kichik bolalar o'g'izlarga chiqib olib, ular tosh otadi. Agar ular Madinaga kirmay qaytib ketsa, ziyon tortgan holat qaytib ketadi dedi. Boshqa tarix kitoblarida bu so'zni asli degan kishi Payg'ambar alayhissalomdir. Munofiqlarning boshqa Abdullah ibn Ubay urushdan qochib Payg'ambar alayhissalom shu fikrga qo'shilgan deb bayon qiladi. Bu qismning bosh oyog'idagi mazmunlar shuni isbotlaydi. Sahobalarning ichidan
Bədir uruşa qatnaşalmagan bir türküm kişiler ularning oldiga chiqishga maslahat berdi. Ondan Payg'ambar alayhisalom uyga kirib urush kiyimlarini kiyib chiqdi. Ularning ba'zisi biz Payg'ambar alayhisalomni majburlab qo'ydikmi qandoq deb pushaymon qilib, Payg'ambar alayhisalomga ey Allohning payg'ambari, agar xohlasang ularning oldiga chiqmay Madina tursaq dedi. Payg'ambar alayhisalom bir payg'ambar jang kiyimlarini kiyib bo'lganda Alloh uningga hukm qilg'uchilik, ya'ni urushib bir taraf bo'lmoqchilik, uning orqaga qaytishi durust emas dedi. Shuning bilan Payg'ambar alayhisalom mingga yaqin sahobasi bilan urushga otlandi. Yo'lning yarmiga kelganda Abdullah ibn Ubay degan munofiq Payg'ambar alayhisalomning so'ziga qo'shilmaganligiga achchiqlanib, askarlarning 3dan birini elib qaytib ketdi. U va uning odamlari musulmonlar bugun biz sizlarning urushganliklaringizni bildigan bo'lsak, albatta biz sizlarga agshatdik va lekin biz bugun sizlarni urushmaydi deb qaraymiz dedi. Qolgan askarlar bilan Payg'ambar alayhisalom yo'lini davomlashtirib, Uhud tog'ining Madinaga yaqin bir jilqidagi tuzlanligiga kelib tushdi. Payg'ambar alayhisalom askarlarni Uhud tog'i tarafiga orqasini qilib turg'izib, biz urushga buyruq bermoqchi, hech kim urushmasin dedi. Payg'ambar alayhisalom 700 ga yaqin sahobalar bilan urushga tayyorlandi. O'qiya qo'shinining Bani Amr ibn Avfning qarindishi Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildi. Shu kuni o'qiyachilarning soni 50 edi. Payg'ambar alayhisalom ularga: "Sizlar bizni kofirlarning otliq qo'shinida mudofaa qilinglar. Biz sizlarning tarafinglarda hujumga uchrab qolmaylik. Agar biz g'alaba qilsakmi yoki ular g'alaba qilsa-mu, sizlar o'rninglarda ching turinglar. Agar qo'shinlarning jasadimizni elib qochganligini ko'rsanglarmi, sizlar o'rninglardan hargiz midillamanglar" dedi. Payg'ambar alayhisalom ikki urush kiyimi kiygan edi. Bayroqni Bani Abduddarning qarindishi Mus'ab ibn Umayrga berdi. Payg'ambar alayhisalom o kuni ba'zi kichik bolalarga jangga chiqishga ruxsat qildi va ba'zilarga Uhud urushidan 2 yilga yaqin vaqt o'tgandan keyin Xandak urushida urushga chiqishga ruxsat qildi. Quraysh kofirlari 3000 kishi bilan urushga tayyorlandi. Ular bilan birga bir tarafdan o'rinlashtirilgan 200 otliq qo'shin bor bo'lib, otliq qo'shinning o'ng qismiga Xolid ibn Valid, so'l qismiga Ikram ibn Abu Jahl qo'mondan edi. Bayroqni Bani Abduddarga berdi. Ikki tarafning oraliqida bo'lgan urushni Alloh taolo xolisa o'z o'rnida bayon qilamiz. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan Uhudga chiqib mu'minlarni urush sablariga o'rinlashtirding. Ya'ni sahobalarning o'rinlarida turg'izib urushga buyurganda ularni o'ngga va so'lga ayirsan. Alloh so'zinglarni anglab turg'uchidir, ahvolinglarni bilib turg'uchidir. Ya'ni Alloh sizlarning so'zinglarni anglovchidir va dillaringlardagini bilguchidir. O'z vaqtida sizlardan ikki guruh, ya'ni Bani Salama aymaqi bilan Bani Harisa aymaqi ajizlik ko'rsatmoqchi, ya'ni qo'rqib urush maydonidan qaytmoqchi bo'ldi. Alloh ularning madadkori edi. Mu'minlar jimi ahvol va jimi ishlarida Allohga tavakkul qilsin. Imom Buxoriy Jabir ibn Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat bizning haqqimizda tushgan. Biz Banu Harisa va Banu Salama deb ikki guruh edik. Bu oyatda Alloh taolaning Alloh ularning madadkori edi degan so'zining bo'lganligi uchun bu oyatning bizning haqqimizda tushganligi meni xursand qiladi. Badri urushida musulmonlarning soni oz, tayyorligi oddiy turuqliq, Alloh taolaning yordami bilan g'alaba qilganligini eslatish to'g'risida. Alloh sizlarga Badrida nusrat ato qildi. Ya'ni Badrida urush Hijrining 2-yili Ramazon oyining 17-kuni, ya'ni juma kunida yuz bergan edi. U kunda musulmonlarning soni oz bo'lsa-mu, Alloh taolo islomni va musulmonlarni aziz qilgan. Shirik keltirishdek ozg'unlik yo'lini yo'q qilib, haq bilan nohaq oraliqini ayirgan kundir. Bu kuni musulmonlarning soni 310 edi. Ularning ichida 2 otliq, 70 to'g'ilak, qolganlari piyoda edi. Ularda zarur bo'lgan tayyorliklar to'liq emas edi. U kuni kofirlarning soni 900 dan minggacha edi. Ular to'mir kiyim va qalpoq kiygan, to'liq tayyorlangan bo'lib, jang otlarining ustida edi. Shundoq bo'lsa-mu, Alloh taolo payg'ambarini aziz qildi. Vahiysini oshkor qildi, ya'ni dinni ustun qildi. Payg'ambar alayhisalom va uning agashgan mu'minlarning yuzlarini yo'riq qildi. Shayton va uning agashuvchilarini barbod qildi. Shuning uchun Alloh taolo o'zining mu'min taqvodor bandalariga bergan ne'matlarini eslatib mundoq dedi: Alloh sizlarga Badrida nusrat ato qildi. Halbuki sizlar kuchsiz edinglar, soninglar va qurolinglar oz edi. Alloh sizlarga bergan nusratga shukr qilish uchun Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni sizlarning soninglar oz edi. Ular bilib qo'ysinki, yordam haqiqatan Alloh tarafidan keladi. Hargiz sonning ko'pligi tayyorlikning to'liqligi bilan bo'lmaydi.
Şuna Allah Taala yana bir oyatda mundaq dedi. Allah sizlarga nurg'un jang maydonlarida va Hunayn kunida, ya'ni jangida haqiqatan yordam berdi. Ayni vaqtda soninglarning ko'pligidan xushallanib ketdinglar. Ya'ni bugun bizning sonimiz ko'p, mag'lub bo'lmaymiz dedinglar. Bu chaqda sizlarning soninglar 12 ming, dushmaninglarning soni 4 ming edi. Soninglarning ko'pligi sizlarga qilch asqatmadi. Qattiq qo'rqininglardan keng zimin sizlarga tor tuyuldi. Ondan mag'lub bo'lib Rasulullohni ozg'in mo'minlar bilan tashlab arqonlarga qarab qaçdinglar. Ondan Alloh payg'ambarga va mo'minlarga marhamat qilib xotirjamlik bag'ishladi. Sizlarga qo'shinlarni, ya'ni sizlarga yordamga farishtalarni tushirdi. Ularni sizlar ko'rmadinglar. Shuning bilan sizlar g'alaba qildinglar. Alloh kofirlarni o'ldirilish va asar inilish bilan azobladi. Kofirlarning jazosi ana shu. Shuningdan keyin Alloh xohlagan odamga tavbani nasib qiladi. Ya'ni islom diniga kirishga muvaffaq qiladi. Alloh nihoyatda mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Tavba 25, 26, 27 oyatgacha. Badri degan atalg'u Makka bilan Madina oralig'idagi bir quduq bilan atalgan mahalla bo'lib, u quduqni qazgan Badr ibn Narin degan kishining nomi bilan atalgan. Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminler, cazanını qatma-qat oshirib yemanglar. Maqsadinglarga erishish uchun Allohdan nahiy qilingan ishlarni tark etib qo'rqinglar. Kofirlar uchun tayyorlangan do'zaxdan, ya'ni do'zaxga kirishga sabab bo'lgan yomon ishlardan saqlaninglar. Sizlarga rahmat qilinishi uchun Alloh va payg'ambarga itoat qilinglar. Parvardigoringlarning mag'firatiga va taqvodorlar uchun tayyorlangan kengligi osmon zamincha keladigan jannatga oldiringlar. Taqvodorlar kengchilikdimi, qisqinchilikdimi, Alloh yo'lida pul-mol sarf qiladiganlar, o'z uch ilishqa qodir turuqliq ochiqini yutadiganlar, yomonlik qilgan yoki bo'zaq qilingan kishilarni kechirib o'tadiganlar, Allah yaxshilik qilguvchilarni do'st tutadi. Kechiradiganlardir. Allah yaxshilik qilguvchilarni do'st tutadi. Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohini kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Ularning yana yuqorqi xislatlarga ega kishilarning mukofoti Parvardigor tarafidan bo'lgan mag'firat va astidan ustonlar iqtiradigan jannatlardir. Bu yerlarda ular mangu qoladi. Yaxshi ish qiluvchilarning erishadigan savobi nimliga yaxshi. Sura Al-Imron 130-oyatdan 136-oyatgacha. Jazonining mutlaq haromligi to'g'risida. Allah Taala mümin bandalarini jazoni xo'rlik qilish va jazoni qatma-qat yeyishdan to'sdi. Ular islom kelishidan ilgari ki mezgilda birarsiga qarz bersa, qarzning vaqti to'shqanda qarz olgan kishiga qarzni qaytarolmasa uning o'sim bilan qo'shib bergan deydi. Agar qarz olgan kishi qarz o'z vaqtida qaytarolmasa, qarzni o'sim bilan qaytaradi. Bu har yili shunday davomlashaveradi. Oxirida ozroq pul qatlanib hatta nihoyatda jiq pulga aylanib qoladi. Allah Taala bandalarining dunyo va oxiratdan jannat tepish uchun ularni taqvodorlik qilishga buyurdi. Ularni do'zaxdan qo'rqitib, ogohlantirib mundoq dedi. Kofirlar uchun tayyorlangan do'zaxdan, ya'ni do'zaxga kirishga sabab bo'lgan yomon ishlardan saqlaninglar. Sizlarga rahmat qilinishi uchun Allohga va payg'ambarga itoat qilinglar. Yaxshi ishlarni qilishga va jannatga erishishga rag'batlantirish to'g'risida. Allah Taala mu'minlarni yaxshi ishlarni qilishga va Alloh taologa yaqin bandalardan bo'lishga rag'batlantirib mundoq deydi. Parvardigoringlarning mag'firatiga va taqvodorlar uchun tayyorlangan, ya'ni kofirlarga do'zax tayyorlangandek, mu'minlarga tayyorlangan kengligi osmon zamincha keladigan jannatga oldiringlar. Bu oyatning ma'nosi jannatning bek uzun ekanligiga bishoratdir. Xuddi jannatning to'shaklarining sifatidagi ular astarlari qalin tovardan bo'lgan to'shaklarga yo'lindi. Sura Rahman 54-oyatning bir qismi. Degan oyatdagi agar jannatning to'shaklarining astarlari qalin tovardan bo'lsa, tesha nimadan bo'ldigando deganga o'xshash. Bu oyatning ma'nosi jannatning kengligi uning uzunligiga o'xshashdir.
Chunki jannatda arshning ostidagi bir gumbazdir. Gumbaz shakllik narsaning kengligi uning uzunligi bilan o'xshashdir. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: sizlar Alloh taolodan jannatni so'ranglar, Firdavs degan jannatni so'ranglar. Haqiqatan Firdavs jannatlarning eng ustidagisi va eng oliysidir. Uningdan jannatlarning iriq o'stanglari ikilib chiqadi. Uning o'g'isi Rahmon taoloning, ya'ni Rahmon sifatli Alloh taoloning taxtidir. Bu oyatning ma'nosi Alloh taoloning Parvardigoringlarning mag'firatini, kengligi osmon zimindek kelgan jannatni qo'lga keltiringlar degan oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Sura Hadid 21-oyatning bir qismi. Bazzar Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, Alloh taoloning kengligi osmon zimincha keladigan jannatga oldiringlar degan oyatiga qaraganda, jannatning kengligi osmon zimincha bo'lsa, do'zax qayerda deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: kechini ko'rmadingmi? Kecha kelib hamma narsani qoplasa, ya'ni hamma narsani qorong'ulikning qo'yniga olsa, kunduz qayerda dedi. U kishi Alloh xohlagan yerda dedi. Payg'ambar alayhissalom shuningdek do'zaxmi Alloh taolo xohlagan yerda bo'ladi dedi. Bu hadis ikki xil ma'noni ifodalab beradi. Uning bir ma'nosi kunduzda. Biz kechining qayerdaligini bilmasakmi, bilmaganligimiz kechining yo'qligini ifodalaydi. Shuningdek do'zaxmi Alloh xohlagan bir yerda bo'ladi. Ya'ni bir ma'nosi kunduz olamning bir tarafida bo'lsa, kecha ya'ni bir tarafida bo'ladi. Shuningdek jannat osmonlarning ustidagi, arshning ostidagi eng oliy bir yerda bo'lsa, do'zaxning eng tuvan bir yerda bo'ladi. Undaq bo'lgan ekan jannatning osmon zaminning kengligidek bo'lishi bilan do'zaxning Alloh xohlagan bir o'rinda bo'lishining hech qanday qarama-qarshi yo'qdir. Alloh taolo jannatga kiradigan kishilarning sifatlarini bayon qilib mundaq deydi: taqvodorlar kamchilikdimi, qiyinchilikdimi Alloh yo'lida pul-mol sarf qiladiganlar, ya'ni qiyinchilik va kengchilik ixtiyoriy va ixtiyorsiz, sog'lom yoki kasallik holatida deganlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: mollarini kech-kunduz, ya'ni hamma vaqt yo'shurun va oshkor yo'sinda xayr-ihson qiladiganlar Parvardigoringning dargohida savob topadi. Sura Baqara 271-oyatning bir qismi. 274-oyatning bir qismi. Buning umumiy ma'nosi ularni Alloh taologa bo'ysunishdan, Alloh taoloning roziligini izlab sadaqa qilishdan va o'zlarining urug' tuqqanlari va boshqa kishilarga har xil yaxshiliklarni qilishdan hech qanday bir ish to'sib qololmaydi. O'ch ilishga qodir turuqliq, achchiqini yutadiganlar, yomonlik qilgan yoki bo'zaq qilingan kishilarni kechiradiganlardir. Ya'ni ular ochiq kelgan vaqtida ochiqini yutadiganlar va ochiqini yo'shirish bilan o'zlariga yomonlik qilgan kishini kechiradiganlardir. Imom Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: kishilarni yiqitgan kishi kuchli hisoblanmaydi, lekin haqiqiy kuchli odam ochiqlangan vaqtida o'zini tutib olgan kishidir. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhu madan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: bir kishi qarzdor faqir kishiga muhlat bersa yoki undan u qarzni kechirib etsa, Alloh uni jahannamning o'tidan saqlaydi. Agah bo'linglarki, haqiqatan jahannamning amali cho'ngdiki qattiq yerdir. Amali do'ngdiki qattiq yerdir degan so'zini 3 qatim takrorlagandan keyin agah bo'linglar, haqiqatan do'zaxning amali o'yladiki yumshoq yerdir. Baxtli odam fitnalardan saqlangan odamlardir. Bir bandaning ochiqini yutishi Alloh taoloning yaxshi ko'radigan bir ishdir. Bir banda Alloh roziligi uchun ochiqini yutsa, Alloh uning qalbini iymonga to'shqizadi. Imom Ahmad Sahli ibn Muazning dadasidan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: bir kishi ochiqini chiqarib olishga qodir turib, uni yutib etsa, Alloh taolo uni qiyomat kuni xaloyiqlarning oldida chaqiradi ham uningga hurlar ichidan xohlaganini tanlab olish ixtiyorligini berdi. Ibn Mardaviy Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: ochiqini besib olganlarga beriladigan savoblarning ichida Alloh taoloning roziligi uchun bir qatim ochiqini besib olgan kishining savobi eng kattadir. O'ch ilishga qodir turuqliq ochiqini yutadiganlar, ya'ni ular kishilarga ochiqlanmaydi, balki o'zlaridan kishilarning ranjib qilishidan saqlanadi. Kishilarga ochiqlanmaydiganligi bilan Alloh taolodan savob umid qiladi.
yomonlik qilgan yoki bo'za qilgan kishilarni kechiradiganlardir. Ya'ni ular kishilarning yomonliklarini to'sish bilan billa o'zlariga yomonlik qilgan kishini kechiradi. Ular dillarida bir kishiga yomonlik qilishni o'ylamaydi. Bu eng asl axloqdir. Shu Alloh taolo mundaq deydi. Alloh yaxshilik qiluvchilarni do'st tutadi. Hadisda mundaq deb keldi. 3 ish bor. Uning rostligiga qasam ichaman. Birinchisi qilgan sadaqa mol-mulkni kemaytilmaydi. Ikkinchisi Alloh taolo boshqalarning yomonligini kechirgan bandini aziz qiladi. Uchinchisi bir kishi Alloh taolo raziligi uchun kamtar bo'lsa, Alloh taolo uning martabasini ustun qiladi. Taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Ya'ni ular bir gunohni qilib qolsa, u gunohiga tavba qiladi va Alloh taoladan kechirib o'tilishini tilaydi. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi gunoh qilsa, undan u Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirsang desa, Alloh taolo bandam gunoh qildi, undan u gunohini kechiradigan va gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigorning borligini bildi. Men bandamning gunohini kechirib o'tdim deydi. Undan u kishi yana gunoh qiladi. Ondan Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirgin desa, Alloh taolo bandam o'zining gunohini kechiradigan va gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigorning borligini bildi. Cheksiz men bandamning gunohini kechirib o'tdim deydi. Ondan u yana gunoh qilib, Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirgin deydi. Alloh taolo bandam o'zining gunohini kechiradigan va uning gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigor borligini bildi. Cheksiz men bandamning gunohini kechirib o'tdim deydi. Ondan u yana gunoh qilib, Parvardigorim, haqiqatan men gunoh qilib qoldim, meni kechirgin deydi. Alloh taolo bandam o'zining gunohini kechiradigan va uning gunoh qilganligi uchun azoblaydigan Parvardigorning borligini bildi. Men sizlarni guvohlik qilaman, haqiqatan men bandamning gunohini kechirdim, u xolig'ini qilsin deydi. Abdurazzoq Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Alloh niyat etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi degan oyatga tushganda iblis shayton yig'lab ketgan edi. Gunohni kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Ya'ni Alloh taoladan boshqa bir gunohni kechira olmaydi. Ular qilmishlarini bilib turib davomlashtirmaydi. Ya'ni ular gunohlariga tavba qildi, Alloh taologa qaytdi. Gunohini davomlashtirmadi va qayta gunoh qilib qolsa-mu, uningga tavba qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid va Abdullah ibn Ubayd ibn Umayr mundaq deydi. Kimki tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qildi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi oyatining ma'nosi bilan o'xshashdir. Ular yana tavba qiluvchilar Allohning o'z bandalarining tavbasini qabul qilganligini bilmamdi. Sura Tavba 104-oyatning bir qismi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, undan Alloh taoladan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi, nihoyatda mehribon ekanligini ko'rdi. Imom Ahmad Abdullah ibn Amirdan payg'ambar alayhisalomning munbar ustida turib, mundaq deganligini rivoyat qiladi. Boshqalarga rahim qilinglar, sizlarmi rahim qilinsizlar. Gunohinglarning kechirilishini so'ranglar, gunohinglar kechiriladi. Kishilarning so'zlariga ergashuvchi kishilarga voy. Qilmishlarining yomonligini bilib turib davomlashtirgan kishilarga voy. Alloh taolo jannatga kiradigan kishilarning sifatlarini bayon qilib mundaq deydi. Ularning ya'ni yuqorqi xislatlarga ega kishilarning mukofoti Parvardigori tarafidan bo'lgan mag'firat va ostidan o'stanlar iqtirgan jannatlardir. Bu yerlarda ular mangu qoladi. Yaxshi ish qiluvchilarga erishadigan savob nima degan yaxshi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, o'z vaqtida sen mu'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa, ya'ni yetmamdi deydi. Shundoq, u yetidi. Agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib uni amriga itoat qilsanglar, dushman darhol hujum qilib kelganda Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam berdi. Alloh uni yana farishtalar orqali yordam berishini faqat sizlarga xushxabar bo'lsin va dilinglar shuning bilan xotirjam bo'lsin. Shuning bilan dushmanning sonining ko'pligidan qo'rqmasin deb qildi. Yordam faqat g'olib, hikmat bilan ish qilguvchi Alloh tarafidandir. Allohning yordami kofirlarning bir turkumini halok qilish uchun yoki ularni rasvo qilib, ularning umidsiz holda mag'lub bo'lishlari uchundir. Ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas.
Allah ya ularning musulmon bo'lsa tavbasini qabul qiladi, ya ular zolim bo'lganlik uchun kufrda ching tursa, ularni azobga duchor qiladi. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohning mulkidir. Allah xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Allah mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Al-Imron 124, 125, 126, 127, 128, 129 oyat to'g'risida. Farishtalar bilan yordam berish to'g'risida. Tafsirshunos olimlar bu va'daning, ya'ni farishtalar bilan yordam berishga qilgan va'daning Badr urushida bo'lganmi yoki Uhud urushida bo'lganmi degan masala haqida mundaq ikki xil ko'z qarashga keldi. Uning biri Alloh taolaning: "Ey Muhammad, o'z vaqtida sen mu'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa, ya'ni yetmamdi deydi" degan oyati bilan Alloh sizlarga Badrda nusrat ato qildi degan oyati grammatika jihatda bog'lanishliqdir. Bu ko'z qarash Hasan Basri, Amr ibn Shahbi, Rabi ibn Anas va boshqalardan rivoyat qilindi. Ibn Jarirmi bu ko'z qarashni to'g'ri deb qaradi. Ubbad ibn Mansur Hasanning Alloh taolaning: "Ey Muhammad, o'z vaqtida sen mu'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa, ya'ni yetmamdi deydi" degan oyatida bu Badr kunidir deganligini rivoyat qildi. Amir Shahbining mundoq deganligini rivoyat qilindi. Badr kuni Kuruz ibn Jabir degan kishining mushriklarga yordam berganligi haqidagi xabar musulmonlarga yetib bordi. Bu ish musulmonlarga ig'ir keldi. Shuning bilan Alloh taolo o'z vaqtida sen mu'minlarga Parvardigoringlar sizlarga 3000 farishta tushirib yordam bersa yetmamdi, ya'ni yetmamdi degan oyatini tushirdi. Kuruz degan kishiga kabrlarning yangilganligi to'g'ri xabar yetib berdi. U mushriklarga yordam bermas bo'ldi. Alloh taolo musulmonlarga 5000 farishta bilan yordam bermadi. Rabi ibn Anas: Alloh taolo musulmonlarga 1000 farishta bilan yordam berdi. Ular 3000 bo'ldi, ondan 5000 bo'ldi dedi. Agar bu oyatlar bilan, ya'ni farishtalar dastlabda 3000, ondan 5000 bo'lib tushganligini bayon qilib kelgan oyatlar bilan Alloh taolaning Badr urushi to'g'riliq bayon qilib kelgan, o'z vaqtida duo qilib, Parvardigoringlardan yordam tilanglar, Alloh sizlarga orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman deb duoyinglarni ijobat qildi. Alloh sizlarga faqat g'alaba qiladiganlarga bishorat berish va ko'ngillarni orom topqizish uchun yordam berdi. Yordam faqat Alloh tarafidan keladi. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Sura Anfal 9-10 oyatlar. Ya'ni orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman degan oyatning orliqini qandoq birlashtiradiganligi to'g'risida savol qo'ysa, buning beriladigan javob mundoq bo'ladi. Alloh taolaning orqama-orqa tushadigan 1000 farishta bilan yordam beraman degan oyati, ya'ni 1000dan orqama-orqa tushib yuqorqi son to'liqlandi deb kelganlikdan bu oyatlarning orliqiga hech qanday qarama-qarshilik yo'q. Buningdan bu va'daning Badr kuniga tava ekanligi chiqib turdi. Shundaqla farishtalarning urush qilganligi Badr kunida bo'lgan. Shundaq bu u yetidi. Agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib, uning amriga itoat qilsanglar, dushman darhol hujum qilib kelganda Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam beradi. Ikki xil qarashning yana biri, bu va'da Alloh taolaning: "Ey Muhammad, o'z vaqtida sen atiganda uyingdan Uhudga chiqib, mu'minlarni urush sablariga o'rinlashtirding" degan so'z bilan bog'lanishliqdir. Undaq bo'lganda, farishtalar bilan yordam berish Uhud kunida ekanligi chiqadi. Va lekin u kunda farishtalar bilan yordam berilmaganligi. Alloh taolaning "Agar jangda sabr qilsanglar, Allohdan qo'rqib, uning amriga itoat qilsanglar" degan oyatidan chiqib turdi. Ya'ni ular sabr qilmadi, balki qochdi. Ondan birmi farishta bilan yordam berilmadi. Dushman darhol hujum qilib kelganda, Parvardigoringlar sizlarga 5000 nishonliq farishta bilan yordam beradi. Abu Ishaq Sabi Harisa ibn Muzayribdan Ali radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Badr kuni farishtalarning nishoni oq yung edi. Ularning nishoni otlarining chekillarida bor edi. Maghul ular sallalar bilan nishonlangan edi deydi. Ya'ni farishtalarning nishoni Badr kuni qora salla, Hunayn kuni qizil salla edi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Farishtalar Badr kunidan boshqa kunda urushmagan. Ibn Abu Hatim Yahya ibn Ubadning mundoq deganligini rivoyat qildi. Zubayr radhiyallohu anhu Badr kuni sariq salla bilan yuzini yugib olgan holat edi.
Farishtalarga seriq salli bilan tushdi. Allah uni yana farishtalar orqali yordam berishni faqat sizlarga xushxabar bo'lsin va dilinglar shuning bilan xotirjam bo'lsin. Shuning bilan dushmanning sonining ko'pligidan qo'rqmasin deb qildi. Ya'ni Alloh taolaning farishtalarni tushirishi va sizlarga ularni tushirganligini bildirishi faqat sizlarga xush bishorat berish va ko'ngillarni xotirjam qilish uchundir. Agar Alloh xolasa, sizlar urush qilmasanglarmi, o'zining dushmanlari ustida albatta g'alaba qila oladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: agar Alloh xolasa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdanlar ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymonlilarni sinash uchun jihodga amr qildi. Allohning yo'lida o'ldirilganlarning, ya'ni shahidlarning amallarini Alloh bekor qilib etmaydi. Alloh ularni hidoyat qiladi va holini yaxshilaydi. Alloh ularni jannatga kirgizadi. Alloh uni ularga tonutdi. Ya'ni jannatga kirgan odam o'zining u yerdagi joyini ilgari ko'rgandekla bilindi. Sura Muhammad 3-oyatdan 6-oyatgacha. Allohning yordami kofirlarning bir to'krimini halok qilish uchun yoki ularni rasvo qilib, ularni umidsiz holda mag'lub bo'lishlar uchundir. Ya'ni Alloh taolaning sizlarni jihad qilishga va sabr qilishga buyurishida bir hikmat bordir. Shuning uchun mu'minlar bilan urushgan kofirlarga bo'lgan hamma ehtimollikni bayon qilib mundoq deydi: Allohning yordami kofirlarning bir to'krimini halok qilish uchun yoki ularni rasvo qilib, ularning umidsiz holda mag'lub bo'lishlar uchundir. Ya'ni kofirlarning bir turkumini halok qilish yoki ularni rasvo qilish. Ularni maqsadga yetkazmay mag'lub qilish uchundir. Ondan Alloh taolo dunyo va oxiratda hukm qilish o'ziga xos ekanligi to'g'risida mundoq deydi: ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas. Ya'ni hamma ish menga xosdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ularga biz va'da qilgan azobning ba'zisini san ko'rsatsakmi, ya'ni sening hayot vaqtingda nozil qilsakmi, yoki seni mushriklarga azob kelishdan burun qabzruh qilsakmi, sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob olishdir. Sura Ra'd 40-oyat. Ey Muhammad, ularni hidoyat qilish sening mas'uliyating emas. Sen topshirilgan vazifa faqat kishilarga Allohning vahiysini yetkazishdir. Lekin Alloh xohlagan bandasini hidoyat qiladi. Sura Baqara 272-oyatning bir qismi. Shubhasizki sen xohlagan odamni hidoyat qila olmaysan, lekin Alloh o'z xohlagan odamni hidoyat qiladi. Sura Qasas 56-oyatning bir qismi. Muhammad ibn Isa Alloh taolaning ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas degan oyatining ma'nosi haqida mundoq dedi: ey Muhammad, bandalar ustida men seni hukm qilishga buyurgan hukmdan boshqa hech qanday hukmni chiqara olmaysan. Alloh taolo mu'minlar bilan urushgan kofirlarga bo'lgan boshqa ehtimolliklarni bayon qilib mundoq deydi: Alloh ya ularning musulmon bo'lsa tavbasini qabul qildi, ya'ni kufrlikqa qilgan tavbasini qabul qilib gumrohlikdan to'g'ri yo'lga boshlaydi, ya ular zolim bo'lganligi uchun kufrda ching tursa ularni azobga duchor qiladi, ya'ni kofir bo'lganligi va gunoh o'tkazganligi uchun ularni dunyo oxiratda azoblaydi. Ular shu azobga loyiqdir. İmam Buxoriy Salimning dadasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom bomdod namozining 2-rakatida rukudan bosh ko'targanda Sami Allohu liman hamida Robbana lakal hamdni o'qib bo'lib, ey Alloh, paloni va paloniga la'nat qilgin degan edi. Alloh taolo ey Muhammad, hech ish bandalaringning ishlarining tadbiri, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas degan oyatni nozil qildi. Imom Ahmad Salimning dadasining mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom ey paloni, ey Alloh, paloniga la'nat qilgin. Ey Alloh, Haris ibn Hisham, Suhayl ibn Amr, Safvan ibn Umayyalarga la'nat qilgin degan edi. Alloh taolo ey Muhammad, hech ish, ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoringda emas degan oyatni nozil qildi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi: Payg'ambar alayhissalom bir kishining zinaga yoki uning foydasiga duo qilmoqchi bo'lsa, rukudan keyin duo qunutni o'qiydi. Ba'zi vaqtlarda Sami Allohu liman hamida Robbana lakal hamdni deganda ey Alloh, Valid ibn Valid, Salama ibn Hisham, Ayyash ibn Rabi'ah va boshqa ojiz mu'minlarni qutuldirgin va sening azobingni muzarga qattiq qilgin va sen ularning yillarini Yusuf alayhissalomning yillariga o'xshash qahatchilik qilgan deganni oshkorimi deb qo'yadi.
Hatta Allah Teala ey Muhammed hiç iş yani bendilerinin işlerinin tedbiri senin ixtiyoringda emas degan ayeti nazil qilg'icha bundat namozida arab mahallaridan ma'lum mahallaga ba'zi kishilarga ey Alloh faloni va faloni la'nat qilgin deydi. İmam Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida payg'ambar alayhissalomning yuzi yerilib ketdi. Payg'ambar alayhissalom payg'ambarning yuzini yeriyotgan bir millat qandoq nijot topadi dedi. Ondan ey Muhammad hech ish ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoring emas degan oyat tushdi. İmam Ahmad Anas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida payg'ambar alayhissalomning udul tishi sinib ketdi va yuzi yerilib hatto qon uning yuzigacha iqib tushdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taologa duo qilib, payg'ambariga bunda qilgan millat qandoq nijot topadi dedi. Shuning bilan Alloh taolo ey Muhammad hech ish ya'ni bandalarning ishlarining tadbiri sening ixtiyoring emas degan mushu oyat tushirdi. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohning mulkidir. Alloh xohlagan kishiga mag'firat qiladi, xohlagan kishiga azob qiladi. Ya'ni hamma narsa Alloh taoloning ilkida. Osmon zimindagi hamma maxluqot Alloh taoloning bandasi. U xohlagan hukmni qilg'uchidir. Uning hukmiga hech kim qarshi tura olmaydi. U qilgan ishidan so'ralmaydi, lekin maxluqotlar qilgan ishidan so'raladi. Alloh mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlardan ilgari nurg'un ummatlar kelib ketdi. Yer yuzida sayr qilinglar. Haqni yolg'onga chiqarganlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Bu Qur'on umumiy insonlarga bayondir. Ya'ni halol bilan haromni ochiq bayon qiladi. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatguchidir va nasihatdir. Jihatdan bo'shib qolmanglar. Shahid bo'lganlar uchun qayg'urmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar ustunlik qozonasizlar. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashla shikastlik yetdi, ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Bu kunlarni insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni g'albini hamisha bir firqada qilmay, bir kun bu firqada, bir kun u firqada qilamiz. Bu Allohning haqiqiy mu'minlarni munofiqlardan ayirish uchundir. Sizlarni shahidlardan qilishi, ya'ni sizlardan ba'zilarini shahidlik darajasiga musharraf qilish uchundir. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mu'minlarni ularga yetgan musibat orqali poklashi uchundir. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Ey mu'minlar jamoasi, Alloh sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihadning jafo mushaqqatlariga chidag'uvchilarni bilmay, ya'ni ayrimay turib, faqat og'zingizlarla iymon etish bilan jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlar o'lim, ya'ni dushman bilan uchrashishdan ilgari uni orzu qilardinglar. Mana uni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Endi nimishqa mag'lub bo'lasizlar? Sura Al-Imron 137-oyatdan 143-oyatgacha. Uhud urushida musulmonlarga kelgan musibatning hikmatini bayon qilish to'g'risida. Uhud urushida mu'minlarning ichidan 70 kishi shahid qilindi. Alloh taolo bu mu'minlarga kelgan musibatga tasalli berib mundoq deydi: Sizlardan ilgari nurg'un ummatlar kelib ketdi. Ya'ni bu ish sizlardan ilgariki payg'ambarlarning ummatlariga kelgan. Oxirida yaxshi oqibat va mu'minlarga yomon oqibat kofirlarga bo'ladi. Yer yuzida sayr qilinglar. Haqni yolg'onga chiqarganlarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaranglar. Bu Qur'on umumiy insonlarga bayondir. Ya'ni halol bilan haromni ochiq bayon qiladi. Ya'ni Qur'onda hamma ishlarning ochiq bayoni bor. Shundaqla ilgariki ummatlar bilan dushmanlarning qandoq bo'lganligi bor. Taqvodorlarga to'g'ri yo'l ko'rsatguchi va nasihatdir. Ya'ni Qur'on cheklangan va gunoh bo'lgan ishlardan to'squchidir. Dillaringlarga hidoyat ato qilg'uchidir. Alloh taolo mu'minlarga tasalli berib, yana mundoq deydi: Jihatdan bo'shib qolmanglar. Ya'ni sizlarga kelgan musibatning sababi bilan ajizlashib qolmanglar. Shahid bo'lganlar uchun qayg'urmanglar. Agar mu'min bo'lsanglar, ustunlik qozonasizlar. Ya'ni ey mu'minlar, yaxshi oqibat va g'alaba sizlarga mansubdir. Agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashla shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Sizlarning ichinglardan ba'zanlar jarohatlangan
ve bazı Türkmen kişiler öldürülgen bolsa, sizlerning düşmanlaringlarmı yaralandi ve öldürüldü. Bu günlerde bu kunlarni insonlar orasida aylantirib turamiz. Ya'ni g'albini hamisha bir firqada qilmay, bir kuni bu firqada, bir kuni u firqada qilamiz. Keyingi yaxshi oqibat sizlarga mansub bo'lsa-mu, bir hikmat uchun bir qatim dushmanlarni sizlarning ustonlaridan g'alaba qildiramiz. Bu Alloh taolaning haqiqiy mo'minlarni munofiqlardan ayirish uchundir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deydi. Bu dushmanlar bilan bo'lgan urushda kimning sabr qilganligini ko'rishimiz uchundir. Sizlarni shahidlardan qilishi, ya'ni sizlarni ba'zilarni shahidlik darajasiga musharraf qilish uchundir. Ya'ni ular Alloh taolaning yo'lida o'ldiriladi va Alloh taolaning rizoligini izlab jonlarini beradi. Alloh zolimlarni do'st tutmaydi. Mo'minlarni ularga yetgan musibat orqali poklashi uchundir. Ya'ni agar ularning gunohlari bo'lsa, ularning gunohlari kechiriladi. Agar ularning gunohi bo'lmasa, ularga kelgan musibat sababidan uning darajalari ko'tariladi. Kofirlarni yo'q qilish uchundir. Chunki kofirlar g'alaba qilsa, haddidan ishib ko'ranglab ketadi. Bu ularning vayron bo'lish sababidir. Ey mo'minlar jamoasi, Alloh sizlardan haqiqiy jihad qilganlarni va jihodning jafo mushaqqatlariga chidovchilarni bilmay, ya'ni ayirmay turib, faqat og'zinglarda iymon etdiq deyish bilanla jannatga kirishni o'ylamsizlar. Ya'ni Alloh taolo sizlarni sinamagicha ichinglardagi mujohidlarning dushman bilan urushganda sabr qilganligini ko'rmaguncha jannatga kirgizmaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: sizlar texi ilgarikilar uchirgan kulfatlarga uchirmay turib jannatga kirishni o'ylamsizlar. Sizlardan ilgari o'tgan mo'minlar ig'irchiliklarga, kulfatlarga uchirgan va cho'chitib o'tilgan edi. Sura Baqara 214-oyatning bir qismi. Alif Lam Mim insonlar iymon etdiq deb qo'yish bilan sinalmay tark etilmas deb o'ylamdi. Sura Ankabut 1-2 oyatlar. Sizlar o'lim, ya'ni dushman bilan uchrashishdan ilgari uni orzu qilardinglar. Mana uni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Endi nimishqa mag'lub bo'lasizlar? Ya'ni ey mo'minlar, sizlar bu kun kelishdan burun dushmanlar bilan uchrashishni va urushishni orzu qilgan edinglar. Mana sizlar orzu qilgan va talab qilgan kun yetib keldi. Endi urush qilishinglar va sabr qilishinglar lozim. Hadisda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi bayon qilindi. Sizlar dushman bilan uchrashishni orzu qilmanglar va Alloh taoladan xotirjamlikni so'ranglar. Agar sizlar dushman bilan uchrashsanglar, sabr qilinglar. Bilinglarki, jannat qilishning soyasi ostidadir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: "Mana uni o'z ko'zinglar bilan ko'ringlar. Endi nimishqa mag'lub bo'lasizlar?" Ya'ni kishilarning urushish uchun saf tuzgan qilich shamsharlarning yaltirgan va nayzalarning giralishib ketgan vaqtida o'limni o'z ko'zinglar bilan ko'rdinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, agar sizlar kofirlarga itoat qilsanglar, ular sizlarni arqonlarga, ya'ni kufrga yondirdi. Shuning bilan ziyon tortib qolasizlar. Undaq emas, ya'ni ular sizlarning itoat qiladigan madadkoringlar emas. Alloh sizlarning madadkoringlardir. Uningga itoat qilinglar. U yordam qiluvchilarning eng yaxshisidir. Ilohligi haqida hech bir dalil tushirmagan narsalarni, ya'ni Baytulloh, ya'ni butlarni Allohga shirik qilganliklari uchun kofirlarning dillariga qo'rqinch solamiz. Ularning boradigan joyi do'zaxdir. Zolimlarning joyi, ya'ni do'zax haqiqatan yomon joydir. Alloh sizlarga qilgan dushmanliklarga qarshi nusrat ato qilishdan iborat va'dasida turdi. Allohning izni bilan ularni qirib Alloh sizlar yoqtiradigan g'albini ko'rsatgandan keyin zaiflashib qoldinglar. Payg'ambarning amri to'g'risida janjallashtinglar. Payg'ambarning amriga bo'ysunmadinglar. Ba'zanlar dunyoni ko'zladinglar, ba'zanlar oxiratni ko'zladinglar. Ondan Alloh sinash uchun sizlarni dushmandan qaytardi. Ya'ni sizlarni g'albadan mag'lubiyatga yuzlantirdi. Va sizlarni haqiqatan afv qildi. Alloh mo'minlarga marhamat qiluvchidir. O'z vaqtida payg'ambar: "Ey Allohning bandalari, mening tarafimga kelinglar. Men Rasulullohdurman. Kimki jihad maydonida qaytsa, u jannatga kirdi" deb arqonlardan sizlarni chaqirib turadi. Sizlar hech kishiga qaramay qochatdinglar. Bundan keyin qo'linglardan ketgan narsaga, ya'ni g'animatga, beshinglarga kelgan musibatga, ya'ni mag'lubiyatga qayg'urmasliklaringiz uchun Alloh sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Ya'ni sizlarni g'animatdan mahrum qilganning ustiga mag'lubiyat bilan jazoladi. Alloh qilmishinglardan xabardordir. Sura Al-Imron 149, 150, 151, 152, 153 oyat to'g'risida.
Kafirlarga bo'ysunishdan to'sish va Uhud urushidagi yengish va yengilishning sabablari to'g'risida. Allah Taala müminlarni kafir va munofiqlarga itoat qilishdan ogohlantirdi. Chunki ularga itoat qilish dunyo va oxiratda halok bo'lish yo'liga ilib boradi. Shun Allah Taala mundaq deydi: "Ey mu'minlar, agar sizlar kafirlarga itoat qilsanglar, ular sizlarni orqanglarga, ya'ni kufrga yondirdi. Shuning bilan ziyon tortib qolasizlar." Ondan Allah Taala mu'minlarni o'ziga itoat qilishga, o'zidan yordam so'rashga va o'ziga tavakkul qilishga buyurib mundaq deydi: Undaq emas. Ya'ni ular sizlarning itoat qiladigan madadkoringlar emas. Alloh sizlarning madadkoringlardir. Uningga itoat qilinglar. U yordam qiluvchilarning eng yaxshisidir. Ondan Allah Taala musulmonlarning dushmanlarining Allah Taolaga kafir bo'lganligi va shirk keltirganligi sababi bilan ularga oxiratda tayyorlab qo'ygan azob va mushaqqatlar bilan billa dunyoda ularning dillariga dunyoda qo'rqinch soldiganligidan va xor qildiganligidan mu'minlarga xush bishorat berib mundaq deydi: İlahligi haqida hech bir dalil tushirmagan narsalarni, ya'ni butlarni Allohga sharik qilganliklari uchun kafirlarning dillariga qo'rqinch solamiz. Ularning boradigan joyi do'zaxdir. Zolimlarning joyi, ya'ni do'zax haqiqatan yomon joydir. İmam Buxoriy va Muslimning hadisida payg'ambar alayhissalom mundaq deganligi rivoyat qilindi: "Menga ilgirki payg'ambarlardan birortasiga berilmagan 5 xil aloyidlik berildi. Ya'ni menga bir oylik musofa yiroqlikdagi kafirlarning dillariga qo'rqinch sinish bilan yordam berildi. Zamin masjid va pokiza qilib berildi. G'animatlar halol qilindi. Menga shafaat qilish imtiyoz berildi va har bir payg'ambar faqat o'zining millatiga xos avatilgan bo'lsa, men umumyuzlik hamma kishiga avatildim. Allah sizlarga qilgan dushmanliklarga qarshi nusrat ato qilishdan iborat va'dasida turdi. Allohning izni bilan ularni qirg'otatdinglar. Ya'ni atiganda qirg'otatdinglar. Allah sizlar yoqtiradigan g'albini ko'rsatgandan keyin zablashib qoldinglar. Payg'ambarning amri to'g'risida janjallashdinglar. Payg'ambarning amriga bo'ysunmadinglar. Ba'zanlar dunyoni ko'zladinglar, ba'zanlar oxiratni ko'zladinglar. Ondan Allah sinash uchun sizlarni dushmanni qaytardi. Ya'ni sizlarni g'albidan mag'lubiyatga yuzlantirdi va sizlarni haqiqatan afu qildi. Allah mu'minlarga marhamat qilg'uchidir. Ya'ni tog' ustidagi o'qiyotchilar qilgandek kafirlarning yengilganligini ko'rib o'lja qiziqqanlik sababi bilan Alloh taolo sizlarni sinash uchun mag'lub qildi. Kafirlarning soni jiq va tayyorlik to'liq bo'lganligi, musulmonlar soni oz va tayyorligi bo'lmaganligi uchun Alloh taolo sizlarning qilmishinglarni kechirib o'tdi. İmam Buxoriy Bara radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Uhud urushi bo'lgan kuni mushriklar bilan uchrashdik. Payg'ambar alayhisalom o'qiyotchilardan tarkib topgan bir qism askarlarni tog' ustiga o'rnashtirdi va ularga Abdullah ibn Jubayrni boshliq qildi. Ularga: "Agar sizlar bizning g'alaba qilganligimizni ko'rsanglarmi, o'rninglardan medirlamanglar. Ularning bizning ustimizdan g'alaba qilganligini ko'rsanglarmi, bizga yordam bermanglar" dedi. Ya'ni bizga yordam beramiz deb o'rninglardan qo'zg'alib ketmanglar dedi. Biz ular bilan jang maydonida uchrashgan edik. Dushmanlar oldimizdan qochdi. Hatto biz ayollarning puchqoqlarini turib olganligida ularning putlariga solgan xalqonlarining ko'ringan holatida tog' tarafga yugurganligini ko'rdik. Ondan ular yana tog'ning ustidagi o'qiyotchi qism o'ljada to'lishib tog'dan tushishga tamshalganda Abdullah ibn Jubayr payg'ambar alayhissalom bizga o'rninglardan medirlamanglar degan bo'lsa-mu, ular uning gapini anglamadi. Mag'lubiyat musulmonlar yuzlandi. Shuning bilan sahobalardan 70 kishi shahid bo'ldi. Oldin Abu Sufyan egizrak bir yerga chiqib, kishilarning ichida Muhammad bormi deb tovladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga uning javob bermanglar dedi. Ondan kishilarning ichida Abu Quhofaning o'g'li Abu Bakr bormi deb tovladi. Payg'ambar alayhissalom uning javob bermanglar dedi. Ondan u kishilarning ichida Umar ibn Xattob bormi deb tovlab, haqiqatan ularning hammasi o'libdi. Agar tirik bo'lgan bo'lsa, albatta javob beradi dedi. Umar o'zini tutib olmay: "Ey Allohning dushmani, yolg'on aytding. Haqiqatan Alloh seni g'amkin qildigan narsani qoldirib qo'ydi. Ya'ni Alloh sen o'libdi degan kishilarni o'limdan saqladi" dedi. Abu Sufyan: "Hubal, ya'ni bir butning ismini sen ustun bo'l" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom sahobalarga uning javob beringlar dedi. Ular biz nima deymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Alloh ustun va katta danglar" dedi. Ular shundoq deganda Abu Sufyan: "Uzza bizning butimiz, sizlarning uzzayinglar yo'q" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom javob beringlar dedi. Ular biz nima deymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Alloh bizning madadkorimizdir, lekin sizlarning madadkoringlar yo'q" dedi.
Ular shundoq dedi. Abu Sufyan yana bugun sizlar yangildinglar. Badr urushida biz yangilgan edik. Tanga tang bo'ldik. Urush degan yanglish bo'lib turdi. Sizlar u yer bu yerlardan kesib etilgan o'liklarni topsanglar, mendan yomon gumon qilmanglar. Ularni men undaq qilishga buyurmagan dedi. Muhammad ibn Ishaq Abdullah ibn Zubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zubayr ibn Avvam men Hindi va uning ayol hamrohlarining putlaridagi xalqlari ochiq ko'ringandek holatda hech nimasini olmay qochganligini ko'rdim. Ondan biz kofirlarni qovlaganda tog'dagi o'qiyotchilar o'l yig'ishni ko'zlab urush maydoniga tushib, bizning keyin tarafimizni kofirlarning otliq qismiga echib berdi. Kofirlarning otliq qismlari bizning orqa tarafimizdan besib keldi. Birsi sheksiz Muhammad o'ldi deb vaqirdi. Ondan biz keyinimizga yondik. Biz kofirlarning tug' ko'tarib olgan kishilarni o'ldirib to'qqa ularning ichidan birisimi yaqin kelmaydigan kelgan vaqtda kofirlarning otliq qo'shini ustimizga bostirib keldi. Mushriklarning tug'i toki uni Alqama Harisaning qizi Amra olg'icha yerga tashlanliq turdi. Unda u tug'ni Qurayshliklarga berdi. Qurayshliklar tug'ni yo'gidi. Ondan Alloh sinash uchun sizlarni dushmanni qaytirdi. Ya'ni sizlardan g'albini mag'lubiyatga yuzlantirdi. İbn İshaq mundaq deydi. Adi ibn Najjarning bolalaridan biri bo'lgan Qosim ibn Abdurrahman ibn Rabi'a menga mundaq deb berdi. Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning tag'isi Anas ibn Nazar mujohid va ansarlardan bo'lib o'zlarining qo'llaridagi qurollarini tashlab turgan bir turkum kishilarning ichida turgan Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu va Talha ibn Ubaydullohning qishig'iga kelib, sizlarga nima bo'ldi dedi. Ular payg'ambar alayhisalom o'ldirildi dedi. Anas ibn Nazar payg'ambar alayhisalom o'ldirilgandan keyin yashab nima qilsizlar? Qo'pinglar, u o'lgan yo'lda sizlar o'linglar dedi. Ondan dushman tarafga qarab otlanib, hatto shahid bo'lib ketkichilik dushman bilan urushdi. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mening tog'am Anas ibn Nazar Badr urushida yo'q edi. U men payg'ambar alayhissalomning birinchi qatimni qilgan urushga qatnasha olmabdiman. Agar Alloh taolo meni payg'ambar alayhissalom bilan birga mushriklarga qarshi urush qilishga nasib qilsa, albatta mening qanday ish qilganligimni Alloh taolo ko'rsatdi dedi. U Uhud urushiga qatnashdi. U kuni musulmonlar yengilib qochdi. U ey Alloh, haqiqatan men ularning qilgan ishidan, ya'ni musulmonlar qochib ketganligini sana uzr aytaman. Men kofirning ishidan ado judaman dedi-da, qilishni ko'tarib dushman tarafga ilgirlab mangdi. U Said ibn Muazga yo'liqib uningga "Ey Said, nega mangding? Men haqiqatan Uhud tarafdan jannatdan purqin puravataman" deb kofirlarning sepiga ilgirlab kirib urushib shahid bo'ldi. U uning ayol bir tuqqini barmoqlari yoki uning badanlaridan bo'lgan biror alomat orqali tanib olmoqchilik uning jasadini hech kim taniy olmadi. Uning 80 necha yeri nayza, qilich, o'qya bilan yaralangan edi. Uhud urushida musulmonlarga yetgan mag'lubiyatni bayon qilish to'g'risida. Imom Buxoriy Qays ibn Abu Hazimning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Uhud urushida payg'ambar alayhisalomni qo'llash uchun Talhaning qo'lining yaralanganligini ko'rdim. Ya'ni qo'liga tekkan o'qya va qilichlarning zarbasidan uning qo'li yaralangan edi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Osmon Nahidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalom Uhud urushida musulmonlarga yetgan mag'lubiyatni bayon qilish to'g'risida. Kimki jihad maydoniga qaytsa, u jannatga kirdi deb arqonlardan sizlarni chaqirib turadi. O'z vaqtida payg'ambar: "Ey Allohning bandalari, mening tarafimga kelinglar, men Rasulullohdurman." Ya'ni sizlar dushmandan qo'rqib tog' tarafga qochgan vaqtinglarda payg'ambar sizlarning qochmay dushmanga qayta hujum qilishinglar uchun keyninglardan chaqirib turadi. Payg'ambar sizlarning qochmay dushmanga qayta hujum qilishinglar uchun keyninglardan chaqirib turadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi Uhud urushida mushriklar musulmonlarga qattiq bir hujum qilib, ularni yengib olganda musulmonlarning ba'zilari Madinaga kirib oldi va ularning ba'zisi tog' ustiga Qurom tosh tarafga minib, uni ustiga chiqib oldi. Payg'ambar alayhisalom kishilarni "Men tarafga kelinglar, ey Allohning bandalari, men tarafga kelinglar, ey Allohning bandalari" deb chaqirishga boshladi. Ondan Alloh taolo ularga taqqa chiqib olganligini va payg'ambar alayhisalomning ularni chaqirganligini bayon qilib, yuqorqi oyatni tushirdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Qatada, Rabi' va Ibn Zayd qatorliqlarni mushunga o'xshash bayon qildi. Ansari va muhojirlarning payg'ambar alayhisalomni qo'g'daganligi to'g'risida.
imom Buxoriy Qays ibn Abu Hazmning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Uhud urushida payg'ambar alayhissalomni qo'g'dash uchun Talhaning qo'lining yaralanganligini ko'rdim. imom Buxoriy va Muslim Abu Usmon Nahidning mundoq deganligini rivoyat qildi. payg'ambar alayhissalom kofirlar bilan urush qilayotgan mezgildagi ba'zi vaqtlarida payg'ambar alayhissalom bilan birga Talha ibn Ubaydulloh va Saiddan boshqalar qolmagan edi. Said ibn Abu Waqqasning mundoq deganligini rivoyat qildi. Uhud urushida payg'ambar alayhissalom menga o'zining o'qyalarini chiqarib berib, ota-onam senga fido bo'lsin, kofirlarni otqin dedi. Said ibn Abu Waqqas yana mundoq deydi. Men Uhud urush kuni ustida oq kiyim bor ikki kishini payg'ambar alayhissalomning o'ng va so'l yonida turib, uni qo'g'dab nihoyat qattiq urush qilayotganligini ko'rdim. Men u ikkisini o kundan burun ko'rmagan edim. Va undan keyin ko'rmadim. Bu ikkisi bo'lsa Jibril va Mikoil alayhissalomdir. Abu Asvad Urva ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Banu Jamhaning qarindoshi Ubay ibn Xalaf Makkadagi chaqda payg'ambar alayhissalomni o'ldirishga qasam ichdi. Uning qasam ichganligi payg'ambar alayhissalom xabar topdi. Qasam ichganligidan payg'ambar alayhissalom xabar topdi. Payg'ambar alayhissalom agar Alloh xolisa balki men uni o'ldirman dedi. Uhud urushi bo'lganda Ubay agar Muhammad saq qolsa men saq qolmayman deb niqobni taqib, ya'ni temir chapon bilan temir qalpoqni kiyib urushga kirdi. U payg'ambar alayhissalomni o'ldirish uchun hujum qildi. Bu chaqda Banu Abduddarning qarindoshi Mus'ab ibn Umayr teni bilan payg'ambar alayhissalomni qo'g'dash uchun Ubay ibn Xalafning oldiga chiqdi va shahid bo'ldi. payg'ambar alayhissalom Ubay ibn Xalafning bo'ynini uning kiygan temir chaponi bilan temir qalpoqning orliqidagi yo'chiqni ko'rib, u yerga naysini tiqdi. Shuning bilan u etidan yerga yiqildi. Uning naysi tiqilgan yerdan hech qanday qon chiqmadi. Uning qishig'iga o'z odamlari kelib uni elib ketdi. U xuddi koldek ho'kiraydi. Uning odamlar uningga nimaga shuncha azoblansan, nihoyatda azroq jidirilib ketibdi dedi. Ondan u odamlarga payg'ambar alayhissalomning balki men Ubay ibn Xalafni o'ldiraman degan so'zini so'zlab berib, mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot Alloh bilan qasamki, men tortayotgan azob majozdagi kishilarda bo'lgan bo'lsa edi, albatta ularning hammasi o'lib ketadi. Ondan u o'lib do'zaxga kirdi. Ahli do'zax Allohning rahmatidan yiroq bo'lsin. Sura Mulk 11-oyatning bir qismi. imom Buxoriy va Muslimning hadisida Sahil ibn Said payg'ambar alayhissalomning yordar bo'lganligi to'g'risida so'raldi. U payg'ambar alayhissalomning yuzi yaralandi, uning uduldishi sunib ketdi va temir qalpoq uni yaralantirib etdi. Payg'ambar alayhissalomning qizi Fatima uning qinini yuvdi. Ali qalqon bilan qonning ustiga suv quyib berdi. Fatima suvni quygan sari qonning jiq chiqib ketayotganligini ko'rib, bo'rining qumchidan ozroq ko'ydirib, uning kulni yaralangan yeriga chopdi. Qon andan to'xtadi. Allah sizlarga g'am ustiga g'am berdi. Ya'ni sizlarni g'animatdan mahrum qilganning ustiga mag'lubiyat bilan jazoladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Bu yerda deyilgan g'amning biri payg'ambar alayhissalom o'ldirildi degan chaqda paydo bo'lgan ruhsizlanish keltirib chiqargan mag'lubiyatning g'ami bo'lsa, yana biri mushriklarning musulmonlardan burun tog' ustiga chiqib olganligini ko'rganda bo'lgan. Hatto payg'ambar alayhissalom ey Alloh, ularning taqqa bizdan burun chiqishi loyiq emas dedi. Abdurrahmon Avf radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Birinchi g'am yangilanganlik sababi bilan, ikkinchi g'am payg'ambar alayhissalom o'ldirildi degan xabarni anglash bilan bo'ldi. Chunki payg'ambar alayhissalomning o'ldirilganligi ularga nisbatan yangilanganlikdan og'ir edi. Mujohid va Qatada mundoq deydi. Birinchi g'am payg'ambar alayhissalomning o'ldirilganligini anglash, ikkinchi g'am ularning o'ldirilganligi va yordar bo'lganligidir. Sudi mundoq deydi. Birinchi ularning qo'ldan ketgan g'alaba va o'lja uchundir. Ikkinchi g'am dushmanlarning ulardan burun taqqa chiqib olganlik uchundir. Alloh qilmishinglardan xabardordir. Bismillahirrohmanirrohim. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Undan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. U vafot bo'lsa yoki o'ldirilsa, arqonlarga inab olamsizlar. Ya'ni iymondan yana murtad bo'lamsizlar. Kimki orqasiga inab oldikan, ya'ni murtad bo'ladigan, u Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi. Hech kishi Allohning iznisiz o'lmaydi. Alloh har odamning ajalini bitib o'tgan. Odamning umrini qo'rqinchoqlik uzarta olmaydi, botirlik qisqarta olmaydi. Kimki dunyo savobini ko'zlasa, uningga dunyoning savobini beramiz. Uning oxiratdagi nasibasi bo'lmaydi.
Kimki oxiratning savobini ko'zilsa, uningga oxiratning savobini beramiz. Shukr qilguvchilarni mukofotlaymiz. Nurg'un payg'ambarlar bilan ko'plagan xudogo'y ulamolar birlikda jang qildi. Ular Alloh yo'lida yetgan kulfatlardan ruhsizlanmadi, bo'shashmadi, bosh egmadi. Alloh o'zining yo'lida duch kelgan qiyinchiliklarga chidashlik beruvchilarni do'st tutdi. Ularning so'zi faqat Parvardigorimiz gunohlarimizni, ishimizda chekdan oshganligimizni mag'firat qilgin, qadamlarimizni jang maydonida mustahkam qilgin va kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin degandan boshqa bo'lmadi. Alloh ularga dunyoning savobini, ya'ni dushmanlar ustidan g'alaba qilishni va oxiratning yaxshi savobini, ya'ni jannat va uning ne'matlarini ato qildi. Alloh yaxshilik qiluvchilarni do'st tutdi. Sura Al-Imron 144-oyatdan 148-oyatgacha. Uhud urushida payg'ambar alayhissalom o'lib ketdi deb xabar tarqalgan chog'dagi holatlar to'g'risida. Uhud urushida musulmonlar yengilib, ba'zilari shahid bo'lgan edi. Shayton Muhammad o'ldirildi deb baqirdi. Ibn Qum'a degan kishi mushriklarning yiniga "Men Muhammadni o'ldirib o'tdim" deb bordi. Shuning bilan bu xabar nurg'un kishilarning dillarida gumon paydo qildi. Hatto ular payg'ambar alayhissalomning haqiqatan o'ldirilganligiga ishonib qoldi. Va Alloh taolo bayon qilgandek, burungi payg'ambarlarning o'ldirilganidek payg'ambar alayhissalomni o'ldirilibdi deb o'yladi. Shuning bilan musulmonlar ichida ruhsizlik va bo'shonlik holati ko'rildi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. Ya'ni u payg'ambarlar muqaddas vazifasini ustiga ilishda va payg'ambarlarning o'ldirilganligida Muhammad uchun namundir. Ibn Abu Najih otasining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muhojirlardan bir kishi qonga milinib yotgan bir ansariyning endi o'tib uningga: "Ey paloni, sen Muhammad alayhissalomning o'ldirilganligini angladingmi?" dedi. Ansari: "Agar Muhammad o'ldirilgan bo'lsa, u maqsadiga yetdi. Sizlar o'zinglarning dininglarni qo'llab urush qilinglar" dedi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. Ondan Alloh taolo tushkunlashgan kishilarni ayblab mundoq dedi: "U vafot bo'lsa yoki o'ldirilsa, orqanglarga yinib olamsizlar, ya'ni iymondan yinib murtad bo'lamsizlar. Kimki orqasiga yinib oldikan, ya'ni murtad bo'ladigan, u Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi." Ya'ni shukr qiluvchilar degan payg'ambar alayhissalomga bo'ysungan, uning dinini qo'g'dab urush qilgan, tirik bo'lsin yoki o'lik bo'lsin, uning yo'liga ergashgan kishilardir. Ba'zi kitoblarda payg'ambar alayhissalom vafot bo'lganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning bu oyatni o'qiganligi bayon qilindi. Imom Buxoriy Oysha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lganda Abu Bakr Sanih degan yerdagi uydan otga minib keldi. U otdan tushib masjidga kirib, kishilarga gap qilmasdan Udul Oyshaning uyiga kirdi. U payg'ambar alayhissalomning jasadini qashig'i barmoqchi bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom paxtadan to'qilgan bir parcha raxt bilan yuvib qo'yilgan edi. Abu Bakr payg'ambar alayhissalomning yuzini ichib, uni ustiga o'zini tashlab yuzlariga so'ydi. Yig'lab turib: "Ota-onam senga fido bo'lsin. Allohning nomi bilan qasamki, Alloh taolo seni ikki qitim o'ldirmaydi. Ammo senga yozilgan bu o'lim seni dunyodan ilib ketdi." Abu Bakrning mundoq deyishi sahobalarning nazarida payg'ambar degan o'lmaydi, bundoq bo'lgan ekan payg'ambar alayhissalom o'lmadi degan qarash bor edi. Shun Abu Bakr yuqorqi so'zni qilgan. Zuhri ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Umar kishilarga so'z qilyotdi. Abu Bakr chiqib: "Ey Umar, o'ltir" dedi. Umar o'ltirg'il unmadi. Kishilar Umarni tashlab qo'yib Abu Bakrning qishig'iga bordi. Abu Bakr Alloh taologa hamd sano aytgandan keyin so'zni boshladi. Mundoq dedi: "Agar kimki Muhammadga ibodat qildi ekan, Muhammad rasululloh o'ldi. Kimki Allohga ibodat qildi ekan, haqiqatan Alloh tirikdir, u menga o'lmaydi" deb Alloh taolaning tuvandagi oyatini o'qidi. Muhammad faqat bir payg'ambardir. Uningdan burun ko'p payg'ambarlar o'tdi. Ularning ba'zilari o'z ajali bilan o'lgan, ba'zilari boshqalar tomonidan o'ldirilgan. U vafot bo'lsa yoki o'ldirilsa, orqanglarga yinib olamsizlar, ya'ni iymondan yinib murtad bo'lamsizlar. Kimki orqasiga yinib oldikan, ya'ni murtad bo'ldikan, u Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh shukr qiluvchilarni mukofotlaydi.
ibn abbos roziyallohu anhuma mundoq deydi: allohning nomi bilan qasamki, abu bakr bu oyatni o'qigan qadar kishilar xuddi alloh taoloning bu oyatni tushirganini bilmaydigandek u oyatni abu bakrdan qabul qilishdi. Uni anglagan har bir kishi bu oyatni o'qib chiqdi. Said ibn Musayyab Umar roziyallohu anhudan mundoq deganligini rivoyat qiladi: allohning nomi bilan qasamki, abu bakr bu oyatni o'qiganda men bu oyatni xuddi tunji qitim abu bakrdan anglagandek o'rnimdan ketib qoldim. Hatto ikki futim titrab yerga yiqilib tushdim. Hech kishi allohning iznisiz o'lmaydi. alloh har odamning ajalini kutib etgan. Odamning umrini qo'rqinchoqlik uzartolmaydi, botirlik qisqartolmaydi. Yana bir kishi alloh taoloning uningga bekitib bergan yashash muddatini yashab bo'lib o'ladi. Shunga alloh taolo mundoq deydi: alloh har odamning ajalini kutib etgan. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshash. Har qanday odamning umrining uzun yoki qisqa bo'lishi Lavhul Mahfuzda yozilgan. Sura Fatir 11-oyatning bir qismi. Allah sizlarni, ya'ni sizlarning otanglar Adamni laydan yaratdi. Ondan ajlanlarni bekitdi. Sizlarning tirildigan vaqtinglar Allohning dargohida ma'lumdir. Sura An'am 2-oyatning bir qismi. Bu oyatlar qo'rqinchoqlarni jihad qilishga rag'batlantirish maqsad qilingandir. Chunki urushda oldiga ilgirlash va keyin chekinish bir kishining umrini qisqartolmaydi va uzartolmaydi. Bu haqda Ibn Abu Hatim Habib ibn Subbahning mundoq deganligini rivoyat qiladi: musulmonlarning ichidan Hujr ibn Adi ismli bir kishi musulmonlarga sizlarni av dushmanlarning yiniga bir suzuk suvdan, ya'ni Dejli daryosidan o'tishinglar nima to'sib qo'ydi deb bu oyatni o'qidi. Hech kishi Allohning iznisiz o'lmaydi. Allah har odamning ajalini kutib etgan. Odamning umrini qo'rqinchoqlik uzartolmaydi, botirlik qisqartolmaydi. Ondan iti bilan Dejli daryosiga bo'sib kirdi. Uning keyinidan boshqa kishilarmi bo'sib kirdi. Dushmanlar ularni ko'rib diva keldi deyishib orqalariga qochib ketdi. Kimki dunyo savobini ko'zlasa, uningga dunyoning savobini beramiz. Uning oxiratlikning nasibasi bo'lmaydi. Kimki oxiratning savobini ko'zlasa, uningga oxiratning savobini beramiz. Ya'ni bir kishining qilgan amali faqat dunyo uchun bo'lsa, u dunyodan Alloh taolo uningga taqdir qilib berganga erishadi. Uningga oxiratda hech qanday narsa berilmaydi. Bir kishi qilgan amal bilan oxiratni ko'zlasa, Alloh taolo uningga oxiratlikni va dunyolikni beradi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilgan manfaatining ba'zisini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech nasiba yo'q. Sura Shura 20-oyatning bir qismi. 20-oyat. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohligini emas, bizning xohlaganimizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mu'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qildi ekan, undaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Sura Isra 18-19-oyat. Shukr qilguvchilarni mukofotlaymiz. Ya'ni biz shukr qilguvchilarga ularning qilgan shukrisiga va amaliga qarta dunyo oxiratda rahmatimiz va marhamatimizni ato qilamiz. Ondan Alloh taolo mu'minlarning Uhud urushida yetgan musibatiga tasalli berib mundoq dedi: nurg'un payg'ambarlar bilan ko'plagan xudogo'y ulamolar birlikda jang qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida o'xshamagan ko'z qarashlar bor. Ular tuvandikilar. Birinchi, uning ma'nosi nurg'unlagan payg'ambarlar o'ldirildi. U payg'ambarlar bilan ularning sahobalaridanmi bir munchalar o'ldirildi. Ibn Jarir buni to'g'ri deb qaradi. Ikkinchi, uning ma'nosi nurg'unlagan payg'ambarlarning sahobalari ularning ko'z oldida o'ldirildi. Ibn Ishoqning Muhammad alayhissalomning tarjimali degan kitobidagi so'zi boshqa bir ma'noni ifodalab berdi. Ya'ni nurg'un payg'ambarlarga o'lim musibati keldi. Ular bilan birga bo'lgan kishilar o'zlarining payg'ambarlari o'ldirilgandan keyin ruhsizlanmadi. Dushmanlari bilan urushishdan bo'shashmadi. Alloh va dinning yo'lida jihad qilishda kulfatlarga bosh egmadi. Mana bu haqiqiy sabrdir. Alloh o'zining yo'lida duch kelgan qiyinchiliklarga chidashlik berguchini do'st tutadi. Suhayl degan kishi bu so'zni quvvatladi. Alloh taolaning nurg'un payg'ambarlar bilan ko'plagan xudogo'y ulamolar birlikda jang qildi degan oyatining ma'nosiga qaraganda bu so'zning to'g'ri tarafi bordir. Shuningdek, Umayyi degan kishi bu so'zni G'azot to'g'risidagi kitobida Muhammad ibn Ibrohimning kitobidan misol qilib keltirdi.
Sufyan Savri Ibn Mas'udning ko'pligan xudoga ulamolar degan oyatining ma'nosi haqida manglarcha deganlik bo'ladi deganligini rivoyat qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Ikrama, Hasan, Qatada, Sudir, Rabi'ata Xurosani qatorliqlar mundoq deydi. Nihoyatda ko'p kishilar deganlik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Hasanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ko'plagan olimlardir. Hasandan rivoyat qilingan yana bir rivoyatda ular chidamliq va taqvodor olimlardir deganligi bayon qilindi. Ular Alloh yo'lida yetgan kulfatlardan ruhsizlanmadi, bo'shashmadi, bosh egmadi. Alloh taolaning bo'shashmadi degan oyatining ma'nosi haqida Qatada va Rabi ibn Anas ular o'zlarining payg'ambarining o'ltirilishi bilan bo'shib ketmadi deganlik bo'ladi dedi. Bosh egmadi. Ya'ni ular Allohning payg'ambar urush qilgan yo'lda urushib shahid bo'lib ketguncha o'zlarining aqidasidan va dindan hargiz yanmadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Ular bosh egmadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va Ibn Zayd mundoq deydi. Ular o'zlarining dushmanlariga bosh egmadi. Alloh o'zining yo'lida duch kelgan qiyinchiliklarga chidashlik beruvchilarni do'st tutadi. Ularning so'zi faqat Parvardigorimiz gunohlarimizni ishimizda chekdan oshganligimizni mag'firat qilgin, qadamlarimizda jang maydonida mustahkam qilgin va kofir qavmga qarshi bizga yordam bergin degandan boshqa bo'lmadi. Alloh ularga dunyoning savobini, ya'ni dushmanlar ustidan g'alaba qilishni va oxiratning yaxshi savobini, ya'ni jannat va uning ne'matlarini ato qildi. Alloh yaxshilik qiluvchilarni do'st tutquchidir. Bismillahirrohmanirrohim. G'amdan keyin Alloh sizlarga aminlik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdak bosdi. Ya'ni bir qisminglar, ya'ni munofiqlar o'zlari bilan bo'lib ketdi. Ya'ni kuffarlar qayta hujum qilarmi deb jon qayg'usi bilan bo'lib ketdi. Ular jahilat davri kishilariga o'xshash Allohga qarta noto'g'ri gumonda bo'ldi. Ular bizga Alloh va'da qilgan g'albadan nasibi bormi deydi. Aytqinki, hamma ish haqiqatan Allohning ilkida. Ular sana oshkora qilmaydigan narsalarni o'z ichida yo'shirdi. Ular agar bizga g'albadan azroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi deydi. Ey Muhammad, aytqinki, agar sizlar o'ylaringlarda bo'lgan taqdirdami, aranglardagi o'ltirilishi bitilgan kishilar cho'qim o'zlarining o'ldigan joylariga berishidi. Allohning qazosidan qochib qutulg'il bo'lmaydi. Allohning mundaq qilishi ko'ngillardagini sinash va qalbinglardagi narsalarni poklash uchundir. Allah ko'ngillardagini yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin bilguchidir. Ikki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda ichinglardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni, ya'ni ba'zi qilmishlari, ya'ni payg'ambarning amriga muxolifatchilik qilganligi tufaylidan shayton teyildirishga urindi. Alloh haqiqatan ularni afv qildi. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga oldirib ketmaydi. Sur Al-Imron 154-155 oyat to'g'risida. Urush bo'layotganda mu'minlarni mugdak bosganligi va munofiqlarning sarasimga tushib qolganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlar g'amkin holatida turganda ularga mugdak besishdan iborat xotirjamlikni tushirganligidan xabar berdi. Bundaq vaqtda mugdakning tushganligi Alloh taolaning ularga omonlik berganligining alomatidir. Bu vaqtda Alloh taolo Badr urushining qissasida mundoq dedi. O'z vaqtida Alloh tinchlantirish uchun sizlarga uyqu beg'ishladi. Sura Anfal 11-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy Abu Talha radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida men mugdak besib ketgan kishilarning ichida bor edim. Hatto qilichim qo'limdan bir necha qatim tushib ketdi. Yana tushib ketdi. Olaman, yana tushib ketdi. Olaman. Yana tushib ketdi. Imom Tirmiziy Abu Talhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Uhud urushi kuni beshimni ko'tarib atrofimga qarsam, hammasi qalqinni tutib mugdab o'ltiradi. O'zlarini o'ylashdan boshqa g'amlar yo'q bir guruh munofiqlar bo'lib, ular qo'rqinchoq va haqiqatni qayrib qo'ygan kishilardir. Bular jahilat davrida kishilariga o'xshash Allohga qarta noto'g'ri gumonlarda bo'ldi. Ya'ni ular yolg'onchilardir va Alloh taologa shak qilguvchilardir. Hamdan keyin Alloh sizlarga aminlik tushirib berdi. Sizlarning bir qisminglarni, ya'ni haqiqiy mu'minlarni mugdak bosdi. Ya'ni mu'minlar Alloh taologa ishonchi kuchli va haqiqiy tavakkul qiluvchilardir.
Ular Alloh taolaning payg'ambari Muhammad alayhissalomga yordam berdiganligiga va uning orzusiga yetkazdiganligiga chin qalbidan ishonadi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq dedi: "Balki sizlar payg'ambar va mu'minlar oilasiga mangu qaytmaydi deb gumon qildinglar. Bu gumrohlik dillaringlarga chiroyli tuyuldi. Sizlar yomon gumonda, ya'ni ular o'ltirilib, birimi saq qaytmaydi deydigan o'yda bo'ldinglar. Sizlar halok bo'lg'uchi qavm bo'ldinglar." Sura Fatih 12-oyatning bir qismi. Shuningdek, munofiqlar agar mushriklar bu soatning o'zida kelsa, ular g'alaba qilib, islom va musulmonlar shek yo'q tugashdi deb e'tiqod qilishdi. Iymon qalbida ching o'rnagan kishilarning holi shundoq bo'ladi. Ular biror yomon ishga yo'liqsa, bu vaqtda yomon gumonlarni qiladi. Ondan Alloh taolo ularning shu vaqtda deydigan so'zlaridan xabar berib mundoq deydi: "Ular bizga va Alloh va'da qilgan g'alabadan nasibi bormi?" deydi. Ondan Alloh taolo mundoq deydi: "Aytqinki, hamma ish haqiqatan Allohning ilkida. Ular sana oshkora qilmaydigan narsalarni o'z ichida yo'shirdi." Ondan Alloh taolo ularning ko'ngillarida yo'shirgan narsalarini bayon qilib mundoq deydi: "Ular agar bizga g'alabadan ozroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi." Ya'ni munofiqlar bu so'zni payg'ambar alayhissalomdan yo'shirdi. Ibn Ishoq Abdullah ibn Zubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Zubayr: "Biz qattiq qo'rqib ketib, Alloh taolo bizga uyquni avatganda, men o'zimni payg'ambar alayhissalom bilan bir yerda turgan holatimda ko'rdim. U chaqda bizning ichimizdagi har bir kishining boshlari uyqudan pastga sangilib ketgan edi. Allohning nomi bilan qasamki, shaksiz men Muntab ibn Qushayr degan munofiqning agar bizga g'alabadan ozroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi degan so'zini tushimdagidekla anglab, uni esimga ilib oldim. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat tushirdi. Ular agar bizga g'alabadan ozroq nasibi bo'lsa edi, bu yerda o'ltirilmaydi deydi. Ey Muhammad, aytqinki, agar sizlar o'ylaringlarda bo'lgan taqdirdimi, aranglardagi o'ltirilishib tutilgan kishilar cho'qim o'zlarining o'ldigan joyiga berishidi. Allohning qazosidan qochib qutulg'il bo'lmaydi. Bu Alloh tarafidan putilib ketgan ish va qochib qutulg'il bo'lmaydigan bir hukmdir. Allohning mundoq qilishi ko'ngillardagini sinash va qalbinglardagi narsalarni poklash uchundir. Ya'ni Alloh taolo yomon bilan yaxshini, mu'min bilan munofiqni ayirish, kishilarga gap so'zlari va ish harakatlaridan ochiq bo'lish uchun shunday qildi. Alloh ko'ngillardagini yaxshilik bo'lsin, yomonlik bo'lsin bilguchidir. Uhud urushida ba'zi mu'minlarning jangdan yuz o'rganligining va ularning kechirilganligining bayoni to'g'risida. Ikki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda ichinglardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni ba'zi qilmishlari, ya'ni payg'ambarning amriga muxolifatchilik qilganligi tufaylidan shayton tiyildirishga urindi. Ya'ni ularning ilgari qilgan ba'zi gunohlarining sababi bilan deganlikdir. Salaf olimlarining ba'zisi mundoq deydi: yaxshilikqa berilgan savoblarning ichidan yaxshilikning keyindan yana bir yaxshilikni nisb qilish, yomonlikqa berilgan jazoning qatoridan u yomonlikning keyindan yana yomonlikqa giribtor qilib qo'yishdir. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: Alloh haqiqatan ularni afv qildi, ya'ni ularning urushdan qochganligini afv qildi. Alloh haqiqatan mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda halimdir. Ya'ni osiylik qilganlarni jazolashga aldirib ketmaydi. Imom Ahmad Shaqiqning mundoq deganligini rivoyat qildi. Abdurrahmon ibn Avf Valid ibn Uqba bilan uchrashdi. Valid uningga sen nemishqa mu'minlarning boshlig'i Osmonga qo'pollik qilding dedi. Abdurrahmon uningga sen uningga ya'ni Osmonga yetkazib qo'ygan, men Uhud kuni urushdan qochmadim, Badr kuni urushdan qilib qolmadim va Umarning zamonasiga ocharchilikda yurtni tashlab boshqa yerga ketmadim dedi. Valid bu gapni Osmonga yetkazdi. Osmon Validga: "Ammo uning men Uhud kuni urushdan qochmadim degan gapiga kelsak, u qandoqmi Alloh taolaning degan gapiga kelsak, qandoqmi Alloh taolo kechirib o'tgan bir gunoh bilan meni ayblaydi. Alloh taolo bu gunohni kechirib o'tib mundoq dedi: ikki qo'shin, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar bir-biri bilan uchrashgan kunda ichinglardagi jangdan haqiqatan yuz o'rgan kishilarni ba'zi qilmishlari, ya'ni payg'ambarning amriga muxolifatchilik qilganligi tufaylidan shayton tiyildirishga urindi. Alloh haqiqatan ularni afv qildi. Ammo uning men Badr kuni urushdan qilib qolmadim degan gapiga kelsak, men u chaqda payg'ambar alayhissalomning qizi Ruqiyaning kisligiga qarab o'tdim.
Hatta u shu kasal bilan vafot bo'lib ketdi. Payg'ambar alayhissalom menga urushda olgan o'ljadan bir kishilik nasiba ayirib qo'ydi. Payg'ambar alayhissalom bir kishilik nasiba ayirib qo'ygan kishi albatta u urushga qatnashgan hisoblandi. Ammo uning men Umarning zamonasiga ocharchilikda yurtni tashlab boshqa yerga ketmagan degan gapi kelsak, men Umarning zamonasiga ocharchilikni tashlab boshqa yerga ketdim. Chunki men u ocharchilikqa chiday olmayman va u chiday olmaydi. Sen berib bu gaplarni Abdurahmonga so'zlab bergan dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, safarga chiqqan yoki g'azotga chiqqan qarindoshlar haqida ular yenimizda bo'lganda o'lmaydi va o'ldirilmaydi degan kofirlarga o'xshash bo'lmanglar. Alloh buni ularning dillarida hasrat qilsin. Alloh tirildirdi va o'ldirdi. Ularning g'azotga chiqmasligi ularni o'limdan qutuldira olmaydi. Alloh qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Shubhisizki, agar sizlar Alloh yo'lida, ya'ni g'azotda o'ldirilsanglar yoki g'azotga ketib berib o'z ajringlar bilan o'lsanglar, sizlarga Alloh tarafidan bo'lgan mag'firat va rahmat albatta ularning to'playdigan dunyosidan ortiqdir. Agar sizlar o'z ajringlar bilan o'lsanglar yoki jang maydonida o'ldirilsanglar, oxiratda cho'qim Allohning dargohiga to'plansizlar. Alloh sizlarni amalinglarga qarab mukofotlaydi. Sura Al-Imron 156, 157, 158 oyat to'g'risida. O'lim va qazo qadarga tutgan muomalada kofirlarga o'xshab qilishdan to'sish to'g'risida. Alloh taolo kofirlar o'zlarining safar va urushlarida o'lib ketgan qarindoshlar to'g'risidagi agar ular u ishlarni qilmagan bo'lsa, ya'ni safarga va urushga chiqmagan bo'lsa, ularga bu musibat kelmaydi deydigan qarishiga mu'min bandalarning qarishining o'xshab qilishidan to'sib mundoq dedi. Ey mu'minlar, safarga chiqqan yoki g'azotga chiqqan qarindoshlari haqida ular yenimizda bo'lganda o'lmaydi va o'ldirilmaydi degan kofirlarga o'xshash bo'lmanglar. Alloh buni ularning dillarida hasrat qilsin. Ya'ni ularning qarindoshlarining o'lganligiga va o'ldirilganligiga texmi hasratlanish uchun Alloh taolo bu o'yni ularning dillariga soldi. Ondan Alloh taolo ularga radiyat berib mundoq deydi. Alloh tirildirdi va o'ldirdi. Ularning g'azotga chiqmasligi ularni o'limdan qutuldira olmaydi. Ya'ni yaratish Alloh taolaning qo'lida. Hamma ish Alloh taolaning ilkida. Bir kishining tirilishi va o'lishi faqat Alloh taolaning xohishi va taqdir qilishi bilan bo'ladi. Har qanday kishining umrining uzun va qisqa bo'lishimi faqat Alloh taolaning bitib etgani bo'yicha bo'ladi. Alloh qilmishinglarni ko'rib turg'uchidir. Ya'ni uning bilimi mahluqotlarning hammasiga yetarlikdir. Alloh taologa ularning ishlaridan kichikgina bir narsa maxfiy emas. Shubhisizki, agar sizlar Alloh yo'lida, ya'ni g'azotda o'ldirilsanglar yoki g'azotga ketib berib o'z ajringlar bilan o'lsanglar, sizlarga Alloh tarafidan bo'lgan mag'firat va rahmat albatta ularning to'playdigan dunyosidan ortiqdir. Ya'ni bu oyat Alloh taolaning yo'lida o'ldirilish va o'lishning Alloh taolaning rahmatiga, mag'firatiga va roziligiga erishishga vosita bo'lganligini va Alloh taolaning yo'lida o'ldirilish va o'lishning dunyodagi hayotdan va yo'qolib ketadigan mol-mulkni to'plagandan yaxshi degan ma'nolarni o'z ichiga oladi. Alloh taolo o'lgan yoki o'ldirilgan kishilarning hammasining qaytish o'rni Alloh taolaning dargohi ekanligidan va ularning dunyoda qilgan amaliga qarab yaxshi amalga mukofot, yomon amalga jazo beradiganligidan xabar berib mundoq deydi. Agar sizlar o'z ajringlar bilan o'lsanglar yoki jang maydonida o'ldirilsanglar, oxiratda cho'qim Allohning dargohiga to'plansizlar. Alloh sizlarni amalinglarga qarab mukofotlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning rahmati bilan sen ularga muloyim bo'lding. Agar qo'pol, bag'ri qattiq bo'lgan bo'lsang, ular cho'rangdan tarqab ketadi. Ularni afv qil. Ular uchun mag'firat tilagin. İşte ular bilan kengayishgin. Kengayishgandan keyin bir ishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Alloh haqiqatan tavakkul qiluvchilarni do'st tutadi. Agar Alloh sizlarga yordam bersa, sizlarni hech kishi yengolmaydi. Agar Alloh sizlarga yordamini tark etsa, Allohdan boshqa sizlarga kim yordam beradi? Mu'minlar yolg'iz Allohga tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishini Allohga topshirsin. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Ya'ni buni tasavvur qilgan bo'lmaydi. Kimki g'animatga xiyonat qildi ekan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsasi bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsasini gejgisiga ortilgan holda keladi. Har kishining qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobi kamayib etib, hasilarning jazosini oshirib etib, zulm qilinmaydi. Allohning roziligini izlagan kishi Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishiga o'xshamdi.
Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishining boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nima degan yomon joy. Allohning dargohida ularning darajasi turlik bo'ladi. Alloh ularning qilmishlarini ko'rib turuvchidir. Alloh mu'minlarga Allohning oyatini tilovat qiladigan, ularni gunohlardan pok qiladigan, ularga kitobni va hikmatni, ya'ni Qur'on bilan sunnatni o'rgatadigan, o'zlaridan bo'lgan bir payg'ambar avatib, ularga cho'ng ihson qildi. Halbuki ular burun ochiq gumrohlikda edi. Sura Al-Imron 159, 150, 60, 161, 162, 163, 164 oyat to'g'risida. Rahim dillik va muloyimlik payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning sifatlari ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni dilining muloyim bo'lishini, uning buyruqlariga agashgan va to'sqan ishlaridan yongan ummatlariga ne'mat qilib berganligi to'g'risida payg'ambarga xitob qilib mundoq deydi. Allohning rahmati bilan sen ularga muloyim bo'lding. Ya'ni agar sana va ularga Alloh taolaning rahmati bo'lmasa, qaysi narsa seni ularga muloyim qildiradi? Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundoq deydi. Bu Muhammad alayhissalomning axloqidir. Alloh uni asl axloq bilan avatdi. Bu oyat ma'ni jihatda Alloh taolaning bu oyatiga o'xshab ketadi. Ey insonlar, shubhisizki sizlarga o'z aranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulfat chekishinglar uningga ig'ir tuyuladi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir. Mu'minlarga amroqdir, nihoyatda kuyimchandir. Sura Tavba 128-oyat. Agar qo'pol, bag'ri qattiq bo'lgan bo'lsang, ular cho'rangdan tarqab ketadi. Ya'ni agar sen ularga gap so'zda, muomalada qattiq bo'lgan bo'lsang, albatta ular atrofingdan tarqab ketib, seni yolg'iz tashlab qo'yadi. Lekin Alloh taolo ularni sening atrofingda to'pladi va ularning dillarini birlashtirish uchun seni muloyim qildi. Bu to'g'risida Abdullah ibn Amr mundoq deydi. U ilgirki samoviy kitoblarda payg'ambar alayhissalomning sifatlarini so'zi qo'pol, dili qattiq emas, bozorlarda kichik boldek vaqirab jaqirmaydigan, yomonlikqa yomonlik qilmaydigan, kechiradigan, asl axloqliq deb bayon qilganligini ko'rdim. Maslahat bilan ish ko'rishga buyurganligi to'g'risida. Ularni afv qil, ular uchun mag'firat tilagin. Ishda ular bilan kengashgin. Shunga payg'ambar alayhissalom bir ishni qilmoqchi bo'lsa, sahobalarning o ishda ruhliq bo'lishi va ularni rozi qilish uchun ularga maslahat soladi. Payg'ambar alayhissalom ularga tövendagi ishlarda maslahat solgan. Payg'ambar alayhissalom Badr kuni sahobalarga karvonning oldiga chiqish yoki chiqmaslik to'g'risida maslahat soldi. Sahobalar payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, agar sen bizni dengizga kirishga buyursangmi, albatta biz sen bilan kiramiz. Agar sen bizni zaminning eng yiroq yeriga berishga boshlab mansangmi, albatta biz sen bilan boramiz. Biz sana Musoning odamlari, ya'ni Yahudiylar Musoga sen Parvardigoring bilan berib, ikkinglar urushib kelinglar, biz bu yerda o'ltirib turaylik degandek demaymiz. Va lekin biz sana mang'in, bizmi sen bilan mang'imiz. Urushlarda oldingda yoki ikkiningda turamiz deymiz." Ya'ni bu kuni payg'ambar alayhissalom sahobalarga urush qiladigan o'rinning qayerda bo'lishi kerakligi to'g'risida maslahat soldi. Munzir ibn Amir Mu'naq Laymut degan sahobiy dushmanning oldiga ozroq ilgirlash maslahati berdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga Uhud urushida Madinada turish yoki dushmanning oldiga chiqish to'g'risida maslahat soldi. Sahobalarning ko'pinchisi dushmanning oldiga chiqish planini ko'rsatdi. Shuning bilan sahobalar dushmanning oldiga chiqdi. Xandak urush kuni kofirlar bilan ularga shu yillik Madinaning barliq mevasining 3dan 1 qismini berish sharti bilan sulh tuzish to'g'risida maslahat soldi. Payg'ambar alayhissalom Said ibn Muoz bilan Said ibn Ubada Payg'ambar alayhissalomga Said ibn Muoz bilan Said ibn Ubada qo'shilmadi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom sulh tuzishni amaldan qoldirdi. Ularga Hudaybiya kuni mushriklarning bolalariga hujum qilish to'g'risida maslahat soldi. Oldin Abu Bakr Siddiq payg'ambar alayhissalomga biz bu yerga urush qilib kelmadik, umr qilib keldik deganda payg'ambar alayhissalom uning so'ziga qo'shildi. Aisha radhiyallohu anhaga buxtan choplanib qolgan vaqada payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Ey musulmonlar guruhi, sizlar menga mening ayollarimni ayblagan va ularga tuhmat choplagan kishi to'g'risida maslahat beringlar. Allohning nomi bilan qasamki, men ayollarimning biror yomon ish qilganligini bilmayman. Buxtan choplaganlar ayollarimni kimlarga chetib buxtan choplaydi? Allohning nomi bilan qasamki, men buxtan choplagan kishida yaxshilikdan boshqasini bilmayman." Payg'ambar alayhissalom Ali bilan Osamaga Aisha radhiyallohu anhadan ajrashib ketish to'g'risida maslahat soldi.
Shundaqla payg'ambar alayhissalom ularga urush qilishga doir ishlarda va undan boshqa ishlarda maslahat solatdi. Ibn Majah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Maslahat siling'uchi omonat qabul qilg'uchidir. Ya'ni bir odam maslahat solsa, maslahat silingan odam xuddi bir omonat olgan kishiga o'xshash bo'lib, uni omonatni o'z o'rniga yetkazish qarz bo'lgandek, silingan maslahatga samimiy maslahat berish va uning sirrini saqlash qarzi bor. Maslahatlashgandan keyin Allohga tavakkul qilish to'g'risida. Kengayishdan keyin bir ishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni sen ularga bir ishda maslahat solsang va u qilishga bel bog'lasang, uni qilishga bel bog'lasang, Allohga tavakkul qilgin. Alloh haqiqatan tavakkul qiluvchilarni do'st tutadi. Agar Alloh sizlarga yordam bersa, sizlarni hech kishi yengolmaydi. Agar Alloh sizlarga yordamini tark etsa, Allohdan boshqa sizlarga kim yordam beradi? Müminler yalnız Allah'a tevekkül kılsın. Yani hamma ishni Allah'a topshirsin. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tövendeki oyatining ma'nosiga o'xshashdir. Yordam faqat g'olib, hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidandir. Sura Al-Imron 126-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalomning g'animatga xiyonat qilmaydiganligi to'g'risida. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Ya'ni buni tasavvur qilg'il bo'lmaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid va Hasan qatorliqlar bu oyatning ma'nosi payg'ambarning xiyonat qilishi loyiq emas deganlik bo'ladi dedi. Ibn Jarir Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat Badr kuni yo'qolib ketgan qizil rangli bir raxt to'g'risida tushgan. U raxt yo'qolib ketganda ba'zi kishilar uni payg'ambar alayhissalom olgan bo'lishi mumkin dedi. Ular bu haqda ko'p tartishganlik uchun Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Hech qanday bir payg'ambar g'animatga xiyonat qilmaydi. Buni tasavvur qilg'il bo'lmaydi. Kimki g'animatga xiyonat qiladigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsa bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsa gejgisiga ortilgan holda keladi. Alloh taolo bu oyat orqali payg'ambar alayhissalomning mayli u ustiga payg'ambarlik omonatini ado qilishda bo'lsin yoki o'ljalarni taqsim qilishda bo'lsin yoki uningdan boshqa ishlarda bo'lsin, hamma xiyonatlarni oqildi. Kimki g'animatga xiyonat qiladigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsa bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsani gejgisiga ortilgan holda keladi. Har kishining qilgan amaliga to'liq mukofot yoki to'liq jazo beriladi. Ularga yaxshilarning savobini kamaytirib o'tib, asiylarning savob jazosini oshirib o'tib zulm qilinmaydi. Bu qattiq tahdiddir. Payg'ambar alayhissalom nurg'unlagan hadislarda bunda xiyonat qilishdan to'sib keldi. İmam Ahmed Abu Malik Ashja'idan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning dargohida eng chong xiyonat zimin xiyonat qilishdir. Sizlar ikki kishini zimin yoki o'ylida, ya'ni bir mahallada o'ltirishda qo'shni o'ltirganlikni ko'rsizlar. Ondan o ikkisining biri yana birining ziminidan bir gaz kelgidek yerni bo'lib oladi. Agar o biri bir gaz yerni bo'lib olsa, qiyomat kuni o yer 7 qat yerdan taqqoq bo'lib o kishining bo'yniga silindi. İmam Ahmed Abu Humayd Saidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Azid qabilasidan Ibn Lutbiya ismli bir kishini sadiq yig'ishga tayin qildi. U kishi sadiqini yig'ib kelib, bu sizlarning, bu menga hadiya qilingan narsa dedi. Payg'ambar alayhissalom munbarga chiqib, biz sadiq yig'ishga avatgan xodimning nima qilg'ini? U sadiqqa yiqqan yerdan qaytib kelib, bu sizlarning menga hadiya qilingan deydi. Ata anasının uyda o'ltirib baqsin, uningga biror narsa hadiya qilinamdi yo'q. Mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot bilan Allohning nomi bilan qasam qilamanki, sizlarning ichinglardan bir kishi sadiqidan bir narsani ilib olsa, u qiyomat kuni u narsani o'zining yelkasida ko'tarib keladi. Agar u narsa to'ga bo'lgan bo'lsa, u hovligan holda keladi. Agar kali bo'lsa, mo'rigan holda keladi, yoki qo'y bo'lsa, ma'rigan holatda keladi deb ikki qo'lini yuqoriga ko'tardi. Hatta biz uning qo'ltiqining oqligini ko'rdik. Ondan payg'ambar alayhissalom ey Alloh, men yetkazdim-mi deb 3 qatim takrorladi. İmam Tirmizi Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom meni Yamanga avatdi. Men yo'lga chiqib bo'lganda orqamdan birsini avatibdi. Shuning bilan men qaytib keldim. Payg'ambar alayhissalom men nemishqa sening kayningda odam avatganini bilamsan? Sen meni rostumsiz bir narsaga tegib qo'yma, chunki unda xiyonatdir. Kimki g'animatga xiyonat qiladigan, qiyomat kuni u xiyonat qilgan narsa bilan, ya'ni xiyonat qilgan narsani gejgisiga ortilgan holda keladi. Shuning uchun seni chaqirgan edim. Endi sen yo'lingga mang'an dedi. İmam Ahmed Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Bir kuni payg'ambar alayhissalom bizga xiyonat haqida so'zlab, xiyonat qilishning va uning oqibatining haqiqatan yomon ekanligini bayon qilib mundoq dedi: qiyomat kuni biringlarning xiyonat qilgan tөгini huvlagan holatida gardinda ko'tarib kelib, ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan deganini ko'rib qolmay, agar ko'rib qolsam men uningga Alloh taolodan hech qanday narsaga ega bo'la olmayman. Men xiyonat qilishining haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. Qiyomat kuni biringlarning xiyonat qilgan otni kishnigan holda gardinda ko'tarib kelib, ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan deganini ko'rib qolmay, agar ko'rib qolsam men sana Alloh taolodan hech qanday narsaga ega bo'lmayman. Men xiyonat qilishning haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. Qiyomat kuni biringlar xiyonat qilgan raxt va kiyim-kechaklarni gardinda lapildatib kelib, ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan deganini ko'rib qolmay, agar ko'rib qolsam men sana Alloh taolodan hech qanday narsaga ega bo'la olmayman. Men xiyonat qilishning haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. Qiyomat kuni biringlarning xiyonat qilgan oltin kumushlarni gardinda ko'tarib kelib, ey Allohning payg'ambari, meni qutqizib olgan deganini ko'rib qolmay, agar ko'rib qolsam men sana Alloh taolodan hech qanday narsaga ega bo'la olmayman. Men xiyonat qilishning haqiqatan yomon ekanligini yetkazib qo'ygan edim deyman. İmam Ahmad Ömer ibn Xattob radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Xaybar kuni sahobalardan bir turkum kishilar kelib, paloni shahid bo'ldi, pustani shahid bo'ldi deyishib, bir odamga kelib, bu shahid bo'ldi deyishdi. Payg'ambar alayhisalom, yo'q, shaksiz men uni xiyonat qilgan bir to'n yoki bir purkanchining sababidan do'zaxda ko'rdim dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom, ey Ömer, sen berib kishilarning orasida jannatga faqat mo'minlarla kiralaydi deb jakarlagan dedi. Ondan men chiqib jannatga faqat mo'minlarla kiralaydi deb jakarladim. Ishonchlik odam bilan xiyonatchining barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Allohning roziligini izlagan kishi Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishiga o'xshamdi. Allohning g'azabiga uchrashga tegishli bo'lgan kishining boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nimdiga yomon joy. Ya'ni Alloh taolo yo'lga qo'ygan ishlarda Alloh taolaning diniga ergashib, Alloh taolaning roziligi va uning katta savobiga erishgan va uning azobidan qutulib qolgan kishi bilan Alloh taolaning g'azabiga yo'liqqan kishi barobar bo'lamdi. Qiyomat kuni Alloh taolo g'azabiga yo'liqqan kishining o'rni jahannamdir. Jahannam nimdigan yomon o'rin. Bu vaqtda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Tuvandagi oyatlar bu oyatlarning qatoridandir. Ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan narsaning haq ekanligini bildigan odam haqni ko'rmaydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'lamdi. Sura Ra'd 19-oyatning bir qismi. Biz yaxshi va'dani qilgan, ya'ni jannatni va'da qilgan odam uni topadi. U dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsalar bilan biz foydalandirgan. Sura Qasas 61-oyatning bir qismi. Allohning dargohida ularning darajasi turlik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri va Muhammad ibn Ishoq yaxshi kishilar va yomon kishilarmi darajaga bo'lindi dedi. Abu Ubayda va Kisai mundoq deydi: yaxshi kishilarning jannatdagi o'rinlari farqli bo'ladi, yomon kishilarning do'zaxdagi o'rinlari farqli bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: oxiratda har odamning qilgan amaliga yarasha darajasi bo'ladi. Sura An'am 132-oyatning bir qismi. Allah ularning qilmishlarini ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo ularning qilgan ishlarining ajrini to'liq beradi. Ularning qilgan yaxshi ishlaridan kichikkinami tutib qilinmaydi. Qilgan yomon ishlariga kichikkinami qo'shib qo'yilmaydi. Balki yaxshi ish qilgan bo'lsa mukofot, yomon ish qilgan bo'lsa jazo beriladi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhisalomning avatilishining biz uchun katta bir ne'mat ekanligi to'g'risida. Allah müminlərə Allah'ın ayətlərini tilavət qıladigan, özlərindən bolğan bir peyğəmbər əvətib, onlarga çoğ ihsan qıldı. Yəni müminlər peyğəmbər əleyhissalam bilan sözləşəlisin, onundan soruyalısin, onun bilan bir yerdə otursun və onundan mənfəətlənsin deyə onların millətindən əvətdi. Bu vaxt Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammed, aytqin ki, mən faqat sizlərə oxşaş bir insanman. Mənə vahiy qılındı ki, sizlərning ilahinglar yalğız bir ilahdır." Sura Kaf 110-oyatning bir qismi. Biz senden ilgiri əvətilgən peyğəmbərlərinin həmməsilə əlbət qamaq yedi. Bazarlarda mənib yürətdi. Sura Furqan 20-oyatning bir qismi. Biz senden ilgiri faqat shahar aholisidan bo'lgan erlarni peyğəmbər qilib ularga vahiy qildik. Sura Yusuf 109-oyatning bir qismi. Ey jinlar va insonlar jamoasi,
sizlarga o'z ichinglarda mening oyatlarimni bayon qilib beradigan, bu kuninglardagi uchrashishdan sizlarni ogohlantiradigan payg'ambarlar kelmadimi? Sura An'am 130-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalomning ularning millatidan bo'lganligi ular uchun cho'ng bir ne'matdir. Agar payg'ambar ulardan bo'lsa, ular uning bilan so'zlasha oladi va tushunilmagan narsalar bo'lsa, uningdan so'ray oladi. Shu Alloh taolo mundoq dedi: Allohning oyatlarini tilovat qiladigan, ya'ni Qur'onni o'qib beradigan, pok qilinadigan, ya'ni ularning shirik aqidasi va islomga kirishdan burunqi ularga singib ketgan nachar axloq va buzuq aqidalardan ularni poklash uchun ularni yaxshilikqa buyuradigan, yomonlikdan to'sadigan kitobni, hikmatni, ya'ni Qur'on bilan sunnatni o'rgatadigan bir payg'ambarni avatib ularga cho'ng ihson qildi. Halbuki ular burun ochiq gumrohlikda edi. Ya'ni ular bu payg'ambar kelishdan burun hamma odam biladigan ochiq gumrohlikda va nodonlik ichida edi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kufrga o'zlarini atganlar, ya'ni so'zlari va harakatlari bilan kufrga chapashlaydigan munofiqlar seni g'amgin qilmasin. Ular haqiqatan kufr bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Alloh oxiratda ularga savobdan hech bir nasiba bermaslikni xohlaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. İmanni kufrga tegishganlar, ya'ni mazkur munofiqlar kufri bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrni uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimizni va ajlini kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xor qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mo'mindan ayirmoqchi. Mo'minlar, ya'ni sizlarni hozirgi petonlarcha qo'ymaydi. Allah sizlarni g'aybdanmi xabardor qilmaydi. Va lekin Allah payg'ambardan xohlaganini tanlab, uningga Muhammad alayhissalomga munofiqlarning holini bildirgandek aytni bildirdi. Allah va uning payg'ambariga iymon etinglar. Agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Allah o'z fazlidan bergan narsalarga, ya'ni pul molga bexillik qildiganlar, bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonliqdir. Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib silindi. Osmonlarning va yerning varasi Allohningdir. Ya'ni koinotdagi hamma narsa Allohning mulki bo'lib, ular fani bo'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytadi. Alloh qilgan amalinglardan xabardordir. Sura Al-Imron 176, 177, 178, 179, 180 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga berilgan tasalli to'g'risida. Allah Taala payg'ambarga mundoq deydi: Ey Muhammad, kufrga o'zlarini atganlar, ya'ni o'z so'zlari va harakatlar bilan kufrga chapashlaydigan munofiqlar seni g'amkin qilmasin. Bu payg'ambar alayhissalomning kishilarga bir kuyimchanligini ifodalaydigan oyatlar bo'lib, kofirlarning qarshilik qilishi va haqni qabul qilmasligi payg'ambar alayhissalomni g'amkin qiladi. Ular haqiqatan kufr bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Allah oxiratda ularga savobdan hech bir nasiba bermaslikni xohlaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Iymonni kufrga tegishganlar, ya'ni mazkur munofiqlar kufr bilan Allohga qilcha ziyon yetkazolmaydi. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrni uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimiz va ajlini kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xor qiluvchi azobga duchor bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tövbendagi oyatlarining ma'nolariga o'xshab ketadi. Ular bizning ularga mol, mulk va avlodlarni berganligimiz o'zlariga tez yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hargiz undaq emas. Ular uqmaydi. Sura Mu'minun 55-56-oyatda. Bu Qur'onni inkor qilganlarni man qo'yib etgan. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlandiramiz. Sura Qalam 44-oyat. Ularning mollari va avlodlari seni ajablantirmasin. Allah dunyoda bular orqali ularni jazolashni, ularning kofirlikda jon uzishini iroda qiladi. Sura Tavba 85-oyat. Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mo'mindan ayirmoqcha, mo'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petonlarcha qo'ymaydi. Ya'ni Allah o'zining do'sti va dushmanini chidamliq mo'minni buzuq munofiqlardan ayiradigan imtihondan birini qilishi lozim edi. Alloh taolo mo'minlardan
mo'minlarni sinagan imtihon Uhud urushi kuni bo'ldi. U imtihon bilan mo'minlarning iymonini, ularning chidamligi, jafoga bardoshlik berishi va ularning Allohga va uning payg'ambariga bo'ysunganligi oshkor bo'ldi. Shundaqla munofiqlarning abtibashirsi eshib tashlandi. Shuning bilan munofiqlarning qarshilashi, jihatdan qo'rqqanligi va Alloh taologa va uning payg'ambariga qilgan xiyonati oshkor bo'ldi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Allah yomonni, ya'ni munofiqni yaxshidan, ya'ni mo'mindan ayirmoqcha, mo'minlarni, ya'ni sizlarni hozirgi petinglarcha qo'ymaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Alloh taolo mo'minlar bilan munofiqlarning orasini Uhud kuni ayirdi. Qatada mundaq deydi: Alloh taolo ularning orasini jihad va hijrat bilan ayirdi. Allah sizlarni g'aybdan xabardor qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo mo'min bilan munofiqning orasini ayiradigan tashqi sabablarni bekitmagan bo'lsa, sizlar kimning mo'min, kimning munofiq ekanligini bilmaytinglar. Chunki iymon va munofiq degan Alloh taolo insonlarning qalbiga o'rnashtirgan narsadir. Va lekin Alloh payg'ambarlaridan xoliganini tanlab, uningga Muhammad alayhisalomga munofiqlarning holini bildirgandek g'aybni bildirdi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning mono oyatining ma'nosiga o'xshash. Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybdan hech bir odamni xabardor qilmaydi. Faqat Allah o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Uning oldiga va orqasiga kuzatchi farishta silib qo'ydi. Sura Jin 26-27 oyatlar. Allohga va uning payg'ambarlariga iymon etinglar. Agar sizlar iymon etsanglar va Parvardigoringlardan qo'rqsanglar, cho'ng savobga erishsizlar. Bexilni eplash va bexillikdan ogohlantirish to'g'risida. Allah o'z fazlidan bergan narsaga, ya'ni pul molga bexillik qilganlar, bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonlidir. Ya'ni bexil mol to'plash uchun o'ziga foyda olib keladi deb gumon qilib qolmasin. Undoq qilish oxiratda uningga ziyonlidir va dunyoda ziyonlik bo'lishi mumkin. Ondan Alloh taolo qiyomat kuni bexilning to'plagan melining oqibatining qanday bo'lganligini bayon qilib mundaq deydi: Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib silindi. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Alloh taolo bir kishiga mol-mulk bersa, ondan u molning zakotini ado qilmasa, u mol zaharning nihoyat ko'pligidan beshining terisi tushib ketgan, ko'zining ustida 2 dona qarchik bor cho'ng bir yilonning surtiga o'zgartiriladi. Qiyomat kuni u yilon mol egasining giliga chambar shaklida yog'ishib, uni bo'g'ib, 2 o'tkir tishi bilan uning qo'lini tishlab, "Men sening mol-mulking, men sening boyliqing" deydi. Ondan payg'ambar alayhisalom bu oyatni o'qidi. Allah o'z fazlidan bergan narsalarga, ya'ni pul molga bexillik qilganlar, bexillikni o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Amalda bu ular uchun ziyonlidir. İmam Ahmad Abdullah'dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Melining zakotini ayirmagan bir bandiga davomli uning keyinda qo'g'lab yuradigan, beshining terisi tushib ketgan bir cho'ng yilon keladi. U banda yilondan qochadi. Yilon uni qo'g'lab yuradi. "Men sening boyliqing" deydi. Ondan Abdullah bu oyatni o'qidi. Ularning bexillik qilgan narsasi qiyomat kuni ularning bo'yniga taqoq qilib silindi. Osmonlarning va yerning mirasi Allohningdir. Ya'ni koinotdagi hamma narsa Allohning mulki bo'lib, ular fani bo'lgandan keyin Allohning dargohiga qaytariladi. Ya'ni Alloh sizlarni ega qilgan mollarni sadiq qilinglar. Sura Hadid 7-oyat. Allah qilgan amlonlardan xabardordir. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yarmiga teng keladigan tursa, ya'ni Uhud g'azotida sizlardan 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badriy g'azotida bo'lsa mushriklardan 70 kishini o'ldirgan, 70 kishini esir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytqinki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga eris bo'lganliginglardan bo'ldi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Ikki qo'shin uchrashgan kunda, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar to'qnashgan Uhud jangida sizlarga kelgan musibat Allohning irodasi bilan kelgandir. Bu haqiqiy mu'minlarni bilish, ya'ni ayirish uchundir va munofiqlarni bilish va ayirish uchundirki, ularga kelinglar, Alloh yo'lida urush qilinglar, yoki o'zinglarni qo'danglar deyilsa,
ular urushdan xabar topgan bo'lsak, albatta sizlarga ergashatdiq. Ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qilatdiq dedi. U kunda ular iymonga qaraganda kufrga yaqin edi. Ular ko'ngillarida yo'q narsalarni og'izlarida dedi. Ular yo'shirganni, ya'ni nifoq bilan mushriklikni Alloh obdan biladi. Bu ya'ni Allohning urushga chiqishini xohlamagan munofiqlarni ayirish uchundirki, ular uylarida o'ltirib qarindoshlariga, agar ular ya'ni mo'minlar bizga bo'ysungan bo'lsa, ya'ni nasihatimizni anglab urushdan qaytgan bo'lsa, o'ldirilmaydi dedi. Muhammad bu munofiqlarga aytganki, agar urushga chiqmaslik o'limdan qutuldirilgan bo'lsa, o'limni o'zinglardan dafi qilib boqinglar. Agar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar. Sura Al-Imron 165, 166, 167, 168 oyat to'g'risida. Uhud urushida mo'minlar kelgan musibatning sababi va hikmati to'g'risida. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yarmiga teng keladigan tursa, Ibn Abu Hatim Ibn Umar Ibn Xattob radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida musulmonlar Badr urushida kofirlardan fidya olganlik uchun jazolandi. Musulmonlardan 70 kishi o'ldirildi. Sahobalar qochib ketdi. Payg'ambar alayhisolamning udul tishi sundirildi. Beshiga kiygan temir qalbaqi beshini yaralantirayotganda oqqan qon uning yuziga yiqib tushdi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Sizlarga yetgan musibat, sizlar dushmanga yetkazgan musibatning yarmiga teng keladigan tursa, ya'ni Uhud g'azotida sizlardan 70 kishi shahid bo'lgan tursa, Badr g'azotida mushrik bo'lsa, mushriklardan 70 kishini o'ldirgan, 70 kishini asir olgan tursanglar, sizlar yana bu musibat qayerdan keldi dedinglar. Aytganki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga eris bo'lganliginglardan bo'ldi. Ya'ni sizlar kofirlardan fidya olganliginglarning sababi bilan sizlarga bu musibat yetdi. Muhammad ibn Ishoq, ibn Jurayj, Rabi ibn Anas va Sudi qatorliqlar aytganki, u sizlarning o'zlaringlardan, ya'ni payg'ambarning amriga xiloflik qilganliginglar va g'animatga eris bo'lganliginglardan bo'ldi degan oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Sizlar payg'ambar alayhissalomning o'qiyachilar unvonlaridan mindirlamanglar degan buyrug'iga osiylik qilganliginglarning sababi bilan deganlik bo'ldi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Ya'ni Alloh xohlagani bilan hukm qiladi. Uning hukmiga hech kim qarshi tura olmaydi. Ikki qo'shin uchrashgan kunda, ya'ni musulmonlar bilan mushriklar to'qnashgan Uhud jangida sizlarga kelgan musibat Allohning irodasi bilan kelgandir. Ya'ni sizlarning dushmanlarning oldida qaytishinglar, ularning sizlardan bir turkum kishilarni o'ldirib o'tishi va bir turkumlarini yaralantirishi Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'lgandir. Bu ishlarda Alloh taolaning bir hikmati bordir va munofiqlarni bilish, ya'ni ayirish uchundirki, ularga kelinglar, Alloh yo'lida urush qilinglar yoki o'zinglarni qo'danglar deyilsa, Uhud kuni Abdullah ibn Ubay ibn Salul degan munofiqqa ergashib yo'lning yarmidan qaytib ketgan. Munofiqlarning keynidan mo'minlar kelib, ularni jang maydoniga qaytarib urush qilishga, musulmonlarga yordam qilishga va musulmonlar sepiga qo'shilishga harakatlantirdi. Munofiqlar ularga mundoq deb javob qaytardi. Ular urushdan xabar topgan bo'lsa, albatta sizlarga ergashatdiq, ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qilatdiq dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi. Biz sizlarning urush qilganliklaringizni bilgan bo'lsak, albatta sizlarga ergashatdiq va lekin sizlar urush qilmaysizlar. U kunda ular iymonga qaraganda kufrga yaqin edi. Olimlar bu oyatlar bilan kishining ahvolining o'zgarib turadiganligiga pokit keltirdi. Ya'ni ba'zi vaqtda kufrlik yaqin holatda va ba'zi vaqtda iymonga yaqin holatda bo'ladi. Ular ko'ngillarida yo'q narsalarni yig'izlarida dedi. Bu oyatning qatorida munofiqlarning urushdan to'xtab xabar topgan bo'lsak, albatta sizlarga ergashatdiq, ya'ni sizlar bilan bir safda turib urush qilatdiq degan so'zidir. Chunki munofiqlar Quraysh kofirlarining Badr urushida kelgan musibat sababi bilan
musulmonlardan necha hassa jiq bo'lib, musulmonlarga shiddat bilan urush uchun yiroq yerdan kelganligini va urushning cho'qim bo'lganligini biladi. Sho'ng Alloh taolo mundoq dedi: ular yo'shirganni, ya'ni nifoq bilan mushriklikni Alloh obdan biladi. Bu ya'ni Allohning urushga chiqishni xohlagan munofiqlarni ayirishi uchundirki, ular uylarida o'ltirib qarindoshlariga, agar ular ya'ni mo'minlar bizga yo'shirgan bo'lsa, ya'ni nasihatimizni anglab urushdan qaytgan bo'lsa o'ldirilmaydi dedi. Ya'ni bizning ularga urushga chiqmay uyda o'ltirishga bergan nasihatimizga qo'shilgan bo'lsa, o'ldirilganlarning qatorida o'ldirilmaydi. Muhammad bu munofiqlarga aytganki, agar urushga chiqmaslik o'limdan qutuldirilgan bo'lsa, o'limni o'zinglardan daf'i qilib beqinglar. Agar da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, ya'ni jangga chiqmay uyda o'ltirish bir odamni o'ldirish yoki o'lishdan saqlab qolgan bo'lsa, ey munofiqlar, sizlar o'lmasanglar bo'ladi. Halbuki o'lim sizlarga mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdami yetib keladi. Agar sizlar yuqorida qilgan da'voyinglarda rostchil bo'lsanglar, o'zinglardan o'limni to'sib beqinglar. Mujohid Jabir ibn Abdullohning bu oyat Abdullah ibn Ubay ibn Salul haqida tushgan deganligini rivoyat qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib, Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi, ya'ni jannatning ne'matlaridan atigan oqshomda mangulik rizqlantirib turiladi. Ular Allohning o'zlariga bergan fazlidan xursanddir. O'zlarining orqasidan taxa yetib kelmagan, ya'ni shahid bo'lmay tirik qolgan qarindoshlariga oxiratdan na qo'rqinch, dunyodan ayrilganligiga na qayg'u yo'q ekanligi bilan xush xabar berishni tilaydi. Ular Alloh tarafidan berilgan ne'mat va fazlni, mo'minlarning ajrini Allohning bekor qilib o'tmaydiganligi bilan xush xabar berishni tilaydi. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Allohning va payg'ambarning chaqiriqiga ovoz qo'shganlar, ular ya'ni mo'minlardan yaxshi amallarni qilganlar va taqvodorlik qilganlar cho'ng savobga erishadi. Mushriklar tarafdori bo'lgan odamlar ularga shak shubhasizki kishilar, ya'ni Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin to'pildi. Ulardan qo'rqinglar dedi. Bu so'z ularning iymonini kuchaytirdi. Ular bizga Alloh kifoya, Alloh nimaga yaxshi hami dedi. Ular Allohning ne'matini va fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday ziyon zahmatga uchirmadi. Ular Allohning roziligini izladi. Alloh ulug' fazl egasidir. Ana shu shayton o'z do'stlarini, ya'ni kuffarlarni qo'rqitadi. Agar mo'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Sura Al-Imron 169, 170, 171, 172, 173, 174, 175 oyat to'g'risida. Shahidlarning fazilati to'g'risida. Alloh taolo shahidlar bu dunyoda o'ldirilsa-mu, ularning jonlarini oxiratda tirik bo'lib oziqlanib turadiganligidan xabar berdi. Imom Muslim Masruhning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Abdullohdan Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi, ya'ni jannatning ne'matlaridan adigan oqshomda mangulik rizqlantirib turiladi degan oyatning ma'nosi to'g'riliq so'radik. Abdullah haqiqatan biz bu haqda payg'ambar alayhissalomdan so'ragan edik. Payg'ambar alayhissalom mundoq deb javob berdi: ularning jonlari yeshil bir qushning po'kinida bo'ladi. Qushning arishning ostida esib qo'yilgan qo'ndoqlar bor. U jannatda xohlagan yerga uchib boradi. Ondan hali qo'ndoqqa qaytib keladi. Ondan shahidlarning Parvardigor ularga qarab, sizlar bir narsa orzu qilamsizlar deydi. Ular biz yana qaysi narsani orzu qildik? Biz jannat xohlagan yerimizga uchib yursak deydi. Alloh taolo bu savolni 3 qatim takrorlaydi. Ular bir narsa so'ramiz bo'lmaydiganligini tushunib, ey Parvardigorim, biz sening yo'lingda yana qayta bir qatim o'ldirilib shahidlikning hozirgidek yuqori darajaga erishimiz uchun sendan jonlarimizni jasadlarimizga qaytarishingni so'raymiz deydi.
Alloh taolo ularga hech qanday narsaga hojati yo'qligini ko'rib, ularni o'z holiga qo'yib qo'ydi. Imom Ahmad Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shahiddan boshqa ajali bilan o'lib Alloh taoloning dargohida yaxshilikka erishgan har qanday bir jon dunyoga qaytish orzusida bo'lmaydi. Faqat shahid bo'lgan odam shahidlikning fazilatini ko'rganlik uchun dunyoga qaytib Alloh taoloning yo'lida yana bir qatim o'ldirilishni xohlaydi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Uhud urushida sizlarning qarindishinglarga musibat yetib, ular shahid bo'lganda Alloh taolo ularning jonlarini yeshil bir qushning po'kinida qildi. Qush jannatning o'stanglariga keladi va jannatning mevalaridan yeydi. Arshning soyasi ostida isib qo'yilgan oltindan yasalgan qo'ndoqlarga kelib qo'nadi. Ular yemak-ichmaklarini ajoyib shirin turadigan o'rinlarining nihoyatda chiroyli ekanligini ko'rib, koshki bizning dunyoda qolgan qarindoshlarimiz Alloh taolaning bizga qilgan marhamatini bilsa edi, jihad qilishni tashlamaydi va urush qilishdan qo'rqmaydi deydi. Alloh taolo men ularga sizlarning bu so'zinglarni yetkazaman deb Allohning yo'lida shahid bo'lganlarni o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi. Ya'ni jannatdagi ne'matlaridan adigan oqshomda mangulik rizqlantirib turiladi degan oyatni tushirdi. Shuningdek Qatada, Rabi'a va Zakha qatorliqlar bu oyat Uhud urushida o'ldirilib ketgan kishilar haqida tushdi deydi. Abu Bakr ibn Mardavi Jabir ibn Abdullohning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni payg'ambar alayhissalom menga qarab, "Ey Jabir, ko'ngling sunuqdek ko'rinsan-go" dedi. Men ey Allohning payg'ambari, dadam shahid qilinib zimmasidagi qarz va bir oilani menga tashlab qo'ydi dedim. Payg'ambar alayhissalom men sana Alloh taolaning bir kishiga so'zlamoqchi bo'lsa, uningga faqat parda orqasidan so'zlaganligini, ammo sening dadangga 100 turan so'zlaganligini xabar beraymi dedi. Deb mundoq dedi. Alloh taolo dadangga sen mendan bir narsa tilgan, men tilgan narsani beray dedi. Dadang men sendan mening dunyoga qaytarilib, sening yo'lingda ikkinchi qatim o'ldirilishimni so'rayman dedi. Ondan Alloh taolo men burun o'lgan kishilar dunyoga qaytmaydi degan edim. Ya'ni Lavhul Mahfuzda o'lgan kishilarning dunyoga qaytishi yo'q deb yozilib bo'lgan. Shunga sen dunyoga qayta olmaysan dedi. Dadang ey Parvardigorim, undoq bo'lsa sen dunyoda hayot qolgan kishilarga bu yerdagi ne'matlarni yetkazib qo'ygan dedi. Shuning bilan Alloh taolo Allohning yo'lida shahid bo'lganlar o'lik deb gumon qilmagan, balki ular tirik bo'lib Allohning dargohiga rizqdan bahramand qilindi, ya'ni jannatning ne'matlaridan atigan oqshomda mangulik rizqlantirilib turiladi degan oyatni nozil qildi. Imom Ahmad ibn Abbos radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shahidlar jannatning eshigining oldidagi bir o'stangning qishida bir yeshil gumbazning ichida turdi. Ularning rizqi jannatdan atigan kechda chiqib turdi. Bu hadislardan shahidlarning turlariga bo'linganligini, ularning ichida ba'zilarining jonlarining jannatda uchib yuradiganlardan bo'lganligini va ba'zilarining jannatning eshigi oldidagi o'stang qishida bir yeshil gumbazning da bo'lganligini bilib olgan bo'ladi. Va yoki ularning eng oxirgi to'xtaydigan yeri bu o'stang bo'lib, ular u yerga kelib jamlashib adigan va kechki rizqi u yerda bo'ladigan bo'lishi mumkin. Yana bir hadisda payg'ambar alayhissalomning mo'minlarning jinnining jannatda xohlagan yerga uchib yuradiganligi, jannatning mevasidan yeydiganligi, uning ichidagi yeshilchiliklarni shod-xuromlik va Alloh taolaning jannatda ularga tayyorlagan ne'matlarini ko'rdiganligini bayon qilib, mundoq deydi. Mo'minning jini hatto Alloh taolo uni qiyomat kuni uni jasadiga qaytarguchilik jannatning daraxiga qo'nib yuradigan bir qushdir. Payg'ambar alayhissalom yana bir hadisda mundoq deydi. Haqiqatan mo'minlarning jonlari jannatdagi bir qushning shaklida bo'ladi. Ammo shahidlarning jonlari yuqorida so'zlab o'tgandek yeshil qushlarning po'konlaridan bo'ldi. Shahidlarning jonlari shahid bo'lmagan mo'minlarning jonlariga nisbatan yulduzlarga o'xshaydi. Biz Alloh subhanahu va taoladan bizni iymonimizda mustahkam qilishini, ular Allohning o'zlariga bergan fazilatdan xursanddir. O'zlarining orqasidan yetib kelmagan, ya'ni shahid bo'lmay tirik qolgan qarindoshlariga oxiratda
na qo'rqinch dunyodan ayrilganligiga, na qayg'u yo'q ekanligi bilan xushxabar berishni tilaydi. imom Buxoriy va Muslim Anas radhiyallohu anhuning ma'lum bir etigini Ma'un degan quduq beshida o'ltirib ketgan 70 ansariyning qissasi to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom duo qunut o'qib, ularni o'ltirgan kishilarga beddua qildi va ularga la'nat o'qidi. Anas radhiyallohu anhu yana mundoq dedi: Parvardigorimizga uchrashganligimiz va uning bizdan rozi bo'lganligini odamlarimizga yetkazib qo'yinglar degan oyat tushdi. Biz u oyatni hatto u oyat amaldan qoldirilgan qadar o'qiydik. Ular Alloh tarafidan berilgan ne'mat va fazilni, mu'minlarning ajrini Allohning bekor qilib etmaydiganligi bilan xush xabar berishni tilaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishaq mundoq deydi: ya'ni shahidlar qilgan va'dining amalga oshirilganligidan va savobning to'liq berilganligidan xush bishorat oldi va xursand bo'ldi. Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslama bu oyat shahidlar va shahidlardan boshqa hamma mu'minlarni o'z ichiga oladi. Chunki Alloh taolo payg'ambarlarga bergan savob va fazilatini bayon qilsalar, keyinlar mu'minlarga bergan narsalarni bayon qiladi dedi. Hamraul Asad urushi va uningga qatnashgan kishilarning fazilati to'g'risida. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Alloh taolaning va payg'ambarning chaqiriqiga ovoz qo'shganlar bu ish Hamraul Asad kuni bo'lgan. Buning jarayoni mundoq: mushriklar Uhud urushida musulmonlar ustidan g'alaba qilgandan keyin o'zlarining shaharlariga qaytishdi. Ular yo'lda ketib, nemishqa urushni Madinaga davomlashtirmagandimiz, uni oxir qatimliq bo'lgan bir urush qilgandimiz deb pushaymon qilishdi. Buningda yana ularning qilgan pushaymonlaridan payg'ambar alayhissalom xabar topdi. Payg'ambar alayhissalom ularga musulmonlarning kuchining borligini ko'rsatib, bir qo'rqitib qo'yish uchun musulmonlarni kofirlarning orasidan qo'g'lashga buyurdi. Payg'ambar alayhissalom Jabir ibn Abdullohdan boshqa Uhud urushida qatnashmagan bir kishigami qo'g'lovchi qo'shinga qatnashishga ruxsat qilmadi. Musulmonlar garchi urushda qattiq yaralangan bo'lsa-mu, Alloh taologa va uning payg'ambariga bo'ysunib jangga otlandi. Ibn Abu Hatim Ikramaning mundoq deganligini rivoyat qiladi: mushriklar Uhud urushidan yonganda Muhammadni o'ltirilmadinglar va uning odamlarini qo'g'lamadinglar, ya'ni ularni ko'p o'ltirolmadinglar yoki asirga ololmadinglar. Bu nihoyat afsuslanarli ish bo'ldi. Orqanglarga qaytinglar deydi. Payg'ambar alayhissalom bundan xabar topib, musulmonlarni ularning keyinidan qo'g'lashga buyruq berdi. Shuning bilan musulmonlar qo'zg'alib, Hamraul Asad yoki Abu Uyaynaning quduqining qishig'iga yetib keldi. Shuning bilan mushriklar kelar yili qaytib kelamiz deb qaytib ketdi. Ondan payg'ambar alayhissalom qaytib keldi. Bu bir urush hisoblandi. Ondan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Uhud g'azotida yaralangandan keyin Allohning va payg'ambarning chaqiriqiga ovoz qo'shganlar, ular ya'ni mu'minlardan yaxshi amallarni qilganlar, taqvodorlik qilganlar cho'ng savobga erishadi. Bu oyatning haqida Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Men Urviga: "Ey qiz qarindishimning bolasi, Uhud urushida payg'ambar alayhissalomga musibat yetganda mushriklarmi qaytishdi. Payg'ambar alayhissalom mushriklarning qayta yenib kelishidan ansirab, mushriklarning keyindan kim qo'g'lab chiqadi dedi. Shuning bilan musulmonlarning ichida 70 kishi tayyor bo'ldi. Ularning ichida otang Zubayr va buvang Abu Bakr bor edi dedim. Mushriklar tarafdor bo'lgan odamlar ularga: shak shubsizki kishilar, ya'ni Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin topildi. Ulardan qo'rqinglar dedi. Bu so'z ularning iymonini kuchaytirdi. Ya'ni kofir tarafdori bo'lgan kishilar kofirlarning to'planganligi va ularning jiqliqidan mu'minlarni qo'rqitdi. Mu'minlar kofirlarni cho'ng bilmay Alloh taologa tavakkul qildi va Alloh taolodan yordam so'radi. Ular: bizga Alloh kifoya, Alloh nimdan yaxshi homiy dedi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi: bizga Alloh kifoya, Alloh nimdan yaxshi homiy degan so'z Ibrohim alayhissalom o'tga tashlangan chog'da degan edi. Va payg'ambar alayhissalom mushriklar tarafdori bo'lgan odamlar musulmonlarga va payg'ambar alayhissalomga: Qurayshlar sizlarga qarshi qo'shin topildi, ulardan qo'rqinglar degan chog'da dedi. Shuning bilan Alloh taolo mundoq dedi:
Ular Allohning ne'mati va fazli bilan qaytib keldi. Hech qanday ziyon zahmatga uchirmadi. Ular Allohning roziligini izladi. Allah ulug' fazl egasidir degan oyat haqida Bayhaqi Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ularning sog' salomat qolganligi Alloh taolaning ularga bergan ne'matidir. Bir karvon ularning qishdan o'tgan edi. Bu haj mavsumi edi. Payg'ambar alayhisalom u karvonning mollarini setib olib, uningdan nurg'unlig'an foyda oldi. Ondan uni foydani sahobalarga ulashtirib berganligimi Alloh taolaning ularga qilgan katta fazlidir. Ana shu shayton o'z do'stlarini, ya'ni kuffarlarni qo'rqitadi. Ya'ni ashu so'zni deguchi shaytondir. U sizlarni o'zining do'stlaridan, ya'ni kafirlardan qo'rqitadi va sizlarga ularning kuchli ekanligi orqali qo'rqinch soladi. Agar mu'min bo'lsanglar, ulardan qo'rqmanglar, mendan qo'rqinglar. Ya'ni sizlarga shunda qo'rqinch solsa, sizlar menga tavakkul qilinglar va mendan yordam so'ranglar. Men sizlarga kifoyadirman. Ularga qarshi sizlarga yordam berguchi bo'lmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi: Allah bendisiga, ya'ni Muhammad alayhisalomni qo'g'dashga va uningga yordam berishga yetarli emasmi? Ular seni Allohdan boshqa ma'budlar bilan qo'rqitadi. Allah gumroh qilgan odamni hech hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Allah hidoyat qilgan odamni hech ozdiruvchi bo'lmaydi. Allah g'olib dushmanlarini jazolag'uchi emasmi? Agar ulardan osmonlarni va zaminni kim yaratgan deb so'rasang, shubhasizki ular Allah yaratgan deydi. Aytqinki, agar Allah menga biror ziyon zahmat yetkazishni iroda qilsa, uni dabi qilishga, ya Allah menga rahmat qilishni iroda qilsa, uni to'sib olishga, Allohdan boshqa sizlar ibodat qilayotgan ma'budlar qodir bo'la olamdi? Menga aytib beringlar-chi. Aytqinki, menga Alloh kifoyadir. Tavakkul qilguvchilar uningga tavakkul qilsin. Ya'ni hamma ishni Allohga topshirsin. Sura Zumar 36, 37, 38 oyatgacha. Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengsizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ajizdir. Sura Nisa 76-oyatning bir qismi. Ular shaytonning qo'shonidir. Bilinglarki, shaytonning qo'shoni ziyon tortquchidir. Sura Mujadala 19-oyatning bir qismi. Allah Lavhul Mahfuzga men va mening payg'ambarlarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Allah haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Mujadala 21-oyat. Kimki Allohning diniga yordam berdikan, albatta Alloh uningga yordam berdi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Ey mu'minlar, sizlar Allohga, ya'ni Allohning diniga yordam bersanglar, Alloh sizlarga dushmanlar qarshi yordam berdi. Qadamlarni urush maydonlarida barqaror qildi. Sura Haj 40-oyatning bir qismi. Sura Muhammad 7-oyat. Shak shubsizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'lgan guvohchilar hozir bo'lgan kunda albatta yordam beramiz. U kunda kofirlarning o'zlari foyda bermaydi. Ular la'natga uchraydi. Ular oxiratning azobiga duchor bo'ladi. Sura G'ofir 51-52-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Allah bo'lsa haqiqatan faqir, biz bo'lsak boy degan kishilar, ya'ni yahudiylarning so'zini Allah haqiqatan angladi. Ularning so'zlarini va payg'ambarlarni nahaq o'ltirganliklarini xotirlab qo'yamiz. Ya'ni nomi amaliga muakkal farishtalarga buni ularning nomi amaliga yozishni buyuramiz. Hamda oxiratda farishtalar tili orqali ko'ydiruvchi azobni tetinglar deymiz. Bu sizlarning qilmishinglarning tufaylidandir. Allah bandalariga zulm qiluvchi emasdir. Ular Tavratda Allah bizni osmondan tushgan o't yeb ketadigan bir qurbonlik keltirmaycha haqiqatan hech bir payg'ambarga iymon keltirmaslikka buyurdi dedi. Bu iftira bo'lib, Allah ularni buyurgan emas. Ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, ularga aytqinki, sizlar aytgan mo'jizalar va sizlar aytgan mo'jiz bilan haqiqatan nurg'un payg'ambar keldi. Agar sizlar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, ularni nimishqa o'ltirdinglar? Ey Muhammad, ular seni yolg'onga chiqargan bo'lsa, qayg'urib ketmagin. Sendan ilgari o'tgan mo'jizalarni, kitoblarni, ya'ni Ibrohim alayhisalomga nozil qilingan sahifalarga o'xshash samoviy kitoblarni va nurli kitobni, ya'ni Tavrat, Injilga o'xshashlarni elib kelgan nurg'un payg'ambarlarmi yolg'onga chiqarilgan edi. Sura Al-Imron 181, 182, 183, 184 oyat to'g'risida. Allah Taolaning mushriklarga bergan ogohlantirishi to'g'risida.
Said ibn Jubayr ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taoloning kimki Allohga qarz hasana berdikan, ya'ni Allohning yo'lida pul melini xushallik bilan sarf qiladikan, Alloh uningga necha hassa, ya'ni 10 hassadan 700 hassagacha ko'p qaytirdi. Sura Baqara 245-oyatning bir qismi. degan oyati tushganda Yahudilar: "Ey Muhammad, sening Parvardigoring bandalaridan qarz so'rg'idek peqir bo'lib qoldimi?" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni tushirdi. Allah bo'lsa haqiqatan peqir, biz bo'lsak boy degan kishilar, ya'ni Yahudilarning so'zini Allah haqiqatan angladi. İbn Abbas radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatda bu so'zni Tanhas ismli bir Yahudi qilgan bo'lib, u bu so'zni qilganda Abu Bakr radhiyallohu anhu uni urgan. Bu ikkisi davolashib Payg'ambar alayhissalomning yoniga borganda Yahudi yuqorida qilgan so'zini tinib olgan. Shuning bilan Alloh taolo u Yahudini haqiqatan shu so'zini qilganligini isbotlab yuqoridagi oyatni nazil qilgan. Ularning so'zlarini xotirlab qo'ymiz degan bu oyat Yahudilarga tahdiddir. Shunga bu oyatni Alloh taolo payg'ambarlarni nahaq o'ldirganliklarini xotirlab qo'ymiz. Ya'ni nam amaliga muakkad farishtalarga buni ularning nam amaliga yozishni buyuramiz degan oyati bilan bir yerda keltirdi. Ya'ni yuqoridagi oyat ularning Alloh taolo to'g'riliq degan so'zidir. Bu ularning Alloh taoloning payg'ambariga qilgan ishlaridir. Alloh taolo ularga shu ishlari uchun eng yomon azob berguchidir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Hamda oxiratda farishtalar til orqali ko'ydiruvchi azob tetinglar deymiz. Bu sizlarning qilmishinglar tufaylidandir. Alloh bandalariga zulm qiluvchi emasdir." Ya'ni bu oyat ularni mot qilish va past qo'yga tushirish uchun kelgandir. Ular Tavratda Alloh bizni osmondan tushgan o't yeb ketadigan bir qurbonlik kelmaguncha haqiqatan hech bir payg'ambarga iymon keltirmaslikka buyurdi dedi. Bu iftiro bo'lib, Alloh ularni buyurgan emas. Ya'ni Alloh taolo bu oyati bilan bir payg'ambar Alloh taolo tarafidan payg'ambar bo'lib kelsa, u payg'ambarning ummatidan ba'zilar bir o'tning osmondan tushib mol sadiqa qiluvchining qabul bo'lgan sadiqasini yeb ketishi, shu ummatga kelgan payg'ambarga berilgan mo'jizaning biri bo'lmasa, u payg'ambarga ishonmaslikka Alloh taolo kitoblarimizda, ya'ni Tavratda ahd qilgan deb gumon qilgan kishilarni yolg'onchiga chiqarishidir. Buni Ibn Abbas radhiyallohu anhuma va Hasan qatorliqlarmi shundoq degan. Muhammad ularga aytganki, sizlar aytgan mo'jizalar va sizlar aytgan mo'jiza bilan, ya'ni qabul qilingan qurbonliklarni yeb ketadigan o't bilan haqiqatan nurg'un payg'ambar keldi. Agar sizlar da'voyinglarda rasul bo'lsanglar, ularni nemishqa o'ltirdinglar? Ondan Alloh taolo o'zining payg'ambari Muhammad alayhissalomga tasalli berib mundaq deydi: "Ey Muhammad, ular seni yolg'onga chiqargan bo'lsa, qayg'urib ketmagin. Sendan ilgari o'tgan mo'jizalarni, kitoblarni, ya'ni Ibrohim alayhissalomga nazil qilingan sahifalarga o'xshash samoviy kitoblarni va nurli kitobni, ya'ni Tavrat, Injil o'xshashlarni elib kelgan nurg'un payg'ambarlarmi yolg'onga chiqarilgan edi. Ya'ni kofirlarning seni yolg'onchiga chiqarganligi seni bearam qilmasin. Chunki sendan ilgari o'tgan payg'ambarlar ochiq va keskin faktlarni elib kelibmi yolg'onchilikka chiqarildi. Ular sana ulgudur." Bismillahirrohmanirrohim. Har bir jon egisi o'limning ta'min tetig'ichidir. Sizlarning ajringlar, ya'ni amallaringlarning savobi qiyomat kuni to'liq beriladi. Kimki do'zaxdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi. Dunyo tirikchiligi faqat aldaydigan moldinlar iboratdir. Ya'ni aldaydigan narsa bo'lib, ozg'ina bahramon bo'lgandan keyin tugaydi. Sizlar mollaringlarda sadiqaga buyrilish va ofat yetish bilan va jonlaringlarda qatl qilinish, asir ilinish, kasal bo'lish bilan cho'qim sinansizlar. Sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar va Nasoralardan, mushriklardan cho'qim nurg'un yomon so'z anglaysizlar. Agar yuqorqi ahvol yuz berganda sabr qilsanglar, so'zinglar va harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, undaqda bu haqiqatan iroda bilan qilinishga tegishli ishlardandir. Sura Al-Imron 185-186 to'g'risida. Har bir jon egisi o'limning ta'min tetikdiganligi to'g'risida. Alloh taolo har bir jon egisining o'limning ta'mini tetikdiganligidan iborat hamma maxluqotlarga umumyuzlik bo'lgan bu bir ahvoldan xabar berib mundaq deydi: "Zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Azimatlik va karamlik Parvardigoringning zoti mangu qoladi." Sura Rahman 26-27 oyatlar. Ya'ni
Faqat Alloh taolo o'lmay tirik qoladi. Jin va insonlarning hammasi o'ladi. Shuningdek farishtalar va arshni ko'tarib turadigan farishtalarmi o'ladi. Faqat birdan bir tanhala Alloh o'lmay qilib qoluvchidir. Alloh taolo hamma narsaning avvalgisi bo'lgandek, hamma narsaning oxirgi bo'ladi. Bu oyat hamma kishilarga tasallidir. Chunki yer yuzida bir kishimi qolmay o'lib ketadi. Alloh taolo belgilab bergan muddat tugasa va Odam alayhissalomdan tortib toki yaralmoqchi bo'lgan insonlarning hammasi o'lib tugasa, Alloh taolo qiyomatni qoyim qildi. İnsanlarni tirildirib, ularning cho'ng kichik amallarining hammasidan hisob oladi. Har qanday kishiga zarrachilikmi zulm qilmaydi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Sizlarning ajringlar, ya'ni amallaringlarning savobi qiyomat kuni to'liq beriladi. Kimlarning murodiga yetguchilardan bo'lganligi to'g'risida, kimki do'zaxdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi." İbn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Jannatda qamchining o'rinchilik yer dunyo va uning ichidagi narsadan yaxshidir. Agar xohlasanglar Alloh taolaning kimki do'zaxdan yiroq qilingan va jannatga kirgizilgan ekan, u murodiga yetgan bo'ladi" degan oyatini o'qinglar. Dunyo tirikchiligi faqat aldaydigan moldan iborat. Ya'ni aldaydigan narsa bo'lib, ozg'ini bahramon bo'lgandan keyin tugaydi. Ya'ni bu dunyoning ishini arzimas va tuvan ko'rsatish uchundir. Chunki bu dunyo tugab ketadigan ozg'in bir narsadir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sizlar dunyo tirikchiligini ortiq ko'rsizlar, oxirat yaxshidir va boqiydir." Sura A'lo 16-17 oyat to'g'risida. Sizlarga qandoq narsa berilmasin, u dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsadir va dunyo tirikchiligining zinnatidir. Allohning dargohida savob eng yaxshidir, eng boqiydir. Tushunmamsizlar? Sura Qasas 60-oyat. Imom Muslim va Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda mundaq deb keldi: "Allohning nomi bilan qasamki, oxiratga nisbatan dunyo xuddi sizlarning biringlar barmoqini dengizga tiqibla chiqarganga o'xshashdir. U barmoqining dengizdan qanchalik suv ilib chiqa oladiganligiga qarab boqsin." Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: "Dunyo degan manfaat o'rnidir, tashlanib qolguchidir. İbadetga loyiq bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, dunyo egillarining qo'ldan ketib qolguchidir. Sizlar bu manfaat o'rnidan kuchinglarning yetishicha Alloh taolaning ibodatini qo'lga keltirib olinglar. Kuch-qudrat Alloh taologa xosdir." Mo'minlarning sinaldiganligi va uningga dushmandan arziyat yetib turadiganligi to'g'risida. Sizlar mollaringlarda sadiqaga buyurilish va ofat yetish bilan va jonlaringlarda qatl qilinish, asir inlish, kasal bo'lish bilan cho'qim sinalsizlar. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning: "Biz sizlarni bir oz qo'rqinch bilan, bir oz qahatchilik bilan mollaringlarga, jonlaringlarga, bolalaringlarga, ziroatlaringlarga yetadigan ziyon bilan cho'qim sinaymiz." Sura Baqara 155-oyatning bir qismi. degan oyatning ma'nosi o'xshashdir. Ya'ni mu'min meliga yoki o'ziga yoki bol chaqalariga yoki ayollariga musibat kelish bilan sinildi. Mu'min o'zining diniga qarab sinildi. Agar u dinda ching turadigan kishi bo'lsa, sinoqning cho'ng keladi. Sizlardan ilgari kitob berilganlar, ya'ni yahudiylar va nasoralardan, mushriklardan cho'qim nurg'un yomon so'z anglaysizlar. Mu'minlar Madinaga hijrat qilib kelganda, Badr urushi bo'lishidan burun ahli kitob va mushriklardan ularga kelgan ko'ngilsizliklarga Alloh taolo tasalli berib va ulardan bu ko'ngilsizliklarni ko'tarayotganchilik ahli kitob va mushriklarni kechirishga va sabr qilishga buyurib mundaq deydi: "Agar yuqorqi ahvollar yuz berganda sabr qilsanglar, so'zinglar va harakatinglarda Allohdan qo'rqsanglar, undaqda bu haqiqatan iroda bilan qilinishga tegishli ishlardandir." İmam Buxoriy Usama ibn Zaydning mundaq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar alayhissalom Badr urushi bo'lishidan burun Fadak degan shaharda ustiga to'qilgan daraxt silingan bir eshakka minib, orqasiga Usama ibn Zaydni mindirib, Haris ibn Hazraj jamoatiga Said ibn Ubadning kesilini yo'qlab kelish uchun mangdi. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Ubay degan munofiq bor bir so'rindan o'tdi. Bu chog'da tek Abdullah ibn Ubay musulmon bo'lmagan edi. So'rin butqa ibodat qiladigan mushriklar, yahudiylar va musulmonlardan tarkib topgan edi. So'rinda Abdullah ibn Ravaha bor edi. Payg'ambar alayhissalom mingan eshakning oyog'idan chiqqan chang to'zon o'ltiruvchilarga to'zib ketgan edi. Abdullah ibn Ubay burnini kiyim bilan etivlab, "Bizga to'pat to'zatmanglar" dedi. Shu chog'da Payg'ambar alayhissalom ularga salom berib to'xtab eshakdan tushdi va ularni Alloh taolaning diniga da'vat qilib, ularga Qur'on o'qib berdi.
Abdullah ibn Ubay ey inson, ya'ni payg'ambar alayhisalom demoqchi. Agar sen degan so'z haq bo'lsa, undan chiroyli narsa yo'q. Sen so'zing bilan so'rinlarimizga kelib bizga arziyat bermagan. O'z o'rnida qaytib ketib peshinga kelgan kishiga qissa so'zlab bergan dedi. Shuning bilan Abdullah ibn Ravaha radhiyallohu anhu ey Alloh taolaning payg'ambari, sen bizning so'rinlarimizga mayli chang to'zon bilan yoki so'zlaring bilan kelsang, shaksiz biz uni yaxshi ko'ramiz dedi. Ondan musulmonlar, mushriklar va yahudiylar tillashib ketdi. Hatto ular o'rinlaridan turib urushib ketgil tasliq qildi. Payg'ambar alayhisalom ta ular tinchlanguncha ularni pastga tushirish bilan avvar bo'ldi. Ondan payg'ambar alayhisalom eshakka minib Said ibn Ubada radhiyallohu anhuning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhisalom uningga ey Said, sen Abu Habab, ya'ni Abdullah ibn Ubaynan degan so'zini anglamadingmi? U mundaq gaplarni qildi dedi. Ondan Said ey Allohning payg'ambari uni kechirib o'tgan, san kitobni tushirgan Allohning nomi bilan qasamki, albatta Alloh taolo san tushirgan haq dinni keltirdi. Bu shaharning, ya'ni Madinaning odamlari Abdullah ibn Ubayga toj kiygizishga va uni boshliq qilishga birlik kelgan edi. Ondan Alloh taolo san bergan haqiqat bilan uningga unumidi. Ya'ni Alloh taolo seni payg'ambar qilib bu yerga avatdi. Sening kelishing bilan uning boshliq bo'lgan ishi amaldan qoldi. U shu sabab bilan siqildi, yana hasad qildi. Mening qarshimda bu qilgan ishim shuning sababi bilan bo'lgandir dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhisalom uni kechirib o'tdi. Payg'ambar alayhisalom va uning sahobalari Alloh taolo ularni buyurganidek mushriklar va ahli kitoblarni kechirib o'tdi va ularning kelgan ko'ngilsizlikka bardoshlik berdi. Alloh taolo kofirlar bilan urush qilishga ruxsat qiluvchilik payg'ambar alayhisalom Alloh taoloning buyrug'iga asosan ularni kechirib keldi. Badr urushida Alloh payg'ambar alayhisalomga Qurayshning katta boshlarini o'ldirishga nisb qildi. Ya'ni Badr urushida Qurayshning cho'nglari o'ldirildi. Abdullah ibn Ubay ibn Salul va uning bilan birga bo'lgan mushriklar bu bizning peshimizga kelgan bir ish dedi. Shuning bilan ular islom diniga kirganlikni jakarlab payg'ambar alayhisalomga bay'at qildi. Haqiqat tarafda turgan yoki yaxshilikqa buyurgan yoki yomonlikdan to'sgan kishilarga jafo, mushaqqat va ko'ngilsizliklar doimo yo'liqib turdi. Buningga Alloh razoligi uchun bardoshlik berishi va Alloh taoladan yordam so'rashi lozim. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni yahudiylardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yo'shirmaslikka ahd oldi. Lekin buni, ya'ni ahdini ular orqasiga cho'rib o'tdi va uni ozg'in badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib olgani nima degan yomon. Ey Muhammad, qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'rdigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Sura Al-Imron 187, 188, 189 oyat to'g'risida. Ahli kitobning ahdlarini orqasiga cho'rib o'tganligi va haqiqatni yo'shirganligi uchun ayblanganligi to'g'risida. Bu oyat payg'ambar alayhisalom payg'ambar bo'lib kelganda uningga ishonishga va boshqa kishilarning u payg'ambar bo'lib kelgan hamon uning iymon keltirib uningga ergashishga tayyorlik bilan turish uchun shundaqla payg'ambar alayhisalomning so'zini kishilar orasida tarqatishga ilgirki payg'ambarlarning tillari orqali Alloh ahdi olgan ahli kitoblarga Alloh taolaning qilgan bir tahdididir va ayblishidir. Ahli kitoblar u haqiqatni yo'shirdi. Ya'ni dunyo va oxiratda va'da qilgan yaxshilikni eng oddiy va arzimas bo'lgan mol dunyoga tegishdi. Ularning bu tegishi ajabmi bir yomon tegish bo'ldi. Bu oyat ham olimlarni ahli kitobning mangan yo'llarida mangib qilib, ahli kitobga yetgan ziyonning ularga yetib kelishidan ogohlantirishdir. Olimlarning mas'uliyati bo'lsa, o'zlaridagi yaxshi ishlarga boshlaydigan foydali bilimlarni boshqalarga yetkazish va u bilimdan bir narsani yo'shirib qolmaslikdir. Bu haqda payg'ambar alayhisalom mundaq deydi: Kimki bildigan narsani yo'shirib qolmaslik, kimki bildigan bir narsani savol so'rasa, ya'ni bir narsadan savol so'rasa, ondan uni yo'shirsa, uningga qiyomat kuni o'tdan yurgan silindi. Ahli kitobning qilmagan ishlari uchun maqtanishini yaxshi ko'rdiganligini ayblash to'g'risida. Ey Muhammad, qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'rdigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan.
Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki o'zini bilimli qilib ko'rsatish uchun yolg'on da'vo qilsa, ya'ni bilmagan narsani bilaman desa, Alloh taolo uning bilimini ozaytib o'tadi. Ya'ni Imom Muslim rivoyat qilgan bir hadisda mundoq deb keldi. Berilmagan narsa bilan ko'ranglagan kishi yolg'on ikki kiyimni kiygan kishiga o'xshash. Ya'ni bilim yo'q turib bilimli kishida ko'ranglagan kishi kiyim kiygan kiyimi kishilarning bo'lib, uni o'zining kiyimi deb ko'rsatgan. Yoki amaliyotda bir kiyim kiyib turib, kishilarga ikki kiyim kiygandek maqtangan kishiga o'xshashdir. Imom Ahmad mundoq deb rivoyat qiladi. Marvan eshkiga qaraydigan Rafiqa, ey Rafi', sen Ibn Abbas radhiyallohu anhuning qiziq berib, uningga ishimizdagi qilgan ishidan xursand bo'lgan va qilmagan ish uchun maqtilishni yaxshi ko'rgan hamma kishi azoblanadigan bo'lsa, albatta hammamiz azoblanamiz degan dedi. U berib Ibn Abbas radhiyallohu anhuga bu gapni degandan keyin Ibn Abbas radhiyallohu anhuma bu oyat sizlarga emas, ahli kitoblar haqida tushdi deb bu oyatni o'qidi. O'z vaqtida Alloh kitob berilganlar, ya'ni yahudiylardan kitobni, ya'ni kitobdagi Allohning ahkomlarini kishilarga cho'qim bayon qilib berishga va yo'shirmaslikka ahd oldi. Lekin buni, ya'ni ahdini ular orqasiga cho'ribatdi va uni ozg'in badalga, ya'ni dunyoning arzimas narsasiga tegishdi. Ularning tegishib olgani nima degan yomon. Ey Muhammad, qilgan ishlaringdan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'radigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuladi deb gumon qilmagan. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deydi. Payg'ambar alayhissalom yahudiylardan bir narsa so'radi. Yahudiylar payg'ambar alayhissalomga xuddi so'ralgan savolning naq o'ziga javob bergandek ko'rsatib, uning qishidan qaytib chiqdi. Hamda ular bu ish uchun maqtandi va uning so'ragan savoliga javob bermay yo'shirib qolganligi uchun xursand bo'ldi. Imom Buxoriy Abu Said Xudri radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalomning zamonasida bir turkum munofiqlar payg'ambar alayhissalom urushga chiqqanda urushga chiqmadi. Payg'ambar alayhissalomga qarshilik qilib o'ylarida xotirjam o'tirganligi bilan xushal bo'lishdi. Payg'ambar alayhissalom urushdan qaytib kelganda munofiqlar payg'ambar alayhissalomga uzr aytib qasam ichdi va qilmagan ish uchun maqtilishni yaxshi ko'rdi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Ey Muhammad, qilgan ishlaridan, ya'ni haqni yapqanligidan xushal bo'ldigan, qilmagan ishlari bilan madinalashni yaxshi ko'rdigan kishilarni hargiz Allohning azobidan qutuldi deb gumon qilmagan. Ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsaga qodirdir. Ya'ni Alloh taolo hamma narsaning egasidir. Ya'ni hamma narsaga kuchi yetguchidir. Alloh taoloni hech narsa ojizlashtira olmaydi. Shuning uchun Alloh taoladan qo'rqinglar. Uning bilan qarshilashmanglar. Uning ochiqlanishidan va intiqom olishidan saqlaninglar. Chunki u tangdish yo'q, katta va kuch-qudratlidir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ular o'rturgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turadi. Osmonlarning va zaminning yaratilishi to'g'risida fikr yurgizadi. Ular aytadi: Parvardigorimiz, buni bekor yaratmading, sen poktursan, bizni do'zax azobidan saqlagin. Parvardigorimiz, sen kimniki do'zaxga kirgizdikansan, uni albatta xor qilgan bo'lasan. Zolimlarga hech qanday yordamchi bo'lmaydi. Parvardigorimiz, biz haqiqatan bir chaqiruvchining, ya'ni Muhammad alayhissalomning Rabbinglarga iymon etinglar deb iymonga chaqirganligini angladik. Iymon etdik. Parvardigorimiz, bizning gunohlarimizni mag'firat qilgin, yomonliklarimizni yo'q chiqargin, bizni yaxshilarning qatorida qabzruh qilgin. Parvardigorimiz, bizga payg'ambarlarning orqali va'da qilgan narsani, ya'ni itoat qilganlarga xos bo'lgan jannatni bergin. Qiyomat kuni bizni rasvo qilmagin. Sen haqiqatan va'dangga xiloflik qilmaysan. Sura Al-Imron 190, 191, 192, 193, 194 oyat to'g'risida. Aql egalari uchun Alloh taolaning bor va birligini ko'rsatadigan faktlar aql egalarining sifatlari, so'zlari va duolari to'g'risida. Shubhisizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor. Ya'ni egizligi, kengligi, tuvanligi, qattiqligi va osmon zamin oralig'idagi sayyoralar
turg'un yulduzlar, zimindagi dengizlar, tog'lar, cho'l bayovollar, dal-daraxt va o'simliklar, ziroatlar, yel yemishlar, hayvonotlar, yer osti boyliqlari va rangi, purqi, ta'mi, xususiyati o'xshash bo'lmagan foydali narsalar kecha bilan kunduzni almashishi va ikkisining uzun qisqa bo'lishi va barobar bo'lishlarning hammasi g'olib hikmat bilan ish qilg'uchi buyuk Alloh taoloning o'rinlashtirishidir. Mazkur narsalar bu vaqtda yaxshi o'ynalmaydigan nadonlardek emas, balki har qanday narsaning haqiqatini tushunalaydigan aql egalari uchun albatta Alloh taoloning bor va birligini ko'rsatadigan ochiq alomatlardir. Alloh taolo aqlsiz nadonlarning Alloh taoloning bor va birligini ko'rsatib beradigan ochiq paketlarni ko'rsimi uningda yuz o'raydiganligi to'g'risida mundoq dedi. Osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinidi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qindi. Sura Yusuf 105-106 oyat to'g'risida. Ondan Alloh taolo aql egalarini sifatlab mundoq dedi. Ular o'r turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turdi. Imom Buxoriy Imron ibn Husaynning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sen o'r turib namoz o'qi, agar uning qadri bo'lolmasang o'ltirib o'qi, agar uning qadri bo'lolmasang yenichilab o'qi dedi. Ya'ni ular Alloh taoloni dillarida, tillarida har qanday ahvol ostida zikr qilishdan to'xtab qolmaydi. Osmonlarning va zaminning yaratilishi to'g'risida fikr yurgizadi. Ya'ni ular osmon bilan zaminning ichidagi alomatlarni yaratquchining kattaligi, uning qudratini, uning bilimini, uning hikmatini, uning tanlashini va uning rahmatini uqtiradigan hikmatlarni tushunadi. Alloh taolo o'zining zotini, sifatlarini, yo'lga qo'ygan ishlarini, taqdirini uqtiradigan qilib yaratgan narsalar bilan ibrat olmagan kishilarni ayblab mundoq deydi. Osmonlarda va zaminda Allohning qudratining nurg'un alomatlari borki, ular uning yenidan diqqat qilmasdan o'tib ketadi. Ularning to'lisi Allohga sherik keltirib turib ishinadi. Ya'ni Allohni yaratquchi, rizq berguchi deb iqror qilish bilan billa butlarga cho'qinadi. Sura Yusuf 105-106 oyat to'g'risida. Alloh taolo aql egalarini maqtab mundoq deydi. Ular o'r turgandimi, o'ltirgandimi, yotgandimi Allohni eslab turdi. Osmonlarning va zaminning yaratilishi to'g'risida fikr yurgizadi. Balki mazkur aql egalari yomon ishlarni qilgan odamlarni jazolashni, yaxshi ishlarni qilganlarni mukofotlash uchun foydasiz narsani yaratishdan pok ekanligini to'nib, ular aytadi. Parvardigorimiz buni bekor yaratmading, sen poktursan, bizni do'zax azobidan saqlagan deydi. Ya'ni hamma narsalarni bir hikmat bilan yaratgan, hamma kamchiliklardan va foydasiz ishlardan qilishdan pok bo'lgan Alloh o'z qudrating bilan bizni do'zax azobidan saqlagan, sen rozi bo'ladigan, sening jannatingga kelib boradigan, dardlik azobingdan saqlaydigan yaxshi ishlarni qilishimizga nasib qilgan. Payg'ambar alayhissalomning tahajjud namozi o'qish uchun kechida qopsa sura Al-Imronning oxiridagi 10 oyatni o'qiydiganligini rivoyat qilindi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning ayollaridan biri bo'lgan Hamma acham Maymunaning qishida qo'nib qoldim. Payg'ambar alayhissalom ayollari bilan biror soatcha so'zlashib, ondan uxlab qoldi. Kechining oxirgi 3dan 1 bo'lganda qopib o'ltirib, osmonga qarab, shubhisizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalil bor degan oyatni o'qidi. Keyin qopib tahorat oldi va tahorat namozini o'qidi. Ondan 11 rakat tahajjud namozi o'qidi. Bilal azan aytgandan keyin 2 rakat bomdodning sunnatini o'qib bo'lib chiqib, kishilarga bomdod namozini o'qib berdi. Bu hadisni Imom Muslim rivoyat qilgan. Ibn Mardavi Ataning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Umar va Ubayda ibn Umayr uchimiz Aisha radhiyallohu anhaning yiniq mangdiq. Biz uning qishig'iga kirganda biz bilan uning orliqida parda bor edi. Aisha Ubayda sen nima sababdan bizni ziyorat qilib turmaysan dedi. Ubayda bir shoirning uzun-uzunda ziyorat qilsang mehr-muhabbat ashudo degan mazmundagi she'rni o'qidi. Ondan Ibn Umar o'z gapimizga kelsak, siz bizga payg'ambar alayhisalomdan ko'rgan, siz eng hayron qoldirgan ishdan birini deb bergan bo'lsangiz dedi. Aisha yig'lab turib, uni hamma shay hayron qarorliq edi. U mening uyimga mening navbatim kelgan kechasi kirdi. Hatto uning badani mening badanimga tegdi.
Ondan manga meni Parvardigorimga ibodat qilib qo'ygan bo'lsangiz dedi. Ondan men Allohning nomiga qasamki, shaksiz men sizlarning Alloh taologa yaqinchilik qilishlarini va Parvardigorlariga ibodat qilishlarini yaxshi ko'raman dedim. Shuning bilan u Allohga ibodat qilish uchun o'rnidan turib tahorat oldi. Tahorati uchun suvni ko'p ishlatmadi. Ondan namoz o'qidi. Namozda yig'ildi, hatto soqollar ho'l bo'lib ketdi. Ondan sajdaga bordi. Yana yig'ildi, hatto yerni ho'l qilib etdi. Keyin yenicha yetib, hatto Bilal kelib, bomdod namoziga azon aytguncha yig'ildi. Ondan Bilal: "Ey Allohning payg'ambari, nima uchun shuncha yig'laysan? Haqiqatan Alloh sening ilgari qilgan va keyin qilishi mumkin bo'lgan gunohlaringni kechirib o'tgan tursa" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Bilal, sana voy, meni yig'ilishimdan nima to'sib qoladi? Haqiqatan men bu kecha Alloh taolaning shubhasizki osmonlarning va zaminning yaratilishida, kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida aql egalari uchun albatta ro'shan dalillar bor degan oyat tushdi" deb bu oyatni o'qidi va uni ma'nosi haqida o'ylanmagan kishining holiga voy dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning duosini Parvardigori ijobat qildi. Men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi ish qiluvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Sizlar bir-biringlarni to'ralgan, hijrat qilganlar, yurtlaridan haydab chiqarilganlar, mening yo'limda, ya'ni Allohning dini uchun arziyat tortganlar, urushga qatnashganlar, ya'ni mening yo'limda urushganlar va mening yo'limda o'ldirilganlarning gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'q chiqaraman. Albatta ularni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizaman. Bu ularning yaxshi amallari uchun Alloh tarafidan berilgan mukofotdir. Allohning dargohida yaxshi mukofot, ya'ni jannat bor. Sura Al-Imron 195-oyat to'g'risida. Alloh taolaning aql egalarining qilgan duolarini ijobat qildiganligi to'g'risida. Ularning duosini Parvardigori ijobat qildi. Said ibn Mansur Ummu Salamaning jamoatidan bo'lgan bir kishining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ummu Salama radhiyallohu anha payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, biz ayollarning qilgan hijrati haqida Alloh taolaning ozroqmi oyat tushirganligini anglamadik" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Ularning duosini Parvardigori ijobat qildi. Men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi qilguvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Ansariylardan bo'lgan ayollar Ummu Salamaning payg'ambar alayhissalomdan savol so'raganligi: "Biz ayollarga tunji qatimliq ilgirlash bo'ldi" dedi. Men sizlardan er bo'lsin, ayol bo'lsin, har qanday bir yaxshi ish qilguvchining qilgan amalini bekor qilib etmayman. Bu musulmonlar bo'lsa, uning duosining ijobat bo'lganligining ifodasidir. Ya'ni mayli er bo'lsin yoki ayol bo'lsin, har qanday bir kishiga uning qilgan ishiga qarab mukofot yoki jazo berguchidir. Sizlar bir-biringlardan to'ralgan, sizlarning hammanglar savobimga barobar erishsizlar. Hijrat qilganlar, ya'ni Alloh taologa sherik keltiradigan yurtni tashlab iymon yurtiga kelganlar, do'stlar, qarindoshlar, tuqqanlar va qo'shnilardan ayrilganlar, yurtlaridan haydab chiqarilganlar, ya'ni mushriklar ularga arziyat berib, hatto ularni orasidan chiqib ketishga qistagan edi. Mening yo'limda, ya'ni Allohning dini uchun arziyat tortganlar, ya'ni ularning o'zlarining yurtlaridan haydab chiqarilishi jinoyati ularning faqat sheriki yo'q bir Alloh taologa iymon etganligi uchundir. Alloh taolo bu haqda mundoq dedi: "Ular Parvardigoringlar Allohga iymon etganinglar uchun payg'ambarni va sizlarni yurtinglardan haydab chiqardi." Sura Mumtahina 1-oyatning bir qismi. Ular mu'minlarni faqat g'olib, madiga loyiq Allohga iymon etganliklar uchunla yomon ko'rdi. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Buruj 8-9-oyatlar. Urushga qatnashganlar, ya'ni mening yo'limda urushganlar va mening yo'limda o'ldirilganlarning gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'q chiqaraman. Ya'ni Alloh taolaning yo'lida urushib, iti va o'zi o'ldirilib ketish shahidlar erishilgan darajalarning eng yuqorisidir. İmam Müslim'nin hadisida mundoq rivoyat qilindi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, agar men Allohning yo'lida sabr qilgan, savob umid qilib qochib ketmay, ilgirlagan holatda urush qilsam, Alloh taolo mening xatoliklarimni kechirib o'tamdi" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom "Ha" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom u kishiga "Nima deding?" dedi. U kishi degan gapini qayt dedi. Payg'ambar alayhissalom qarzdan boshqasini shundoq qiladi, ya'ni qarzdan boshqa xatoliklarni kechirdi, lekin qarzni kechirmaydi.
Jibril alayhissalom menga hilala shunday xabar qildi dedi. Gunohlarini mag'firatim va rahmatim bilan albatta yo'q chiqarman. Albatta ularni ostida o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizaman. Ya'ni jannatlarning ichida sut, asal, may va rangi o'zgarmaydigan suvlardan iborat xilma-xil sharoblar o'stanglar oqidi. Jannatda yana ko'z ko'rib boqmagan, quloq anglab boqmagan, birisining diliga kechib boqmagan noz-ne'matlar bor. Bu ularning yaxshi amallari uchun Alloh tarafidan berilgan mukofotdir. Ya'ni Alloh taolo mukofotni o'ziga nisbat berdi. Bunda qilish mukofotni jiq berish uchundir. Chunki hisobsiz berguchi bo'lgan Alloh bir narsa bersa oz bermaydi. Allohning dargohida yaxshi mukofot, ya'ni jannat bor. Ya'ni yaxshi ish qilgan kishilar uchun Alloh taoloning dargohida mukofotlar bor. Bismillahirrohmanirrohim. Kafirlarning pul-mol, obro'y, martaba izlash yuzasidan shaharlarda kezib yurishlari seni aldamasin. Bu ozg'ina bahramand bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. U nima degan yomon to'shak. Parvardigoriga taqvodorlik qilgan kishilar ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardan bahramand bo'lib, u yerda mangu qoladi. Bu Alloh tarafidan bo'lgan kutuvlishdir. Allohning dargohidagi narsalar, ya'ni mukofot va hurmat, yaxshi bandalar uchun kuffarlar bahramand bo'lgan baqasi yo'q ozg'ina rohatdan ortiqdir. Sura Al-Imron 196, 197, 198 oyat to'g'risida. Dunyoga berilib ketgan kishilarga oldinib ketishdan ogohlantirish va yaxshi kishilarga beriladigan mukofotni bayon qilish to'g'risida. Bu ozg'ina bahramand bo'lishdir. Kelgusida ularning joyi jahannam bo'ladi. U nima degan yomon to'shak. Ya'ni noz ne'matlarga cho'kib ketgan u kofirlarga ko'z qirangni salmag'in. Pot orada bu ne'matlarni hammasi yo'qolib ketadi va ular qilgan yomonlik sababi bilan xorlandi. Bizning ularga shu ne'matlarni berishimiz ularni asta-asta gumrohlikqa potirish uchundir. Bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nolariga o'xshab ketadi. Allohning oyatlarini, ya'ni Qur'on to'g'risida faqat kofirlar mujodala qilishidi. Ularning shaharlarda berib kelish yurishlariga mag'rur bo'lib ketmagin. Sura G'ofir 4-oyat. Ey Muhammad aytqinki, Allohga yolg'onni chaplaydiganlar haqiqatan do'zax azobidan qutulolmaydi. Ular bu dunyodan ozg'ina vaqtla bahramand bo'ladi. Ondan ular hisob berish uchun bizning dargohimizga qaytadi. Ondan kofir bo'lganliklari sababidan ularga qattiq azobni tetitimiz. Sura Yunus 69-70 oyatlar. Ularni dunyodan ozg'ina muddat bahramand qilamiz. Ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Sura Luqman 24-oyat. Ey Muhammad, kofirlarni halok bo'lishiga oldirmag'in. Ularga ozroq muhlat bergin. Uzoq qolmay ularga qandoq qildiganligini ko'rsin. Sura Tarix 17-oyatning bir qismi. Biz yaxshi va'dani qilgan, ya'ni jannatni va'da qilgan odam uni topadi. U dunyo tirikchiligidagi foydalanadigan narsalar bilan biz foydalanadigan, ondan qiyomat kuni azobga duchor bo'lgan odam bilan o'xshashmi? Sura Qasas 61-oyat. Alloh taolo kofirlarning dunyodagi holini va ularning oxir qaytish o'rni bo'lgan do'zaxni bayon qilib bo'lgandan keyin mundoq deydi. Parvardigoriga taqvodorlik qilgan kishilar ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlardan bahramand bo'lib, u yerda mangu qoladi. Bu Alloh tarafidan bo'lgan kutuvlishdir. Ibn Jarir Abu Darda radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mu'min bo'lsin yoki kofir bo'lsin, uning o'lim yaxshilikdir. Mening gapimga ishonmagan kishi Alloh taolaning bu oyatini o'qisin. Allohning dargohidagi narsalar, ya'ni mukofot va hurmat, yaxshi bandalar uchun kuffarlar bahramand bo'lgan baqasi yo'q ozg'in rohatdan ortiqdir. Kofirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrni uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimiz va ajalni kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchun ular oxiratda xor qilg'ich azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 178-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. İmam Buxoriy Sahil ibn Saidi radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning yo'lida bir kun jihodga tayyor bo'lib turish dunyo va uning ichidagi narsadan yaxshidir.
İmam Müslim Salman Farisi radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taoloning yo'lida urush qilish uchun bir kecha kunduz tayyor bo'lib turish, bir oy ro'za tutgan va kechasi bidor bo'lib namoz o'qigandan yaxshidir. Agar shahid bo'lsa, uning qilgan amali va rizqi uningga yetib turadi va shaytondan xotirjam bo'lgan bo'ladi. İmam Ahmad Fuzala ibn Ubayd radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Allohning yo'lida jihadga tayyor bo'lib o'lgan kishidan boshqa o'lgan kishining amallari u o'lgan hamon xotirlanishdan to'xtab qoladi. Ammo Alloh taolaning yo'lida tayyor bo'lib o'lgan kishining amali qiyomat kunigacha avib turadi va u kishi qabrining fitnasidan xotirjam bo'ladi. İmam Tirmizi ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Do'zaxning o'ti tegmaydigan ikki xil ko'z bor. Biri Alloh taoladan qo'rqib yig'ilgan ko'z, yana biri Alloh taolaning yo'lida kechasi post turib kuzatchilik qilgan ko'z. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Dinarning quli, darhatning quli va yo'lli qarraxtning quli. Bu raxt balki o'z vaqtida bir qimmat bo'lishi mumkin. Halok bo'lib ketsin. Ya'ni bu mollar dunyoga bek amroq bo'lganlikdan va butun tirishchanligini shuningga qaratganlikdan ular xuddi u narsalarning qulidek bo'lib qoladi. Agar bu xil kishilarga mol dunyo berilsa, ular Allohdan rozi bo'ladi. Agar berilmasa, ochiqlaydi. Halok bo'lsin. Uning beshiga, oyog'iga almishib ketsin. Uning beshi oyog'iga almishib qolib ketsin. Agar uningga kichikkin bir arziyat kelsa, u uningdan qutulish uchun bir yordamchini topolmaydi. Sochlari paqpaygan va putlari to'pa holatda itining buyugini Alloh taolaning yo'lida tutgan banda uchun salomlar bo'lsin. Agar u kishi askarlarning oldida qo'yilsa, uningga rozi bo'lib, askarning oldida turadi. Agar oxirida qo'yilsa, oxirida turadi. U ruxsat so'rasa, unga ruxsat berilmaydi. Birining gunohini tilab olsa, tiliga ijobat qilinmaydi. İbn Jarir Zayd ibn Aslamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Ubayda Umar ibn Xattobga Rumda nihoyat cho'ng bir qo'shinning to'planganligini, ulardan qo'rqib turayotganligini xabar berib xat yozdi. Ondan Umar uningga Alloh taologa hamd sano va payg'ambar alayhissalomga durud o'qib bo'lgandan keyin bir mo'min bandiga qanchalik qiyinchilik kelsin, Alloh taolo o qiyinchilikdan keyin u mo'minga bir chiqish yo'li ato qilib beradi. Hargizmi bir qiyinchilik ikki osonlikdan ustun kelmaydi. Sheksiz Alloh taolo kitobida mundoq dedi: "Ey mu'minlar, taat ibodatning mushaqqatlariga va sizlarga yetgan ig'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga ziyoda chidamli bo'linglar. Chegaralaringlarni saqlab jihodga tayyor turinglar. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni uning amriga muxolifatchilik qilmanglar" deb xat yozdi. İmam Hafiz ibn Asakir Abdullah ibn Mubarakning tarjima holida mundoq Muhammad ibn İbrahim Abu Sakinaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abdullah ibn Mubarak ikki haram qo'ynida taat qilgan qarindosh. Bizga salsang gar nazar tushunarsan ishingni. Boshqalarning namdalsa yeshi bilan yuzidin, mujohidlar yuyishar qini bilan tinini. Ba'zilarning otlari harsa o'yin beygida, otlarimiz halsirar bo'skach dushman sepini. Gar yurishar ba'zilar turab mushki ambarni, biz go'yo ishpardur ot tuzutgan qumchanga. Mujohidga mundoq deb xabar berdi payg'ambar: jang to'psi qo'ngandan yiroq do'zax uchqani shahid o'lik emas deb chaqarildi. Rabbimiz kelgan jihad qo'yniga o'lmas shahid bo'lg'ili degan she'rni aytib berib men yozdirdi. Men uning bilan xo'shlashib chiqdim. Abdullah ibn Mubarak Hijriyning 170 yoki 177-yili bu she'rni men orqali Fazl ibn Iyozga avatdi. Men Haram masjidida Fazl ibn Iyoz bilan uchrashib u xatni berdim. U xatni o'qib yig'lab ketdi va qarindishim Abdullah ras aytibdi, menga samimiy nasihat qildi dedi. Ondan u sen hadis to'plag'ili kelgan odam o'xshamamsan dedi. Men shundoq dedim. U undoq bo'lsa bu hadisni sening Abdullahning xatini menga yetkazganlik uchun xotirlab olgan deb tövendagi hadisni so'zlab berdi. Mansur ibn Mu'tamar Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, menga Alloh taolaning yo'lida jihad qilgan kishining savobiga erisha oladigan amal ibodat
ishlikdan birini o'gitib qo'ygan dedi. Payg'ambar alayhissalom sen herib qolmay namoz o'qishga, bir kunmi kemaytmay ro'za tutishga qodir bo'la olamsan dedi. U kishi ey Alloh taoloning payg'ambari, men bu ishlarni qilishga bek ojizlik qilaman dedi. Payg'ambar alayhissalom mening jinim uning qo'li bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar shu ishlarni qilishga kuching yetsa bu Alloh taoloning yo'lida jihad qilgan kishilarning darajasiga va ularning savobiga yetolmaysan. Sen mujohidning itining jihadni ko'tarib bog'liqda tursimu, jihadni kutib bog'liqda tursimu, mujohidga nurg'unlagan yaxshilikning yezildiganligini bilamsan dedi. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qilmanglar. Ya'ni sizlar hamma ishinglarda va har qanday ahvolda Allohdan qo'rqinglar deganlikdir. Mushu mazmunda payg'ambar alayhissalom Muozni Yaminga avatganda uningga mundoq dedi: sen har qanday yerda bo'lsang Alloh taolodan qo'rqgin, bir yomonlikqa bir yaxshilikni agashtirgin. Ya'ni bir yomonlik qilib qolsang uning keyindan yaxshilikdan birini qilgin. Yaxshilik yomonlikni o'chirdi. Sen kishilarga yaxshi muomala qilgin va ularni yaxshi axloq bilan axloqlantirgin. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir Muhammad ibn Ka'b Qo'yzining mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni men Alloh taolo bilan sizlarning oranglardagi narsada mendan qo'rqinglar, yaqin kunda ya'ni qiyomat kunida sizlar menga yo'liqqanda nijot topquchilardan bo'linglar. Shuning bilan sura Al-Imronning tafsiri tugdi. Alloh taologa tugmas hamd sanolar bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ahli kitob orasida haqiqatan Allohga iymon keltiradigan, sizlarga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Qur'onga, o'zlariga nozil bo'lgan kitobga, ya'ni Tavratga va Injilga ishonadiganlar bor. Ular Allohdan qo'rqadi. Allohning oyatlarini ozg'in bedelga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartirib etmaydi. Ularga Parvardigorning dargohida savob beriladi. Allah haqiqatan tiz hisob olg'uchidir. Sizlarga yetgan eg'irchiliklarga sabr qilinglar. Dushmanlarga ziyoda chidamli bo'linglar. Chegaralaringlarni saqlab jihadga tayyor turinglar. Maqsadinglarga yetish uchun Allohdan qo'rqinglar. Ya'ni uning amriga muxolifatchilik qilmanglar. Sura Al-Imron 199-200 oyat to'g'risida. Ba'zi ahli kitoblarning ahvoli va ularga berilgan ajr to'g'risida. Alloh taolo ahli kitobning ichidan bir turkum kishilarning Alloh taolodan o'zlariga tushirilgan kitoblarga ishonish bilan birga payg'ambar alayhissalomga tushirilgan kitob Qur'onga haqiqiy ravishda ishonganligidan va Alloh taologa bo'ysunganligidan xabar berib mundoq deydi: Allohning oyatlarini ozg'in bedelga tegishmaydi. Ya'ni ularning kitoblaridagi Muhammad alayhissalomning sifatlari va shariat ahkomlarini rohiblarga o'xshash dunyoning arzimas narsalarini deb o'zgartirib etmaydi. Bular mayli Yahudiylar bo'lsin yoki xristianlar bo'lsin, bular ahli kitobning yaxshilari va ularning ichidan tanlanganlaridir. Alloh taolo ahli kitoblarning ichidan Alloh taologa iymon keltiradigan kishilarning bo'lganligi to'g'risida mundoq dedi: Qur'ondan ilgari biz kitob, ya'ni Injil, Tavrat nozil qilganlar, ya'ni Nasoralar va Yahudiylarning mu'minlari Qur'onga ishindi. Ularga Qur'on tilovat qilingan chaqda ular biz Qur'onga ishondik, shubhisizki u Parvardigorimiz tomonidan nozil bo'lgan haqiqatdir. Biz haqiqatan bundan burun musulmon edik deydi. Ularning qilgan savr taqit uchun ularga qo'sh savob berildi. Ular yaxshilik orqali yomonlikni dabiy qildi. Biz ularga rizq qilib bergan narsalardan yaxshilik yo'llariga sarf qildi. Sura Qasas 52, 53, 54-oyatgacha. Biz ato qilgan kitobni tegishli ravishda o'qiydiganlar bor. Ana shular uningga ishonadi. Sura Baqara 121-oyatning bir qismi. Musaning qavmining, ya'ni Bani Isroilning ichida kishilarni haq bilan to'g'ri yo'lga boshlaydigan, haq bilan to'g'ri hukm qiladigan bir jamoa bor. Sura A'rof 159-oyat. Ular bir xil emas. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudiylar, Nasoralardan kechilari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Sura Al-Imron 113-oyat. Qur'onga ishoninglar yoki ishonmanglar mayli, chunki ishonishinglar uningga kamalat, ishonmasliklar uningga nuqson elib kelmaydi degan. Shubhisizki Qur'on nozil bo'lishidan ilgari kitob berilganlar Qur'onni anglagan chog'larida ta'sirlanib darhol sajdaga bordi. Ular Parvardigorimiz poktur, Parvardigorimizning va'dasi cho'qim o'rinlandi deydi. Ular
yig'ilgan holda sajda qilishga yiqiladi. Qur'onni anglash bilan ular Allohga texmo tazarru qiladi. Sura Isra 107-oyatdan 109-oyatgacha. Ahli kitobdan iymon aytganlarmi bor, lekin ular Abdullah ibn Salam va shuningdek Yahudiylarning olimlaridan iymon aytgan ozg'in kishilardir. Yahudiylarning ichidan iymon aytganlarning soni 10 kishiga bormaydi. Ammo xristianlarning ichidan to'g'ri yo'lni topgan va haqqa bo'ysungan, ya'ni iymon aytganlar xeyli ko'pdir. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: "Ey Muhammad, Yahudiylar va mushriklarning mu'minlarga hammadan qattiq dushman ekanligini cho'qim bayqaysan. Biz Nasara degan kishilarning do'stlik jihatda mu'minlarga hammadan yaqin ekanligini cho'qim bayqaysan. Bu Nasaralarning ichida ulamolar, rohiblar bo'lganligi va haqni qabul qilishda takabburlik qilmaydiganliklari uchundir."